Bismillahirrahmanirrahim. Ey Muhammed, kitaptan yani Tavratdan nesibe berilgan kishilar, ya'ni Yahudi mo'llalarining gumrohligini setib olganligini va sizlarning to'g'ri yo'ldan ezishinglarni xohlaydiganligini ko'rmadingmi? Allah sizlarning dushmanlaringlarni obdan biladi. Allah sizlarni saqlashga yetarlikdir va sizlarga madadkor bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni sizlar Yahudilarning mikridan saqlashga Allah kifoyadir. Yahudilarning ichida kitobning, ya'ni Tavratning so'zlarini o'zgartiradiganlarmi bor? Ular biz so'zingni angladik, amringga bo'ysunmadik, bizga quloq sol, biz sen quloq solmaymiz deydi. Diniga ta'na qilish yusidan ra'ina degan so'zni tillarini egri qilib aytidi. Agar ular yuqorqi so'zning o'rniga angladik va bo'ysundik, quloq sol, unzurna desa, ular uchun Allohning dargohida texim yaxshi, teximi to'g'ri bo'ladi. Lekin kufri sababli Allah ularni rahmatidan yiroq qildi. Ularning ozg'inisidan boshqasi iymon etmaydi. Sura Nisa 44, 45, 46 oyat to'g'risida. Yahudilarni ularning ozg'unligi, tanlaganligi, Tavratning so'zlarini o'rnidan asli ma'nisidan o'zgartirib etganligi, tillarini egri qilganligi va diniga ta'na qilganligi uchun ayblash to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Yahudilarning to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'liga burilib ketganligini, payg'ambarga tushgan narsadan Qur'on Karimdan yuz o'rganligi, Muhammad alayhisalomning sifatlari haqidagi burunqi payg'ambarlardan ularga xohlagan bilimni yoshirganligini bayon qildi. Sizlarning to'g'ri yo'ldan izishinglarni xohlaydiganligini ko'rmadingmi? Ya'ni ey mu'minlar, ular sizlarga tushirgan narsaga, ya'ni Qur'onga kafir bo'lishinglarni va sizlar mangayotgan to'g'ri yo'l va foydali bilimni tashlashinglarni yaxshi ko'rdi. Allah sizlarning dushmanlaringlarni obdan biladi. Allah sizlarni saqlashga yetarlikdir va sizlarga madadkor bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni sizlarni Yahudilarning mikridan saqlashga Allah kifoyadir. Yahudilarning ichida kitobning, ya'ni Tavratning so'zlarini o'zgartirib etadiganlarmi bor? Ya'ni ular Tavratning so'zlarini o'zgartirib etadi va uni qasdan bo'xton choplash yusidan Allah Taala xohlaganini boshqa bir ma'no bilan tushundirdi. Ular biz so'zingni angladik, amringga bo'ysunmadik. Ya'ni ey Muhammad, bu Yahudilarning biz so'zingni angladik va uningda biz sana bo'ysunmaymiz deganligidir. Bu oyatning ma'nosi Mujohid va Ibn Zaydmo yuqorqiga o'xshash bayon qildi. Bu ma'no bu oyatda ko'zda tutilgan ma'nodir. Bu Yahudilarning kufrlikda va qarshilik qilishda uchiga chiqqanligidir. Yahudilar Allah Taolaning kitobini tushunib bo'lgandan keyin yuz o'rdi. Holbuki ular yuz o'risa, o'zlariga bo'ladigan gunoh va jazoni biladi. Bizga quloq sol, biz sana quloq solmaymiz deydi. Ya'ni sen biz degan narsaga quloq sol, sen anglamading. Bu oyatning bu ma'nini berdiganligini Zakhok ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qildi. Sen anglamading degan so'z aslida yaxshi so'z bo'lmasa-mu, lekin Yahudilar bu so'z bilan payg'ambar alayhisalomning g'os bo'lib qilishini yoki uning o'lib ketishini ko'zlagandir. Bu yana ularning payg'ambar alayhisalomni mazoq qilishidir. Ularga Allohning la'nati bo'lsin. Dinga ta'na qilish yusidan ra'ina degan so'zni tillarini agri qilib aytidi. Ular o'zlarining hiliq so'zdan payg'ambar alayhisalomni tillashni va kamsitishni maqsad qiladi. Biz bu so'zga munosabatlik mazmunlarni yuqorida Allah Taolaning ey mu'minlar, payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. Sura Baqara 104-oyatning bir qismi degan oyatida so'zlab bo'ldik. Sho'ng Allah Taolo eg'izlarida degan so'zlari bilan ko'ngildagi so'zning qarshisini maqsad qilgan Yahudilar to'g'risida mundoq dedi. Agar ular yuqorqi so'zlarning o'rniga angladik va bo'ysundik, quloq sol, unzurna desa, ular uchun Allohning dargohida teximi yaxshi, teximi to'g'ri bo'ladi. Lekin kufri sababli Allah ularni rahmatidan yiroq qildi. Ularning ozg'inisidan boshqasi iymon etmaydi. Ya'ni ularning dillari Allah Taolaning rahmatidan yiroqdir. Shunga ularning dillariga foydali iymondan ozroqmi kirmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar, biz nurg'un yuzlarni o'zgartib orqasiga
qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan, ilgari yoki ularga shanba kunning hurmatini saqlamaganlarga la'nat qilgandek la'nat qilishimizdan ilgari o'zinglardagi kitobni, ya'ni Tavrotni tasdiq qiladigan biz nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar. Bo'lmasa yuqorqi ikki baloning biriga uchraysizlar. Allohning hukmi ijro qilindi. Ya'ni Alloh biror ishga amr qilsa, u ishni cho'qim bo'lmay qolmaydi. Alloh haqiqatan Allohga sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xalqan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Kimki Allohga sherik keltiradigan cho'ng gunoh qilgan bo'ladi. Sura Nisa 47-48 oyat to'g'risida. Yahudilarni tahdid bilan iymonga chaqirish to'g'risida. Alloh taolo ahli kitobni bandisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhisalomga tushirilgan ahli kitobning qo'llaridagi xush bishoratni rostga chiqarib kelgan buyuk kitobga ishonishga buyurgan va ularning shundoq qilish uchun ularga tahdid solgan. Holatda mundoq deydi: biz nurg'un yuzlarni o'zgartib orqasiga qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan ilgari bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundoq deganligini rivoyat qildi. Ahli kitoblar qarg'u qilindi. Orqasiga qilib qo'yishimizdan, ya'ni biz ularning yuzlarini ularning gadan tarafiga qilamiz. Ondan ular bo'yinlarini orqasiga qaratgan holatda mangadi va biz ularning ikki ko'zini ularning gadiniga qilamiz. Qatada va Atiya Avfimo bu oyatning ma'nosini yuqoriga o'xshash bayon qildi. Bu ularga berilgan eng og'ir jazodir. U Alloh taolaning ularning haqdan yuz o'rib, nahaqqa qaytganligi va o'p-o'choq pakiti bo'lgan to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'lga qaytib, shu yo'lda bo'yinlari orqalariga to'lg'angan holatda mangayotgan va yugurayotganligiga keltirgan o'xshatishidir. Ba'zi olimlar bu o'xshatishni Alloh taolaning tövendagi oyatlarida bor dedi. Biz haqiqatan ularning bo'yinlariga, iyaklarigacha taqoqlarni taqdik. Shuning uchun ular boshlarini egalmaydi. Ya'ni ular iymonga bo'ysunmaydi va iymonga bosh egmaydi. Ularning oldida bir to'siq, keynida bir to'siq qildik. Ularning ko'zlarini pardildik. Shuning uchun ular iymonning yo'llari to'silib ketganligi uchun hech narsani ko'rolmaydi. Sura Yasin 8-9 oyatlar. Kaib ahbarning bu oyatni anglab islomga kirganligi to'g'risida. Kaib ahbarning bu oyatni anglaganda musulmon bo'lganligi bayon qilindi. İbn Jarir İsa ibn Mughiraning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz Ibrohimning qishida Ka'baning musulmon bo'lganligi haqida so'zlashgan edik. Ibrohim mundoq dedi: Kaib Umarning zamonasida islomga kirdi. Kaib Baytul Muqaddasga bormoqchi bo'lib Madinadan o'tdi. Umar uni oldiga chiqib: "Ey Kaib, islomga kirgan" dedi. Kaib sizlar kitobinglarda Tavrotni ko'tarishga, ya'ni amal qilishga taklif qilingan, ondan uni ko'tarmaganlar, ya'ni Tavrot berilgan va uning amal qilishga taklif qilingan bo'lsa-mu, uning amal qilmagan va hidoyatdan foydalanmagan Yahudilar xuddi kitob yuklangan eshakka o'xshaydi. Ya'ni foydali cho'ng kitoblarni ustiga ortib olgan charchashdan boshqa ulardan hech qanday foydalana olmaydigan eshakka o'xshaydi degan oyatini o'qimamsizlar. Men Tavrotni ko'tardim dedi. Sura Jumu'a 5-oyatning bir qismi. Ondan Umar uni qo'yib etdi. Ondan u yo'lga chiqib, Hims degan yerga yetib borganda, u yerlik bir kishining g'amkin holatda: "Ey kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar, biz nurg'un yuzlarni o'zgartib orqasi qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan ilgari iymon keltiringlar" degan oyatni o'qiganligini angladi. Ka'b o'zining oyatda deyilgandek bo'lib qilishdan qo'rqib: "Ey Parvardigorim, men iymon etdim. Ey Parvardigorim, men musulmon bo'ldim" deb ketdi. Ondan Ka'b Yamandagi bola chaqalarining qishi qaytib, ularni musulmon qilib elib keldi. Yoki ularga shanba kunning hurmatini saqlamaganlarga la'nat qilgandek la'nat qilishimizdan ilgari. Ya'ni shanba kuni hiyla bilan biliq tutishga uringan kishilar la'nat qilganimizdek maymun va cho'shqalarga o'zgarib ketdi. Bularga oid qissani Alloh xolsa Sura A'rofda to'liq bayon qilamiz.
Allohning hukmi ijro qilindi. Ya'ni Alloh biror ishga amr qilsa, u ish cho'qim bo'lmay qolmaydi. Sherik keltiruvchilar va tavba qilmasa mangu kechirilmaydiganligi to'g'risida. Alloh haqiqatan Alloh sherik keltirishni, gunohini mag'firat qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo o'ziga sherik keltirgan holatda yo'liqqan bir bandaning gunohini kechirmaydi. Xohlagan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Imom Ahmad Abu Zardan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shaksiz Alloh taolo mundaq deydi: "Ey bandam, sen menga ibodat qilmading va lekin rahmatimni umid qilding. Shunga men haqiqatan sendagi bor gunohni kechirib o'taman. Ey bandam, sen menga sherik keltirmay, zimin to'shqucha xatolik bilan uchratsangmi, men sana zimin to'shqucha kechirim bilan uchrashiman." Imom Ahmad Abu Zarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keldim. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Bir banda faqat la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa ibodatga hech loyiq zot yo'q degan so'zni aytib, ondan shu aqidada o'lgan bo'lsa jannatga kirdi. Men u fahish qilsimi, o'g'irlik qilsimi kiramdi dedim. Payg'ambar alayhissalom u fahish qilsimi va o'g'irlik qilsimi kirdi dedi. Men u fahish qilsimi va o'g'irlik qilsimi kiramdi dedim. Payg'ambar alayhissalom agar u fahisha va o'g'irlik qilsimi degan so'zni 3 qitim takrorladi. Ondan payg'ambar alayhissalom 4-qitimda Abu Zarning o'ylagandek bo'lmadi dedi. Ondan Abu Zar ishtinni so'rgan paytda chiqib, agar Abu Zarning o'ylagandek bo'lmasimi dedi. Keyin Abu Zar bu hadisni o'qib bersa, agar Abu Zarning o'ylagandek bo'lmasimi deydi. Bazzar ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalomdan Alloh haqiqatan Alloh sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xohlagan odamning undan boshqa gunohini mag'firat qiladi degan. Bu oyat va men shafaatimni qiyomat kunidagi ummatimning ichidagi eng cho'ng gunoh egillari uchun kechiktirib qo'ydim deganligini anglamoqchilik. Biz cho'ng gunoh egillari gunohlarining kechirim bo'lishini tilashdan to'xtab turgan edik. Kimki Alloh sherik keltirdikan cho'ng gunoh qilgan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda undaq deydi: sherik keltirish haqiqatan zo'r gunohdir. Sura Luqman 13-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu men payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, eng cho'ng gunoh qaysi?" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "U gunoh seni yaratgan Allohga bir narsani sherik keltirganliging" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. O'zlarini pok deb qaraydiganlar, ya'ni o'zlarini taqvodorlik bilan madidlaydiganlar ni ko'rmadingmi? Undaq emas, ya'ni ish ularning degindek emas. Alloh xohlagan bandasini pok qiladi. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. Ey Muhammad, ularning Allohga tuhmat chaplayotganligiga qarag'in. Bu o'p-o'choq gunohdir. Kitobdan nasiba berilganlar, ya'ni yahudiylarni ko'rmadingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Kafirlarni ko'rsatib, bular ya'ni Quraysh kuffarlarining yo'li iymon etganlarnikidan texmi to'g'ridir deydi. Ayni shular Allohning rahmatidan yiroq qilgan kishilardir. Alloh kimni rahmatidan yiroq qildikan, uningga Allohning azobidan qutuldiradigan hech bir madadkor topolmaysan. Sura Nisa 49, 50, 51, 52-oyat to'g'risida. Yahudilarning o'zlarini pok deb qaraganligi uchun ularni ayblash va ularning but bilan shaytonga ishonganligi, to'g'ri yo'l bilan iymonni inkor qilganligi uchun ularga la'nat etish to'g'risida. O'zlarini pok deb qaraydiganlar, ya'ni o'zlarini taqvodorlik bilan madidlaydiganlar ni ko'rmadingmi? Hasan va Qatada mundaq dedi: Bu oyat Yahudi va xristianlar o'zlarini Alloh taolaning o'g'illari va do'stlari da'vat qilganligi uchun ular haqida tushgan. İbn Zeyd mundaq dedi: Bu oyat Yahudi va xristianlarning biz Allohning o'g'illaridirmiz, ya'ni ota boladek yaqinmiz va biz Allohning dinida bo'lg'achqa do'stlardirmiz. Sura Maida 18-oyatning bir qismi. Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudiylar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi. Sura Baqara 111-oyatning bir qismi. Allah xohlagan degan vaqtda tushdi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi:
Undaq emas, ya'ni ish ularning degandek emas. Alloh xohlagan bandasini pok qiladi. Ya'ni poklash Alloh taologa xosdir. Chunki u hamma ishlarning haqiqatini bilguchidir. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujahid, Ikrama, Ato, Hasan, Qatada va boshqa salaf olimlari mundaq deydi. Alloh taolaning qilchilikmi degani uchkining siziqlarida bo'ladigan qilni ko'rsatadi. Ey Muhammad, ularning Allohga tuhmat chaplayotganligiga qaragin. Ya'ni ular Alloh taolaga bu so'zlarni deyish orqali tuhmat chapildi. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi. Sura Baqara 111-oyatning bir qismi. Do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zayga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deydi. Sura Al-Imron 24-oyatning bir qismi. Ular o'zlarining otillarining qilgan yaxshi ishlariga yo'linib oladi. Alloh taolo otalar qilgan amal ibodatning bolalarga qilchilikmi foyda yetkazolmaydiganligini haqidagi hukmni mundaq bayon qilindi. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarning savobi o'zinglar uchundir. Sura Baqara 134-oyatning bir qismi. Bu ochiq gunohdir. Kitobdan nasiba berilganlar, ya'ni Yahudilarni ko'rmadingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Muhammad ibn Ishoq Hassan ibn Paiddan Umar ibn Xattobning mundaq deganligini rivoyat qildi. Oyatdagi jibit sehrgarlik deganlikdir. Olim Abu Nasri Ismoil ibn Hammad Javhari o'zining lug'at kitobida mundaq deydi. Jibit degan so'z butqa, daxonga, sehrgarga va shuning o'xshash ma'nolarga ishlatildi. Ibn Abu Hatim Jabir ibn Abdullohning bu oyatdagi tavag'id degan so'zning ma'nosi haqidagi savolga mundaq deb javob berganligini rivoyat qildi. Ular shaytonlar ichlariga kirib olgan daxillardir. Mujahid mundaq deydi. Tavag'id degan insonning surtidagi shaytondir. Bu Yahudi va xristianlar uning qishiga bir ishda uning hukm chiqarishini talab qilib boradigan va Yahudi xristianlarni ishlarga buyuradigan buyruq egisi bo'lgan insonning surtidagi shaytondir. Imom Malik mundaq deydi. Tavag'id degan so'z Alloh taoladan boshqa ibodat qiladigan hamma narsalarga qartildi. Kafirlarni musulmondan ortiq bilishning durust emasligi to'g'risida. Kafirlarni ko'rsatib, bular ya'ni Quraysh kuffarlarining yo'li iymon etganlarnikidan texmi to'g'ridir deydi. Ya'ni Yahudilar va xristianlar bilimsizligi, dinsizligi va qo'llaridagi Alloh taolaning kitobini inkor qilganligi uchun kafirlarni musulmonlardan ortiq ko'rdi. Ibn Abu Hatim Ikramaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Huyay ibn Ahtab va Ka'b ibn Ashraf degan Yahudilar Makkalik kafirlarning qishiga keldi. Ondan Makkalik kafirlar ularga: "Sizlar ahli kitob va bilimli kishilarsizlar. Sizlar bizning va Muhammadning ishi to'g'riliq bizga xabar beringlar" dedi. Ya'ni biz to'g'ri yo'ldami yoki Muhammad to'g'ri yo'ldami bizga xabar beringlar demoqchi. Ondan Yahudilar: "Sizlar qaysini qilyapsizlar va Muhammad qaysini qilyapti" dedi. Makkalik kafirlar: "Biz urug' tuqqanlarga yaxshilik qilamiz, to'galarni bo'g'izlaymiz, ana ojizlarga va mehmonlarga atab to'ga bo'g'izlaymiz, sut va suv beramiz. Ya'ni biz kishilarga yaxshilik qilamiz demoqchidir. Asirlarni qo'yib beramiz va hojilarni suv bilan ta'minlaymiz. Muhammad bo'lsa urug' tuqqanlarning orliqini uzib o'tgan, hojilarning o'g'risi bo'lgan g'ifaz jamiyati agashgan, oramizda o'sgan shumboydek bir putoqchidir. Biz yaxshimi yoki u yaxshimi dedi. Unda Yahudilar ularga: "Sizlar yaxshi va to'g'ri yo'ldasizlar" dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Kitobdan nasiba berilganlar, ya'ni Yahudilarni ko'rmadingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Bu so'z Ibn Abbos radhiyallohu anhuma va bir turkum salaf olimlaridan boshqacha bir usul bilan rivoyat qilindi. Yahudilarning mushriklardan yordam so'raganligi uchun ularga Alloh taolaning la'nati bo'lganligi to'g'risida. Bu Alloh taolaning Yahudilarga bo'lgan la'natidir. Shundaqla dunyo va oxiratda ularga hech bir yordamchining yo'q ekanligi bilan xabar berishidir. Chunki ular mushriklardan yordam so'rab bordi. Ular mushriklarni o'zlariga yordam berishga chaqirish uchun ularga: "Sizlar yaxshi va to'g'ri yo'ldasizlar" degan gapni qildi. Haqiqatan ular Yahudilarga yordam berish uchun Xandak urushiga, ya'ni Yahudilarning qutritishi bilan kelib Xandak urushiga qatnashdi.
Peygamber aleyhisselam ve onun sahabeleri Medine'nin etrafına xendek ko'ludi. Allah Taala ularning yomonligini to'sib qoldi ve bu vaqtda mundaq dedi. Allah kafirlar ya'ni Medinaga hujum qilgan ittifoqdosh qo'shinni qapib qaytardi. Ular maqsadiga yetolmadi. Allah dushmanga bo'ron va farishtalarni aprida qilib mo'minlarni urushsiz g'alabaga erishtirdi. Allah kuchlidir, g'olibdir. Sura Ahzab 25-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Yoki ularning podshohlikdan nasibasi bormi? Hech qanday nasibasi yo'q. Agar bo'ldigan bo'lsa, ziyod bexillikdan ular kishilarga qilchilik narsa bermaydi. Yoki ular Alloh o'z fazlidan kishilarga bergan narsaga, ya'ni Muhammad alayhisalomga berilgan payg'ambarlikka hasad qilishamdi. Biz haqiqatan Ibrohim avlodiga kitob, hikmat berdik va ularga buyuk podshohlik berdik. Ular ya'ni Yahudiylarning ichida uningga, ya'ni Muhammad alayhisalomga iymon etganlarmi bor. Uningdan yuz o'rganlarmi bor. Ularga ularning kufriga jazo berish yuzidan jahannamning yenib turgan o'ti yetarlikdir. Sura Nisa 53, 54, 55-oyat to'g'risida. Yahudiylarning bexilligi va hasadxo'rligi to'g'risida. Yoki ularning podshohlikdan nasibasi bormi? Hech qanday nasibasi yo'q. Ondan Allah Taala Yahudiylarni bexillik bilan sifatlab mundaq deydi. Agar bo'ldigan bo'lsa, ziyoda bexillikdan ular kishilarga qilchilik narsa bermaydi. Xususan Muhammad alayhisalomga shunda qiladi. Bu oyatning ma'nosi Allah Taolaning tövendagi oyatining ma'nosiga o'xshab ketadi. Agar Parvardigorimning rahmat xazinalari sizlarning qo'lingizda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugab ketishdan qo'rqib cho'qim bexillik qilatdinglar degan. Sura Isra 100-oyatning bir qismi. Shunga Allah Taala mundaq dedi. İnsan bexil keladi. Sura Isra 100-oyatning bir qismi. Yoki ular Allah o'z fazilidan kishilarga bergan narsaga, ya'ni Muhammad alayhisalomga berilgan payg'ambarlikka hasad qilishamdi. Allah Taolaning payg'ambarligini Muhammad alayhisalomga berganligi va uning Bani Isroildan bo'lmay arablardan bo'lganligi uchun Yahudiylarning payg'ambar alayhisalomga hasad qilishi ularni payg'ambar alayhisalomga ishonishdan to'sdi. Yoki ular hasad qilishamdi. İmam Tabrani bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu kishilardan boshqa kishilar emas, biz ko'zda tutilgandirmiz. Biz haqiqatan Ibrohim avlodiga kitob, hikmat berdik va ularga buyuk podshohlik berdik. Ya'ni Ibrohim alayhisalomning bolalaridan bo'lgan Bani Isroilning avlodlaridan payg'ambarlarni avatdik. Ularga kitoblarni nozil qildik. Bu payg'ambarlar Bani Isroilning ichida Allah Taolaning qonuni bilan hukm qildi. Bani Isroilning ichidan podshohlarni turg'izdik. Ular ya'ni Yahudiylarning ichida uningga, ya'ni Muhammad alayhisalomga iymon etganlarmi bor. Bani Isroilning ichida mushu ne'matlarni ilib kelgan payg'ambarlarga ishonganlarmi bor. Uningdan yuz o'rganlarmi bor. Ularning ichidan u payg'ambarga ishonmaydigan, uningdan yuz o'raydigan va boshqalarni uningga ishonishdan to'sadiganlarmi bor. U payg'ambar ularning millatidan bo'lsa-mu, ular uningga ishonmagan yerda Muhammad sen ularning millatidan emas tursan, ular san qandoq ishonadi? Mujahid ular ya'ni Yahudiylarning ichidan uningga, ya'ni Muhammad alayhisalomga iymon etganlarmi bor degan oyatdan Muhammad alayhisalomga ishonish ko'zda tutiladi dedi. Ularning ichidagi kofirlari seni bek yolg'onchiga chiqaruvchidir. Ular sen elib kelgan hidoyat va ochiq bo'lgan haqqdan bek yiroqdir. Shunga Allah Taala ularga tahdid silib mundaq deydi. Ularga ularning kufriga jazo berish yuzidan jahannamning yenib turgan o'ti yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni do'zaxga kirgizamiz. Ularning terilari pishib tugagan chaqda azobni tetishish uchun o'rniga boshqa teri yangushlaymiz. Allah haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatlarda mangu qoladi. U yerda ularga pok juftlar bo'ladi. Ularni jannatning mangulik soyasiga daxil qilamiz. Sura Nisa 56-57-oyat to'g'risida. Allah Taolaning kitobiga va uning payg'ambarlariga ishonmaganlarga bo'lgan azobning bayoni to'g'risida.
Allah Taala o'zining oyatlarini inkor qilgan va uning payg'ambarlariga boshqa kishilarning agishishini to'sigan kishini do'zaxning o'tida azoblaydiganligidan xabar berib mundoq deydi. Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni do'zaxga kirgizamiz. Ondan ularga bo'ladigan azobning davomlashadiganligidan xabar berib mundoq deydi. Ularning terilari pishib tugagan chaqda azobni tetitish uchun o'rniga boshqa teri yengishlaymiz. A'mash ibn Umarning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ularning terilari kuyib ketgan vaqtda ularning o'rniga qog'ozlarga o'xshash oppoq terilar yengushlandi. Allah Taala ularning terilari pishib tugagan chaqda degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Hasanning mundoq deganligini rivoyat qildi. Do'zaxning o'ti ularni bir kunda 70 ming qatim pishirdi. Husayn mundoq deydi. Bu rivoyatda Fuzayl Hishamdan Hasanning ularning terilari pishib tugagan chaqda degan oyat haqida mundoq deganligini qo'shib qo'ydi. Do'zaxning o'ti ularni pishirib, ularning go'shini yeganda ularga o'z aksonlarga qaytinglar deyildi. Ondan ular o'z asliga qaytadi. Taqvodor yaxshi kishilarning oxirgi qaytish o'rnining jannat bo'lganligi va uning ichidagi ne'matlarning bayoni to'g'risida. İman etqan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatlarda mangu qoladi. Bu Alloh taolaning yaxshi kishilarini o'rnidan xabar berganligidir. Ular hamma yerlarida o'stanglar eqib turadigan jannatda xohlagancha turadi. Ular jannatdan yo'tkalmay mangu qoladi. Yo'tkilib ketishni ham xohlamaydi. U yerda ularga pok juftlar bo'ladi. Ya'ni hayz, nifos, cho'ng kichik tarat, bo'lmug'ur, nachar axloq va yomon sifatlardan pokdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq dedi. Pasqinchilik va cho'ng kichik taratlardan pokizdir. Ato, Hasan, Zakhok, Naxai, Abu Salih, Atiya va Sudi qatorliqlarmo bu vaqtda Ibn Abbos radhiyallohu anhuga o'xshash bayon qildi. Mujohid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. Suduk, hayz, manqa, tukruk, mani va bol tug'ishlardan pok bo'ladi. Ya'ni u ishlarning birisimi jannatdagi ayollarda tepilmaydi. Ularni jannatning mangulik soyasiga daxil qilamiz. Ibn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Shaksizki jannatda mangulik daraxt deb ataladigan bir daraxt bor. Uning soyasida bir kishi 100 yil mavsumi uni kesib o'tolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Allah sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga, kishilar orasida hukm qilganda adil hukm qilishga buyurdi. Allah sizlarga nasihat qilgan ishlar nima degan yaxshi? Allah haqiqatan so'zinglarni anglab turg'uchidir, ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Sura Nisa 58-oyat to'g'risida. Omonatni ado qilishga buyurish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda omonatlarni egillariga qaytarishga buyurganligidan xabar berdi. İmam Ahmad, Tirmizi, Abu Davud, Nasa'i va Ibn Majah qatorliqlar Samiradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Sana omonat qo'ygan kishining omonatini ado qilgin va sana xiyonat qilgan kishiga xiyonat qilmagin. Bu omonat bandalarning ustidagi namoz, zakot, roza, kaforat, nazir va boshqa narsalardan iborat Alloh taolaning haqlarini va bandalarning birsiga omonat qo'yishgan narsalarga o'xshash o'zaro haqlarini o'z ichiga oladi. Alloh taolo bu haqlarning hammasini ado qilishga buyurdi. Uni bu dunyoda ado qilmagan kishidan qiyomat kuni hisob olindi. Bu vaqtda Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi. Albatta sizlar haqlarni uning egallariga qaytarsizlar. Hatto mungsiz qo'y uchun munguzli qo'ydan qisos olindi. Bu oyat to'g'risida Ibn Jarir Ibn Jurayjning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat Osman ibn Talha to'g'risida tushdi. Makka fathi bo'lgan kuni payg'ambar alayhissalom uningdan Ka'baning ochqichini ilib olgan edi. Payg'ambar alayhissalom Ka'baga kirdi. Qaytib chiqqan chaqda bu oyatni o'qigan holati chiqdi. Shubhisizki Allah sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga buyurdi. Ondan u Osmonni yiniga chaqirib uning ochqichini qaytarib berdi. Ibn Jurayj mundoq dedi. Umar ibn Xattob payg'ambar alayhissalomdan Ka'badan shubhisizki Allah sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga buyurdi degan oyatni o'qib chiqqanda onam uning uchun fido bo'lsin. Men uning bu oyatni buningdan burun o'qiganligini anglamagan edim dedi. Bu oyat mush ish to'g'risida tushganligi bilan mashhurdir.
Bu oyat mayli bu vaqtda tushsin yoki undoq bo'lmasin, buning hukmi hamma kishilarga umumiydir. Shuning uchun Ibn Abbos radhiyallohu anhu va Muhammad ibn Hanafiya qatorliqlar mundoq dedi. Bu oyat yaxshi va eski kishi uchun o'rtoqdir. Ya'ni u har bir kishi uchun o'rtoq buyruqdir. Hukm qilganda adillik qilishga buyurish to'g'risida. Kishilar orasida hukm qilganda adil hukm qilishga buyurdi. Ya'ni bu Alloh taolaning kishilarning orasida adillik bilan hukm qilishga buyurgan oyatidir. Shu Muhammad ibn Ka'b, Zayd ibn Aslam va Shahri ibn Havshab qatorliqlar mundoq dedi. Bu oyat haqiqatan kishilarning orasida hukm chiqaradigan kishilar to'g'risida tushgan oyatdir. Imom Ibn Majah rivoyat qilgan bir hadisda mundoq bayon qilindi. Alloh taolo haqiqatan zulm qilmagan, hokim bilan birlidir. Agar u zulm qilsa, Alloh taolo uni tashlab qo'ydi. Asarda mundoq deb bayon qilingan. Bir kun adillik qilish 40 yil ibodat qilgan bilan o'xshashdir. Alloh sizlarga nasihat qilgan ishlar nima degan yaxshi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni omonatni ado qilishga, kishilar orasida adillik bilan hukm qilishga, uningdan boshqa Alloh taolaning buyurgan ishlarini qilishinglarga va uning hamma tarafdan to'liq bo'lgan shariatiga bo'ysunishinglarga buyurdi. Alloh haqiqatan so'zinglarni anglab turg'uchidir, ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Agar sizlar biror shayda ixtilof qilishib qolsanglar, bu to'g'rida Allohga va payg'ambarga murojaat qilinglar. Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, bu ya'ni Allohning kitobiga va payg'ambarning sunnatiga murojaat qilish sizlar uchun foydalidir. Natija e'tibori bilan go'zaldir. Sura Nisa 59-oyat to'g'risida. Yaxshi ishlarda boshliqqa bo'ysunishga buyurish to'g'risida. Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Bu oyat to'g'risida Imom Buxoriy, Muslim, Tirmiziy, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlar Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Huzafa ibn Qays ibn Adini bir qo'shinga boshliq qilib avatganda uning haqida tushgan. Imom Ahmad Alining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bir qo'shinni avatib uningga ansariylardan bir kishini boshliq qilib qo'ydi. Ular yo'lga chiqqanda u boshliq bir ish to'g'risida ulardan og'rinib qoldi. U ularga payg'ambar alayhissalom sizlarning menga bo'ysunishinglarni buyurmadimi dedi. Ular shundoq deb javob berdi. Boshliq ularga o'tin yig'inglar dedi. O'tinni yig'ildi. Ondan boshliq bir o'tni ilib kelib, uninga bilan o'tinga o't tutashtirdi. Ondan u men sizlarni u o'tga kirishga buyurayman dedi. Qo'shindagi odamlar o'tga kirmoqchi bo'ldi. Lekin ularning ichidagi bir yosh bola ularga sizlar haqiqatan o'tdan qo'rqib payg'ambar alayhissalom tarafiga qaytgan. Ya'ni sizlar o'tdan qochib payg'ambar alayhissalomga iymon keltirdinglar. Sizlar hatto payg'ambar alayhissalom bilan uchrashmoqchilik, o'tga kirishga oldirmanglar. Sizlar payg'ambar alayhissalom bilan uchrashganda u sizlarni o'tga kirishga buyursa, ondan unga kiringlar dedi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalom qiziq qaytib kelib, uning bo'lgan ishdan xabar berdi. Anda payg'ambar alayhissalom o'tga kirgan bo'lsanglar, menga uningdan chiqa olmaytinglar. Bo'ysunish faqat yaxshi ishda bo'ladi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Abu Davud Abdullah ibn Umardan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir musulmon o'z boshlig'ini yaxshi yoki yomon ko'rsin, boshliq uni yomon ishga buyurmasa, u kishining boshlig'ining so'zini anglashi va uningga bo'ysunishi lozimdir. Agar yomon ishga buyursa, uning gap anglashi va bo'ysunishi durust emas. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Buxoriy va Muslim Ubad ibn Samitning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalomga kayfiyatimiz mayli yaxshi yoki yomon bo'lsin, ahvolimiz yaxshi va yomon bo'lsin, har qanday ahvolda bo'ysunishga, uni hurmatlashga, cho'ng ko'rishga va bir ishni boshliqlikni uningga layoqati bor kishidan talashmaslikka bay'at qildik. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: sizlar boshliqqa layoqati bor kishilarning kufrligiga Alloh tarafidan ochiq paket bo'lganda, oshkor kufrlikni uningda ko'rgan vaqtinglarda uningdan boshliqlikni talashsanglar bo'ladi. Ya'ni musulmon boshliqda dinda cho'ng xatolik hisoblandi. Kufrga ilib boradigan bir ishni ko'rib qolmoqchi bo'ysunish lozim. Agar uningda kufrlik ilib boradigan xatolik aniq ko'rilsa, uning bo'ysunmasimi va uningdan boshliqlikni talashsimi bo'ladi. Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlarga beshi quruq uzumda kichik habashlik, ya'ni negir qul boshliq qilinsimi, sizlar uning so'ziga quloq solinglar va uning bo'ysuninglar.
İmam Müslim Ümmü Hüseyin'nin mundaq deganligini rivoyat qilindi. Men Payg'ambar alayhissalomning eng oxirgi qilgan hajida tabliq qilib mundaq deganligini angladim. Sizlarni Alloh taolaning kitobi bilan yetaklaydigan bir qul sizlarga boshliq qilinsa-mu, sizlar uning gapiga quloq solinglar va uningga bo'ysuninglar. Yana bir rivoyat mundaq deb bayon qilindi. U yer bu yerlari kesik habashlik negir qul bo'lsa-mu. İmam Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Manga bo'ysungan kishi haqiqatan Alloh taolaga bo'ysungan bo'ladi. Manga asiylik qilgan kishi haqiqatan Alloh taolaga asiylik qilgan bo'ladi. Men boshliq qilib qo'ygan kishiga bo'ysungan kishi haqiqatan manga bo'ysungan. Uning asiylik qilgan kishi manga asiylik qilgan bo'ladi. Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Ya'ni Alloh taolaning kitobiga ergishinglar, payg'ambarning sunnatini tutinglar. O'zinglardan bo'lgan boshliqlar sizlarni Allohga asiylik qilishga emas, uningga bo'ysunishga buyursa, ularga bo'ysuninglar. Chunki Alloh taologa asiylik qilgan ishlarda maxluqotga bo'ysunish durust emas. Har qanday ish ustida talash tartish qilib qolganda Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida. Agar sizlar biror shayda ixtilof qilishib qolsanglar, bu to'g'risida Alloh taolaning kitobi va payg'ambar alayhissalomning sunnatiga qaytinglar. Bu kishilarning talash tartish qolgan har qanday masalada, mayli u dinning asosiy masalasi yoki qo'shimcha oddiy masalasi bo'lsin, talash tartish qilinib qolsa, Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida Alloh taolaning buyrug'idir. Alloh taolo bu vaqtda, ya'ni Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida mundaq deydi. Sizlar din ustida va uningdan boshqa har qanday narsa ustida ixtilof qilishmanglar. Uningga Alloh hukm chiqardi. Sura Shura 10-oyatning bir qismi. Kitob va sunnat biror narsaga hukm chiqarsa va uningga to'g'ri ekanligiga guvohlik bersa, bu narsa haqdir. Bu haqdan boshqa haqiqat yo'qdir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, bu oyat talash tartish bo'lib qolganda Qur'on va sunnatga qaytmagan kishining Alloh taologa va qiyomat kuniga haqiqiy ishonmaydiganligini ko'rsatib berdi. Bu ya'ni Alloh taolaning kitobiga va payg'ambarning sunnatiga murojaat qilish sizlar uchun foydalidir. Natija e'tibori bilan go'zaldir. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va boshqalar mundaq deydi: Ularning oqibati yaxshidir. Mujohid mundaq deydi: Ularning mukofoti yaxshidir. Bu ikki ma'no mazmun jihatda farqlanmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sana nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nazil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavratga va Injilga iymon keltirdik da'volgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga ilib bormoqchi bo'layotdi. Halbuki ular shaytonni inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Ular, ya'ni munofiqlarga Alloh nazil qilgan kitob tarafga va payg'ambar tarafga kelinglar deyilsa, munofiqlarning sendan qattiq yuz o'rganligini ko'rsan. Qilmishlari tufaylidan o'z beshiga biror musibat kelgan chaqda seni oldinga kelib Alloh bilan qasam qilgan holda biz faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deganlarning holi qandoq bo'ladi? Ya'ni shular, ya'ni munofiqlar yolg'on aytadi. Allah ularning dillaridagini, ya'ni munofiqlikning makrini biladi. Ulardan yuz o'rgin, ularga nasihat qilgin, ularga ta'sirli so'zlarni qilgin. Sura Nisa 60, 61, 62, 63-oyat to'g'risida. Qur'on hadisning hukmidan boshqani qabul qilgan kishining musulmon emasligi to'g'risida. Sana nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nazil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavratga va Injilga iymon keltirdik da'volgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga ilib bormoqchi bo'layotdi. Halbuki ular shayton inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Bu oyatda Alloh taolo o'zining Muhammad alayhissalom va ilgirki payg'ambarlarga tushirilgan narsaga, kitobga iymon keltirganligini da'vo qilib turib, masalalarni bir taraf qilishda Alloh taolaning kitobi va payg'ambarning sunnatidan boshqa Qur'on va hadisni asos qilgan boshqa islom manbalarining hukmlari buning ichiga kirdi. Bir narsaga eslmoqchi bo'lgan kishini aybladi. Bu ayblash oyatning tushish sabablarini bayon qilgan rivoyatlarda bilinib turadi. Bu oyat ansariylik va yahudiydan iborat talash tartish qilishib qolgan ikki kishi to'g'risida tushgan. Yahudi men bilan sening orangda Muhammad hukm chiqardi deydi. Ansariymi men bilan sening orangda Kayb ibn Ashraf hukm chiqardi deydi.
Bu oyat islomni tilda oshkora qilgan, islom kelishdan ilgarigi zamonning hokimlariga hukm qildirmoqchi bo'lgan bir turkum munofiqlar to'g'risida tushdi degan ko'z qarashlarim bor. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida buningdan boshqa rivoyatlar bor bo'lsa-mu, lekin bu oyat hammasiga o'rtoqdir. Chunki oyat Qur'on va sunnatning qonunlaridan chiqib, uningdan boshqa dunyo va oxiratning baxt saodatini ilib kelolmaydigan noto'g'ri qonunlarga esilgan har qanday kishini ayblab kelgandir. Shun Alloh taolo mundoq deydi: ular arzini shaytonning oldiga ilib bormoqchi bo'lyotdi. Holbuki ular shaytonni inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Munofiqlarning sendan qattiq yuzi o'rganligini ko'rsan, ya'ni ular sendan mutakabbirlarga o'xshash yuz o'riydi. Alloh taolo bu mazmunda mushriklar to'g'risida mundoq deydi: agar ularga Alloh nozil qilgan narsa, ya'ni Qur'onga ergishinglar deyilsa, ular yo'q, biz ota-bobolarimizning diniga ergishamiz deydi. Sura Luqman 21-oyatning bir qismi. Mana bular Alloh taolo tövendagi oyatda sifatlab kelgan mu'minlarning aksidir. Alloh taolo mu'minlarni sifatlab mundoq deydi: payg'ambar mu'minlarning orasida hukm chiqarish uchun ular Allohga va uning payg'ambariga chaqirilgan chaqda ular angladoq va itoat qildoq deyishlar kerak. Mana shundoq kishilar maqsadga erishguchilardir. Sura Nur 51-oyat to'g'risida. Munofiqlarni ayblash to'g'risida. Alloh taolo munofiqlarni ayblab mundoq deydi: qilmishlari tufaylidan o'z beshiga biror musibat kelgan chaqda sening oldinga kelib Alloh bilan qasam qilgan holda biz faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deganlarning holi qandoq bo'ladi? Ya'ni sening oldinga kelib Alloh nomi bilan qasam qilgan holda hukm qilishda sendan boshqa birisining qishig'iga berishimizda u hukmning to'g'riligiga ishonib emas, faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deb o'zlari aytganlarning holi qandoq bo'lib ketidir? Alloh taolo bularning shunda qildiganligi to'g'risida mundoq deydi: dillarida kasallik, ya'ni munofiqlik borlarning zamon o'zgarib kofirlar zafar topsa o'zimizga biror falokatchilik kelishidan qo'rqamiz deb ular bilan do'st bo'lishga oldirganligini ko'rsin. Alloh Rasulullohga musulmonlarga g'alaba, ya'ni Makkani fath qilishni ato qiladi yoki bir ishni, ya'ni ularning munofiqligini fosh qilishni maydonga keltirdi da ko'nglida yoshirg'inini, ya'ni mu'minlarning dushmanlarini do'st tutganligi uchun ular nadomat chekadi. Sura Maida 52-oyat to'g'risida. 52-oyat. Tabrani Ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Barza am-Islama degan kishi Yahudiylarning ichida ularning o'zaro talashib qolgan narsasida hukm qildigan bir daxan edi. Unda musulmonlarning ichida bir turkum kishilar talash tartish qilib qolgan bir masala uchun uning qishig'i bordi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Sana nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nozil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavrotga va Injilga iymon keltirdik deb olgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga elib bormoqchi bo'lyotdi. Holbuki ular shaytonni inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Ana shular, ya'ni munofiqlar yolg'on aytadi. Alloh ularning dillaridagini, ya'ni munofiqligini, mikrini biladi. Bu munofiqlardir. Alloh taolo munofiqlarning dillaridagini bilguchidir va shuning asosan jazolaydi. Chunki Alloh taologa hech qanday narsa yoshirin emas. Ey Muhammad, sana ular to'g'risida mushlar yetarlikdir. Alloh taolo ularning ichi teshini haqiqiy bilguchidir. Shun Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mundoq deydi: ulardan yuz o'rigin, ularga nasihat qilgin. Ya'ni sen ularni dillariga yoshirgan munofiqlik va yomon niyatlaridan to'sqin. Ularga ta'sirli so'zlarni qilgin. Bismillahirrohmanirrohim. Biz har qanday payg'ambarni faqat itoat qilinish uchun avatdiq. Uningga itoat qilganlik Allohga itoat qilganlik bo'ladi. Ular, ya'ni munofiqlar sening hukmingni qabul qilmay, o'zlariga zulm qilganda, sana kelib Allohdan mag'firat tilasa, payg'ambarmi ular uchun mag'firat tilasa edi, albatta ular Allohni kechirim qilguvchi, nihoyat mehribon topadi. Ey Muhammad, Parvardigorim bilan qasamki, ular, ya'ni munofiqlar o'z orasidagi datalashqa seni hukm chiqarishga taklif qilmoqchi. Undan sening chiqargan hukmingga ularning dillaridagi qilchi g'um bo'lsa-mu yo'qolmoqchi va ular butunlay bo'ysunmoqcha iymon etgan bo'lmaydi. Sura Nisa 64-65-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga bo'ysunishning farz ekanligi to'g'risida. Biz har qanday payg'ambarni faqat itoat qilinish uchun avatdiq. Uningga itoat qilganlik Allohga itoat qilganlik bo'ladi. Ya'ni men uningga bo'ysunishni, uni payg'ambar qilib avatgan kishilarga farz qildim.
Bu oyatning ma'nosi haqida Mujahid mundoq deydi: Uningga bo'ysunadigan kishi faqat mening ruxsatim bilan bo'ysunadi. Alloh taolo asi gunohkorlarga ularning qanday qilish kerakligini ko'rsatib mundoq deydi: Ular ya'ni munofiqlar sening hukmingni qabul qilmay, o'zlariga zulm qilganda sana kelib Allohdan mag'firat tilasa, payg'ambarmo ular uchun mag'firat tilasa edi, albatta ular Allohni kechirim qilguvchi, nihoyatda mehribon topadi. Bir inson talash tartish qilib qolgan narsasida payg'ambar alayhissalomni hukm chiqaradigan kishi qilmoqcha va uning chiqargan hukmiga chin ko'ngildan rozi bo'lmoqcha haqiqiy mo'min bo'la olmaydiganlik to'g'risida. Ey Muhammad, Parvardigorim bilan qasamki, ular ya'ni munofiqlar o'z orasidagi dartalashqa seni hukm chiqarishga taklif qilmoqcha. Bu oyatning hukmi munofiqlarga xos bo'lib qolmasdan, balki barliq kishilarga umumiydir. Imom Buxoriy Urvaning mundoq deganligini rivoyat qildi: Zubayr bir kishi bilan Madinadagi Harra degan yerdan oqadigan kichik bir eriq to'g'risida jidallashib qoldi. Ondan payg'ambar alayhissalom: "Ey Zubayr, sen yeringni baldur sug'argan, ondan suvni qo'shnonga, ya'ni eliq kishiga bergan" dedi. Ondan ansariylik eliq kishi payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, sening Zubayrga suvni baldur berishing, u sening hammachaning balisi bo'lganligi uchunmi?" dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom yuzi o'zgarib ketdi. Ondan Zubayrga: "Ey Zubayr, sen yeringni baldur sug'argan. Shu suv hatto qirlarga chiqquncha uni tutib tur. Yana toza qondirib sug'argan. Ondan suvni qo'shnonga bergan" dedi. Zubayrning haqqini ansariylik kishi tutib olganda, payg'ambar alayhissalom ochiq bo'lgan hukm bilan uni to'liq ilib berdi. Payg'ambar alayhissalom burun u ikkisiga foydali bir ishni ko'rsatgan edi. Zubayr mundoq dedi: "Men bu oyatni mush ish to'g'risida tushdimikin deb gumon qilaman." Ya'ni bir sabab Hafiz Abu Ishoq Ibrohim ibn Abdurrahman ibn Ibrohim ibn Tuhaym degan kishi o'zining tafsirida Zamaraning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ikki kishi jidallashib qilib payg'ambar alayhissalom qishga keldi. Payg'ambar alayhissalom hukmni haq egasiga chiqardi. Unda qarshi taraf men bu hukmga rozi bo'lmayman dedi. Uning hamrohi, ya'ni qarshi tarafdagi haqli kishi undoq bo'lsa qanday qilishni xohlaysan dedi. U Abu Bakrning qishga bormas dedi. Shuning bilan u ikkisi uning Abu Bakrning qishga bordi. Haqli kishi Abu Bakrga biz jidallashib qilib payg'ambar alayhissalomning qishga borgan edik. U mening haqli ekanligimni hukm qildi. Ammo qarshi tarafning u hukmga rozi bo'lmadi dedi. Abu Bakr sizlar payg'ambar alayhissalom chiqargan hukmga bo'ysuninglar dedi. Ya'ni men payg'ambar alayhissalom chiqargandek hukm qilaman. Qarshi taraf uning Umar ibn Xattobning qishiga bormas dedi. Shuning bilan u ikkisi uning qishiga keldi. Haqli kishi Umarga biz jidallashib qilib payg'ambar alayhissalom qishiga keldik. U mening haqli ekanligimni hukm qildi. U uningga rozi bo'lmadi dedi. Umar ibn Xattob rozi bo'lmagan kishi kishidan rostdan rozi bo'lmadingmi deb so'radi. U ha, shundoq deb javob berdi. Umar uyiga kirib qilishni yalang'ochlagan holatda chiqib, payg'ambar alayhissalomning hukmiga rozi bo'lmagan kishining beshiga birla urib uni o'ldirib etdi. Ondan yuqorgi oyat tushdi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar biz ularga o'zinglarni o'ldiringlar yoki yurtinglardan chiqib ketinglar deb amr qilgan bo'lsak, ya'ni ilgirkilarga yuklagandek ig'ir taklifni ularga yuklasak edik, ularning ozg'inisidan boshqasi buni ijro qilmaydi. Agar ular qilingan vaz-nasihatga amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Gumrohlik va nifoqdan eng yiroq bo'lgan bo'ladi. U chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qiladiq. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qiladiq. Kimlarga Allohga va payg'ambarga itoat qildigan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi amra? Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishlik bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 66, 67, 68, 69, 70-oyat to'g'risida. Buyurilgan narsaga eng ko'p qarshi chiqadigan kishilar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bir turkum yomon ish qiladigan kishilardan xabar berib, agar ularga shu yomon ishni qilinglar degan bo'lsa, ularning shu ishni qilmaydiganligini bayon qildi. Chunki ularning nachar xarakteri buyruqqa qarshi chiqishga ko'nib ketgandir. Alloh taolo bo'lgan va bo'lmagan ishlarni oldin ola bildiganligi uchun mundoq dedi.
Agar biz ularga o'zinglarni o'ltiringlar yoki yurtinglardan chiqib ketinglar deb amr qilgan bo'lsak, ya'ni ilgirkilarga yuklagandek ig'ir taklifni ularga yuklasak edik, ularning ozg'inisidan boshqasi buni ijro qilmaydi. Agar ular qilingan vaznasatga amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi. Ya'ni agar ular buyurilgan ishlarni qilgan va to'silgan ishlardan yongan bo'lsa edi, albatta ularning shunda qilganligi buyruqqa qarshi chiqish va to'sqan ishni qilgandan yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi: eng mustahkam ishonchiga erishgan bo'ladi. O chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qildik. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Allah Taologa va payg'ambarga bo'ysungan kishining Allah Taoloning dargohida hurmatlangan kishilar bilan birga bo'lganligi to'g'risida. Kimlarki Allohga va payg'ambarga itoat qiladi ekan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajalik payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ya'ni Allah va uning payg'ambari buyurgan ishni qilgan, Allah va uning payg'ambari to'sqan ishdan yongan kishini Alloh taolo jannatiga kirgizadi. Payg'ambarlardan darajasi tuvan bo'lgan siddiqlarga, shahidlarga va ko'rinishi va qalbi pok yaxshi mu'minlarga hamroh qilindi. Ondan Alloh taolo ularni maqtab, ular nima degan yaxshi hamrohlar dedi. Imom Buxoriy Oysha radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Har qanday payg'ambar kasal bo'lib qolsa, dunyoda hayot qilish yoki oxiratga ketish uning ixtiyoriga qo'yiladi deganligini angladim. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgan kesilda nihoyat qattiq bir ovoz chiqardi. Ya'ni u og'riqdan qattiq injiqlab yoki chaqirib ketdi. Ondan uning payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajalik payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ldi degan oyatni o'qiganligini angladim. Shuning bilan men uning dunyo bilan oxiratning oraliqida ixtiyoriga qo'yilganligini bildim. Bu ya'ni bir hadisdagi payg'ambar alayhissalom 3 qatim ey Alloh eng oliy darajali hamrohlarning ichida degan so'zning ma'nosidir. Payg'ambar alayhissalom bu so'zni qilib bo'lib vafot bo'lgan edi. Durud va salomlarning kattasi payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga bo'lsin. Bu oyatning tush sabablarining bayoni to'g'risida. Bayoni İbn Jarir Said ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ansariylik bir kishi g'amkin holatda payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keldi. Payg'ambar alayhissalom uningga ey palonchi sen menga g'amkin ko'rinasan-go dedi. U ey Allohning payg'ambari kallamdagi bir xiyol meni g'amkin qilib qo'ydi dedi. Payg'ambar alayhissalom u qaysi ish deb so'radi. U biz atigan kechda sening qishingga kelib sen qarab sen bilan birga o'ltiramiz. At yana qiyomat kuni yoki sen vafot bo'lib ketgan kuni demoqchi. Sen payg'ambarlarning qishig'iga ko'tarilib ketasan. Biz bo'lsak sening qishingga bora olmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom uning bu so'ziga bir eg'izmi javob qaytarmadi. Bu chog'da Jibril alayhissalom uningga bu oyatni ilib keldi. Kimlarga Allohga va payg'ambarga itoat qiladi ekan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajalik payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi amara. Ondan payg'ambar alayhissalom uning qishig'iga bir kishi ana avatib, uningga bu oyat bilan xush xabar berdi. Bu vaqalik Masruh, Ikrama, Amir, Sha'bi, Qatada va Rabi' ibn Anas qatorliqlardan rivoyat qilindi. Abu Bakr ibn Mardavi va bu vaqalikni Oysha radhiyallohu anhadan boshqa bir yo'l bilan rivoyat qildi. Oysha radhiyallohu anha mundoq deydi: bir kishi payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, ey Allohning payg'ambari, shaksiz sen menga o'zimdan, ayolimdan, bolalarimdanmi suyumlikdirsan? Men uyda bo'lgan chog'larimda seni eslaganimda, sening qishig'iga kelib seni bir ko'rib olmoqchi faqat jiddiy olmayman. Mening o'ldig'inimni va sening o'ldig'iningni eslab ikkimiz jannatga kirsak, sening payg'ambarlarning qishig'iga ko'tarilib ketadiganligini o'ylasam, seni ko'rolmasligimdan qo'rqaman dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga bu oyat tushsa hech qanday javob qaytarmadi. Imom Muslim Rabi ibn Ka'b aslamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men bir kechasi payg'ambar alayhissalomning qishida qo'nib qoldim. Ondan men uningga tahorat suyini va boshqa hojatlarini hozirlab berdim. U menga bir narsa so'ragan dedi. Men Allohning payg'ambari sendan jannatda sen hamroh bo'lishini so'rayman dedim. Ondan payg'ambar alayhissalom uningdan boshqasini so'ramamsan dedi. Men yana shuni so'rayman dedim. Payg'ambar alayhissalom menga hamroh bo'lishing uchun ko'p sajda qilish bilan o'zing yordam tilagin dedi. Ya'ni namozni ko'p o'qisang va sajdani uzun qilsang,
Allah Taala cennetde maňa hamroh boluşyňy saň nasip kıldy. İmam Ahmed Emir İbni Merre Cuhani'nin mundaq degenligini rivayet kıldı. Bir kişi Peygamber Aleyhisselam'ın kışığı kelip, "Ey Allah'ın peygamberi, ben Allah'tan başka ibadet layık bir ilahның yo'qligiga ve senin şeksiz Allah Taala'nın peygamberi ekenligiňe guvahlyk berdim. 5 vaqt namazı okudum, mal mülkümden zakatlarını ada kıldım ve Ramazan ayının ro'zasini tuttum. Bu işler üçün bana qandaq mukofot berildi?" dedi. Peygamber Aleyhisselam bir kişi ata-anasına asilik kılmay bu işlerini kılıp ölse, o kıyamet günü peygamberlerin sahabelerinin kattaları ve şehitler bilen bilen muşundaq beraber boludu dep iki barmaqını cübüldü. Yani bir hadiste bir türküm sahabelerinin mundaq rivayet kılganlığını bayan kılındı. Peygamber Aleyhisselam'dan bir kişinin yaxşı ko'rdigan kişilere ölüp ketkendan keyin özümü ölüp ketse, ularning o dünyadaki halının qandaq boldiganligi haqida so'ragan savoliga Peygamber Aleyhisselam insan yaxşı ko'rgan kişileri bilen birga boludu deb javob berdi. Enes mundaq deydi: Müslümanlar bu sözden xuşallangandek xuşal bolmagan idi. Yani bir rivayette Enes mundaq deydi: Şeksiz men Peygamber Aleyhisselam'ni, Ebu Bekir'ni ve Ömer'ni yaxşı körmen. Men Allah Taala'nın kıyamet gününde ular kılgan emel ibadetini kılmagan bolsamı ular bilen bir yerde tirildirişini arzu kılaman. Bu pezil Allah tarafıdandır. Yani bu Allah Taala'nın rahmeti bilen Allah tarafından kelgen merhamettir. Ularni şu merhametga ega kılgan narsa ularning kılgan emel ibadetleri emas, belki Allah Taala'nın rahmetidir. Allah pezil ihsanga tegishlik bolganlarni bilishde yeterlikdir. Yani Allah hidayet ve galbiga layık bolduğan kişini bilgiçidir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey müminler, düşmanlarning şerrinden saqlanish uchun tayyorlik altida turinglar. Urushqa turkum bo'lib yoki hammanglar bir bo'lib chiqinglar. Shubhisizki aranglarda urushqa chiqmay qilib qolganlar, ya'ni munofiqlar bor. Agar sizlarga biror musibat, mag'lubiyat yoki qirg'inlik kelsa, u munofiq Allah haqiqatan menga marhamat qildi, chunki men ular bilan urushda birga bo'lmadim. Bo'lmasa o'ldirilganlar qatorida o'ldirilgan bo'lardim deydi. Agar sizlarga Allohning fazli, g'alaba va g'animat yetsa, go'yo sizlar bilan u, ya'ni munofiqning orasida hech qanday do'stlik yo'qdek. Kashki men urushda ular bilan birga bo'lgan bo'lsam, cho'ng bir muvaffaqiyatga, ya'ni g'animatdan zo'r nasibiga erishgan bo'lardim deydi. Dünya tirikchiligini oxiratga tegishadiganlar Allah yo'lida jinini, pul melini pido qilib jihad qilsin. Kimki Allah yo'lida jihad qilib o'ldirilsa yoki g'alaba qilsa, biz uningga katta ajr ato qilamiz. Sura Nisa 71, 72, 73, 74-oyat to'g'risida. Düşmandan hushyor turishga buyurilganligi to'g'risida. Ey mu'minlar, düşmanlarning sharridan saqlanish uchun tayyorlik altida turinglar. Urushqa turkum bo'lib yoki hammanglar bir bo'lib chiqinglar. Allah Taala bu oyatda mu'min bandalarini o'zlarining dushmanlaridan hushyor turishga buyurdi. Hushyor turish deganlik ularga qarshi turish uchun qurol va son jihatdan tayyorlik qilishni va uning yo'lida urushga jiq son bilan chiqishning lozimligini ta'kidlaydi. Jihadga kechikib chiqish munofiqlikning alomatidan ekanligi to'g'risida. Shubhisizki aranglarda urushga chiqmay qilib qolganlar, ya'ni munofiqlar bor. Mujohid va boshqalar mundaq deydi. Bu oyat munofiqlar to'g'risida tushgan. Muqotil ibn Hayyan mundaq deydi. Urushga chiqmay qilib qolganlar, ya'ni jihadga chiqishga kechikib qoladi. Ya'ni jihadga chiqmaydi. Ibn Jurayj va Ibn Jarir mundaq deydi. Bu oyatdan Abdullah ibn Ubay ibn Salulning qilganidek o'zining jihadga chiqmaganligi va boshqalarning chiqishdan to'sqanligi ko'zda tutilgan. Şu Allah Taala bir hikmet üçün musulmonlarga yengilish yoki shahid qilinishdek bir musibat kelganda jihadga chiqmay qolgan munofiqlarning mundaq deydigan so'zidan xabar berib mundaq deydi. Agar sizlarga biror musibat, mag'lubiyat yoki qirg'inlik kelsa, u munofiq Allah haqiqatan menga marhamat qildi. Ya'ni men ular bilan jang maydoniga bormadim. Munofiqlarning qarshi urush maydoniga bormaganligi Allah Taolaning ularga bergan ne'matlaridan hisoblandi. Munofiq sabr qilish orqali qo'lga keladigan ajr yoki shahid qilinish orqali qo'lga keladigan shahidlikdan mahrum bo'lganligini bilmaydi. Chunki men ular bilan urushda birga bo'lmadim. Bo'lmasa o'ldirilganlar qatorida o'ldirilgan bo'lardim deydi. Bu munofiqning eng cho'ng belgisidir.
G'animatga erishish munofiqning eng cho'ng nishonidir. Jihad qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarni jihad qilishga rag'batlantirib mundoq deydi. Dunyo tirikchiligini oxiratga tegishadiganlar Alloh yo'lida jinini, pul melini pido qilib jihad qilsin. Ya'ni haqiqiy mu'min Alloh taolaning yo'lida kufrligi va iymonning yo'qligidan o'zlarining dinini ozg'ini dunyoga setib etgan kishilar bilan urush qilsin. Kimki Alloh yo'lida jihad qilib o'ldirilsa yoki g'alaba qilsa, biz uningga katta ajr ato qilamiz. Ya'ni Alloh taolaning yo'lida urush qilgan hamma kishi mayli u o'ldirilsin yoki yengilib hamma narsalaridan ayrilib qolsin, Alloh taolaning dargohida katta savob va ko'p ajrga erishadi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda mundoq bayon qilindi. Alloh taolo o'zining yo'lida jihad qilgan kishi uchun agar Alloh uni vafot toptirsa, ya'ni shahid qilsa, uni jannatga kirgizishga yoki erishgan ajri va o'ljisi bilan uyiga hayot qaytirishga kepil bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, sizlarga nim bo'ldiki, Allohning yo'lida jihad qilmaysizlar va duo qilib, ey Parvardigorimiz, bu aholisi zolim shahardan bizni chiqargan, o'z dargohingdan bizga bir igdorchilik qilg'uvchini muyassar qil, o'z dargohingdan bizga bir madadkorni muyassar qil deydigan ojiz erlar, ojiz ayollar va bolalarni qutqizish uchun jihad qilmaysizlar. Mu'minlar Allohning yo'lida jihad qiladi. Kofirlar shaytonning yo'lida urush qiladi. Shaytonning do'stlari bilan urush qilinglar. Sizlar ularni yengisizlar. Shaytonning tadbiri haqiqatan ojizdir. Sura Nisa 75-76-oyat to'g'risida. Ojizlarni qutqizish uchun urush qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Alloh taolo mu'min bandalarini o'zining yo'lida jihad qilishga, Makkada turishdan bezor bo'lib ketgan erlar, ayollar va kichik bolalarni, ya'ni Makkadagi ojizlarni qutqizish uchun tirishishga rag'batlantirib mundoq deydi. Ey mu'minlar, sizlarga nim bo'ldiki, Allohning yo'lida jihad qilmaysizlar va duo qilib, ey Parvardigorimiz, bu aholisi zolim shahardan bizni chiqargan, o'z dargohingdan bizga bir igdorchilik qilg'uvchini muyassar qil, o'z dargohingdan bizga bir madadkorni muyassar qil deydigan ojiz erlar, ojiz ayollar va bolalarni qutqizish uchun jihad qilmaysizlar. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhumani mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men va onam Makkadagi ojizlarning ichida edik. Ondan Alloh taolo mundoq dedi: Mu'minlar Allohning yo'lida jihad qiladi. Kofirlar shaytonning yo'lida urush qiladi. Ondan Alloh mu'minlarni o'zining dushmanlari bilan urush qilishga rag'batlantirib mundoq dedi: Shaytonning do'stlari bilan urush qilinglar. Sizlar ularni yengisizlar. Shaytonning tadbiri haqiqatan ojizdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga, ya'ni Makkada turib urushni talab qilganlarga, urushdan qo'linglarni yig'inglar, namozni o'qinglar, zakot beringlar degan kishilarni ko'rmadingmi? Ya'ni ulardan ajablanmamsan? Bularga jihad faraz qilingan chaqda, ularning orasidagi bir turkum kishilar dushmandan go'yo Allohning azobidan qo'rqqandek, balki uningdanmi betarroq qo'rqadi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigorimiz, bizga nima uchun jihadni faraz qilding? Nima uchun bizni uzoqqa qolmay keladigan ajalgacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ey Muhammad, aytdingki, dunyoning manfaati ozdir. Ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan amallarning savobi kamaytirilmaydi. Qayerda bo'lmanglar, ajal kelganda o'lim sizlarni topadi. Sizlar mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdimi, agar ular, ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biror ziyon zahmatga uchursa, bu sendan, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ey Muhammad, bu ahmoqlarga aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Ya'ni hammasini Alloh yaratgandir. Bu qavmga nim bo'ldi ekan, ular hech bir so'zni, ya'ni hamma shayning Allohning taqdiri bilan bo'lganligini tushunmaydi. Ey inson, sana yetgan yaxshilik, marhamat qilish yuzidan Alloh tarafidandir. Sana yetgan yomonlik qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Ey Muhammad, seni biz butun insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Sening payg'ambarligingga shohidlikqa Alloh yetarlikdir. Sura Nisa 77, 78, 79 oyat to'g'risida.
Urushning kechki farz qilinishi yaxshi ko'radigan kishilarga malomat qilish to'g'risida. Müminler İslamның dəstəbki məzgilində Məkkədəki çağlarında namaz oxuşqa, öz işidəki fəqirlərə təsəlli veriş üçün mal-mülkiyin zakat veriş ölçümüge yetməyən bolsumu zakat verişkə, müşriklərni ular bilan uruş qılmay keçirib ötüşkə və ma'lum vaqtgacha ularning ərziyətlərinə bardoshlik verishkə buyurilgan idi. Ular İslamga kirganligi uchun kafirlar tarafidan ko'ydirildi. Ular düşmanları bilan urush qilib, dillariga qanoat tepish uchun urush qilishga buyurilishni yaxshi ko'rdi. Nurg'unlagan sabablar tufaylidan ular o chaqda urush qilishga buyurilmagan edi. Buning sabablaridan birinchisi ularning sonining düşmanlarning soniga qaraganda oz bo'lishi. Ikkinchisi ular Haram shahri, zamindagi joylarning eng ulug'i bo'lgan o'zlarining Makka shahrida bo'lganligi edi. Shunga dastlabida Makkada urush qilishga buyruq tushirish ularga loyiq emas edi. Şuna ular Medinəyə hicret qılıb yaşaydigan şəhər və yardımçılar hazırlanğandan keyin uruş qilishqa buyurildi. Ular urush qilishqa buyurilishni yaxshi ko'rganligi bilan urushqa rastilla buyurilganda ulardan ba'zisi yenib oldi. Ya'ni urush qilmadi. Düşmanlar bilan yüz-yüz turib urush qilishdan qo'rqdi. Ular qo'rqib mundaq dedi. Ular o'limdan qo'rqib Parvardigarimiz bizga nima uchun jihodni farz qilding? Nima uchun bizni uzoqqa qolmay keladigan ajaligacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ya'ni nima uchun urush qilishning farz bo'lishini boshqa vaqtga kechiktirib etmading? Chunki uningda qon to'kish, bolalarni yetim qilish va ayollarni tul qoldirish o'xshash ishlar bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning buni oyatining ma'nosiga o'xshab ketadi. Müminler cihadni talab qilish yusidan nemishqa jihad amr qilingan biror sura nazil qilinmadi deydi. Jihad zikr qilingan aniq sura nazil qilinganda dillarida kasal bor, ya'ni munofiqlarning sana o'lim oldida o'limdan qo'rqib aylanib ketgan odamdek qarayotganligini ko'rsan. Sura Muhammad 20-oyat. İbn Abu Hatim İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhu va uning hamrohlari Mekkadagi chaqda payg'ambar alayhisalomning qishig'iga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, biz mushrik chig'imizda aziz edik. Iymon aytganda bo'lsa xor bo'lib qoldik" dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Haqiqatan men kechirishga buyurildim. Sizlar kishilar bilan, ya'ni dushmanlar bilan urush qilmanglar" dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom Madinaga yetkazilgandan keyin Alloh taolo uni urush qilishga buyurdi. Lekin Abdurrahman va ularning hamrohlari urush qilishdan o'zlarini tortdi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nazil qildi. Ey Muhammad, ularga, ya'ni Makkada turib urushni talab qilganlarga, urushdan qo'linglarni yig'inglar, namoz o'qinglar, zakot beringlar degan kishilarni ko'rmadingmi? Ya'ni ulardan ajablanmamsan. Bularga jihad farz qilingan chaqda ularning orasidagi bir turkum kishilar dushmandan go'yo Allohning azobidan qo'rqqandek, balki uningdan battarroq qo'rqadi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigarimiz bizga nima uchun jihadni farz qilding? Nima uchun bizni uzoq qolmay keladigan ajaligacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ey Muhammad, aytdingki, dunyoning manfaati ozdir. Ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Ya'ni taqvodor kishining oxiratligi uning dunyoligidan yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi. Ya'ni sizlarning amallaringlardan kamaytilib sizlarga qilcha zulm qilinmaydi. Balki sizlar uning mukofotini to'liq olasizlar. Bu ularni dunyoga berilmaslikka undab, oxiratga va jihad qilishga qiziqtirishdir. Ölümden qechib qutulg'ili bo'lmaydiganlik to'g'risida. Qayerda bo'lmanglar, ajal kelganda o'lim sizlarni topadi. Sizlar mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdimi, ya'ni sizlar cho'qim o'lisizlar. O'limdan hech kim qechib qutulolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Zaminning ustidagi hamma yo'qoladi. Har bir jon egisi o'limning ta'mini tetig'ichidir." Sura Al-Imron 185-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, senden ilgari insonlardan hech kishini mengu yashatganimiz yo'q. Sen o'lsang, ular mengu yashamdi. Bundaq bo'lish hargizmi ularga muyassar bo'lmaydi. Ularning hammasi o'ladi. Sura Anbiya 34-oyat. Ya'ni shaksiz hamma kishi o'ladi. U mayli jihad qilsin yoki jihad qilmasin, hech qanday narsa uni qutuldira olmaydi.
Chunki har bir kishining bekitilib ketgan ajali bordir. Ajal qachon to'ssa, shu chaqda cho'qim o'ladi. Xolid ibn Valid sakratga tushgan vaqtida bu vaqtda mundoq deydi: Albatta men palani urushlarga qatnashdim. Mening tenimdagi har bir parcha ustixonimda nayzining yoki o'qyaning izi bor. Amdilikda men ko'rpamning ustida sakrat yotaman. Qo'rqinchoqlarning ko'zlariga qo'rqqanlikdan uyqu kelmasin. Munofiqlarning payg'ambar alayhissalomdan yomon pal elishi to'g'risida. Agar ular, ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, ya'ni munofiqlarga mo'lchilik, meva, ziroat, bola qatorliq rizq berilsa, bu Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma Abu Aliya va Sudi qatorliqlarning so'zining ma'nosidir. Ular bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biror ziyon zahmatga uchursa, ya'ni Abu Aliya va Sudi qatorliqlar deganga o'xshash, ularga qurg'oqchilik, meva va ziroatlarning kamlab ketishi yoki bolalarning o'lib qilishi yoki shuning o'xshash biror musibat yetsa, ular bu sendan, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ya'ni bu sening tarafingdan, bizning sana agashganligimiz va sening diningga bo'ysunganligimizning sababidandir. Allah Taala bu vaqtda Fir'avnning odamlaridan hikoya qilib mundoq deydi: Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buningga haqliqmiz deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumligidan keldi deydi. Sura A'rof 131-oyatning bir qismi. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turoqsiz holda ibodat qiladi. Sura Haj 11-oyatning bir qismi. Shuningga o'xshash, islomni yomon ko'rib, ko'rinishda islomga kirgan munofiqlarmi shundoq deydi. Ularga biror yomonlik yetsa, ular uni o'zlarining payg'ambar alayhissalomga agashganligidan ko'rdi. Shu Allah Taala mundoq deydi: Aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Ya'ni hammasini Alloh yaratgandir. Ya'ni yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh Taolaning o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Allah Taolaning o'rinlashtirishi yaxshi, yomon, mu'min, kofirning hammasiga o'rtoqdir. Allah Taala so'zni payg'ambar alayhissalom qartib mundoq deydi: Sana yetgan yaxshilik, marhamat qilish yuzidan Alloh tarafidandir. Buningda hamma insonlar ko'zda tutilgandir. Sana yetgan yomonlik, qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Allah Taala bu vaqt mundoq deydi: Sizlarga yana jininglar yoki milanglarga har qanday bir musibat yetsa, u sizlarning qilgan gunohinglar tufaylidan kelgan bo'ladi. Allah nurg'un gunohinglarni afv qiladi. Afv qilmaydigan bo'lsa, balo va musibatdan hech qutula olmas edinglar. Sura Shura 30-oyat. Sudi, Hasan Basri, Ibn Jurayj va Ibn Zayd qatorliqlar o'zingdandir degan oyat, ya'ni sening gunohingning sababi bilan deganlik bo'ladi dedi. Qatada mundoq deydi: O'zingdandir degan odam bolasi sening gunohingning sababi bilan seni azoblash uchundir deganlik bo'ladi. Ey Muhammad, seni biz butun insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Ya'ni sen insonlarga Alloh taolaning shariatini, Alloh yaxshi ko'radigan, rozi bo'ladigan, Alloh yomon ko'radigan va qilishga yo'l qo'ymaydigan ishlarni yetkazursan. Sening payg'ambarligingga shohidlikqa Alloh yetarlikdir. Ya'ni Alloh taolo sening payg'ambar ekanligingga guvohchidir. Sen ularga yetkazgan ishlarni bilgichidir. Bo'yin tovliq va kufrlik qilib haqiqatni qabul qilmaganlarni mo bilgichidir. Bismillahirrohmanirrohim. Kimki payg'ambarga itoat qiladi ekan, u Allohga itoat qilgan bo'ladi. Chunki payg'ambarlar Allohning amrini yetkazadi. Kimki ey Muhammad sendan yuz o'raydi ekan, bilginki biz seni ularga kuzatchi, ya'ni ularning amallarini kuzatib, amallariga qarab hisob olg'uchi qilib avatmidik. Ular ya'ni munofiqlar amringa itoat qildik deydi. Sening inongdan chiqib ketgan chaqda ularning bir turkumi o'zlarining aytgan so'zlarini o'zgartirdi. Ya'ni amringa xiloflik qiladi. Alloh ularning o'zgartganlarini xotirlab turdi. Ya'ni farishtalarni ularning amallarini yozishga buyurdi. Sen ulardan yuz o'rigin, ya'ni kechirgin, Allohga tavakkul qilgin. Tavakkul qilguvchilarga Allohning homiyligi yetarlikdir. Sura Nisa 80-81-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga bo'ysunganlik, Alloh taologa bo'ysunganlik bo'lganlik to'g'risida. Allah Taala bu oyatda bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalom to'g'risida mundaq xabar berdi. Uningga bo'ysungan odam haqiqatan Alloh taologa bo'ysungan bo'ladi. Uningga asiylik qilgan odam haqiqatan Alloh taologa asiylik qilgan bo'ladi. Chunki payg'ambar o'z nafs xohishi bo'yicha so'zlamaydi. U faqat uningga tushirilgan vahiyni so'zlaydi. Ibn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi.
Kimki menga bo'ysunsa, u jazman Alloh bo'ysungan bo'ladi. Kimki menga asiylik qilsa, u jazman Allohga asiylik qilgan bo'ladi. Kimki boshliqqa bo'ysunsa, ya'ni musulmonlar ichidan bo'lgan islom dinining qonunlari bilan hukm qilingan boshliqqa bo'ysunsa, u jazman menga bo'ysungan bo'ladi. Kimki boshliqqa asiylik qilsa, u jazman menga asiylik qilganlik bo'ladi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Kimki ey Muhammad senden yüz öğreydiken bilginki biz seni ularga küzetçi. Yani ularning amallarini kuzatib, amallariga qarab hisob olg'uchi qilib avatmidik. Yani sening vazifang faqat mening buyruqlarimni yetkazish. Kimki sana ergashsa, baxt saodatga erishadi va do'zaxdan qutulib qoladi. Sana ajr yeziladi. Kimki senden yüz o'rsa, dunyo va oxiratda ziyon tortadi. Sana uning yomon amaldan hech qanday yezilmaydi. İmam Muslim bu haqda Payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Alloh va uning payg'ambariga bo'ysunsa, jazman to'g'ri yo'lni topgan bo'ladi. Kimki Alloh va uning payg'ambariga asiylik qilsa, shaksiz u o'ziga ziyon keltirgan bo'ladi. Munofiqlarning ahmoqligini bayon qilish to'g'risida. Allah Taala munofiqlarning qilmishlaridan xabar berib mundaq deydi. Ular ya'ni munofiqlar amringa itoat qildiq deydi. Yani ular Peygamber aleyhisselamga qo'shilganligi va bo'ysunganligini oshkorlaydi. Sening inondan chiqib ketgan chaqda ularning bir turkumi o'zlarining aytgan so'zlarini o'zgartib o'tadi. Ya'ni amringa xiloflik qiladi. Oyatning ma'nosi Allah Taala ularning o'zaro yo'shirgan narsasini, ya'ni ularning Peygamber aleyhisselamga bo'ysunganligini va qo'shilganligini izhor qilgan bo'lsa-mu, ammo payg'ambarga qarshilik va osiylik qilishga kechida o'zaro birlikka kelganligini bildirganligini, ularning shu qilmishlari uchun ularni jazolaydiganligini xabar berish bilan ularga tahdid silishdir. Allah Taala bu haqda, ya'ni ularning bo'ysunganligini izhor qilib qo'yib, keyin uningga qarshilik qildiganligi to'g'risida mundaq deydi. Munofiqlar Allohga va payg'ambarga itoat qildik va iymon etdik deyishdi. Ondan ulardan bir jamoa shuningdek, ya'ni iymonni da'vo qilgandan keyin shariat hukmidan yuz o'riydi. Ular haqiqatan mu'min emas. Sur Nur 47-oyat to'g'risida. Bismillah. Sen ulardan yuz o'rigin, ya'ni kechirgin, ya'ni ularga eg'ir besiqlik bilan muomala qilgin, ularni jazolamagin. Ularning ishlarini kishilarga oshkorlamagin va yana ulardan qo'rqib ketmagin. Allohga tavakkul qilgin. Tavakkul qilg'uchiga Allohning homiyligi yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Qur'on ustida fikr yurgizmamdi. Agar Qur'on mushriklar bilan munofiqlar gumon qilgandek Allohdan g'ayrining tarafidan bo'lgan bo'lsa, albatta uningda nurg'un ziddiyatlarni topgan bo'ladi. Mu'minlarga oid amallikning yoki qo'rqinishning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqitadi. Agar uni payg'ambarga va ular, ya'ni mu'minlarning ichidagi ish ustidagilarga ma'lum qilsa, shu xabarni chiqaruvchilar uni, ya'ni shu xabarning haqiqiy ahvolini ulardan albatta bilib oladi. Ey mu'minlar, agar sizlarga Allohning marhamati va fazli bo'lmasa edi, sizlarning ozg'ina kishidan boshqalaringlar albatta shaytonga ergashib ketadinglar. Sura Nisa 82-83-oyat to'g'risida. Qur'onning haq ekanligi to'g'risida. Allah Taala ularni Qur'on ustida o'ylanishga buyurib, uning ochiq ma'nolarini va cho'nqur fikrlarini tushunishdan ularning yuz o'rishini to'sib, u hikmatlik madiylanguchi Allah tarafidan tushirilganligi uchun uningda bir oyat bilan yana bir oyatning oralig'ida ziddiyat va ixtilofning yo'qligidan ularga xabar berib mundaq deydi. Ular haqni tonish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor. Shuni ular tushunmaydi. Sura Muhammad 24-oyat to'g'risida. Agar Qur'on mushriklar bilan munofiqlar gumon qilgandek Allohdan g'ayrining tarafidan bo'lgan bo'lsa, albatta uningdan nurg'un ziddiyatlarni topgan bo'ladi. Ya'ni buningda hech qanday ixtilof yo'qdir. Bu Alloh tarafidandir. Alloh Taala bilimda to'shqanlarning bu Qur'onning Alloh tarafidan tushirilganligi to'g'risidagi so'zlarini hikoya qilib mundaq deydi. Ilmda to'shqanlar aytidi. Uningga ishondik. Hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egalarilar tushunadi. Sura Al-Imron 7-oyatning bir qismi. Ya'ni Qur'onning ichidagi mutashabih, ma'nosi aniq bo'lmagan oyatlarning hammasi haqdir. Shunga ilmda to'shqanlar bu oyatlarni mahkam, ma'nosi aniq bo'lgan oyatlarga qarab tushunadi. Shuning bilan ular ezib ketmaydi.
Ammo dillarida egirlik bor kishilar mahkam, ma'nosi aniq bo'lgan oyatlarni mutashabih, ma'nosi aniq bo'lmagan oyatlarga qarab tushunadi. Shu Alloh taolo ilmda to'shqanlarni maqtadi. Dillarida egirlik borlarni aybladi. İmam Ahmed Amir ibn Shuayb'dan uning cho'ng dadasining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men va mening qarindishim ikkimiz menga uning o'rniga bir qizil to'gi bersimi tegishmaydigan bir munozir bo'layotgan o'rinda o'ltirdik. Men va qarindishimiz ikkimiz ketib bir turkum kat sahobalar payg'ambar alayhissalomning ishki oldida turishibdi. Biz ularning orliqini kesib o'tishini yomon ko'rib, bir uyga kirib o'ltirdik. To'satdan ular Qur'onning bir oyatini o'qib, u to'g'riliq talash tartish qilishib qoldi. Hatto ularning ovozlari yuqori chiqishga boshladi. Shu chaqda payg'ambar alayhissalom ochiqlangan holda chiqib keldi. Ochiqdan uning yuzi qizarib ketgan edi. U ularga to'p chechib mundoq dedi: "Ey odamlar, o'zinglarni besivlanglar. Sizlardan ilgari o'tgan kishilar o'zlarining payg'ambarlar bilan qarshilashganligi, ularga nozil qilgan kitoblarning ba'zi joylari bilan ba'zi joylarini qarama-qarshi qilganligi uchun, ya'ni bu yer bilan u yer qarama-qarshimikin deganligi uchun halok qilingan edi. Qur'onning ba'zi oyatlari yolg'onga chiqarish uchun tushmadi. Haqiqatan uning ba'zi oyatlarini rostga chiqaradi. Sizlar uning ichidan bilganinglarga amal qilinglar, bilmaganinglarni bildigan kishilardan so'ranglar." İmam Ahmed Abdullah ibn Amirning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men bir kuni tushda payg'ambar alayhissalomning qishig'i bordim. Biz o'ltirgan edik. To'satdan ikki kishi bir oyat to'g'risida ixtiloflashib qilib, ovozlarini balg'ancha ko'tarilib ketdi. Ondan payg'ambar alayhissalom shaksiz sizlardan ilgirki kishilar ularga tushirilgan kitobda ixtilof qilishib qolganligi sababi bilan halok qilinib ketgan dedi. Bu hadisni Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan. Bir xabarni to'liq aniqlamay turib tarqatishdan to'sish to'g'risida. Mo'minlarga oid amonlikning yoki qo'rqinishning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqatadi. Allah bu oyatda har qanday ishni yaxshi aniqlashdan burun uni tarqatgan kishini ayblaydi. Chunki u xabarning to'g'ri bo'lmasligi ehtimoli bor. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qildi: "Bir kishining anglagan gapini hammasini kishilarga so'zlab berganligi uning yolg'onchilikka yetarlikdir." İmam Buxoriy va Muslim Mughira ibn Shu'baning mundoq deganligini rivoyat qildi: Payg'ambar alayhissalom undaqmish, bundaqmish deyishdan to'sdi. Sahih bu Muslimda mundoq bayon qilingan: kimki bir so'zni yolg'onmikin deb turib so'zlasa, u yolg'onchilardan hisoblanadi. Biz bu yerda payg'ambar alayhissalom ayollarini taloq qilib o'tibdi degan gap Umar ibn Xattob yetganda uning degan so'zini bayon qilamiz. Umarga o so'z yetganda u uydan chiqib masjidga kirdi. Ondan kishilarning shu so'zni deyishayotganligini anglaydi. U chidab turolmay payg'ambar alayhissalom yiniga kirishga ruxsat so'raydi. Va payg'ambar alayhissalom sen ayollaringni taloq qilib o'tdingmi deb so'raydi. Payg'ambarimiz yo'q deb javob berdi. Ondan Umar Allohu akbar deb takbir etdi. İmam Muslimning rivoyatida mundoq bayon qilingan: Umar mundoq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomdan sen ularni taloq qilib o'tdingmi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom yo'q deb javob berdi. Ondan men masjidning eshigida turib ullik ovoz bilan payg'ambar alayhissalom ayollarini taloq qilib o'tmabdi deb vaqirdim. Shu chaqda bu oyat tushdi. Mo'minlarga oid amonlikning yoki qo'rqinishning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqatadi. Umar men shu ishni aniqlab chiqquchi bo'ldim dedi. Sizlarning ozg'in kishidan boshqalaringlar albatta shaytonga ergishib ketdinglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni mo'minlardan boshqalar albatta shaytonga ergishib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mo'minlar, nimishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar? Allah ularning qilmishlari tufaylidan ularni kofirlar hukmida qildi. Allah ozdirgan kishilarni sizlar hidoyat qilib maqchi bo'lamsizlar. Kimniki Allah gumroh qildikan, sen uningga hargiz to'g'ri yo'l tepib berolmaysan. Ular sizlarning o'zlarida kofir bo'lishinglarni, shuning bilan o'zlariga o'xshash bo'lishinglarni umid qiladi. Ular Allah yo'lida hijrat qilmoqchi, ya'ni hijrat qilish orqali iymonini isbot qilmoqchi ularni do'st tutmanglar. Agar ular Allah yo'lida hijrat qilishdan yuz o'rsa, ularni qayerda topsanglar shu yerda tutib o'ltiringlar. Ularni do'stmi tutmanglar, yordamchimi qilmanglar.
Faqat sizlar bilan o'zlari orasida ahdi bo'lgan bir qavmga sig'inganlar yoki sizlarga qarshi urush qilishdan yoki o'z qavmiga qarshi urush qilishdan yuraklari siqilib, ya'ni sizlar tarafima emas, o'z qavmi tarafima emas bo'lib, sizlarga kelganlar buningdan mustasno. Ya'ni mundaqlarni o'ltirmanglar va asir olmanglar. Agar Alloh xolisa, ularni sizlarga musallat qiladi. Ular albatta sizlar bilan urushatdi. Ya'ni Alloh ularni kuchli qilib, sizlarga qarshi urush qilishga jur'atlik qiladi. Agar ular sizlardan yiroq tursa, ya'ni sizlarga cheqilmasa, sizlar bilan urushmasa va sizlarga taslim bo'lsa, Alloh sizlarning ularga hujum qilishinglarga hargiz ruxsat qilmaydi. İmanını izhar qilish bilan sizlardanmi omonlikqa erishmoqchi va qavmiga qaytganda kufrni izhar qilish bilan o'z qavmidanmi omonlikqa erishmoqchi bo'lgan ikkinchi bir xil kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rsalar. Ular har qachon fitna fasodga, ya'ni kufrga yoki musulmonlar bilan urush qilishga chaqirilsa, o'zlarini uningdan tortadi. Agar ular sizlardan yiroq turmasa, sizlarga taslim bo'lmasa, sizlar bilan urushishdan qo'l yig'masa, bu chaqda ularni qayerda ko'rsanglar, shu yerda asir aylanglar, tutib o'ltiringlar. Ularning xiyonati sababli sizlarga ularga qarshi, ya'ni ularni asir elishga, o'ltirishga ro'shan pakt ato qildik. Sura Nisa 88, 89, 90, 91-oyat to'g'risida. Sahabalarning Uhud urushiga qatnashmay qaytib kelganlar haqida qilgan ixtilofini ayblash to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mu'minlarning munofiqlar to'g'risida ikkiga bo'linib ketganligini aybladi. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida ixtilof paydo bo'ldi. Imom Ahmad Zayd ibn Sabitning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kofirlar bilan urushish uchun Uhudga mangdi. Uning bilan mangan bir turkum kishilar, ya'ni munofiqlar yo'lning yarmidan qaytib ketdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalar ular to'g'risidagi fikrda ikkiga bo'linib ketdi. Bir turkum kishilar ularni o'ltiramiz desa, yana bir turkum kishilar ularni o'ltirmaymiz dedi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ey mu'minlar, nemishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar? Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Madina pokizdir. Paskani narsani xuddi to'mirchining shamol sanduqqa to'mirning po'qini yo'qotgandek yo'qtidi. Ya'ni Madina munofiqlarni o'z qo'yniga olmay siqib chiqirdi. Urushdan qaytib kelgan munofiqlarning munofiqligi burun oshkor bo'lmagan edi. Yarim yo'ldan qaytib kelgandan keyin ularning munofiqligi oshkorlandi. Ondan payg'ambar alayhissalom Madina pokiz o'rindir. U munofiqlardek paskinlarni oshkor qilib chiqarib, o'z qitiga olmay ularni tozalaydi dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat Makkada islomga kirgan mushriklarga yordam beradigan bir turkum kishilar to'g'risida tushgan. Ular Makkadan bir hojat uchun chiqdi. Ondan ular biz Muhammadning sahobalariga uchrab qolsak, bizga ulardan hech yomonlik kelmaydi dedi. Mu'minlarga ularning Makkadan chiqqanligi to'g'risidagi xabar yetib kelishi bilan mu'minlarning bir turkumi sizlar qo'rqinchoqlarga qarshi otlanib ularni o'ltiringlar. Ular sizlarga qarshi dushmanlaringlarga yordam berdi dedi. Müminlarning ichidan yana bir turkum kishilar mundoq dedi: Subhanalloh, Alloh paktur. Sizlar haqiqatan sizlarga o'xshash iymon etgan kishilarni o'ltiramsizlar. Ular hijrat qilmaganligi va o'zining yurtlarini tashlab Madinaga kelmaganligi uchun ularning qonlari va mollari sizlarga halolmi dedi. Ular bu ixtilof sabab bilan ikkiga bo'linib ketdi. Payg'ambar alayhissalom ularning qishida bo'lsa-mu, u ikki guruhning hech qaysining fikriga e'tiroz bildirmadi. Shuning bilan bu vaqtda Alloh taolaning bu oyatni nozil qildi. Ey mu'minlar, nemishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar? Alloh ularning qilmishlari tufaylidan ularni kofirlar hukmida qildi. Alloh azdirgan kishilarni sizlar hidoyat qilmoqchi bo'lamsizlar? Kimniki Alloh gumroh qildikan, sen uningga hargiz to'g'ri yo'l tepib bera olmaysan. Ya'ni Alloh taolo ularni xatolikka yuzlandirdi. Ularning qilmishlari tufaylidan ularning osiylik qilganligi, payg'ambar alayhissalomga qarshilik qilganligi va nohaq yo'lga ergashganligi uchun shundoq bo'ldi. Ular sizlarning o'zlarida kofir bo'lishinglarni, shuning bilan o'zlariga o'xshash bo'lishinglarni umid qiladi. Ya'ni ularning shuni umid qilishi sizlarni bek yomon ko'rganligi va sizlarga qattiq dushmanligi bo'lganligi uchundir. Ular Alloh yo'lida hijrat qilmoqcha, ya'ni hijrat qilish orqali iymonini isbot qilmoqcha ularni do'st tutmanglar. Agar ular Alloh yo'lida hijrat qilishdan yuz o'rasa, ularni qayerda topsanglar, shu yerda tutib o'ltiringlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi: Agar ular o'zlarining kufrligini oshkorlasa,
o'ltiringlar. Urush qilishga bo'ladigan va bo'lmaydigan kishilar to'g'risida. Ondan Alloh taolo yuqoridagi o'ltirishga bo'ladi, o'ltiringlar degan kishilardan bir turkum kishilarni farqlantirib mundoq deydi. Faqat sizlar bilan o'zlari orasida ahd bo'lgan bir qavmga sig'inganlar buningdan mustasno. Ya'ni ular sizlar bilan ahd tuzishgan kishilarning qishig'iga berib olsa, ularga shu hukm bo'yicha muomala qilinglar. Ya'ni sizlar bilan ahdisi bor kishilarni o'ltirishinglar durust emas. Shuningdek ularni o'ltirmanglar. Bu Suddi ibn Zayd va ibn Jarirning so'zidir. Sahih Buxorida musulmonlar bilan kofirlarning Hudaybiyada tuzgan kelishimining bir moddasi mundoq deb bayon qilingan. Kimki Qurayshning kelishimi va uning ahdisiga kirishni xolisa kirsin. Kimki Muhammad alayhissalom va uning sahobalarining kelishimiga va ahdisiga kirishni xolisa kirsin. Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Bu oyatning hukmini Alloh taolaning urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda mushriklarni qayerda uchratsanglar, shu yerda o'ltiringlar. Sura Tavba 5-oyatning bir qismi degan oyatni amaldan qoldirdi. Yoki sizlarga qarshi urush qilishdan yoki o'z qavmiga qarshi urush qilishdan yuraklari siqilib, ya'ni sizlar tarafma emas, o'z qavmi tarafma emas bo'lib, sizlarga kelganlar buningdan mustasno. Ya'ni mundoqlarni o'ltirmanglar va asir olmanglar. Agar Alloh xolisa, ularni sizlarga musallat qiladi. Ular albatta sizlar bilan urushatdi. Ya'ni Alloh ularni kuchli qilib, sizlarga qarshi urush qilishga jur'atlik qiladi. Agar ular sizlardan yiroq tursa, ya'ni sizlarga cheqilmasa, sizlar bilan urushmasa va sizlarga taslim bo'lsa, Alloh sizlarning ularga hujum qilishinglarga hargiz ruxsat qilmaydi. Ular Badr kuni Hashim jamoatidan mushriklar bilan majburiy urushga chiqqan Abbos va uningdan boshqa urush maydonida urushishni yomon ko'rgan holda majburiy kelgan kishilardir. Shuning uchun payg'ambar alayhisalom u kuni Abbosni o'ldirishdan to'sib, asir elishga buyurdi. Iymonini izhor qilish bilan sizlardan amonlikqa erishmoqchi va qavmiga qaytganda kufrni izhor qilish bilan o'z qavmidan amonlikqa erishmoqchi bo'lgan ikkinchi bir xil kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Shayatunlari, ya'ni munofiq katibashlari bilan yolg'iz joyda tepishganda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan bilamiz, faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, mu'minlarni masxara qilamiz deydi. Sura Baqara 14-oyatning bir qismi. Ular har qachon fitna basoqqa, ya'ni kufrga yoki musulmonlar bilan urush qilishga chaqirilsa, o'zlarining uningdan tortadi. Ibn Jarir Mujohidning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, shakl jihatdan musulmon bo'lib qo'yib, ondan Qurayshning qishig'iga qaytib berib, butlarga ibodat qilish bilan bu yerdami va u yerdami har ikki tarafda xotirjamlikni izlagan bir turkum makkalik kishilar haqida tushdi. Ondan Alloh taolo agar ular musulmonlardan yiroqlashmasa va ular bilan kelishim tuzmasa, ular bilan urush qilishga buyurdi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Agar ular sizlardan yiroq turmasa, sizlarga taslim bo'lmasa, sizlar bilan urushishdan qo'l yig'masa, bu chaqda ularni qayerda ko'rsanglar, shu yerda asir elinglar, tutib o'ltiringlar. Ularning xiyonati sababli sizlarga ularga qarshi, ya'ni ularni asir elishga, o'ltirishga ro'shan pakat ato qildik. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihaddan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan. Mu'minlarni jihadga qiziqtirgin. Allohning kofirlar kuchini to'sidiganligi haqiqatdir. Allohning kuchi eng zo'rdir. Allohning jazosi eng qattiqdir. Kimki kishilar orasida yaxshi ish uchun shafaat qilsa, uningdan, ya'ni yaxshi ishdan uning nasibasi bo'ladi. Kimki biror yomon ish uchun shafaat qilsa, uningdan, ya'ni yomon ishdan uning nasibasi bo'ladi. Alloh hamma ishga qodirdir. Sizlarga bir kishi salom bersa, uningga texim yaxshi salom bilan javob qaytaringlar. Ya'ni bir kishi assalomu alaykum deb salom bersa, uningga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu danglar. Yoki uning salomini aynan qaytaringlar. Ya'ni va alaykum assalom danglar. Allah haqiqatan hamma narsadan, ya'ni bandalarining cho'ng kichik ishlaridan hisob olg'uchidir. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah cheksiz bo'lgan qiyomat kunida sizlarni hisob elish uchun mashargohga jazman yig'idi. Allohdanmi to'g'ri so'zli kim bor?
ya'ni so'zida, va'dasida Allohdinmi sodiq hech kim yo'q. Sura Nisa 84, 85, 86, 87 oyat to'g'risida. Allah Taala payg'ambarini jangga yolg'iz chiqishga buyurganlik to'g'risida. Allah Taala bandisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalomni jangga yolg'iz chiqishga buyurib mundoq deydi: Sen faqat o'zingga javobgarsan. Ibn Abu Hatim Abu Ishoqning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Baro ibn Azibdan yolg'iz bir kishi 100 dushmanga hujum qilsa, u kishi Allah Taolaning o'zinglarni halokatga tashlamanglar. Sura Baqara 195-oyatning bir qismi. degan oyatida bayon qilingan kishilarning qatoridan bo'lib qolarmi deb so'radim. Baro ibn Azib yo'q, chunki Alloh taolo payg'ambarni yolg'iz urush qilishga buyurib, "Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihaddan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan. Mu'minlarni jihadga qiziqtirgan" degan. dedi. Kimki jihaddan yuz o'rsa, payg'ambar alayhissalomga hech qanday gunoh yo'q. Şu Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihaddan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan." Imom Ahmad Abu Ishoqning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Men Barodin o'zini mushriklarning ichiga atgan, ya'ni o'zi yolg'izlab bir necha mushrikqa hujum qilgan kishi o'zini halokatga tashlovchilarning qatoridan bo'lamdi deb so'radim. U yo'q deb javob berib, mundoq dedi: "Chunki Alloh taolo payg'ambarini avatib, ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihaddan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan" degan edi. Ya'ni o'zinglarni halokatga tashlamanglar degan oyat bo'lsa, sadiq qilish haqida tushgandir. Biz bu oyatning shu ma'noda ekanligini Sura Baqaraning 195-oyatida bayon qilib o'tdik. Mu'minlarni urush qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Mu'minlarni jihadga qiziqtirgan. Badr kuni payg'ambar alayhissalom ularning saflarini tuzatib, ularni urush qilishga rag'batlantirib mundoq dedi: "Sizlar kangligi osmon zaminchilik keladigan jannatga oldiranglar." Mu'minlarni urush qilishga qiziqtirgan nurg'unlagan hadislar bor. Tuvandagi hadislar shulardan bir nechasidir. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Kimki Alloh taologa va uning payg'ambariga iymon keltirsa, namoz o'qisa, zakot bersa va Ramazonning ro'zasini tutsa, u Alloh taoloning yo'lida hijrat qilsin yoki tug'ilgan yerida yashsin, ya'ni hijrat qilmasin, Alloh taoloning ustiga uni jannatga kirgizish haqli bo'lib qoladi." Sahabalar: "Ey Allohning payg'ambari, biz buning bilan kishilarga xush bishorat beraylikmi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: "Shak shubhisizki, Alloh taolo jannatda o'zining yo'lida jihad qilgan kishilar uchun tayyorlagan 100 xil daraja bor. Har ikki darajaning orlig'i osmon zaminning kengligi bor. Sizlar Alloh taolodan tilagan vaqtida Firdavs jannatini tilanglar. U jannatning eng esli va eng oliysidir. Uning ustida shafqatlik Alloh taolaning arshi bordir va jannatlarning o'stanglari uningdan etilib chiqadi." Imom Muslim Abu Said Xudriydan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi: "Ey Abu Said, kimki Alloh taolaning parvardigori ekanligiga, islomning haqiqiy din ekanligiga va Muhammad alayhissalomning payg'ambar ekanligiga rozi bo'lsa, uningga jannat vojib bo'ladi." Ondan Abu Said bu so'zdan hayron qilib, "Ey Allohning payg'ambari, menga uni qayta deb bergan" dedi. Payg'ambar alayhissalom so'zini qaytarib berib mundoq dedi: "Jannatda Alloh taolaning bandasini 100 daraja ko'taradigan, har ikki darajaning orlig'i osmon zaminda kelgan yana bir ish bor." Abu Said: "Ey Allohning payg'ambari, u nima?" deb javob so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "U bo'lsa, Alloh taolaning yo'lida jihad qilishdir" deb javob berdi. Allohning kofirlar kuchini to'sadiganligi haqiqatdir. Ya'ni ular jihadga qiziqtirishing ularning jangovarligini oshiradi. Islomni qo'g'dash yo'lida chidamliq va savarchan qiladi. Dunyo va oxiratda Allohning kuchi eng zo'rdir. Allohning jazosi eng qattiqdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: "Agar Alloh xolsa, albatta sizlarni urushga taklif qilmasdilla, ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymoninglarni sinash uchun jihadga amr qildi." Sura Muhammad 4-oyatning bir qismi.
Yaxshi shafaat va yomon shafaat to'g'risida. Kimki kishilar orasida yaxshi ish uchun shafaat qilsa, uningdan yana yaxshi ishdan uning nasibasi bo'ladi. Kimki biror yomon ish uchun shafaat qilsa, uningdan yana yomon ishdan uning nasibasi bo'ladi. Imom Buxoriy va Muslim bu vaqtda payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shafaat qilinglar, ajrga erishsizlar. Ya'ni yaxshilikqa yaxshilik, yomonlikqa yomonlik bo'yicha. Alloh taolo o'zining payg'ambari orqali xohlaganini hukm qiladi. Mujohid ibn Jabar mundoq deydi: bu oyat kishilarning o'zaro shafaat qilishi to'g'risida tushgan. Alloh hamma ishga qodirdir. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma Ato, Atiya, Qatoda va Matar va Varroq qatorliqlar mundoq deydi: bu oyatga qodirdir degan saqlag'uchidir deganlik bo'ladi. Undaqda oyatning ma'nosi Alloh hamma narsani saqlag'uchidir degan bo'ladi. Mujohid mundoq dedi: guvoh bo'lg'uchidir. Undaqda oyatning ma'nosi Alloh taolo hamma narsa guvoh bo'lg'uchidir deganlik bo'ladi. Yana bir rivoyatda u mundoq dedi: hisob olg'uchidir. Undaqda oyatning ma'nosi Alloh taolo hamma narsadan, ya'ni bandalarning qilgan cho'ng kichik hamma ishlaridan hisob olg'uchidir deganlik bo'ladi. Salomga yaxshi javob qaytarish to'g'risida. Sizlarga bir kishi salom bersa, uningga texim yaxshi salom bilan javob qaytaringlar. Ya'ni bir kishi assalomu alaykum deb salom bersa, uningga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu danglar. Yoki uning salomini aynan qaytaringlar. Ya'ni va alaykum assalom danglar. Ya'ni salomga salom qo'shib qaytarish mustahabdir. O'zini qaytarish farzdir. Imom Ahmad Imron ibn Husaynning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, assalomu alaykum deb salom berdi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytardi. Salom qilgan kishi berib o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom uni savob dedi. Yana bir kishi kelib, ey Allohning payg'ambari, assalomu alaykum va rahmatulloh dedi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytarib, salom bergan kishi o'ltirdi. Undan payg'ambar alayhissalom 20 savob dedi. Yana bir kishi kelib, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu dedi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytardi. Ondan o kishi kelib o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom 30 savob dedi. Zimmilar, ya'ni musulmonlarga to'lam to'lab ularning orasida yashaydigan yahudi va xristianlarga musulmonlar baldur salom qilmaydi. Ular musulmonlarga boshqa salom qiladi. Musulmonlar ularning salomiga javob qaytarganda qo'shib qaytarmaydi. Balki ular va alayka, ya'ni salom bo'lsin degan so'z bilan javob qaytardi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim ibn Umar radhiyallohu anhu Umardan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Yahudilar sizlarga salom qilganda assalomu alayka, ya'ni san o'lim bo'lsin deydi. Sizlar uningga va alayka, ya'ni san bo'lsin degan so'z bilan javob qaytaringlar. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar Yahudi va xristianlarga boshqa salom qilmanglar. Sizlar ular bilan yo'lda uchrashib qolganda, ularning yo'lining tor yeriga qistanglar. Imom Abu Davud Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Jinim ilkit bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlar mu'min bo'lmoqcha jannatga kira olmaysizlar. O'zaro do'stlik o'rnatmoqcha mu'min bo'la olmaysizlar. Men sizlarni qilsanglar o'zaro do'st bo'lishadigan bir ishga boshlab qo'yaymi? U ish oranglarda salomni umumlashtirishdir. Allah sheksiz bo'lgan qiyomat kunida sizlarni hisob olish uchun mashargohga jazman yig'iladi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh taolo har bir kishiga uning qilgan ishiga qarab jazo yoki mukofot beradi. Allohdanmi to'g'ri so'zda kim bor? Ya'ni so'zida, va'dasida Allohdanmi sodiq hech kim yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Mümin adamni savallik bilan emas, qasdan o'ltirishi hech durust emas. Kimki biror mu'minni savallik bilan o'ltirib qo'ydi ekan, u bir mu'min qulni azod qilishi va o'ltirilguchining varislariga diyet to'lish kerak. Ular, ya'ni o'ltirilguchining varislari diyetni kechirim qilsa, shuning bilan qotil uni to'lamasa, hech bog' yo'qdir. Agar o'ltiruvchi mu'min sizlarga dushman kuffar qavmdan bo'lsa, bu chaqda o'ltirib qo'yg'ichi bir nafar mu'min qulni azod qilishi lozim. Diyet kelmaydi, chunki o'ltirilguchining egisi musulmon bo'lmag'achqa uningga varis bo'lmaydi. Agar o'ltirilguchi oranglarda muahida bo'lgan kuffar qavmdan bo'lsa, uning varislariga diyet to'lash va bir nafar qulni azod qilish kerak. Azod qiladigan qul topolmagan odam, ya'ni qul azod qilishga qodir bo'lolmagan odam
tövbesini Allah'ın qabul qilishi uchun üzüldürmey 2 oy roza tutishi lozim. Allah hammani bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Kimki bir mo'minni qasddan o'ltirdigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi. Allohning g'azabiga va la'natiga duchor bo'ladi. Allah uningga oxiratda qattiq azob tayyorlaydi. Sura Nisa 92-93 oyat to'g'risida. Mo'minni savallik bilan o'ltirib qo'yishning hukmi to'g'risida. Kimki biror mo'minni savallik bilan o'ltirib qo'ydi ekan, u bir mo'min qulni azod qilishi va o'ltirilguchining varislariga diyat to'lash kerak. Imom Buxoriy va Muslim bu vaqtda Ibn Mas'uddan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taoladan boshqa ilohning yo'qligiga va mening Allohning payg'ambari ekanligimga guvohlik bergan bir musulmonning qonini to'kishni faqat jonga jon qisos ilish, turmush qilib bo'lib payish qilganni chalma kesak qilib o'ltirish, dinni tashlab yana murtad bo'lib jamoatdan ayrilib ketgan kishini o'ltirishdan iborat mushu 3 ish la halol qila oladi. Bu 3 ishdan birini qilgan kishini har qanday bir odamni o'z oldida o'ltirishi yoki o'limga hukm qilishi durust emas. Buni faqat musulmonlarning boshlig'i yoki uning o'rinbosari hukm qiladi. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida ixtiloflar bor. Mujohid va boshqalar mundoq deydi. Bu oyat Abu Jahlning ona bir qarindoshi Iyash ibn Abu Rabi'a to'g'risida tushdi. Ularning onasi Asma binti Muharraba edi. Iyash iymon etganligi uchun o'zining ona bir qarindoshi Abu Jahlni va uning bilan birlikda o'zini azoblagan Haris ibn Yazidni o'ldirib etdi. Aslida Iyash uzundan beri o'zini azoblaganlik uchun Haris ibn Yazidga ko'ngli g'um saqlab yurgan edi. Haris ibn Yazid musulmon bo'ldi va Madinaga hijrat qildi. Iyash buni bilmaydi. Makkani fath qilgan kuni Iyash Harisni ko'rib, uni texicha o'zining burunqi kufrligida deb gumon qilib, uni o'ldirib etdi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundoq deydi. Bu oyat Abu Darda to'g'risida tushgan. U qilichi bilan birisini chaqmoqchi bo'lganda, u odam men iymon etdim deb tursimi, uni o'ldirib o'tdi. Bu ish payg'ambar alayhisalom xabar qilganda Abu Darda u odamdan o'limdan qutulish uchun shundoq degan deydi. Payg'ambar alayhisalom uningga sen uning yuragini yerib ko'rdingmi dedi. Bu sahih kitoblarda vaqani Abu Dardadan boshqasi qilgan deyilgandir. Kimki biror mo'minni savallik bilan o'ldirib qo'ydi ekan, u bir mo'min qulni azod qilishi va o'ltirilguchining varislariga diyat to'lash kerak. Bu ikki hukm bir mo'min savallik bilan o'ldirib qo'yganda vojib bo'ldi. Bu ikki vojibning birinchisi savallikdan bo'lib qolgan bo'lsa-mu, mo'minni o'ldirgan cho'ng gunohi uchun qul azod qilish orqali kafarat berishi. Azod qilindigini kafir bo'lmay mo'min qul bo'lishi shartdir. Bu haqda İmam Ahmed Ansarilardan bir kishining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ansari qora bir dedekni ilib kelib, "Ey Allohning payg'ambari, menga mo'min bir qul azod qilish lozim bo'lib qolgan edi. Agar sen buni mo'min ekan desang, men o'zini azod qilib o'tay" dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom qora dedekka, "Sen Allohdan boshqa ilohning yo'qligiga guvoh beramsan" dedi. U "Ha" dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Sen mening Allah Taola'nın payg'ambar ekanligimga guvohlik beramsan" dedi. U yana "Ha" dedi. Payg'ambar alayhissalom "Sen o'lgandan keyin tirilib qabrdan qopishning bo'ldigiga ishonamsan" dedi. U "Ha" dedi. Payg'ambar alayhissalom Ansariga buni azod qilgan dedi. O'ltirilguchining varislariga diyat to'lash kerak. Bu ikkinchi vojibdir. Bu odam o'ltirilguchining egillariga diyat to'lashdan iboratdir. Diyat uchun 5 turlik tugini to'lash vojibdir. Bu vaqt Imom Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom savallik bilan odam o'ltirilib qolgan odamning diyati uchun 1 yoshdan 2 yoshga mangan 20 kishi va 20 erkak va 20 kishi tuga, 2 yoshdan 3 yoshga mangan 20 kishi tuga, 4 yoshdan 5 yoshga mangan 20 tuga, 3 yoshdan 4 yoshga mangan 20 tuga, jami 100 tuga hukm qildi. Bu diyat qotilning uningga mirosxo'r bo'la oladigan tuqqanlariga to'lishi vojib bo'lib, diyat beriladigan tugining pullari
Qatilning mol mulkidan elinmaydi. Balki qatilning mirosxo'rlarining, ya'ni biz yuqorida 33-oyatning tafsirida mirosxo'rning muayyan o'lcham bekitilgan mirosxo'rlar va muayyan o'lcham bekitilmagan, ammo qolgan mirosning hammani ala oladigan mirosxo'rlar deb ikkiga bo'linadiganligiga to'g'risida to'xtalgan edik. Diyetning puli muayyan o'lcham bekitilmagan mirosxo'rlarning mol mulkidan yig'ish qilindi. Ammo kafarat, ya'ni qul ozod qilish, uni qilolmasa 2 oy uzildiğine ro'za tutish qatilning o'ziga vojib bo'ladi. Agar qul ozod qilsa, uning pulini mirosxo'rlaridan yig'ish qilmay o'zlariga chiqirdi. Ro'znimi o'zini tutadi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Huzayl qabilasidan 2 ayol urushib qoldi. U ikkisining biri yana biriga tash atdi. Tash uni va uning qo'rsqidagi bolasini o'ldirib qo'ydi. Ondan o'likning jamoati davolashib payg'ambar alayhisolamning qishig'iga keldi. Payg'ambar alayhisalom bolaning diyeti uchun bir qul yoki bir dedak berilishi, ayolning diyetini qotil ayolning mirosxo'ri bo'la oladigan tuqqanlarining berishiga hukm qildi. Bu hadis diyetning vojib bo'lishida savallikka o'xshab qoladigan ishlarning hukmi savallikning hukm bo'yicha bo'lganligini tushuntirib berdi. Ya'ni Adam o'ltirishning yo'llari tuvandagidek 3 turlik bo'ldi. Birinchi, qasddan odam o'ltirish. Masalan, qo'liga odam o'ltiradigan bir narsa elib, uni o'ltirib o'tish niyati bilan o'ltirganga o'xshash. Ikkinchi, savallik bilan odam o'ltirib qo'yish. Masalan, bir kishi uxlayotib, yumulinib, yana bir kishining ustiga tushib ketib, uni o'ltirib qo'yganga o'xshash. Uchinchi, qasdlikka o'xshab qoladigan odam o'ltirish. Masalan, bir kishi odatda odam o'ltiradigan tosh, to'mirdek saymonlarni urish niyati bilan odatda o'ldigan yeriga qartib otmay boshqa bir yoqqa otsa, u narsa berib odam o'ltirib qo'yganiga o'xshash. Bularning har birisi uchun ayrim hukm bor. Lekin ba'zi turlarining hukmlari o'xshab qoladi. Biz yuqorida qasddan odam o'ltirishning diyeti savallik bilan odam o'ltirganning diyetiga o'xshash bo'ladi dedik. Lekin o'xshamaydigan yeri buningdan odam urishga niyat qilib o'ltirib qo'yganlikdagi qasddan odam o'ldirishga qasddanlikka o'xshab qolg'achqa buningdagi diyet 3 turlik narsadan vojib bo'ladi. Diyet bo'lsa yengil diyet va og'ir diyet deb 2 xilga bo'lindi. Yengil diyet butun olimlarning birlik kelishi bilan savallik bilan odam o'ltirib qo'ygan kishiga qolganda vojib bo'ladi. Buning yengilligi birinchi qatilning mirosxo'r bo'la oladigan tuqqanlarining diyetining pulini yig'ish qilib bersa bo'lganligi. Ikkinchi, buni 3 yilgacha ado qilib bersa bo'lganligi. Uchinchi, yuqorida bayon qilgandek 5 turlik tugidan berish vojib bo'lganligi. Og'ir diyet qasddan odam o'ldirishga o'xshab qoladigan odam o'ldirish bilan qasddan odam o'ldirishda vojib bo'ladi. Buning og'ir bo'lishi Hanafi va Hanbali mazhablarida qatilning 4 turlik tugini to'lashni vojib deb qaraganligidir. Bu 4 turlik tugi bo'lsa, 1 yoshdan 2 yoshga mangan 25 tish tuga, 2 yoshdan 3 yoshga mangan 25 tuga, 3 yoshdan 4 yoshga mangan 25 tuga, 4 yoshdan 5 yoshga mangan 25 tugidir. Buning og'ir bo'lishi Shafi'i bilan Maliki mazhabida qatilning 3 turlik tugini to'lashni vojib deb qaragandir. Bu 3 turlik tugi bo'lsa, 3 yoshdan 4 yoshga mangan 30 tuga, 4 yoshdan 5 yoshga mangan 30 tuga va bo'g'iz tugidan 40 tugidir. Shunga Abdur yuqorida diyet 3 turlik narsadan vojib bo'ladi dedi. Imom Buxoriy Abdullah ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Xolid ibn Validni Juzayma jamoatiga ularni islomga chaqirish uchun avatdi. Xolid ularni islomga kirishga chaqirganda ular biz islomga kirdik demay, biz aslidagi dinimizdan chiqdik deydi. Shuning bilan Xolid ularni o'ldirishga boshlaydi. Bu xabar payg'ambar alayhissalom yetganda u 2 qo'lini ko'tarib, "Ey Alloh, haqiqatan men Xolidning qilgan ishidan judaman" dedi. Va ularning ishidan o'ldirilganlarga diyet berish va hatto ularning itining yalqigacha buzilib ketgan narsalarni to'lab berish uchun Ali radhiyallohu anhuni avatidi. Bu hadisda davlat boshlig'i yoki uning o'rinbosari odam o'ldirib qo'yishga o'xshash savallik bilan qilib qolgan ishlarda uning berilgan diyet pulining davlat xazinasidan chiqarilganligini bilish bo'ladi. Ular ya'ni o'ldirilguchining varislari diyetni kechirim qilsa, shuning bilan qatil uni to'limsa hech bak yo'q.
Ya'ni o'ldirilgan kishining ilgilari diyetni ko'chirib qilaversa, diyet to'lash vojib emas. Agar o'ldirilguchi aranglarda muahida bo'lgan kofir qavmdan bo'lsa, uning varislariga diyet to'lash va bir nafar qulni ozod qilish kerak. Agar o'ldirilgan kishi musulmon bo'lsa, uning diyeti to'liq beriladi. Olimlar agar o'ldirilguchi musulmonlar bilan ahd tuzishgan Yahudi yoki xristianlardan bo'lsa, buning diyetiga qanchalik berilganligi haqida ixtilof qilishib qoldi. Hanafiy mazhabidagilar u kishilarga berilgan diyet musulmonlarga berilgan diyet bilan o'xshash deydi. Maliki bilan Hanbali mazhabidagilar ularning erlarining diyeti musulmon erlarining diyeti bilan o'xshash. Chunki Hanafiy mazhabida ayolning diyeti o'xshash beriladi deb qaraladi. Shafiiy mazhabidagilar ularning diyeti musulmonlarning diyetining 3dan 1 barobar bo'ladi deydi. Hanafiy mazhabida boshqa 3 mazhabdagilar musulmonlar bilan ahd tuzishgan o'tparast va butparast kofirlarga to'lanadigan diyet musulmonlarga to'lanadigan diyetning 13dan 1 barobar bo'lganligi, ularning ayollarining diyetini erlarining diyetining yarmiga barobar kelganligida birlikka keldi. Azod qiladigan qul topolmagan odam, ya'ni qul azod qilishga qodir bo'lolmagan odam tavbasini Allohning qabul qilishi uchun uzildirmay 2 oy roza tutishi lozim. Agar u kasal, hayz yoki nifos sababi bilan bo'lmay, hech qanday sababsiz rozani uzib qo'ygan bo'lsa, rozani yangi boshdan boshlab tutadi. Alloh hammani bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Qasddan odam o'ldirishga qilingan tahdid to'g'risida. Allah Taala yuqorida savallik bilan odam o'ldirib qolganlikning hukmini bayon qildi. Endi bu yerda qasddan odam o'ldirishning hukmini bayon qilishga boshlab mundoq deydi. Kimki bir mu'minni qasddan o'ldiradigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. Bu oyat Qur'onning ichidagi boshqa oyatlarda Alloh Taologa shirik keltirishdek qattiq cho'ng gunoh bilan bir yerda keltirilgan. Bu cho'ng gunohni qilib solgan kishi uchun qattiq bir tahdiddir. Allah Taala bu gunohni Allohga shirik keltirishdek cho'ng gunoh bilan bir yerda keltirib mundoq deydi. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni shirik qilmaydi. Alloh harom qilgan nahaq odam o'ldirish ishini qilmaydi. Sura Furqon 68-oyatning bir qismi. Aytqanki, sizlar kelib anglanglar. Alloh harom qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani shirik keltirmanglar. Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yoshirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib nahaq odam o'ltirmanglar. Haqli ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sura An'am 151-oyatning bir qismi. Qasddan odam o'ltirishning haromligi haqida kelgan hadislar nihoyat ko'p bo'lib, bu yerda ulardan bir nechini bayon qilib o'tamiz. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni kishilar orasida oldi bilan qilinadigan hukm qon to'g'risida bo'ladi. Imom Abu Davud Ubada ibn Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mümin haram qonga petib qolmaganlar bo'lsa, ya'ni qasddan odam o'ldirib qo'ymaganlar bo'lsa, bo'yni ustun yaxshi holatda turdi. Namoda haram qonga petib qolgan bo'lsa, qiyin holatga tushib qoldi. Yana bir hadisda mundoq deb rivoyat qilindi. Alloh taolaning dargohida bir musulmonni o'ldirib qo'ygandan butun dunyoni yo'qotib qo'ygani yaxshiroqdir. Qasddan odam o'ldirgan kishining tavbasi qabul qilinadi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma qasddan odam o'ldirgan kishining tavbasi qabul qilinmaydi deb qaraydi. Bu haqda Imom Buxoriy Ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kufiylik olimlar bu haqda ixtiloflashib qoldi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning qishig'iga berib, uningdan bu to'g'riliq so'ragan edim, u mundoq deb javob berdi. Kimki bir mu'minni qasddan o'ldirdigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi degan oyat Qur'onning ichida oxirida tushgan oyatdir. Hech nima, ya'ni hech qanday bir oyat uning hukmini amaldan qoldirmadi. Ya'ni bu oyatning hukmining amaldan qoldirilmaydiganligiga qaraganda uning tavbasining qabul bo'lmaydiganligi ehtimolga yaqindir. Salaf va xalaf olimlarining ko'p sondikilari qasddan odam o'ldiruvchining qilgan tavbasi qabul qilindi dedi. U odam chin ko'ngildan tavba qilsa,
Allah Taalaga yelinsa ve yaxshi amal ibodat qilsa, Allah Taala uning yomon ishlarini yaxshi ishlarga almashtirib beradi. O'ltirilgan kishini uning yomonliklarining o'rniga yaxshilik berish bilan rozi qiladi. Allah Taala gunohlarni kechiradiganligi to'g'risida mundaq deydi. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Allah harom qilgan nahaq odam o'ltirish ishini qilmaydi. Zina qilmaydi. Kimki bu gunohlarni qiladi ekan, oxiratda u jazoga uchraydi. Qiyomat kuni uningga hassilab azob qilindi. U mangu azob ichida xorlangan holda qoladi. Faqat ularning ichidan bu dunyodagi chig'ida tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla bu holda qolmaydi. Allah ularning gunohlarini yaxshilikqa almashtirdi. Allah to'liq mag'firat qilg'uchidir va marhamat qilg'uchidir. Sura Furqon 68, 69, 70-oyatlar. Bu boshqa oyat hukmini amaldan qoldirgan oyatdir. İbn Abbas deganidek bu oyat mushriklar to'g'risida tushgan. Yuqoridagi oyatlar mu'minlar to'g'risida tushgandir. Ya'ni mu'min odam o'ltirib tavba qilsa, uning gunohi kechirilmaydi. Ammo kofir odam o'ltirib ondan iymon etsa, uning gunohi kechiriladi. Deyish har ikki oyatning bosh oyog'idagi mazmunlarga uyg'un kelmaydi. Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jimi gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhisizki Allah nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Sura Zumar 53-oyat. Bu kufrlik, shirik, dinga shak keltirish, munofiqlik qilish, odam o'ldirish, fosiqlik qilish va undan boshqa barliq gunohlarga umumiydir. Kimki mushu gunohlardan birini qilib qo'yib, uning gunohiga tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qiladi. Allah haqiqatan Allohga sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xolgan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Sura Nisa 48-oyatning bir qismi. Bu oyat sherikdan boshqa gunohlarga umumiydir. Qotillarning o'zlarining gunohlarini Allohning kechiradiganligiga cho'nqur umid bog'lashi uchun bu oyat qasdan odam o'ldirgan kishining hukmini tushuntirib kelgan oyatning 5-ida bir qitim va uning keyinda yana bir qitim bayon qilingan. İmam Buxoriy va Muslimning rivoyat qilgan hadisida Bani Isroildan bir kishining 100 kishini o'ldirganlik qissasi bor. U 100 kishini o'ldirib bo'lib bir olimdan "Bana tövbe bormi?" deb so'rabdi. O olim "Sen bilan tövbening orliqida kim to'saq bo'la oladi?" deb uni Alloh taolo ibodat qilgan bir shaharga berishga buyurdi. Shuning bilan u shaharga qarab yo'lga chiqib, yo'lda o'lib qopti. Ondan uni rahmat faristalari elib ketibdi. Yani onun tövbesi qabul qilinibdi. Alloh taolo Bani Isroilning ichidan 100 kishini o'ldirgan kishining tövbesini qabul qilgan yerda bu ummatning ichidan odam o'ldirgan kishining tövbesini albatta qabul qiladi. Chunki Alloh taolo ularning, ya'ni Bani Isroillarning ustidagi og'ir majburiyatlarni kechirib o'tdi va bizning payg'ambarimizni oson haq din bilan avatdi. Kimki bir mu'minni qasdan o'ldirdigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Hurayra radhiyallohu anhu va salaflardan bir turkum olimlar mundaq deydi. Agar Alloh taolo o kishini jazolasa, u kishining jazosi bo'ladi. Har qanday bir gunoh uchun kelgan tahdid shundoq bo'ladi. Va lekin o kishini jazodan saqlab qolgan yaxshi amal ibodatlarmi bo'lishi mumkin. İbn Abbas radhiyallohu anhuma va uning bilan bir fikrdagi kishilar qotilga tavba yo'q degan bo'lsa, ko'p sondagi olimlar qotilni do'zaxdan qutuldiradigan amali bo'lmasa, u do'zaxga kirdi deydi. Biz bularning so'zlariga asosan qotilni do'zaxga kirdi deb faraz qilsaqmi, u do'zaxda mangu qolmaydi. Oyatdagi mangu qoladi degan so'z uzun turdi degan ma'noni ifodalab beradi. Oyatdagi mangu qoladi degan so'z bo'lsa, uzun turdi degan ma'noni ifodalab beradi. Zarradan kichik iymon bor kishining do'zaxda qilib qolmaydiganlik to'g'risida Imom Buxoriy va Tirmizi payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Dilida zarradanmi kichik iymon bor kishimi jazman do'zaxdan chiqadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohning yo'lida, ya'ni g'azotga atlangan vaqtinglarda haqiqatlab ish qilinglar. Ya'ni mu'min yoki kofirlikni aniq bo'lguncha o'ltirishga oldirib ketmanglar. Sizlarga musulmon bo'lganligini bildirib salom bergan odamga dunyoning mol-mulkini, g'animatni ko'zlab sen mu'min emassan demanglar.
ya'ni o'lishdan qo'rqib salom berding deb uni o'ltirib etmanglar. Allohning dargohida mundoqlarni o'ltirishdan sizlarni behojat qildigan nurg'un g'animatlar, ya'ni savob bor. Ilgari sizlarmi ana shundoq kofir edinglar. Keyin Alloh sizlarga iymonni iltifot qildi. Ularni o'zinglarga selishtirib, haqiqatlab ish qildinglar. Alloh sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Sura Nisa 94-oyat to'g'risida. Salom qilish islomning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Ikramadan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Salim jamoatidan bir kishi bir turkum sahobalarning qishidan qo'ylarini haydagach ularni salom qilib o'tdi. Shu chaqda sahobalar u bizga faqat bizning ziyon yetkazishimizdan saqlanish uchun salom qildi deyishdi. Ondan ular uni o'ltirib o'tib, uning qo'ylarini payg'ambar alayhisolamning qishiga ilib kelganda, ey mu'minlar, Allah yo'liga, ya'ni g'azotga otlangan vaqtinglarda haqiqatlab ish qilinglar. Ya'ni mu'min yoki kofirlikqa aniq bo'lguncha o'ltirishga oldirib ketmanglar. Sizlarga musulmon bo'lganligini bildirib salom bergan odamga dunyoning mol-mulkini, g'animatni ko'zlab sen mu'min emassan demanglar. Ya'ni o'lishdan qo'rqib salom berding deb uni o'ltirib etmanglar degan oyat tushdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi o'ljining qishida edi. O'ljisining qishida edi. Ondan musulmonlar uning qishiga bordi. U kishi assalomu alaykum dedi. Musulmonlar uni o'ltirib o'tib o'ljisini ilib oldi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi. Oyatning dunyoning mol-mulkini degan so'zidan heliqi o'lji maqsad qilingandir. Imom Ahmad Qah Ibn Abdullohdan uning otasining mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom bizni Izom degan yerga avatdi. Men bir turkum musulmonlar bilan birga chiqdim. Ularning ichida Abu Qatoda, Haris ibn Rabi'a va Muhlim ibn Jusama ibn Qays bor edi. Biz yo'lga chiqib Izom degan yerning bir tuzlanligida turgan edik. Bizning qishimizdan Amir ibn Azbat Ashja'i bir to'gi bilan o'tdi. Uning yuk taqinlari va sut qochisi bor ekan. U bizning qishimizdan o'tganda bizga salom qildi. Biz jim turdik. Mahlam ibn Jusama uningga itilib berib, uni bir narsa bilan urib o'ltirib qo'ydi va uning to'gisini va yuk taqinlarini tortni ilib oldi. Biz payg'ambar alayhisalom qishiga kelgan uning bo'lgan ishini xabar berdik. Shuning bilan biz to'g'riliq bu oyat tushdi. Hafiz Abu Bakr Bazzar ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhisalom bir qo'shinni bir yerga avatdi. U qo'shinda Miqdod ibn Asvad mu bor edi. Ular kofirlarning qishiga kelganda kofirlarning hammasi tarab ketganligi, lekin mol mulki jiq bir kishining medirlamay qilib qolganligini ko'rdi. U kishi ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh deb iymon etdi. Miqdod uning itilib berib uni o'ltirib qo'ydi. Ondan uning hamrohlarining ichidan bir kishi uningga ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh deb iymon etgan bir kishini o'ltirdingmi? Allohning nomi bilan qasamki, men berib bu ishni payg'ambar alayhisalom deyman dedi. Ondan ular payg'ambar alayhisalomning qishiga kelganda, "Ya Allohning payg'ambari, bir kishi iymon etdi. Ondan Miqdod uni o'ltirib etdi" dedi. Payg'ambar alayhisalom Miqdodni chaqiringlar dedi. U kirdi. Uningga "Ey Miqdod, sen ashhadu an la ilaha illalloh degan bir kishini o'ltirdingmi? Qiyomat kuni ashhadu an la ilaha illalloh oldinga kelsa qanday qilsan?" dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Payg'ambar alayhisalom Miqdodga mundoq dedi. Kofirlar ichida iymonini yo'shirib kelgan bir mu'min o'zining iymonini oshkor qilsa, sen uni o'ltirib etding. Senmi burun Makkaga chiqqanda iymonini yo'shiratding-ku? Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Allohning dargohida mundoqlarni o'ltirishdan sizlarni behojat qildigan nurg'un g'animatlar, ya'ni savob bor. Ya'ni Allohning dargohidagi halol rizq o'zining musulmonligini salom berish orqali isbotlab turgan kishiga, u bizga mol mulkini saqlab qilish uchun salom qildi deb tuhmat qilib, uni o'ltirib erishmoqchi bo'lgan mol mulkdan yaxshidir. Ilgari sizlarmi ana shundoq kofir edinglar, keyin Alloh sizlarga iymonni iltifot qildi. Ya'ni sizlarmi burun o'zining iymonini kofirlardan yo'shirgan heliqi kishining holatida edinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq dedi. Yod etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida oz sonliq bo'lib bo'zaq qilingan edinglar. Sura Anfal 26-oyatning bir qismi.
ilgari sizlarmi ana shundoq kofir edinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Said ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlarmi xuddi u padichi iymonini yo'shirgandek iymoninglarni yo'shiratdinglar. Ularni o'zinglarga sevishtirib, haqiqatlab ish qildinglar. Alloh sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Said ibn Jubayr mundoq dedi. Bu oyat tahdid uchun kelgandir. Bismillahirrohmanirrohim. Müminlerden özürsiz ama tokur keselge okşaş özürsi barlar. Bunundan müstesna. Cihatga çıkmaganlar Allah yolunda mallarını, canlarını tikip cihat kılgıçılar bilen beraber bulmaydı. Allah mallarını, canlarını tikip cihat kılgıçılarını cihatga çıkmaganlardan bir derece üstün kıldı. Bu iki xil kişiler yani özürsi bulup cihatga çıkalmaganlar ve cihatga çıkıcılarının hammasiga Allah jannatni va'da qildi. Allah jihad qiluvchilarga buyuk ajr ato qilib, ularni o'zrisiz turib jihadga chiqmaganlardan ortiq qildi. Allah ularga baland martabalar, mag'firat va rahmat ato qildi. Allah mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Nisa 95-96-oyat to'g'risida. Cihad qilg'uchilar bilan jihadga chiqmay qilib qolganlarning barobar bo'lmaydiganlik to'g'risida. Imom Buxoriy Baroining mundoq deganligini rivoyat qildi. Mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qilg'uchilar bilan barobar bo'lmaydi. degan oyat tushganda payg'ambar alayhissalom Zaydni chaqirib, uni bu oyatni yozishga buyurdi. Ibn Ummu Maktum kelib o'zining ko'zining ko'r ekanligidan shikoyat qildi. Ya'ni mening ko'zim ko'rmas tursa, qandoq jihodga chiqa olayman dedi. Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. O'zirsiz, ama to'kur, kasalga o'xshash o'zirsiz barlar bundan mustasno. Ya'ni Imom Buxoriy Sahih ibn Saidning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Marwan ibn Hakamni masjidda ko'rdim. Men uning qishig'iga berib o'ltirdim. Ondan Marwan ibn Hakam bizga mundoq deb so'zlab berdi. Zayd ibn Sabit mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi degan oyatni payg'ambar alayhissalom mening yozishim uchun o'qib berayotganda Ibn Ummu Maktum payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, agar men jihad qilishga qodir bo'la olsam, albatta jihad qiladim dedi. U ama edi. Ondan Alloh taolo payg'ambariga vahiy qilish uchun farishta tushirdi. Payg'ambar alayhissalomning yo'tisi mening yo'tamning ustida edi. Payg'ambar alayhissalomning yo'tisi mening yo'tamni sundirib o'tadigandak darajada ig'irlashdi. Toki farishta payg'ambar alayhissalomga vahiyni yetkazib bo'lib qaytib ketguncha shundoq bo'ldi. Alloh taolo shu chaqda o'zirsiz, ama, to'kur, kasalga o'xshash o'zirsi borlar buningdan mustasno degan oyatni tushirganligini aytdi. Tirmiziy ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi. degan oyat Badrga chiqqanlar bilan uningga chiqmay qilib qolganlar barobar bo'lmaydi deganlik bo'ladi. Bu oyat Badr urushida tushgan edi. Abu Ahmad ibn Jahshi va ibn Ummu Maktum ey Allohning payg'ambari, biz ikkimizning ko'zi ko'rmaydi. Bizga jihadga chiqmasligimiz uchun ruxsat bormidi dedi. Ondan bu oyat tushdi. O'zirsiz, ama, to'kur, kasalga o'xshash o'zirsi borlar bundan mustasno. Alloh taolo jihad qiluvchilarni o'zirsiz jihadga chiqmay qolgan kishilardan bir daraja ustun qildi. Allah mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilarni jihadga chiqmaganlardan bir daraja ustun qildi. Ya'ni jihad qiluvchilarni mu'minlarning ishidan o'zirsiz jihadga chiqmay qolgan kishilardan ortiq qildi. Mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Allah yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi. Bu oyat hamma umumiydir. Ondan Alloh taolo o'zirsiz, ama, to'kur, kasalga o'xshash o'zirsiz barlar bundan mustasno degan oyat tushirib, oqsoq va kasalga o'xshash o'zirsi bor kishilarning jihadga chiqmasligini durust qildi va ularni o'zira egillarini umumiy oyatning hukmidan chiqarib etdi. Ya'ni yuqoridagi oyat hamma kishiga umumiylik edi.
Keyingi oyat tushgan hamon qarg'u, oqsoq va kasalga o'xshash uzrli kishilar yuqoridagi oyatning umumiy hukmi ichidan chiqarib o'tildi. Bu uzrli kishilar jihodga chiqmay qilib qolsa hech gunoh bo'lmaydi, balki ularning darajasi mujohidlar bilan o'xshash bo'ladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, Madinada sizlar bilan birga yo'l yurmagan va jilg'alarni kesib o'tmagan, lekin savobda sizlar bilan o'xshash bo'ladigan kishilar bor. Buni anglaganda sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, ular Madinadami?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, ularning uzrisi bo'lg'achqa qilib qolgan" dedi. Bu ikki xil kishilar, ya'ni uzrisi bo'lib jihodga chiqmaganlar va jihodga chiquvchilarning hammasiga Alloh jannatni va'da qildi. Ya'ni bu oyatda jihodning farz ayn emas, balki farz kifoya ekanligiga pokit bordir. Jihod farz ayn va farz kifoya deb ikki qism bo'ladi. Farz ayn bo'lsa, hamma kishilar qilmas bo'lmaydigan farzdir. Azaldan islom davlati bo'lib, musulmonlar hukm surib kelgan davlatlarni kafirlar besib olgan bo'lsa, bu holatda jihod qilish shu davlatga cho'ng kichik er ayol va atrofidagi davlatlarning musulmonlariga farz ayn bo'ladi. Qandoq kishi shu jihodga qatnashmasa yoki uni qo'llamasa qattiq gunohkor bo'ladi. Alloh taolaning qattiq jazosiga duchor bo'ladi. Ammo azaldan musulmon davlati bo'lmay, kafir davlati bo'lgan bo'lsa, buningga islomni yetkazish uchun jihod qilish farz kifoya bo'ladi. Bu jihodga musulmonlarning ba'zisi qatnashsa, qolganlar gunohkor bo'lmaydi. Alloh taolo ularni oliy jannatlarda gunohlarini va xatoliklarini kechirib o'tish, ularga yaxshilik qilish yuzidan rahmat va barakat tushirib berishdan iborat marhamatidan xabar berib mundoq deydi. Alloh jihod qiluvchilarga buyuk ajr ato qilib, ularni uzrisiz turib jihodga chiqmaganlardan ortiq qildi. Imom Buxoriy va Imom Muslim Abu Said Xudriydan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan jannat Alloh taolo o'zining yo'lida jihod qiluvchilarga tayyorlagan. Har ikki darajaning oraliqi osmon zaminning kengligidek keladigan 100 xil daraja bor. Bismillahirrohmanirrohim. O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilindigan chaqda farishtalar ulardan dininglarning ishida qaysi holat edinglar deb so'raydi. Ular zaminda, ya'ni Makka zaminida biz dinni barpo qilishdan bo'zaq qilingan edik deydi. Farishtalar hijrat qilsanglar Allohning zamini kengra emasmidi deydi. Ya'ni shu hijrat qilmaganlarning boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nim degan yomon joy. Faqat erlardan, ayollardan, bolalardan charsiz qolgan, ya'ni hijrat qilishga char topolmagan, yo'l bilmaydigan ojizlar buningdan mustasno. Ya'ni shularni Alloh afo qilg'ay. Allah nihayet afu qilg'uchidir, nihayet mag'firat qilg'uchidir. Kimki Alloh yo'lida hijrat qiladi ekan, u zaminda chiqish yo'li va kengchilik topadi. Kimki uydan Allohning va payg'ambarning tarbiyaga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh beradi. Nihayet mag'firat qilg'uchidir va nihayet mehribondir. Sur Nisa 97, 98, 99, 100-oyat to'g'risida. Hijrat qila oladigan kishilarning hijrat qilmay mushriklarning ichida turishidan to'sish to'g'risida. İmam Buxoriy Muhammad ibn Abdurrahman Abu Aswadning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Madinadagi kishilarga bir qo'shin tayyorlash buyruq qilindi. Bu qo'shinga men tizimlandim. Bu Abdullah ibn Zubayrning xalifa bo'lgan zamonasida xalifalik talashib, Shomliqlar bilan urushish uchun tayyorlangan qo'shin edi. Ondan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning ozod qilayotgan quli Ikramaga uchrashib qilib, uningga bu ishni dedim. U mening urushga chiqish uchun ismimni tizimlatganligimdan nihoyat qattiq norozi bo'lib mundoq dedi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma menga mundoq bir ishni deb bergan edi. Musulmonlarning ishidagi bir turkum kishilar payg'ambar alayhissalomga qarshi urush uchun mushriklarning sonini avotib, ular bilan birga urush qilishga keldi. Ya'ni Makkada maxfiy musulmon bo'lgan, hijrat qilishga qodir turib hijrat qilmay mushriklar bilan birga turgan kishilar Badr urushi bo'lganda ularning niyatida payg'ambar alayhissalomga qarshi urush qilish bo'lmasa-mu, kafirlar bilan birga majburlangan holatda kelgan edi. Ularning ishidan birisiga o'qya tegib o'ldi yoki ularning biri qilich bilan chepib o'ldirildi. Ondan Alloh taolo ularning hukmi to'g'risida bu oyatni tushirdi.
O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib, kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilinadigan chog'da. İkramaning Muhammad ibn Abdurrahman degan bu so'zining maqsadi Alloh taolo garchi niyatida kofir bilan birga bo'lishni xohlamsimi, ularning sonini avtib, ularning qo'shinlariga qo'shilib kelgan musulmonlarni aybladi. Senmi bu qo'shinning sonini avtmagan, chunki ular Alloh taoloning yo'lida urush qilmaydi demoqchidir. Zakhak mundoq deydi. Bu oyat payg'ambar alayhissalom bilan birga hijrat qilmay Makkada qolib qolgan Badr kuni mushriklar bilan birga payg'ambar alayhissalom bilan urush qilish uchun chiqqan. Ondan urushda ulardan ba'zisi o'ldirilgan, bir turkum munofiqlar to'g'risida tushdi. Bu oyat kofirlarning to'solg'i bo'lishi bilan diniy ishlarini to'liq ado qilolmasimi, hijrat qilishga qodir turib, hijrat qilmay kofirlarning orasida turgan barliq kishilarni o'z ichiga oladi. U kishi oyatning mazmunini va butun olimlarning o'rtaq qarashi bo'yicha aytganda o'ziga zulm qiluvchi, bir harom ishni qiluvchi hisoblanadi. Chunki Alloh taolo mundoq deydi: O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilinadigan chog'da farishtalar ulardan dinonlarning ishida qaysi holat edinglar deb so'raydi. Ular zaminda, ya'ni Makka zaminida biz dinni barpo qilishdan bo'za qilingan edik deydi. Farishtalar hijrat qilsanglar Allohning zamini kengri emasmidi deydi. Ya'ni shu hijrat qilmaganlarning boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nima degan yomon joy. Abu Davud Samura ibn Jundubdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki mushrikning ko'z qarashiga va uning planlariga qo'shilsa va uning bilan bir yerda yashasa, shaksiz u mushrikka o'xshash bo'ladi. Faqat erlardan, ayollardan, bolalardan chorasiz qolgan, ya'ni hijrat qilishga chora topolmagan, yo'l bilmaydigan ajizlar bundan mustasno. Bu Alloh taolaning o ajiz kishilardan ularning hijrat qilmaganligi uchun ularga qilinadigan malomatni ko'tarib o'tganligidir. Chunki ular mushriklarning qo'llaridan qutulishga qodir bo'la olmagan. Qodir bo'lgan bo'lsa-mu yo'lni bilmagan edi. Shun Alloh taolo ularning hijrat qilmagan gunohini kechirib o'tdi. Ana shularni Alloh afv qilg'ay. Alloh nihoyat afv qilg'uchidir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bizga xutba namozini o'qib berib o'tib, "Samiallohu liman hamida" deb bo'lib, sajda qilishdan burun, "Ey Alloh, Iyash ibn Abu Rabiyani qutqizgin. Ey Alloh, Salima ibn Hishamni qutqizgin. Ey Alloh, Valid ibn Validni qutqizgin. Ey Alloh, ojiz mu'minlarni qutqizgin. Muzar qabilasini qattiq tutqin. Ya'ni ularni qattiq azoblagin. Ey Alloh, ularni azoblaganda Yusuf alayhissalomning yillarida qahatchilik yillarini qilgan" dedi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundoq deganligini rivoyat qiladi. Onam bilan ikkimiz Alloh taolo malomat qilishni ko'tarib o'tgan o'zirli kishilarning qatoridan edik. Kimki Alloh yo'lida hijrat qiladi ekan, o'z zaminda chiqish yo'li va kamchilik topadi. Bu hijrat qilishga va mushriklardan ayrilishga rag'batlantirishdir. Chunki mu'min mayli qayerga bormasin, shu joyda o'ziga mos keladigan makon topa oladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Kamchilik topadi" deganlik bir zamindan yana bir zaminga yo'tkilish degan bo'ladi. Zakhak Rabi ibn Anas va Savri qatorliqlarmo yuqorqidek dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi: Hijrat qilgan kishi yomon ko'radigan narsasidan yiroq bo'ladi va rizqliq bo'ladi. Qatada mundoq deydi: Alloh taolo u kishini ozg'unlikdan to'g'ri yo'lga va faqirlikdan boylikqa ilib chiqadi. Kimki uyidan Allohning va payg'ambarning tarafiga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh beradi. Ya'ni kimki uyidan hijrat qilish niyati bilan chiqsa, ondan shu safarda ustida o'lsa, haqiqatan uningga Alloh taolaning dargohida hijrat qilgan kishining savobi bo'ladi. Hamma ishlar niyatga bog'liq bo'lganligi to'g'risida Imom Buxoriy, Muslim va Nasa'iy qatorliq hadis rivoyat qiluvchi olimlar Umar ibn Xattobdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatda barliq amallarning to'g'ri xatoligi niyatga bog'liq. Shundoqla har qanday kishi o'z niyat qilgan narsaga erishadi. Kimki Alloh va Allohning rasuliga roziligi uchun hijrat qilgan bo'lsa, u hijratni shun topadi. Kimki bu dunyoda pul mol erishish yoki biror xotin olish uchun hijrat qilgan bo'lsa, uning hijrati niyat qilgan narsa uchun bo'ladi. Bu hadis hijrat va boshqa hamma ishlarga umumiydir. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan 99 kishini o'ldirib o'tgandan keyin o'ziga "Sana tavba yo'q" degan kishini o'ldirib,
sonini 100 qilgan. Ondan boshqa olimdan "Menga tavba bormi?" deb uningdan javobini olgandan keyin o'zini turayotgan shahardan Alloh taologa ibodat qiladigan boshqa shaharga qarab yo'lga chiqqan heliqi Isroillik kishi to'g'risida hadismi bu hadislarning biridir. U o'zining shahardan boshqa bir shaharga hijrat qilib mengib, yarim yo'lga kelganda o'lib qoladi. Uni rahmat faristalari bilan azob faristalari talashib qoladi. Rahmat faristalari u tavba qilib kelgan deydi. Azob faristalari u texay shaharga yetib bormagan deydi. Ondan ular ikki zaminning orliqini, ya'ni u kishining shahri bilan bormoqchi bo'lgan shaharning orliqini o'lchashga, uning jasadi bor joy ikki shaharning qaysiga yaqin bo'lgan bo'lsa, u shuningga tava bo'ladi. Allah Taala bu bormoqchi bo'lgan shaharni yaqinlashishga va uning burungi shahardan yiroqlashishga buyurdi. Shuning bilan farishtalar uning jasadini hijrat qilib mangan tarafga bir g'arij yaqin ekanligini o'lchab chiqadi. Shuning bilan uni rahmat faristalari ilib ketdi. Yana bir rivoyatda u sakratdagi chig'ida hijrat qilmoqchi bo'lgan zamin tarafga maydis bilan surilgan deyilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Safarga chiqqan vaqtinglarda kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Kofirlar sizlarga haqiqatan ochiq dushmandir. Namoz o'qiyotgan fursatdan foydalanib sizlarni o'ltirishdan yonmaydi. Sura Nisa 101-oyat to'g'risida. Namozni qisqartib qasr qilib o'qish to'g'risida. Safarga chiqqan vaqtinglarda kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Bu oyat tushgan vaqtlarda bu ahvol ko'p yuz bergan edi. Hijratdan keyin islomning dastlabki mezgillarida ular ko'pincha safarlarida qo'rqinch ichida yo'l yuradi. Ular faqat umumiylik g'azot qilish yoki xos qo'shin chiqarganlar safar qiladi. Imom Ahmad Yahla ibn Umayyaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Umar ibn Xattobga kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi degan oyatini o'qib, hozir Alloh taolo kishilarni xotirjam qildi. Ya'ni Alloh taolo oyatda safarga chiqqan vaqtinglarda kofirlarning ziyon zahmat yetkazib qilishidan qo'rqqan bo'lsanglar, namozni qisqartib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi, hech gunoh yo'q dedi. Amdilikda Alloh taolo kishilarni xotirjam qildi. Hamda namozni qisqartib o'qish uchun o'zri bo'ladigan sababimiz yo'q bo'lgandan keyin namozni qisqartib o'qimasak bo'lmamdi deb so'radim. Umar menga mundaq dedi. Men sendek bu ishda hayron qilib, payg'ambar alayhissalomdan shu to'g'risida so'rgan edim. Payg'ambar alayhissalom mundaq deb javob berdi. Xotirjam bo'lgandami namozni qisqartib o'qishimiz Allohning sizlarga ato qilgan bir sadiqasidir. Sizlar Alloh taolaning sadiqasini qabul qilinglar. Abu Bakr ibn Abu Shayba Abu Hanzala Hizaining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Umardan safarda o'qiydigan namozning qancha rakat ekanligi to'g'risida so'rgan edim. Umar 2 rakat deb javob berdi. Ondan men Alloh taolo kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishdan qo'rqib degan tursa, biz hozir xotirjam tursak dedim. Umar shunday qilish payg'ambar alayhissalomning sunnatidir dedi. Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan Madinadan Makkaga yo'lga chiqdik. Payg'ambar alayhissalom hatto biz Madinaga qaytguncha namozni 2 rakatdan o'qidi. Men bu yerda Imom Buxoriy bilan Anasning orliqida hadisni rivoyat qilgan Yahya ibn Abu Isoq degan kishi bor bo'lib, u hadisni Anasdan mundaq anglagan. Bu yerdagi men Yahya ibn Abu Isoq degan kishini ko'rsatdi. Sizlar Makkada turdinglarmi deb Anasdan so'radim. U Makkada 10 kun turdik deb javob berdi. Imom Ahmad Harisa ibn Vahib Xuzaining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalom bilan peshin va asr namozini kishilar eng ko'p bo'lgan va xotirjam turadigan minodimi 2 rakat qilib o'qidim. Sahih Buxoriyning hadisida payg'ambar alayhissalom bizga minodagi xotirjam vaqtdami namozni 2 rakat o'qib berdi deb bayon qilgan. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey Muhammad, sen müminler bilen cihatta birli bolup, ular bilen namaz okumakçı bolğununda, ularning bir firqasi sen bilen birlikte namazga tursun. Qur'onlarini ehtiyot yusidan yenida tutsun. Secdege berip bolgandan keyin ular arqanlarga o'tib tursun. Ya'ni namoz o'qib bolgan firqa arqanlarda kuzatchilik qilib tursun. Ularning o'rniga namoz o'qimagan ikkinchi bir firqa kelib sen bilan birlikda ya'ni arqanda namoz o'qisin. Düşmanlaridan ehtiyotchanlik bilan hushyor tursin. Düşmanlari bilan urushga tayyor turish yusidan qur'onlarini yenida tutsin. Kafirlar sizlarning qur'onlaringlardan, ashyoalaringlardan g'aflat qilishinglarni, shuning bilan sizlarga birdinla tuyuqsiz hujum qilishni orzu qiladi. Ya'ni dushmanlarning sizlarga hujum qilish fursatiga ega bo'lmasligi uchun hammanglar birla vaqtda yig'ilib namoz o'qimay, yuqorqi usul bo'yicha o'qinglar. Agar sizlarga yomg'ir sababli haraj bo'ladigan bo'lsa yoki kasal bo'lsanglar, bu chaqda qur'onlaringlarni qo'yib qo'ysanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ehtiyotchan va hushyor bo'linglar. Allah haqiqatan kafirlar uchun xor qilg'uchi azob tayyorladi. Sura Nisa 102-oyat to'g'risida. Qo'rqinchli holatda o'qiladigan namozlarning bayoni to'g'risida. Qo'rqinchli holatda o'qiladigan namozning turi har xil bo'ladi. Chunki dushman gohi qibla tarafda bo'ladi, gohi uning boshqa tarafida bo'ladi. Namoz gohi 4 rakatlik bo'ladi, gohi namoz shamga o'xshash 3 rakat bo'ladi. Va gohi bomdod namozi va safardagi qasr namoziga o'xshash 2 rakat bo'ladi. Namoz gohi jamoat bilan o'qiladi va gohi urush qattiq qizib ketganda jamoat bilan namoz o'qish mumkin bo'lmaydi. Ba'zida qibla yuzlangan va yuzlanmagan holatda, uloqqa mingan va piyoda yo'l yurgan holatda namoz o'qiydi. Ularning shu holatda namozda turib mingishi va urushni davomlashtirishi durust bo'ladi. Olimlarning shida ular bu holatda namozni 1 rakat o'qisa bo'ladi deganlarmi bor. İbn Abbas radhiyallohu anhu'ning tövəndik so'zi bunun pakitidir. Allah Taala namozni sizlarning payg'ambarlarning tili orqali safarga chiqmaganda 4 rakat, safarda 2 rakat va qo'rqinchli holatlarda 1 rakat o'qishni farz qildi. Bu asarni Imom Muslim, Abu Davud va Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Ahmad ibn Hanbal mo qo'rqinchli holatda namoz 1 rakat o'qiladi dedi. Munzir mundaq deydi: Ata, Jabir, Hasan, Mujahid, Hakam, Qatada, Hammad, Taus va Zakhak qatorliqlardan mo shundoq bayon qilingan. Abu Asim Abadi Muhammad ibn Nasri Ma'ruzning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qo'rqinish bo'lgan chaqda bomdod namozini 1 rakat o'qisin bo'ladi. Ibn Hazm shundoq dedi. Ishoq ibn Rahuya mundaq deydi. Qilich bilan chepib urushayotgan chaqda ishorat bilan o'qigan 1 rakat namozmo kifoya qiladi. Agar uningga qodir bo'lolmasa, bir sajdamo kifoya qiladi. Chunki u Alloh taolani zikr qilishdir. Biz oldi bilan qo'rqinish namozining qanday o'qilganligini bayon qilishdan burun bu oyatning shu sababini bayon qilib o'tmoqchimiz. Imom Ahmad Abu Iyash Surqiyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan billa Asfon degan joyda edik. Mushriklar biz tarafga qarab keldi. Ularning boshlig'i Xolid ibn Valid edi. Ular bizning qibla tarafimizda edi. Payg'ambar alayhissalom bizga peshin namozini o'qib berdi. Mushriklar mundaq deyishdi. Ular shundoq bir holat ediki, agar biz ularga hujum qilishni xohlagan bo'lsak, tuyuqsiz hujum qila oldik. Hozir ularga asr namozining vaqti bo'ladi. Namoz ular uchun bolalaridan va o'zlaridan qimmatlidir. Biz ular namoz o'qiyotgan hujum qilaylik. Shuning bilan peshin bilan asrning oraliqida Jibril alayhisalom bu oyatni elib tushdi. Ey Muhammad, sen mu'minlar bilan jihatda billa bo'lib ular bilan namoz o'qimoqchi bo'lganingda namozning vaqtimi kirdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga qur'onlarini ilishga buyurdi. Shuning bilan biz payg'ambar alayhissalomning orqasida ikkisi bo'lib turdik. Payg'ambar alayhissalom ruku qildi, biz ruku qildik. Payg'ambar alayhissalom rukudan beshini ko'tardi, biz beshimizni ko'tardik. Payg'ambar alayhissalom birinchi sabtikilarimiz bilan birga sajda qildi. Ikkinchi sabtikilarimiz sajdaga bormay o'rtirib ularni qo'g'didik. Ular sajdani qilib bo'lib o'rtirganda ikkinchi sabtikilarimiz o'z o'rinlarimizda sajda qildi. Birinchi sabtikilar bilan ikkinchi sabtikilar o'zaro o'rin almashtirdi. Payg'ambar alayhissalom ikkinchi rakat uchun ruku qildi. Biz ruku qildik. Payg'ambar alayhissalom rukudan bosh ko'targanda biz beshimizni ko'tardik. Ondan payg'ambar alayhissalom bilan uning orqasiga birinchi saf sajda qildi.
Ikkinchi septiklar sajda qilmay o'rtirib ularni qo'g'didiq. Ondan ular tashahhudda o'ltirganda ikkinchi septiklar sajda qildi. Payg'ambar alayhissalom salom berdi. Ya'ni bizning hammamiz namozni tamomladik. Abu Iyash yana mundoq dedi. Payg'ambar alayhissalom bu namozni Asfan degan yerda bir qitim, Salim jamoatining ziminda yana bir qitim o'qib berdi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom namozga turdi. Kishilar uning bilan birga turdi. Payg'ambar alayhissalom quloq qoqdi. Ularmi quloq qoqdi. Payg'ambar alayhissalom ruku qildi. Kishilarmi birga ruku qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom sajda qildi. Ularmi birga sajda qildi. Ikkinchi rakatga turganda payg'ambar alayhissalom bilan birga sajda qilgan kishilar qo'pib qarindoshlarini qo'g'didi. Ikkinchi rakatda ikkinchi turkum kishilar payg'ambar alayhissalom bilan birga sajda qildi. Kishilarning hammasi namozda turgan holatda bo'lsa-mu, lekin ba'zisini qo'g'didi. Bu hadisdan payg'ambar alayhissalomning namozda 2 rakat, orqasidagi sahobalarning 1 rakat o'qiganligini bilib olgan bo'ladi. Imom Ahmad Jabir ibn Abdullohning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga qo'rqinch namozini o'qib berdi. Ular payg'ambar alayhissalomning oldida bir saf, keyin bir saf bo'lib turdi. Payg'ambar alayhissalom keyindagi safda turgan kishilarga bir ruku 2 sajda qilib 1 rakat namoz o'qib berdi. Ondan oldingi safda turgan kishilar keyingi safdagi kishilarning o'rniga almashib turdi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularga bir ruku va 2 sajda qilib 1 rakat namoz o'qib berib salom berdi. Payg'ambar alayhissalomning o'qigan namozi 2 rakat, sahobalarning 1 rakat bo'ldi. Ibn Abu Hatim Salimdan uning otasining mundoq deganligini rivoyat qildi. Ey Muhammad, sen mu'minlar bilan jihatda birga bo'lib, ular bilan namoz o'qimoqchi bo'lganingda, u qo'rqinch namozi haqida kelgan oyat bo'lib, payg'ambar alayhissalom 2 guruhning biriga 1 rakat namoz o'qib berdi. Yana bir guruh dushmanlar tarafiga oldini qilib turdi. Dushmanlarga qarab turgan guruh kelib payg'ambar alayhissalomning keyinda namozga turdi. Payg'ambar alayhissalom ularga 1 rakat namoz o'qib berib salom berdi. Shundan keyin har bir guruh qo'pib 1 rakatdan namoz o'qidi. Yuqoridagi hadislardan bu qo'rqinch namozining 3 xil yo'l bilan o'qilganligini ko'rib olgan bo'ldi. Ba'zi olimlar oyatning oshkor ma'nosiga asosan qo'rqinch namozida qurollarni ko'tarib turish vojibdir deydi. Alloh taolo tuvandagi oyatda edimi bu so'zni dalil berdi. Agar sizlarga yomg'ir sababli haraj bo'lgan bo'lsa yoki kasal bo'lsanglar, bu chaqda qurollaringlarni qo'yib qo'ysanglar sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ehtiyotchan va hushyor bo'linglar. Ya'ni zarur bo'lganda qurollaringlarni darhol qo'linglarga olg'idek yerda turinglar. Alloh haqiqatan kofirlar uchun xor qilg'uchi azobni tayyorladi. Bismillahirrohmanirrohim. Namozdan farq bo'lganinglarda o'ri turgan, o'ltirgan va yotgan holatlaringlarda Allohni yod etinglar. Alloh sizlarga dushmanlarga qarshi yordam berishi mumkin. Xotirjam bo'lgan chig'inglarda namozni butun shartlar bilan mukammal ado qilinglar. Shubhisizki namoz mu'minlarga vaqt belgilangan farz qilindi. Dushmanning orqasidan qo'g'lashga suslik qilmanglar. Agar sizlar qiynalsanglar, ularmi xuddi sizlarga o'xshash qiynaladi. Sizlar ular umid qilmaydigan narsani, ya'ni shahid bo'lishni, savobni va g'albini Allohdan umid qilsizlar. Alloh hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Nisa 103-104-oyat to'g'risida. Qo'rqinch namozidan keyin Alloh taolani ko'p zikr qilish to'g'risida. Hamma namozlarning orqasidan Alloh taolani zikr qilish yo'lga qo'yilgan. Shundoq turuqliq qo'rqinch namozining farzlarining yengil bo'lib qolganligi, ya'ni ba'zida 1 rakat bo'lib qolganligi, birsining o'rniga almashib o'qsa bo'lganligi, boshqa chog'dagi o'qiladigan namozlarda qilishga bo'lmaydigan ishlar urushda qilishga ruxsat qilinganligi uchun Alloh taolo bu yerda qo'rqinch namozining orqasidan zikrni ko'p qilishga alohida buyurib mundoq deydi. Namozdan farq bo'lganinglarda, turgan, o'ltirgan va yotgan holatlaringlarda Allohni yod etinglar. Alloh sizlarga dushmanlarga qarshi yordam berishi mumkin. Bu Alloh taolaning urush qilish cheklangan oylar to'g'risidagi bu oyatiga o'xshashdir. Bu oylarda ularning hurmatini saqlamaslik bilan Alloh cheklagan gunoh ishlarni qilish bilan o'zinglarga ziyon solmanglar.
Sura Tövbe 36 oyatning bir qismi. Zulm qilish bu oylardan boshqa oylardami to'salgan bo'lsa-mu, bu oyatning hurmati uchun Alloh taolo bu yerda bu oylarda zulm qilmaslikni alohida ta'kidladi. Xotirjam bo'lgan chog'inglarda namozni butun shartlar bilan mukammal ado qilinglar. Shubhisizki namoz mo'minlarga vaqt belgilangan farz qilindi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma namozning hajga o'xshash vaqti bor. Mujohid, Salim ibn Abdullah, Ali ibn Husayn, Muhammad ibn Ali Hasan, Muqatil, Sudi, Atiya, Avfi qatorliqlarimiz bu vaqtda Ibn Abbos radhiyallohu anhumaga o'xshash bayon qildi. Yaralangan bo'lsa-mu dushmanni qo'g'lashga rag'batlantirish to'g'risida. Dushmanning orqasidan qo'g'lashga suslik qilmanglar, ya'ni ularmi sizlarga o'xshash yaralandi va o'ldirildi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashlar shikastlik yetdi. Ya'ni ular yaralandi va o'ldirildi. Sura Al-Imron 140-oyatning bir qismi. Sizlar ular umid qilmaydigan narsani, ya'ni shahid bo'lishni, savobni va g'albani Allohdan umid qilsizlar. Undaq bo'lgan ekan, sizlar ularga qaraganda jihad qilishga bakrak haqliqdir. Sizlar Alloh taolaning hukmini yurgizish va uni ustun qilishga nihoyatda hevasmand bo'lishinglar kerak. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taolo osmon zimindagi barliq mahluqotlarini o'rinlashtirish va idora qilishda shar'iy hukmlarida hammani bilguchidir va hikmat bilan ish qilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, seni kishilarning orasida Allohning ko'rsatkani bo'yicha hukm qilsin deb sana haqiqatan haq kitobni nazil qildik. Xoinlarning tarafini olmag'in. Allohdan mag'firat tilagin. Alloh haqiqatan nihoyatda mag'firat qilguchidir, nihoyatda mehribondir. Gunoh qilish bilan o'zlariga xiyonat qiluvchilarning tarafini olmag'in. Xiyonatga odatlangan, gunohga cho'mgan kishini Alloh haqiqatan do'st tutmaydi. Ular xiyonatlarini insonlardan xijil bo'lib yoshirdi. Allohdan xijil bo'lib yoshirmaydi. Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni, ya'ni bo'xton chaplash, yolg'on guvohlik berish va yolg'on qasamni planlagan chaqda Alloh ular bilan birga edi. Ya'ni ularning ahvolini bilib turadi, so'zini anglab turadi. Ularning qilmishlarini Alloh tamoman bilguchidir. Sizlar shundoq kishilarsizlarki, hayoti dunyoda ularning, ya'ni o'g'ri va xoinlarning tarafini oldinglar. Qiyomat kuni kim Allohga qarshi ularning tarafini oladi, ya'ni Allohning azobini ulardan kim dafi qiladi, yoki kim ularga homiy bo'ladi. Sura Nisa 105, 106, 107, 108, 109-oyat to'g'risida. Alloh taolaning nazil qilgan oyati bo'yicha hukm qilishga buyurganligi to'g'risida. Ey Muhammad, seni kishilarning orasida Allohning ko'rsatkani bo'yicha hukm qilsin deb sana haqiqatan haq kitobni nazil qildik. Imom Ahmad Ummu Salamaning undaq deganligini rivoyat qiladi. Ansariylardan 2 kishi payg'ambar alayhisalomning qishig'a o'zlarining miros da'vosi to'g'riliq shikoyat qilib keldi. Ularning har ikkilisining pokiti yo'q edi. Payg'ambar alayhisalom ularga mundaq dedi: "Shaksiz mening qishimga da'volashib kelibsizlar. Haqiqatan men bir inson. Ba'zanlardan pokit keltirish jihatda usta bo'lishinglar mumkin. Men sizlarning oranglarda faqat sizlardan anglaganim bo'yicha hukm qilaman. Kimga qarindishining haqqidan bir narsa hukm qilib bersam, uni olmasin. Agar uni olsa qiyomat kuni gadinda elib keladigan bir parcha o'tni bo'lib bergan bo'laman." Bu so'zni anglab u 2 kishi yig'ilishib ketdi va u ikkisining har biri "Mening haqqim qarindishim uchun bo'lsin" deydi. Payg'ambar alayhisalom mundaq dedi: "Agar undaq qilsanglar, berib mollarni adillik bilan bo'lishga tirishib chek tashlanglar. Sizlarning har biringlar o'z hamrosi bilan o'zaro rozilik ilsin." Ular xiyonatlarini insonlardan xijil bo'lib yoshirdi. Allohdan xijil bo'lib yoshirmaydi. Munofiqlar o'zlarining yomonliklarini kishilarning ayblamaslik uchun yoshirgan bo'lsa-mu, lekin Alloh taologa oshkora bo'lganligi uchun bu oyatda ularni ayblagandir. Chunki Alloh taolo ularning sirlarini va dillaridagini bilguchidir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: "Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni, ya'ni bo'xton chaplash, yolg'on guvohlik berish va yolg'on qasamni planlagan chaqda Alloh ular bilan birga edi. Ya'ni ularning ahvolini bilib turadi, so'zini anglab turadi.
Ularning qilmishlarini Alloh tamoman bilguchidir. Bu ular uchun qilingan bir tahdiddir. Sizlar shundoq kishilarsizlarki, hayoti dunyoda ularning, ya'ni o'g'ri va xoinlarning tarifini oldinglar. Ya'ni ularga bu dunyoda sirtqi ko'rinishga qarab hukm qiladigan kishilar oldida o'zlarining qo'llaridagi paketlarni ko'rsatish orqali g'alaba qozondi. Qiyomat kuni ularning qilgan ishlari va yo'shirgan narsalarining hammasini bildigan zot Alloh taolaning oldida qandoq bo'lib ketar? U kuni ularning da'vosini haqiqatga chiqarib berishga kim vakil bo'lar? Ularga u kuni hech kim vakil bo'la olmaydi, ham yordam qila olmaydi. So'ng Alloh taolo mundoq deydi: Qiyomat kuni kim Allohga qarshi ularning tarafini oladi? Ya'ni Allohning azobini ulardan kim dafi qiladi? Yoki kim ularga homiy bo'ladi? Bismillahirrohmanirrohim. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilg'uchi, nihoyatda mehribon ekanligini ko'radi. Kimki qasddan biror gunoh qilsa, uni o'zining zina qiladi. Ya'ni uning vabolini o'zi tortadi. Alloh hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Kimki bir kichik gunoh yoki bir cho'ng gunoh qilib qo'yib, uni begunoh odam choplasa, u shu bo'xtonni va ochiq bir gunohni o'ziga yuklab olgan bo'ladi. Ey Muhammad, agar sen Allohning fazli va rahmati bo'lmasa edi, ulardan bir guruh odam cho'qim seni ozdirishni qasdlaydi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi, sana qilchi ziyon yetkazolmaydi. Alloh sana kitobni, ya'ni Qur'onni va hikmatni, ya'ni sunnatni nozil qildi. Sana sen bilmagan narsalarni, ya'ni shariat ahkomlarini va g'ayb ishlarni bildirdi. Allohning sana fazli cho'ngdir. Sura Nisa 110, 111, 112, 113-oyat to'g'risida. Tavba qilishga va gunohning kechirim qilinishini tilashga rag'batlantirish, gunoh qilgan yoki gunohni boshqalarga do'ngab qo'ygan odamga qilingan ogohlantirish to'g'risida. Alloh taolo mayli qandoq gunoh qilgan bo'lsin, gunohidan tavba qilgan kishining tavbasini qabul qildiganligidan xabar berib mundoq deydi: Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Bu oyat to'g'risida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bandalariga o'zining kechiradiganligini, jazo berishga aldirib ketmaydiganligini, sehiy rahmatining kengri ekanligini va gunohlarni kechiradiganligini bayon qildi. Har qanday odam kichik yoki cho'ng bo'lsin, bir gunoh qilsa, ondan Alloh taoladan gunohining kechirim qilinishini tilasa, uning gunohlaridan osmon, zamin va tog'lardan cho'ng bo'lsa-mu, u Alloh taolaning gunohlarini kechirguchi va nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Imom Ahmad Ali radhiyallohu anhu ning mundoq deganligini rivoyat qildi: Men payg'ambar alayhissalomdan bir narsani anglasam, Alloh taolo menga u narsadan o'zi xohlagan bo'yicha manfaat berdi. Abu Bakr menga payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qilib berdi: Musulmon gunohdan birini qilib qo'yib, ondan tahorat ilib 2 rakat namoz o'qib, Alloh taoladan gunohini kechirishni tilasa, Alloh taolo uning gunohini kechirib o'tadi, deb bu 2 oyatni o'qidi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, taqvodirlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Gunohini kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Sura Al-Imron 135-oyatning bir qismi. Kimki qasddan biror gunoh qilsa, uni o'zining zina qiladi. Ya'ni uning vabolini o'zi tortadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Bir odam, ya'ni bir odamning gunohini ustiga ola olmaydi. Sura Isro 15-oyatning bir qismi. Ya'ni bir kishi bir kishini qutuldira olmaydi. Har bir kishi qilgan amali nim bo'lsa, shu bo'yicha muomala qilindi. Bir odamning gunohini yana bir odam ustiga ola olmaydi. Alloh hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh taolo bilimlik, adil, hikmat bilan ish qilguchi va shafqatlik bo'lganligi uchun shundoq bo'ladi. Sana sen bilmagan narsalarni, ya'ni shariat ahkomlarini va g'ayb ishlarni bildirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Shuningdek, ya'ni boshqa payg'ambarlarga vahiy qilgandek, amrimiz bo'yicha sen Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini uqmayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan bandalarimizdan xohlagan kishilarni hidoyat qilamiz. Shak shubsizki, sen to'g'ri yo'lga
Başlaysan. Bu osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi o'ziga xos bo'lgan Allohning yo'lidir. Bilinglarki, hamma ish Allohga qaytadi. Sura Shura 52-53 oyatlar. Sen payg'ambar bo'lishdan ilgari Qur'onning sana nozil qilinishini umid qilmagan eding. Faqat Parvardigoring rahmat qilib, sen uni nozil qildi. Sura Qasas 86-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Allohning sana fazli cho'ngdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning yo'shirin suhbatining to'lisida xayriyat yo'qdir. Faqat sadiqaga yoki yaxshilikqa yoki kishilarni aplashtirishga amr qilgan kishilarning yo'shirin suhbati buningdan mustasno. Kimki u ishlarni Allohning roziligini tilash yo'sidan qiladi ekan, uningga buyuk ajr ato qilamiz. Kimki o'ziga mo'jizalar orqali to'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin payg'ambarga, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qiladi ekan, mo'minlarning yo'lidan g'ayriga agishadi ekan, uni o'z yo'liga qo'yib beramiz. Uni oxiratda jahannamga kirgizamiz. Jahannam nima degan yomon joy? Sura Nisa 114-115-oyat to'g'risida. Yaxshilik uchun bo'lgan maxfiy so'z to'g'risida. Ularning yo'shirin suhbatining to'lisida xayriyat yo'qdir. Faqat sadiqaga yoki yaxshilikqa yoki kishilarni aplashtirishga amr qilgan kishilarning yo'shirin suhbati buningdan mustasno. Imom Ahmad Aqabaning qizi Ummu Kulsumning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim. Kishilarning orliqini yaxshilash uchun yaxshi so'zni ko'ptirgan yoki yaxshi gapni qilgan kishi yolg'onchi hisoblanmaydi. Ya'ni kishilarning orliqini yaxshilash uchun yolg'ondan gaplarni qilgan bo'lsa, u kishi yolg'on aytgan hisoblanmaydi. Ummu Kulsum mundoq deydi: Payg'ambar alayhissalomning tövendagi 3 ishdan boshqa ishda kishilarning yolg'on aytishiga ruxsat qilganligini anglamadim. Birinchi, urushda. Ya'ni urushda o'zlariga qayerga mang'anligini dushmanning yoki munofiqlarning bilib qolmaslik uchun bu tarafga mang'amiz deb qo'yib boshqa tarafga mangsa yolg'onchi hisoblanmaydi. Yana bir rivoyatda zolim podshoh yoki zolim hukumatga yolg'on aytsimi bo'ladi deb bayon qilingan. Ikkinchi, kishilarning orliqini yaxshilashda. Uchinchi, ayolning o'zaro qilishgan so'zlarida. Ya'ni ayol birisining ko'nglini uchun yolg'on aytsin bo'ladi. Masalan, birisi yana birisining bek yaxshi ko'rmasimi, men seni yaxshi ko'raman, yoki chiroyli bo'lmasimi, sen bek chiroyli degan so'zga o'xshash. Ammo bir-biriga xiyonat qilish, aldash uchun yolg'on so'zlash durust emas. Imom Ahmad mundoq deydi: Aqabaning qizi Ummu Kulsum payg'ambar alayhissalomga bay'at qilgan, Madinaga hijrat qilgan ayollardandir. Bu yerda bu hadisning ishonchli bir ayoldan rivoyat qilinganligini ta'kidlamoqchi. Imom Ahmad Abu Dardodan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Men sizlarga ro'zining, namozning va sadiqa qilganning darajasidan katta bir ishni xabar beraymi? Ular ha, ey Allohning payg'ambari dedi. Payg'ambar alayhissalom u ish yomonlashib qolgan ikki odamning orliqini yaxshilashdir. Ammo yomonlashib qolgan ikki odamning orliqini buzish ularni o'ltirganga o'xshashdir dedi. Shu Alloh taolo mundoq deydi: Kimki u ishlarni Allohning roziligini tilash yo'sidan qildikan, uningga buyuk ajr ato qilamiz. Payg'ambar alayhissalom bilan qarshilashgan va mu'minlarning yo'liga ergashmaganlarning oqibati to'g'risida. Kimki o'ziga mo'jizalar orqali to'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin payg'ambarga, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qiladi ekan, mu'minlarning yo'lidan g'ayriga ergashadi ekan, uni o'z yo'liga qo'yib beramiz. Ya'ni payg'ambar alayhissalom elib kelgan yo'lning haq ekanligi oshkor bo'lgandan keyin qasddan boshqa yo'lga menish va mu'minlarning yo'lidan boshqa yo'lga ergashish payg'ambar alayhissalom elib kelgan haqiqatga va mu'minlarning birlikka kelgan fikriga qarshilik qilish bo'ladi. Chunki mu'minlar birlikka kelgan masalalar xatolikdan xolidir. Alloh taolo u kishilarga o'zining bu so'zi bilan tahdid soldi. Uni oxiratda jahannamga kirgizamiz. Jahannam nima degan yomon joy? Bu haqda Alloh taolo mundoq deydi: Bu Qur'onni inkor qilganlarni men qo'yib etgan. Ularni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yuzlantiramiz. Sura Qalam 44-oyat to'g'risida. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Alloh ularning dillarini hidoyatdan burib etdi.
Sura Saf 5-oyatning bir qismi. Ularni gumrohliklarida tangriqab yurishga qo'yitmas. Sura Al-Imron 110-oyatning bir qismi. Ya'ni do'zax uning oxiratdagi o'rni qilindi. Chunki to'g'ri yo'ldan chiqib ketgan kishi uchun qiyomat kuni do'zaxdan boshqa bir yerga yo'l topilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Alloh farishtalarga aytidi: zulm qilg'uvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mashargohga to'planglar. Ondan ularni do'zaxning yo'liga boshlanglar. Sura Saffat 22-23-oyatlar. Gunohkorlarni do'zaxni ko'rib, uningga kirdiganligiga jazm qiladi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Sura Kaf 53-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh o'ziga biror narsadan sherik keltirilishini, ya'ni mushriklik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqasini Alloh o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Kimki Allohga sherik keltiradigan, u haqiqatan qattiq ozgan bo'ladi. Ular, ya'ni mushriklar, Allohni qo'yib faqat o'zlari tishi nomlar bilan atib olgan butlarga ibodat qiladi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qiladi. Allah shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Shayton aytdi: "Men albatta sening bandalaringdan muayyan sondagilarni egallayman. Shundaqla cho'qim ularni ozdiraman, ularni xam xiyol qildiraman. Ya'ni hayot uzun, qiyomat, hisob ilish yo'q degandek botil aqidalarni ko'ngliga solaman. Ularni cho'qim chahribaylarning butlarga nazar qilib, belgi uchun quloqlarini yerishga buyurayman. Ularni cho'qim Allohning maxluqotini o'zgartirishga, ya'ni qullarni aqti qilish, ularga man o'ydirishga o'xshash ishlarga buyurayman. Kimki Allohni qo'yib shaytonni do'st tutgan, u dunyo va oxiratda ochiq ziyon tortgan bo'ladi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni beradi va ularni xam xiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi. Ana shularning boradigan joyi jahannamdir. Ular jahannamdan qochadigan joy topolmaydi. İman etqan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatda mangu qoladi. Allohning va'dasi haqdir. Allohdanmi rost so'zlik kim bor? Ya'ni Allohdanmi rost so'zlik hech ahdi bo'lmaydi. Sura Nisa 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122-oyat to'g'risida. Allah Taologa sherik keltirishning kechirilmaydiganligi va mushriklarning amaliyotda shaytonga ibodat qildiganligi to'g'risida. Allah o'ziga biror narsadan sherik keltirilishini, ya'ni mushriklik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqani Allah o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Bu oyatga munosabatli mazmun va hadislar bu suraning 5-dagi 48-oyatda bayon qilindi. Kimki Alloh sherik keltiradigan, u haqiqatan qattiq ozgan bo'ladi. Ya'ni kimki Alloh sherik keltiradigan, haqiqatan u haq yo'ldan boshqa yo'lga mangan, to'g'ri yo'ldan izib yiroqlashib ketgan, o'zini o'zi halok qilgan, dunyo va oxiratda ziyon tortgan, shuning bilan dunyo oxiratning baxt saodatidan quruq qolgan bo'ladi. Ular, ya'ni mushriklar, Allohni qo'yib faqat o'zlari tishi nomlar bilan atib olgan butlarga ibodat qiladi. Bu oyat to'g'risida Juvaybar Zakhakning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar, farishtalar haqiqatan Alloh taolaning qizlaridir. Bizning ularga ibodat qilishimiz ularning bizni Alloh taologa yaqinlashtirishi uchundir deydi. Shuning bilan ular farishtalarni ibodat qilgan bir narsa qilib oldi. Ular farishtalarni qizlar deb o'ylab qoldi va farishtalarni o'zlariga hukm qiluvchi qilib oldi. Uning agishdi. Ular farishtalarni biz ibodat qilgan Alloh taolaning qizlari dedi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Aytib beqinglarchi, Lat, Uzza va 3-chi bo'lgan manatlar Alloh taolada kuch-quvvatga egami? Sura Najm 19-20-oyatlar. Ular marhamatlik Allohning bandalari bo'lgan farishtalarga qiz deb e'tiqod qildi. Sura Zuhruf 19-oyatning bir qismi. Ular Alloh bilan jinlarning orasida xudbachilik bor deb o'yladi. Sura Saffat 158-oyatning bir qismi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qiladi. Ya'ni shayton ularni ibodat qilishga buyuradi va ibodat qilishni chiroyli ko'rsatadi. Ular amaliyotda shaytonga ibodat qiladi. Alloh taolo insonlarni shaytonga ibodat qilmaslikqa tavsiya qilib mundoq deydi:
Sizlarga payg'ambarlarim orqali ey odam bolalari shaytonga cho'qinmanglar, u haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir deb tavsiya qilmadimmi? Sura Yasin 60-61 oyat to'g'risida. Va Alloh taolo qiyomat kuni mushriklarning dunyoda farishtalarga ibodat qildik degan da'vosini, farishtalarni inkor qilganligidan xabar berib mundoq deydi. Ular bizga cho'qinmaydi, balki jinga cho'qinadi. Ularning to'lisi jinga iymon keltiradi. Sura Saba 41-oyatning bir qismi. Alloh taolo shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Shayton aytdi: "Men albatta sening bandalaringdan muayyan sondagilarni egallayman." Muqotil ibn Hayyan mundoq deydi: "Har 1000 odamning 999 do'zaxda, biri jannatda bo'ladi. Shundaqla cho'qim ularni ozdiraman, ularni xom xiyol qildirman. Ya'ni hayot uzun, qiyomat elish, hisob elish yo'q degandek botil aqidalarni ko'ngliga solaman. Ya'ni keyincha tavba qilib olsangmi bo'ladi deganga o'xshash xom xiyollarni qildirman. Ularni cho'qim chahar paylaning, butlarga nazar qilib belgi uchun quloqlarini yerishga buyurayman. Ularni cho'qim Allohning maxluqotini o'zgartirishga, ya'ni qullarni aqti qilish, ularga man o'ydirishga o'xshash ishlarga buyurayman." Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan ibn Abu Hasan Basri mundoq deydi: "Shayton bu so'zdan kishilarning u yer bu yerlariga bir narsa sektirman, ya'ni har xil narsalarni badanlariga chekib olganini demakchidir. Alloh taolo shunday qilgan kishini rahmatidan yiroq qilsin." Sahih Buxoriyda Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning mundoq deganligi rivoyat qilindi: Alloh taolo bendiga bir narsa chekuvchilarga va chektiruvchilarga, tuklarini yo'lg'uvchilarga, chiroyli bo'lish uchun tishlarining oraliqlarini ekeklatish orqali shalon qiluvchilarga, agar ayollarga soqol yoki burut unib qolgan bo'lsa, buni yulsa bo'ladi. Ammo qishin terish, qosh chektirish yoki yuzlarining boshqa yerlaridagi tuklarni terishga bo'lmaydi. Agar tishdagi kasal yoki biror qandoq ayb bo'lsa, davo qilsa, bu uning ichiga kirmaydi. Va Alloh taolaning maxluqotlarini o'zgartuvchilarga Alloh la'nat qildi. Ya'ni bu ishlarning hammasi haromdir. Yana bir rivoyatda Abdullah shundoq qiluvchilarga o'zi la'nat o'qiydi. Abdullahning bu so'zi bir ayolga yetib bordi. U ayol kelib, "Sen undoq qiluvchilarga la'nat o'qibsan" deydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o ayolga mundoq deydi: "Men payg'ambar alayhisalom la'nat aytgan kishilarga la'nat aytmamdiman." U ayol: "Men payg'ambar alayhisalomning bir la'nat o'qigan kishilarga la'nat o'qinglar deganini anglamagan-ku" deydi. Abdullah: "Sen Alloh taolaning payg'ambar sizlarga bergan ilonlar, payg'ambar cheklagan narsani cheklaninglar." Sura Hashr 7-oyatning bir qismi degan oyatni anglamaganmi deydi. Kimki Allohni qo'yib shaytonni do'st tutgan, u dunyo va oxiratda o'p-ochiq ziyon tortgan bo'ladi. U ziyonning o'rnini to'ldirg'il bo'lmaydi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni beradi va ularni xomxiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'on bilan va'da qiladi. Bu amaliyotdan berilgan xabardir. Chunki shayton o'zining yaqinlariga yolg'on va'da beradi va ularning dunyo oxiratda shaksiz g'alaba qozonganligini ularga xomxiyol qildiradi. Haqiqatan shayton yolg'on aytquchidir. Shayton ularga faqat yolg'on bilan va'da qiladi. Alloh taolo bu vaqtda shaytonning va uning bagashkuchilarining qiyomat kunidagi ahvolidan xabar berib mundoq deydi: "Ish bitganda, ya'ni hisob tugab, jannatiylar bilan do'zaxiylar ayrilib bo'lganda, shayton Alloh haqiqatan sizlarga itoat qilguvchini mukofotlash, osiylik qilguvchilarni jazolashdan iborat rost va'dani qilgan edi. Va'dasiga vafo qildi. Men sizlarga o'lgandan keyin tirilish, savob, jazo deganlar yo'q deb yolg'on va'da qilgan edim. Va'damga xiloflik qildim. Sizlarga mening kufrga, gunohga, zo'rlig'ida hukmronligim bo'lgani yo'q. Men sizlarni faqat gumrohlikqa da'vat qilaman. Sizlar da'vatimni qabul qildinglar. Shuning uchun meni ayblamanglar. O'zinglarni ayblanglar. Men sizlarga yordam berib, sizlarni qutqiza olmayman. Sizlarmi menga yordam berib, meni qutqiza olmaysizlar. Men sizlarning burun meni Allohga ibodatda sherik qilganliklarini e'tirof qilmayman. Shubsizki, zolimlar cho'qim qattiq azobga duchor bo'ladi deydi. Sura İbrahim 22-oyat. Ana shularning boradigan joyi jahannamdir. Ular jahannamda qochadigan joy topolmaydi. Mu'minlarning mukofoti to'g'risida.
Allah Taala baxtlik, yaxshi kishilarning ahvolini va ularga oxiratda beriladigan iltifotlarini bayon qilib mundaq deydi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turgan jannatga kirgizamiz. Ya'ni ular chin dillari bilan ishondi. Buyurilgan yaxshiliklarga butun vujudi bilan amal qildi. Cheklangan yomon ishlardan yondi. Ular jannatda mangu qoladi. Allohning va'dasi haqdir. Allohdanmi rost so'zlik kim bor? Ya'ni Allohdanmi rost so'zlik hech ahdi bo'lmaydi. Ya'ni so'zida va xabar berishda Alloh taoladan rostchil zot yo'q. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'q va uningdan boshqa parvardigor yo'q. Payg'ambar alayhissalom xutbasida mundaq deydi: "Eng rostchil so'z shaksiz Alloh taolaning so'zidir. Eng yaxshi hadiya Muhammad alayhissalomning hadiyasidir. Eng yomon ishlar dinda yangidan paydo bo'lgan ishlardir. Yangidan paydo bo'lgan ishlarning hammasi bid'atdir. Hamma bid'at ozg'unlikdir. Hamma ozg'unlikning oqibati do'zaxdir." Bismillahirrohmanirrohim. Allah va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimki biror yomonlik qiladi ekan, bu uning uchun dunyo yoki oxiratda jazolandi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ayollardan mo'min bo'lib turib yaxshi ishlarni qilganlar jannatga daxil bo'ladi. Ularga qilcha zulm qilinmaydi. Ya'ni ularning qilgan amallarining savobi qilcha kamaytirilmaydi. Yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirgan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalni xolis Alloh uchun qilgan, botil dinlardan buralgan holda Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi? Allah İbrahimni do'st tutdi. Osmonlardagi, zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir, bandalaridir, mahluqotlaridir. Allah hamma narsani to'liq bilguchidir. Sura Nisa 123, 124, 125, 126 oyat to'g'risida. Futuq qozonish orzu bilan emas, balki yaxshilar bilan bo'ldiganlik to'g'risida. Qatada mundaq deydi: Bizga mundaq deb bayon qilindi. Musulmonlar bilan ahli kitoblar o'zaro faxrlanib, ahli kitoblar bizning payg'ambarimiz va kitobimiz sizlarning payg'ambaringlar va kitobinglardan burun kelgan. Shunga biz Alloh taologa sizlardan bekrak yaqindirmiz deydi. Musulmonlar biz Alloh taologa sizlardan bekrak yaqindirmiz, chunki bizning payg'ambarimiz hamma payg'ambarlarning oxirgisi, kitobimiz bo'lgan Qur'on burunqi hamma kitoblarga hukmronlik qilguchidir deydi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimki bir yomonlik qildi ekan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ya'ni Alloh taolo musulmonlarning o'zlari bilan qarshilashgan boshqa dindagi kishilarga keltirgan faktlarini isbotladi. Sudi, Masruh, Zaghaq va Abu Salih qatorliqlardanmi shuningga o'xshash rivoyat qilindi. Ham Avfi bu oyatning tushish sababi to'g'risida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Samaviy dinlarga ishonadigan kishilar jidallashib qoldi. Tavratga ishonadigan yahudiylar kitobimiz Tavrat kitoblarning eng yaxshirog'i va payg'ambarimiz Musa alayhissalom payg'ambarlarning eng yaxshirog'i dedi. Injilga ishonadigan xristianlarmi shuningdek dedi. Musulmonlar bo'lsa islomdan boshqa haq din yo'q. Bizning kitobimiz ilgirki hamma kitobning hukmini amaldan qoldirdi. Bizning payg'ambarimiz butun payg'ambarlarning oxirgisi. Biz sizlarning kitoblaringizga ishonishga va bizning kitobimizga amal qilishga buyurildik dedi. Ondan Alloh taolo ularning orliqida hukm chiqarib mundaq deydi: Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Bu oyatning ma'nosi din degan diniy qiyofatga kirilish va orzu qilish bilan bo'lmaydi, balki u dillarga o'rnishish va amal ibodatda ifodalanish bilan bo'ladi. Bir narsaga erishishni umid qilgan kishi u narsani da'vo qilish bilan erisholmaydi. Bir kishi o'zininkini rost deb da'vo qilish bilanla toki uningga Alloh taolo tarafidan bir paket bo'lmoqcha uning so'zi rost deb qaralmaydi.
Allah va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Do'zaxdan qutulish sizlargami va ulargami orzu qilish bilan bo'lmaydi. Balki Alloh taologa bo'ysunish payg'ambarlari orqali yo'lga qo'yilgan dinga ergashish orqali bo'ladi. Alloh taolo bu oyatning keynidilla mundaq deydi: Kimki bir yomonlik qildigan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Kimki zarrachilik yaxshi ish qiladigan, uning mukofotini ko'radi. Kimki zarrachilik yomon ish qiladigan, uning jazosini tortadi. Sura Zalzala 7-8 oyatlar. Bu oyat tushganda nurg'unlagan sahobalarga eg'ir kelganligi rivoyat qilindi. Ibn Abu Hatim Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Allohning payg'ambari Qur'onning ichidagi sahobalarga eng eg'ir kelgan oyatni bilaman deganimda, payg'ambar alayhissalom: Aisha, u qaysi oyat dedi. Men kimki bir yomonlik qiladigan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi degan oyatdir dedim. Ondan payg'ambar alayhissalom: bir odamning qilgan yomonligi uchun berilgan jazosi bir mo'min bandaga kelgan, yo'lda ketib puti qayrilib ketgan chog'liq musibatdir dedi. Said ibn Mansur Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi degan oyat tushganda, bu oyat musulmonlar ig'ir keldi. Payg'ambar alayhissalom ularga mundaq dedi: Sizlar to'g'ri yo'lda manglar, eng to'g'risini topolmasanglar, unga yaqinlashinglar. Shaksiz bir musulmonga kelgan musibat, hattoki kirib ketgan bir tal tikan va puti qayrilib ketgan chaqliq bir musibatmi, uning qilgan gunohiga kaforat bo'ladi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ali ibn Abu Talha Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. U tavba qilsa, Alloh uning tavbasini qabul qiladi. Ayollardan mu'min bo'lib turib, yaxshi ishlarni qilganlar jannatga daxil bo'ladi. Alloh taolo yuqorida yomon ishlarning jazosini, jazoga loyiq bo'lgan kishining u jazoni dunyoda, ya'ni yuqorida bayon qilingandek, u dunyodagi musibatlarga duch keladi. Bu jazoning yengilroqdir va oxiratda tetadiganligini bayon qildi. Biz Allohdan oxiratning jazosini tetiguchilardan bo'lib qilishimizdan panoh tilaymiz. Shundaqla gunohlarimizni kechirib o'tib, bizga dunyo va oxiratda xotirjamlik ato qilishini tilaymiz. Bu yerda iymoni bo'lsa, mayli u kishi er yoki ayol bo'lsin, ularga rahmat qilib, yaxshi ishlarini qabul qilganligini, ularni jannatga kirgizganligini va ularning qilgan yaxshiliklarining ajrini qilcha zulm qilmay to'liq berganligini bayon qildi. Yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirgan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qilgan, botil dinlardan buralgan holda Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi? Ya'ni u o'zining qilgan amal ibodatlarida Alloh taolaning uningga yo'l qo'yib bergan hukmlariga va o'zining payg'ambari orqali avatgan to'g'ri yo'l va haq dinga ergashib ixlosmand bo'lmasa va shariatga bo'ysunmasa, ya'ni uningda bu ikki xislat tepilmasa, u kishining qilgan amal ibodati to'g'ri bo'lmaydi. Amal ibodatning sirtqi ko'rinishi shariatga ergashish bilan to'g'rilansa, ichki jihatda ixlosmand bo'lish bilan to'g'rilandi. Amal qachonki bu ikki ishning biridan ayrilsa, u buzilib ketadi. Kimki ixlosni yo'qotsa, u munofiqdir. Munofiq bo'lsa, qilgan amalini kishilarga ko'rsatish maqsad qilgan kishidir. Shariatga ergashishni tashlasa, u ezib ketguchidir. Bu ikki xislat yaxshiliklari qabul qilinadigan va yomonliklari kechiriladigan mu'minlarlar birla vaqtda tepiladi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi? Ular, ya'ni Ibrohimning diniga ergashganlar, Muhammad alayhissalom va uningga qiyomat kunigacha ergashganlardir. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: Ibrohimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki Ibrohimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Alloh mu'minlarning madadkoridir. Sura Al-Imron 68-oyat.
Ondan sana batıl dinlerden haq dinga buralğuchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi İbrahimning diniga ergashgan. İbrahim mushriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sura Nahl 123-oyat. İbrahim alayhissalomning Allohning do'sti ekanligi to'g'risida. Allah İbrahimni do'st tutdi. Bu İbrahim alayhissalomga ergashishga texim rag'batlantirishdirki, chunki İbrahim alayhissalom kishilar ergashadigan dinning diniy peshvodir. U bandalar Alloh taologa yaqinlashadigan nuqtasining eng yuqorisiga yetgan edi. U ya'ni yaqinchilik darajalarining eng yuqorisi bo'lgan do'stlik darajasiga yetdi. İbrahim alayhissalomning shu darajaga yetishi Parvardigoriga qilgan amal ibodatlarining ko'pligidan qo'lga kelgandir. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning amal ibodatini to'liq qilganligi haqida mundaq deydi. İbrahim vafodor kishi edi. Bir gunohkor odam yana birovning gunohini ko'tarmaydi. Yana birov boshqa birovning gunohi tufaylidan jazo tortilmaydi. Sura Najm 37-38-oyatlar. O'z vaqtida İbrahimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. Sura Baqara 124-oyatning bir qismi. İbrahim haqiqatan yaxshi xislatlarni o'zlashtiruvchi, peshvo, Allohga itoatman, botil dinlardan haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi edi. U Allohga sherik keltiruvchilardan emas edi. Sura Nahl 120-oyat. İmom Buxoriy Amr ibn Maymunaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Muoz Yamanga kelganda ularga Bamdod namozi o'qib berib, Alloh İbrahim do'st tutdi degan oyatni o'qigan edi. Ularning ichidan bir kishi qo'pib, undaqda İbrahim alayhissalomning onasi shodlanibdi dedi. İbrahim alayhissalom Alloh taolo yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan amal ibodatni qilg'achqa, Alloh taolo uni nihoyat yaqin ko'rib, uni o'zining do'sti deb atadi. Shunga Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi rivoyat qilingan. Allah Taalaga hamd sana aytib bo'lgandan keyin, ey xaloyiqlar, agar men yer yuzidan bir kishini do'st tutmoqchi bo'lsam, albatta Abu Quhofaning o'g'li Abu Bakrni do'st tutdim. Lekin sizlarning hamrohinglar, ya'ni İbrahim alayhissalom Alloh taolaning do'stidir. Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: shak shubhasizki Alloh taolo meni İbrahim alayhissalomni do'st tutgandek do'st tutdi. Osmonlardagi, zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir. Bandalaridir, mahluqotlaridir. Ya'ni hamma narsa Alloh taolaning mulkidir. Alloh ularning orasida xohlagancha hukm chiqaradi. Uning hukmini hech kim rad qila olmaydi, ham qarshi tura olmaydi. U zot katta, qudratli, adil, hikmatli ish qiluvchi va mehribon bo'lganligi uchun qilgan ishidan so'ralmaydi. Alloh hamma narsani to'liq bilguchidir. Alloh taolaning ilmi hamma narsani o'z ichiga olgan, hech narsa uning ilmidan sirtda qolmaydi. Osmon zimindagi zarra chog'liq va uningdan kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysisi Alloh taolaning bilishidan chetda qolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sendan ayollar to'g'risida fatvo so'raydi. Aytqinki, ular to'g'risida Alloh sizlarga fatvo beradi. Qur'onda sizlarga tilovat qilinadigan ayollarning mirosiga oid oyatlarga fatvo beradi. Shundoq yetimlar to'g'risida fatvo beradiki, ularning tayin qilgan mirosini bermaysizlar. Ularning mirosi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erga bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo beradi. Bo'za qilingan bolalarning haqqini berishinglar va yetimlarga haqqani bo'lishinglar haqida fatvo beradi. Ayollarga va yetimlarga qanday yaxshilik qilsanglar, shubhasizki Alloh uni bilib turadi. Ya'ni shuning asosan Alloh sizlarni mukofotlaydi. Sura Nisa 127-oyat to'g'risida. Yetim qizlarning hukmi to'g'risida. İmam Buxoriy Ayşe radhiyallohu anhaning Alloh taolaning ey Muhammad, sendan ayollar to'g'risida fatvo so'raydi. Aytqinki, ular to'g'risida Alloh sizlarga fatvo beradi. Qur'onda sizlarga tilovat qilinadigan ayollarga mirosiga oid oyatlarga fatvo beradi. Shundaqla yetimlar to'g'risida fatvo beradiki, ularning tayin qilgan mirosini bermaysizlar. Ularning mirosi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erga bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo beradi. degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qishida yetim qiz bor kishi u qizga egdorchilik qiladigan mirosxo'rdir. Haqiqatan u qizning hurmatchilik mol-mulki bo'lsa-mu, u qiz uningdan sherik bo'ladi. U kishi qizni ilishga qiziqadi va uning boshqa birisining
elib u kishining mol mulkiga u qiz sherik bo'lgandek sherik bo'laverishini yomon ko'rdi. Shunga u kishi u qizni boshqa birisi bilan to'y qilishdan to'sidi. U kishi to'g'risida yuqoridagi bu oyat tushdi. ibn Abu Hatim Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatdan keyin yana bir suraning 5-idagi agar yetim qizlarga o'linib adil muomalada bo'la olmasqanlardan, ya'ni tarbiyanglarda biror yetim qiz bo'lib, uningga shu qizga barobar turadigan qizga beriladigan mahrni berolmasqanlardan qo'rqsanglar, Sura Nisa 3-oyatning bir qismi. degan oyatdan keyin kishilar yetim qizlar to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan fatvo so'rashdi. Buningga qarata Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Aysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Bu oyatga Alloh taolo Qur'onda sizlarga tilovat qilingan deb keltirgan narsadan suraning 5-idagi Alloh taolaning agar yetim qizlarga o'ylinib adil muomalada bo'lolmasqanlardan, ya'ni tarbiyanglarda biror yetim qiz bo'lib, uningga shu qizga barobar turadigan qizga beriladigan mahrni berolmasliklaringlardan qo'rqsanglar, Sura Nisa 3-oyatning bir qismi degan oyatda maqsad qilingandir. Ularning mirasi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erg bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo berdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Aysha radhiyallohu anha mundaq deydi: Sizlarning biringlar o'zining tarbiyasi ostidagi yetim qizning mol mulki oz va chiroyi sat bo'lsa, uni elishdan voz kechadiganligi uchun yetim qizlarning mol mulki va chiroyliklariga qiziqib ularni olmoqchi bo'lgan kishilar ularga to'liq bermaguncha ularni elishdan to'sildi. Bu so'z Sahih Buxoriy va Muslimda keltirilgandir. Bunun xulosasi mazmuni mundaq: Bir kishining tarbiyasida yetim qiz bo'lsa, ya'ni otasi o'lib qolgan qizni birisi o'z tarbiyasiga olsa, u kishining u qizni elishi halol bo'ladi. Ba'zida u kishi u qizni elishga qiziqadi. Alloh taolo u kishini u qizga o'xshab ketadigan qizlarga beriladigan to'yliqni berishga buyurdi. Agar u undaq qilmasa, ya'ni u qizga boshqalarga beriladigan to'yliqning barobarida to'yliq bermasa, uningdan boshqa qizni olsin. Haqiqatan Alloh taolo uning rizqini kengrik qilib berdi. Bu suraning 5-idagi 1-oyatning ma'nosidir. Ba'zida u kishi yetim qiz sat bo'lganligi uchun uni elishga qiziqmaydi. Undaqda u kishining o'zi bilan yetim qizning oralig'idagi mol-mulkka boshqa birisining sherik bo'lishidan qo'rqib, yetim qizni boshqalar bilan to'y qilishdan cheklashni Alloh taolo osh qizga ega bo'lg'uchini to'sdi. Bu haqda Ibn Abu Talha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning shundoq yetimlar to'g'risida fatvo beridiki, ularning tayin qilgan marasini bermaysizlar degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Islom kelishdan ilgari zamonda u tarbiyasi ostida yetim qiz bor kishi kiyimini uning ustiga tashlab qo'yatdi. Shuning bilan bir kishi menga u qiz bilan to'y qilishga qodir bo'la olmaydi. Agar yetim qiz chiroyli bo'lsa, kiyimini tashlab qo'ygan kishi uningga qiziqsa, uning bilan to'y qilib, qizning mol-mulkini yavolatdi. Agar u qiz sat bo'lsa, yetim qizning toki o'lguchilik boshqalar bilan to'y qilishini cheklaydi. U o'lgan hamon uning mol-mulkiga marosxo'rlik qiladi. Alloh taolo buni harom qilib to'sdi. Bo'za qilingan bolalarning haqqini berishinglar. Ular islom kelishdan burungi zamonda kichik bolalarga, qiz ayollarga miros bermaydi. Shun Alloh taolo mundaq qilishdan to'sib va har biriga tegishli mirosni bayon qilib mundaq deydi: Bir erga 2 ayolning hassisi tegidi. Sura Nisa 11-oyatning bir qismi. Mayli kichik yoki cho'ng bo'lsin. Said ibn Jubayr va uningdan boshqalarmi bu oyatning ma'nosi haqida mo'shuningdek dedi va yetimlarga haqqani bo'lishinglar haqida fatvo berdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Said ibn Jubayr mundaq deydi: U yetim qiz chiroyli va mol-mulki ko'p bo'lsa, sizlar uni amranglarga elib va ezilgandek chiroyli bo'lmasmi va mol-mulki bo'lmasmi uni amranglarga elib ezizlanglar. Ayollarga va yetimlarga qandoq yaxshilik qilsanglar, shubhisizki Alloh uni bilib turadi. Ya'ni shuning asosan Alloh sizlarni mukofotlaydi. Bu yaxshi ishlarni qilishga va buyruqqa bo'ysunishga rag'batlantirishdir. Chunki Alloh taolo ularning hammasini bilguchidir va uningga to'liq mukofot berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuz o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishish uzilib ketishdan yaxshi. İnsanlarning tabiatiga bexillik singib ketgan. Agar ayollaringlarga yaxshilik qilsanglar, ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh sizlarni mukofotlaydi.
Allah haqiqatan qilmishinglardan xabardordir. Qancha tirishsanglarmi ayollaringlarga muhabbatda va dilning mayilligida barobar muomalada bo'lishga hargiz qodir bo'lolmaysizlar. Shuning uchun birisiga butunlay mayil bo'lib, ikkinchisini eri bordekmi emas, yo'qdekmi emas, isib qo'yilgan ayoldek tashlab qo'ymanglar. Agar bu jihatdagi qusurlaringlarni tuzatsanglar, ya'ni ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh albatta sizlarga mag'firat qiladi, rahim qiladi. Agar ikkisi üzülüşüp ketsa, Allah o'z fazli bilan ularning birisini ikkinchisidan behojat qiladi. Allohning fazli kengdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Nisa 128, 129, 130-oyat to'g'risida. Erning ko'ngilsiz bo'lib qolganligiga munosabatli hukmlar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda er ayolning ahvollaridan xabar berdi. Bu ahvol shulardan iboratki, gohi er ayoldan yuz o'rgan, gohi er ayol bilan yarashib qolgan va gohi ayolidan ayrilib ketadigan ahvollardir. Birinchi holatda ayol erining o'zidan yuz o'rishidan qo'rqsa, erning ustiga vojib bo'lgan o'zining chiqimini, kiyim berish yoki uy tutib berish va uningdan boshqa haqlarining hammasini yoki uning ba'zisini erning zimmasidan saqit qilib olsa, ermi uning qo'shilsa, bu ikkisiga hech qanday gunoh bo'lmaydi. Bir ayol erining o'zini taloq qilib dishidan ensirsa, erining uni qo'yib etmaslik sharti bilan u ayol erining ustidagi yuqorida so'zlangan haqlarining hammasini yoki ba'zisini saqit qilib olsa bo'ladi. Ya'ni men yuqoridagi haqlarning hammasini yoki ba'zisini sendan talab qilmayman, meni qo'yib etmagin deb kelishsa bo'ladi. Bu kelishimda ularning har ikkisiga hech qanday gunoh bo'lmaydi. Ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishish uzilib ketishdan yaxshi. İnsanlarning tabiatiga bexillik sig'ib ketgan, ya'ni yarashib olish ayrilib ketgandan yaxshidir. Abu Davud Tayalisi Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Savda payg'ambar alayhisolamning o'zini taloq qilishdan qo'rqib, "Ey Allohning payg'ambari, meni taloq qilmaslar. Men kunimni Aisha radhiyallohu anha o'tinib beray. Mening navbatim kelgan kuni sizlar Aisha radhiyallohu anhaning uyida bo'lsizlar" dedi. Payg'ambar alayhisolam shunday qildi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuzi o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Bu ikkisi bir narsaga kelishsa durust bo'ladi." Imom Buxoriy va Muslim Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zam'aning qizi Savda qirib qolganda o'zining navbati kelgan kunni menga o'tinib berdi. Shuningdek, keyin payg'ambar alayhisalom Savdaning navbati kelganda mening qishimda bo'ladi. Imom Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishining amrida uning bilan ko'p bir yerda bo'lolmaydigan bir qari ayol bo'lib, u kishi undan ayrilib ketishni xohlaydi. U ayol men to'g'riliq sening xohlaganingcha bo'lsin, ya'ni sen menga yaqinlashmasangmi mayli, lekin meni taloq qilib etmagin dedi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuz o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishishning ayrilib ketishdan yaxshi ekanligi to'g'risida. Kelishish uzilishib ketishdan yaxshi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'no mundaq deganligini rivoyat qiladi. Er kishi ayoli bilan ayrilib ketish bilan ketmaslikning uning o'z ixtiyoriga qo'yildi. Agar er kishi ayoliga ko'ngilsiz bo'lib qilib, boshqa bir ayolni uningdan ustun ko'radigan bo'lsa, u erning ayolidan ayrilib ketgani yaxshidir. Lekin oyatning ma'nosida mundaq mazmun chiqadi. Xuddi Zam'aning qizi Savda o'zining navbat kunini Aisha radhiyallohu o'tinib berish orqali payg'ambar alayhisalomdan ayrilib ketmay, o'zini uning ayollari qatorida ko'rishga kelishganda, boshqa ayollarning erining ustidagi ba'zi haqlaridan kechishi orqali erning uni taloq qilmaslikka kelishishi ular uchun butunlay ayrilib ketgandan yaxshidir. Payg'ambar alayhisalomning shunday kelishishi ummatiga shu ishning durust bo'lganligini bildirishdir. Alloh taolo er ayolning yarashib qilishi, ajrashib ketishdan yaxshi ko'riladi. Kelishish uzilishib ketishdan yaxshi, balki Alloh taolo taloqni yomon ko'radi. Agar ayollaringlarga yaxshilik qilsanglar, ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh sizlarni mukofotlaydi. Alloh haqiqatan qilmishinglardan xabardordir.
qancha tirishsanglarmı ayollaringlarga muhabbat va dilning moyilligida barobar muomalada bo'lishga hargiz qodir bo'lolmaysizlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ubayda Salmani, Mujahid, Hasan Basri va Zakhak ibn Muzahim qatorliqlar mundoq deydi: Ey insonlar, sizlar ayollaringlarning orasida hammishda barobar bo'lolmaysizlar. Sizlar ayollaringlarning qishida bir kundan turib, ularning o'ttirisida adillik qila olsanglarla, ko'ngillarning ma'lum birisiga bekrak moyil bo'lishida sizlarga hech gunoh yo'q. İmam Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar Aisha radhiyallohu anhana mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom ayollari orasida, ya'ni kechida ularning qishida yetish ishlarida adillik qiladi. Ondan mundoq deydi: Ey Alloh, bu mening qila oladigan adil taqsimotimdir. Ya'ni men kechini bo'lishda adillik qila olmayman, ammo sen o'zing ega bo'ladigan, men ega bo'la olmaydigan ishda menga malomat qilmag'in. Ya'ni dilimning ayollarimdan birini bekrak yaxshi ko'rishga va berilib ketishga sen ega bo'lasan, men ega bo'la olmayman. Agar ularning biriga bekrak muhabbat bog'lab qolsam, buning uchun menga malomat qilmag'in. Shuning uchun birisiga butunlay moyil bo'lib, ikkinchisini eri bordekmi emas, yo'qdekmi emas, isib qo'yilgan ayoldek tashlab qo'ymanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Hasan, Zakhak, Rabi ibn Anas, Sudi va Muqatil ibn Hayyan qatorliqlar mundoq deydi: Uni eri bordekmi emas, eri yo'q taloq qilingan ayoldekmi emas, tashlab qo'ymanglar. Abu Davud Tayalisi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Bir kishining ikki ayoli bo'lsa, u uning biriga bekrak e'tibor bilan muomala qilsa, qiyomat kuni uning bir yeni yo'q holatga keladi. Agar bu jihatdagi qusurlaringlarni tuzatsanglar, ya'ni ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh albatta sizlarga mag'firat qiladi, rahim qiladi. Ya'ni agar sizlar ishlaringlarni tuzatsanglar, agar ayollaringlarning qishida kechida yetishga odillik qilsanglar, hamma ahvollarda Alloh taoladan qo'rqsanglar, Alloh taolo sizlarning ba'zi ayollaringlarga dillaringlarda moyil bo'lib qolganliklaringizni sizlardan kechirib o'tadi. Agar ikkisi uzishib ketsa, Alloh o'z fazli bilan ularning birisini ikkinchisidan behojat qiladi. Uchinchi holatda ayrilib ketish holatidir. Alloh taolo bu oyatda agar u ikkisi ayrilib ketsa, Alloh taolo ayolga uningdan yaxshiroq bir erni berish bilan, erga uningdan yaxshiroq bir ayolni berish bilan u ikkisini bir-biridan behojat qilganligidan xabar berdi. Allohning fazli kangdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Sizlardan ilgari kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasoralarga va sizlarga Allohga taqvodorlik qilishni tavsiya qildik. Agar kofir bo'lsanglar, kufringlar Allohga ziyon yetkazolmaydi. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohning mulkidir, maxluqotidir. Alloh maxluqotdan behojatdir, madiyaga loyiqdir. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Hamma ishni boshqarishga Alloh yetarlikdir. Ey insonlar, agar Alloh xolisa sizlarni yo'q qilib, o'rninglarga boshqalarni keltirdi. Alloh buning qodirdir. Kimki qilgan amali bilan dunyoning ne'matini tilaydi ekan, uningga aytib qo'yganki, dunyo va oxiratning ne'mati Allohning dargohidadir. Banda o'z Parvardigoridan dunyo va oxiratning ne'matini tilasin. Alloh bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. Bandalarining amallarini ko'rib turg'uchidir. Sura Nisa 131, 132, 133, 134 oyat to'g'risida. Alloh taologa taqvodorlik qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining osmon zaminlarning egisi va u ikkisida hukm chiqaruvchi zot ekanligidan xabar beradi. Shunga o'ziga ibodat qilish bilan taqvodorlik qilish lozimligini ta'kidlab mundoq deydi: Sizlardan ilgari kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasoralarga va sizlarga Allohga taqvodorlik qilishni tavsiya qildik. Agar kofir bo'lsanglar, kufringlar Allohga ziyon yetkazolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda Musa alayhissalomning o'zining odamlariga mundoq deganligidan xabar berdi: Agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kofir bo'lib ketsanglarmi, Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Alloh albatta hammadan behojatdir, madinalashga loyiqdir dedi. Sura Ibrohim 8-oyatning bir qismi.
payg'ambarni inkor qildi, iymondan yuz o'rdi. Alloh ularning iymoniga muhtoj emasdir. Alloh maxluqotdan behojatdir, madiga loyiqdir. Sura Tag'obun 6-oyatning bir qismi. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Hamma ishni boshqarishga Alloh yetarlikdir. Ya'ni Alloh taolo har bir insonning nima qilganligini va hamma narsani kuzatuvchi va guvoh bo'lg'uchidir. Ey insonlar, agar Alloh xolasa sizlarni yo'q qilib o'rninglarga boshqalarni keltirdi. Alloh buning qodirdir. Alloh taolo sizlar uningga osiylik qilgan chog'inglarda sizlarni yo'q qilib o'tib, o'rninglarga boshqa kishilarni almashtirishga qodirdir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: agar sizlar Allohning toatidan yuz o'risanglar, Alloh sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtirdi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Sura Muhammad 38-oyatning bir qismi. Dunyo va oxiratning ne'mati bordir. Agar Alloh taoladan dunyo oxiratning ne'matini so'rasang, Alloh taolo seni behojat qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: ba'zi kishilar, ey Parvardigorimiz, bizga nasibimizni bu dunyoda bergan deydi. Holbuki uningga oxiratda yaxshilikdan hech nasibi yo'qdir. Sura Baqara 2-oyatning bir qismi. Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'zisini beramiz. Sura Shura 20-oyatning bir qismi. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xohlig'ini emas, bizning xohlig'imizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydigan va mu'min bo'lib oxiratga loyiq amallarni qiladigan, bundoq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Bularning va ularning har ikkisiga Parvardigoringning ato qilganidan beramiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'iy qilinmaydi. Ularning ba'zisini ba'zisidan qolgan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Oxirat darajalaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Sura 18-oyatdan 21-oyatgacha. Şoň Allah taala mundoq deydi: Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir, bandalarining amallarini ko'rib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Xudolik uchun guvohlik berishda o'zinglarning va ota-onanglarning yoki tuqqanlaringlarning ziniga guvohlik berishga to'g'ri kelgan taqdirdami, adolatni barpo qilishga tirishinglar. Guvohlik berilguchi boy bo'lsa uning ra'y qilmasdan yoki faqir bo'lsa uni ichga og'ritmasdan hamon adil guvoh bo'linglar. Allah sizlardan ularga yaqindir. Ya'ni ularning manfaatining nimada bo'lganligini obdan biladi. Nafs xohishinglarga agishib haqiqatdan burilib ketmanglar. Agar tilinglarni to'lg'isanglar, ya'ni guvohlikdagi pokitni burmasanglar yoki guvohlikdan bosh tortsanglar, mundaqda Alloh haqiqatan sizlarning qilmishinglardan xabardor bo'lib turg'uchidir. Adolatni bir Sura Nisa 135-oyat to'g'risida. Adolatni barpo qilish va guvohlikda adil bo'lish to'g'risida. Allah taolo bu oyatda mu'min bandalarini adolatni turg'izishga va adolatdan chetnab ketmaslikka, ularni Allah taolaning yo'lida malomatxo'rning malomatidan qo'rqmaslikka va bu yo'lda o'zaro yordamlashishga buyurdi. Yoki faqir bo'lsa uningga ich og'ritmasdan hamon adil guvoh bo'linglar. Allah taolo bu vaqtda mundoq deydi: Xudolik uchun to'g'ri guvoh bo'linglar. Sura Taloq 2-oyatning bir qismi. Ya'ni guvohlik berish Allah taolaning roziligini izlash uchun bo'lsin. Shu chaqda o guvohlik to'g'ri va adil bo'lgan bo'ladi. Shu Allah taolo mundoq deydi: o'zinglarning va ota-onanglarning yoki tuqqanlaringlarning ziniga guvohlik berishga to'g'ri kelgan taqdirdami, nafs xohishinglarga agishib haqiqatdan burilib ketmanglar. Guvohlik berilguchi boy bo'lsa uningga ra'y qilmasdan yoki faqir bo'lsa uningga ich og'ritmasdan hamon adil guvoh bo'linglar. Ya'ni xohishinglar tarafbozlik va kishilarning sizlarni yomon ko'rishi sizlarni ishlaringlarda adolatsizlik qilib silishinglarga sababchi bo'lmasin. Sizlar har qanday ahvolda adolatparvar bo'linglar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi:
Biror qavmga bo'lgan o'chmanlikinglar ularga adil bo'lolmasliklaringlarga sabab bo'lmasin. Dushmaninglarga adil bo'linglar. Bu ya'ni ularga o'chman turib adil bo'lishinglar taqvolikqa eng yaqindir. Sura Maida 8-oyatning bir qismi. Abdullah ibn Ravahaning Xaybarda Yahudilarga degan so'zi buningga munosabatlikdir. Payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Ravahani Xaybarlik Yahudilarning qishig'a ularning mevalarini va ziroatlarini mo'ltirlab kelish uchun avatidi. Yahudilar uning o'zlariga rahim qilishi, ya'ni meva ziroatlarining son miqdorini oziltishi uchun uningga pora bermoqchi bo'ladi. Bu Yahudilarga Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan men sizlarning qishinglarga insonlarning ichida men eng yaxshi ko'radigan kishi payg'ambar alayhissalomning qishidan keldim. Men sizlarni maymun va cho'chqalarni o'chkirgandan bekrak o'ch ko'raman. Mening payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'rganlikim va sizlarni o'chkirganlikim mening sizlarga odillik qila olmasligimga sababchi bo'la olmaydi deydi. Yahudilar mushundoq adolat bilan osmon zaminlar barpo bo'lgandir dedi. Bu to'g'risidagi hadisni Alloh xolisa oldimizdagi surada bayon qilamiz. Agar tilinglarni to'lg'isanglar, ya'ni guvohlikdagi pokitni burumlasanglar yoki guvohlikdan bosh tortsanglar, yo'shirganlikmi bosh tortganlik bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimki uni yo'shirdi ekan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Sura Baqara 283-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Eng yaxshi guvohchi uningdan so'rilishdan burun guvohlik bergan kishidir. Ya'ni guvohlik berish lozim bo'lgan vaqt kelganda uningdan birdan so'rasimi to'g'ri guvohlik bergan kishidir. Birdan so'ramasimi to'g'ri guvohlik bergan kishidir. Shunga Alloh taolo guvohlikni burumlagan va uni yo'shirgan kishiga o'zining bu oyati orqali tahdid soldi. Allah haqiqatan sizlarning qilmishinglardan xabardor bo'lib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga, Allohning payg'ambariga va Alloh uningga nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgirki Alloh nozil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nozil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Kimki Allohni, Allohning farishtalarini, kitoblarini, payg'ambarlarini va oxirat kunini inkor qiladigan, u qattiq ozg'on bo'ladi. Sura Nisa 136-oyat to'g'risida. Iymon etib bo'lgandan keyin, ya'ni iymon etishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mo'min bandalarining iymonining hamma tarmoqlariga, ya'ni uning hamma shaxchilari va ruknlariga ishonishga buyurdi. Bu hargizmi bir qitim qilgan ishni, ya'ni qaytadan qilish emas, balki uni texmi to'liqlash va uni davomlashtirganlikdir. Xuddi mo'min har qanday namozda bizni to'g'ri yo'lga boshlagan Sura Fatiha 6-oyat. Ne o'qishga buyurganga o'xshash o'ziga va payg'ambariga ishonishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ey Isoga iymon etgan kishilar, Allohdan qo'rqinglar. Allohga va uning payg'ambari Muhammad alayhissalomga iymon etinglar. Sura Hadid 28-oyatning bir qismi. Allah onunğa nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgari Allah nazil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nazil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Bu ilgirki kitoblarning hammasini o'z ichiga oladi. Qur'onni tushirganligi nazzala degan so'z bilan ifodalanadi. Chunki Qur'on bandalarning hayoti turmushidagi ishlarning ehtiyojiga qarab bo'linib tushirilgan. Ammo burunqi kitoblar biroqli tushgan va ilgari Allah nazil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nazil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Ya'ni burunqi kitoblarni biroqli tushirganligi uchun anzala degan so'zni keltirdi. Kimki Allohni, Allohning farishtalarini, kitoblarini, payg'ambarlarini va oxirat kunini inkor qiladigan, u qattiq ozg'on bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. İman etgan, andın kafir bo'lgan, andın iman etgan, andın kafir bo'lgan, andın kufrda azbayligan, ya'ni shu kufr bilan o'lgan kishilarni Alloh mag'firat qilmaydi va ularni to'g'ri yo'lga, ya'ni jannatga yetaklaydi. Ey Muhammad, munofiqlarga bishorat berginki, ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ular mu'minlarni qo'yib, kafirlarni do'st tutadi. Ular kafirlarning qishidan izzat va qudrat talab qiladi, ya'ni kuffarlarning do'stligidan izzat va g'alaba tilamdi. İzzet ve kudretinin hammasi Allah'a xosdir. Allah kitobda, ya'ni Qur'onda sizlarga nazil qildi ki,
Sizlar Allohning oyatlarini inkor qilayotgan va masxir qilayotganligini anglagan chaqanglarda ular, ya'ni Allohning oyatlarini masxir qilayotgan kofirlar boshqa parangga kirishmaguncha ular bilan birga o'ltirmanglar. Bo'lmasa gunohda ularga o'xshash bo'lib qolasizlar. Allah haqiqatan munofiqlarning va kofirlarning hammasini oxiratda jahannamga to'playdi. Sura Nisa 137, 138, 139, 140 oyat to'g'risida. Munofiqlarning ahvollari va ularning oqibati to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda iymon etib, ondan uningda yenib olgan, ondan qayta iymonga qaytgan va uningda yana yenib olib, o'lgicha o'zining ozg'unligida davomlashgan kishiga tavba yo'qligidan, shundaqla Alloh taolaning uni kechirmaydiganligidan va u yashayotgan ozg'unlikdan to'g'ri yo'lga chiqadigan bir chiqish yo'li bermaydiganligidan xabar berdi. Ya'ni shuni kufri bilan o'lgan kishilarni Alloh mag'firat qilmaydi va ularni to'g'ri yo'lga, ya'ni jannatga yetaklaydi. Ibn Hatim Ibn Abbas radhiyallohu anhuning Alloh taolaning ondan kufrda azvaylagan degan oyatining ma'nosi haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Ular kufrda azvaylagan degan oyatning ma'nosi haqida mundoq deganligini rivoyat qildi. Ular o'zlarining kufrligida o'lgichilik davomlashdi. Bu haqda Mujahidmi shundoq deydi: "Ey Muhammad, munofiqlarga bishorat berginki, ular qattiq azobga duchor bo'ladi." Ya'ni munofiqlar mushu sifatli kishilardandir. Chunki ular iymon etib, ondan kofir bo'ldi. Shuning bilan ularning dillari pechatlab etildi. Alloh taolo ular mu'minlarni qo'yib kofirlarni do'st tutadi deb sifatladi. Ya'ni ular haqiqatan kofirlarga do'stlikni yoshirin yetkazadi. Va kofirlar bilan birga bo'lsa, haqiqatan biz sizlar bilan birga biz iymon etib qo'yib mu'minlarni mazoq qilamiz deydi. Alloh taolo ularning kofirlarni do'st tutganligini ayblab mundoq deydi: "Ular kofirlarning qishidan izzat va qudrat talab qilamdi." Ya'ni kuffarlarning do'stligidan izzat va g'alaba tilamdi. İzzet ve kudretinin hammasi Allah'a xosdir. Alloh taolo bütün izzatning sheriki yo'q bir Allohga ve Allah izzat ato qilgan kishilarga xos ekanligini bildirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "G'alaba Allohga, Allohning payg'ambariga va mu'minlarga mansub. Lekin munofiqlar g'albaning Allohning dushmanlariga emas, do'stlariga mansub ekanligini bilmaydi." Sura Munofiqun 8-oyatning bir qismi. Buningdagi maqsad izzatni Allohning tarafidan izlashga, amal ibodat qilishga, yuzlanishga va dunyo oxiratda g'alabaga erishadigan mu'min bandalarning sifiga qo'shilishga rag'batlantirishdir. Alloh kitobda, ya'ni Qur'onda sizlarga nozil qildiki, sizlar Allohning oyatlarining inkor qilinayotgan va masxir qilinayotganligini anglagan chaqanglarda ular, ya'ni Allohning oyatlarini masxir qilayotgan kofirlar boshqa parangga kirishmoqcha ular bilan birga o'ltirmanglar. Bo'lmasa gunohda ularga o'xshash bo'lib qolasizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: "Bizning oyatlarimiz to'g'risida ta'na va masxir qilib parang silishayotgan kishilarni ko'rguningda ular buningdan boshqa parangga tushmoqcha ular bilan birga o'ltirmag'in." Sura An'am 68-oyatning bir qismi. Muqotil ibn Hayyan mundoq dedi: "Bu oyat Alloh taolaning bo'lmasa gunohda ularga o'xshash bo'lib qolasizlar degan oyatining hukmini amaldan qoldirdi. Chunki bu oyatning oyog'ida Alloh taolaning taqvodorlarga Qur'onni masxir qilguvchi kofirlarning hisobidan hech narsa yuklanmaydi, lekin taqvodorlar ularga o'z nasihat qilishlari kerak. Shunda qilganda ular Qur'onni masxir qilishdan saqlanishlari mumkin." Sura An'am 69-oyat degan so'zi bo'lganligi uchundir. Alloh haqiqatan munofiqlarning va kofirlarning hammasini oxiratda jahannamga to'playdi. Ya'ni munofiqlar kofirlarga kufrlikda sheriklashgandek Alloh taolo ularni jahannamning o'tidimi mangu sherik qiladi va ularni do'zaxdagi har xil azoblarda va do'zaxga kirganlar yeydigan va ichadigan har xil yemak-ichmaklarida o'xshash qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular, ya'ni munofiqlar sizlarga hadis kelishini kutadi. Agar sizlar Allohning nusratiga erishsanglar, ular biz sizlar bilan birga emasmidik? Kofirlardan olgan g'animatlardan bizga beringlar deydi. Agar kofirlar zafar topsa, ular kofirlarga biz sizlardan g'olib bo'lib turib, sizlarni o'ltirmadik emasmi? Sizlarni mu'minlardan saqlamadikmi deydi. Alloh qiyomat kuni aranglarda haqqani hukm chiqaradi. Alloh kofirlarga hargiz mu'minlarga qarshi yo'l bermaydi. Sura Nisa 141-oyat to'g'risida. Munofiqlarning musulmonlarga yomonlik
kelishini umid qildiganlik to'g'risida. Alloh taolo munofiqlarning mo'minlarga yomonlik kelishini umid qildiganligidan xabar berdi. Ya'ni ular musulmonlarning davlatining yo'qolishini, kofirlarning g'alaba qilishini va musulmonlarning tugab ketishini umid qildi. Agar sizlar Allohning nusratiga erishsanglar, ular biz sizlar bilan birga emasmidik? Kofirlardan olgan g'animatlardan bizga beringlar deydi. Ya'ni ey munofiqlar, Alloh taolo dilinglardagini yomonlikni biladi. Bir hikmatning sababidan sizlarning tashqi ko'rinishinglarga qarab musulmonlarga qilingan muomaladek muomala qilganinglarga aldanib ketmanglar. Dunyodagi bu ko'rinishinglar qiyomat kuni hech qanday foydali kelmaydi. Balki qiyomat kuni barliq sirlar oshkora qilinib, shu bo'yicha hukm qilindi. Agar kofirlar zafar topsa, ular kofirlarga biz sizlardan g'olib bo'lib turib, sizlarni o'ltirmadik emasmi? Sizlarni mo'minlardan saqlamadikmi deydi. Ya'ni Uhud kuniga o'xshash Alloh taolo sinash uchun ba'zi vaqtlarda g'albini mo'minlarga tavba qilmaydi. Chunki payg'ambarlar mushundaq ishlar bilan sinildi. Lekin oxirgi g'alba ularga bo'ladi. Alloh qiyomat kuni oranglarda haqqoniy hukm chiqaradi. Allah kofirlarga hargiz mo'minlarga qarshi yo'l bermaydi. Abdurazzoq Yasai Kindining mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi Ali radhiyallohu anhuning qishiga kelib, bu oyatning ma'nosi haqida so'raydi. Ali mundaq deydi: "U kishini menga yaqin qilinglar. U kishini menga yaqin qilinglar." Bu oyatning ma'nosi mundaq: Allah qiyomat kuni oranglarda haqqoniy hukm chiqaradi. Allah kofirlarga hargiz mo'minlarga qarshi yo'l bermaydi. Ya'ni Ali radhiyallohu anhuning demoqchi bo'lgani bu qiyomat kuni demoqchidir. Shuningdek, Ibn Jurayj Ata Xurasanidan Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah kofirlarga hargiz mo'minlarga qarshi yo'l bermaydi. Bu qiyomat kunidir. Hamda Sudi Abdumalik Eshjaining u qiyomat kunida deganligini rivoyat qildi. Sudi mundaq dedi: "Yo'l bermaydi, ya'ni pokit qilmaydi." Allah taolaning Allah kofirlarga hargiz mo'minlarga qarshi yo'l bermaydi degan oyatining ma'nosi faqat qiyomat kunida ko'zda tutilgan bo'lmasdan, balki dunyodami bo'lishi mumkin. Ya'ni kofirlar mo'minlarni butunlay yo'q qilib o'tgandek darajada g'olib kelmaydi. Kofirlar ba'zi vaqtlarda ba'zi kishilar ustidan g'alaba qilgan bo'lsa-mu, dunyo oxiratning oxirgi g'alabasi yaxshi taqvodor kishilarning bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Shak shubasizki, biz payg'ambarimizga, mo'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mo'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz." Sura G'ofir 51-oyat. Shuning asosan bu oyat munofiqlar mo'minlarning davlatining yo'q bo'lib ketishini orzu qilgandek, agar kofirlar mo'minlarning ustidan g'alaba qilib, ularni butunlay yo'qotib o'tib qolsa, munofiqlar o'zlarining oqibatidan ensirab, oldin Allah kofirlarga yordam berganligiga berilgan qattiq radiyadir. Alloh taolo bu vaqtda, ya'ni munofiqlar o'zlaridan andish qilib, kofirlarga yordam berganligi to'g'risida mundaq deydi: "Dillarida kasallik, ya'ni munofiqlik borlarning zamon o'zgarib, kofirlar zafar topsa, o'zimizga bir falokatchilik kelishidan qo'rqamiz deb, ular bilan do'st bo'lishga aldirganligini ko'rsin. Allah Rasulullohga musulmonlarga g'alaba, ya'ni Makkani fath qilishni ato qiladi yoki bir ishni, ya'ni ularning munofiqligini fosh qilishni maydonga keltirdi da ko'ngilda yo'shirg'inni, ya'ni mo'minlarning dushmanlarini do'st tutganligi uchun ular nadomat chekadi." Sura Maida 52-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhasizki, munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'lishadi. Allah ularni aldamchilikqa yarasha jazo berdi. Ular namoz uchun turganda xushyoqmaslik bilan turdi. Savob umid qilmaydi. Namozni kishilarga ko'rsatish uchun o'qiydi. Ya'ni riyokorlik qiladi. Allohning faqat ozig'ini yod etadi. Munofiqlar kufr bilan iymon orasida arsal bo'lib turdi. Na ularga, na bularga mansub emas. Ya'ni mo'minlarga mu, kofirlarga mu mansub emas. Kimniki Alloh gumroh qilgan ekan, uningga hargizmi to'g'ri yo'l topolmaysan. Sura Nisa 142-143-oyat to'g'risida. Munofiqlarning Alloh taolani aldamoqchi bo'lganligi, namozga susluq qilishi va mo'minlar bilan kofirlarning oralig'ida arsalda bo'lishi to'g'risida. Sura Baqaraning 5-da Alloh taolaning ular Allohni va mo'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatan ular to'ymasdan o'zlarini aldaydi.
Sura Baqara 9-oyat degan oyatning ma'nosi ustida to'xtab o'tgan edik. Alloh taolo bu yerda mundaq deydi: Shubhisizki munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'lishidi. Alloh ularni aldamchilikqa yarasha jazo berdi. Haqiqatan Alloh taolo aldanmaydi. Chunki Alloh barliq yoshirin ishlarni va dillardagi barliq o'ylarni bilguchidir. Lekin munofiqlar nadonligi, bilimsizligi va aqlsizligidan ularning ishi kishilarga oshkorlanmay qolgandek, ya'ni munofiqligi kishilarning orasida chanmay qolgandek, ham ularga tashqi sifatiga qarab shariatning hukmi ijro qilingandek, ular garchi haqiqiy musulmon bo'lmasa-mu, hukmda musulmonlarga o'xshash hukm qilingandek, qiyomat kunimi Alloh taolaning dargohida ularning hukmi musulmonlardek bo'lishini va ularning munofiqligi Alloh taolaning dargohidami chanmay qilishi mumkinligini ham xiyol qilishidi. Qiyomat kuni ular Alloh taologa o'zlarining to'g'ri yo'lda bo'lganligidan qasam ichidi va ichgan qasamimiz bizga foyda yetkazadi deb gumon qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: U kunda Alloh o'lganlarning hammasini tirildirdi. Ular dunyodagi chog'larida biz musulmonmiz deb yolg'ondan sizlarga qasam ichgandek Allohga qasam ichdi. Ular bu qasamning o'zlariga foydasi bo'ladi deb o'ylaydi. Ogoh bo'linglarki, ular haqiqatan yolg'onchilardir. Sura Mujadila 18-oyat. Ya'ni Alloh taolo tadrijiy holda ularni o'zlarining ozg'unliklariga pottirdi va ularning dunyoda haqiqatga yetishi uchun yordam bermaydi. Qiyomat kuni ham shunday qiladi. Qiyomat kuni to'g'riliq Alloh taolo mundaq deydi: U kunda munofiq erlar, munofiq ayollar mo'minlarga bizni kutib turinglar, sizlarning nuringlardan ajra olayli deydi. Ularga masxir yuzidan orqanlarga qaytib nur tilanglar deyiladi. Shuning bilan ularning orasiga bir sepir so'qiladi. Sepilning darvozasi bo'ladi. Darvozaning ich tarafida rahmat, teshida azob bo'ladi. Ular mo'minlarni biz sizlar bilan birga emasmidik deb tovlaydi. Mo'minlar shundoq, lekin sizlar o'zinglarni fitnaga soldinglar. Ya'ni ko'rinishda biz bilan birga bo'lsanglarmi, lekin o'zinglarni munofiqlik bilan halok qildinglar. Mo'minlarga baloy ofat kelishini kutdinglar. Islom dinidan shaklandinglar. Allohning rahmatining kengligiga bo'lgan quruq orzular sizlarni oldida. Toki sizlarga o'lim keldi. Shayton sizlarni Allohning afo qildiganligi va azob qilmaydiganligi bilan oldida deydi. Bugun sizlardan va kofirlardan fidya ilinmaydi. Joyinglar do'zaxdir. Do'zax sizlarga eng loyiqdir. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Hadid 13, 14, 15-oyat to'g'risida. Sahih hadisda mundaq deb keldi: Kimki qilgan yaxshi ishlarini kishilarga anglitishni niyat qilsa, Alloh uni kishilarga anglatadi. Kimki qilgan yaxshi ishlarini kishilarga ko'rsatishni niyat qilsa, Alloh taolo uni kishilarga ko'rsatadi. Ular namoz uchun turganda xushyoqmaslik bilan turadi, savob umid qilmaydi. Bu ularning amal ibodatlarining eng ulug'i va eng yaxshisi bo'lgan namozda qildigan qiliqidir. Ya'ni ular namoz o'qish uchun turganda xushyoqmaslik va qiziqmagan holatda turadi. Chunki ularning namoz o'qish niyati, namoz orqali iymonini kuchlantirish maqsadi va ularda namozda bo'lgan qo'rqinch, ayminishlar yo'qdir. Shundaqla ular namozning nimaligini o'ylay olmaydi. Bu ularning sirtqi ko'rinishidir. Ondan Alloh taolo ularning qalbidagi nachar sifatlarini bayon qilib mundaq dedi: Namozni kishilarga ko'rsatish uchun o'qiydi, ya'ni riyokorlik qiladi. Ya'ni ularda faqat ixlos va Alloh taolo bilan aloqa bog'lash yo'q, balki ular o'qigan namozlarini kishilarga ko'rsatish uchun o'qiydi. Shunga ular ko'pincha holatda bomdod va xutba namoziga o'xshash kishilar ko'rmaydigan namozlarda jamoatga chiqmaydi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalom mundaq deydi: Munofiqlarga eng og'ir tuyuladigan namoz xutba namozi bilan bomdod namozidir. Agar ular u ikki namozning savobini bilsa, albatta uningga o'mlab bo'lsin keladi. Men haqiqatan bir kishini namozga takbir tushirishga, bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyruq qo'yib, bir turkum kishilarga o'tinni ko'taritib, ularni namozga kelmagan kishilarning o'ylariga elib berib, ularning o'ylarini o't qo'yib ko'ydirib etsam deyman. Yana bir rivoyatda mundaq deb bayon qilingan: Mening jinim uning qo'lida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar namozga kelmaydiganlarning biri semiz go'sht yoki 2 dona chiroyli o'q yog'i erisha oladiganligini bilsa edi, albatta namozga keladi. Ya'ni bu o'z vaqtidagi eng qimmatli bir narsalar edi.
Agar uylarda ayollar va kichik bolalar bo'lmaydigan bo'lsa, albatta jamoat bilan namozga kelmaganlarning uylarini o't qo'yib kuydirib o'tadi. Allohning faqat ozg'ini yod etadi. Ya'ni ular namozlarida qo'rqinch bilan turmaydi. Namozda qaysi oyatni o'qiganligini bilmaydi. Ular namozlarida g'aflat bilan turuvchidir. Namozdan erishadigan yaxshiliklardan qo'rq qoluvchilardir. Imom Malik Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ana shu munofiqlarning namozidir. Ana shu munofiqning namozidir. Ana shu munofiqning namozidir. U kunni saqlab o'ltirdi. Kun shaytonning ikki mungzining oraliqida bo'lganda, ya'ni kun kirib ketay deganda qopib 4 ni o'qiydi. Ya'ni to'g'dan cho'qigandek 4 rakat namoz o'qiydi. U namozda Alloh taolani ozg'ini zikr qiladi. Munofiqlar kufri bilan iymon orasida arsalda bo'lib turdi. Na ularga, na bularga mansub emas. Ya'ni mu'minlarga mo kofirlarga mo mansub emas. Ya'ni munofiqlar iymon bilan kufrlikning oraliqida arsalda bo'luvchilardir. Ular mu'minlar bilan mo ich quyun tosh quyun emas. Kofirlar bilan mo ich quyun tosh quyun emas. Balki ular sirtqi ko'rinishda mu'minlar bilan amaliyotda kofirlar bilan birdir. Ularning orasida shaklinib yashaydiganlarmi bor. Bular gahi musulmonlar tarafida tursa, gahi kofirlar tarafida turadi. Ular Alloh taolani bu oyatda bayon qilgan kishilarga o'xshashdir. Ular chaqmoq yo'riqida mangab oladi. Sura Baqara 20-oyatning bir qismi. Ibn Jarir Ibn Umar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Munofiq birdan buning qishig'iga keladigan, birdan uning qishig'iga boradigan, u ikkisining qaysiga agishishini bilmaydigan, ikki padaning oraliqida qatirib yuradigan qo'yga o'xshashdir. Kimni Alloh gumroh qilgan ekan, uningga hargizmi to'g'ri yo'l topolmaysan. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Kimniki qilgan yomon amali tufaylidan Alloh ozdirdi ekan, uningga yo'l ko'rsatguchi do'stni hargizmi topolmaysan. Sura Kaf 17-oyatning bir qismi. Alloh ozdirgan kishini hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Sura Ahzob 186-oyatning bir qismi. Allah nijotlik yo'lidan ozdirib o'tgan munofiqlarni to'g'ri yo'lga boshlovchi va ularni azobdan qutqazuvchi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, mu'minlarni do'st tutishni qo'yib kofirlarni do'st tutmanglar. Sizlarning ziyninglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pokiti bo'lishini xohlamsizlar? Munofiqlar cho'qim do'zaxning eng ostinqi qavtiga, ya'ni qa'riga tashlandi. Ularga hargizmi azobdan qutqazadigan madadkor topolmaysan. Faqat munofiqdan tavba qilgan, amallarini tuzatgan, Allohning kitobiga ching yepishgan, dinni Alloh uchun xolis qilgan, ya'ni qilgan amalidan faqat Allohning roziligini ko'zlagan kishilarla buningdan mustasno. Ana shular mu'minlar bilan birga, ya'ni ularning qatoridadir. Alloh mu'minlarga oxiratda jannatdan iborat buyuk ajr ato qiladi. Agar Allohning ne'matlariga shukr qilsanglar va iymon etsanglar, Alloh sizlarga azob qilib nima qiladi? Alloh shukr qiluvchini mukofotlovchidir, hammani bilguchidir. Sura Nisa 144, 45, 46, 147 oyatlar to'g'risida. Kofirlarni do'st tutishdan to'sish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mu'min bandalarini, mu'minlarni qo'yib kofirlarni do'st tutishdan, ya'ni kofirlar bilan bir yerda o'ltirish, do'stlik izhor qilish, nasihat qilish, ularga qalbida muhabbat saqlash va mu'minlarning ichki sirlarini ularga deb berishdan to'sdi. Allah Taala bu vaqtda mundoq deydi: mu'minlarni qo'yib kofirlarni do'st tutmasin. Kimki shunday qiladi ekan, u Allohning do'stligiga erisha olmaydi. Ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilishinglar buningdan mustasno. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Sura Al-Imron 28-oyatning bir qismi. Alloh taolo sizlarni o'zining to'sqan ishini qilganliginglar uchun azobidan qo'rqitadi. Sizlarning ziyninglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pokiti bo'lishini xohlamsizlar? Ya'ni sizlar Allohning sizlarni azoblashi uchun Alloh taolaning ro'shan pokit keltirishini xohlamsizlar? Kofirlarni do'st tutib tavba qilmagan munofiqlarning do'zaxning eng taktiga tushadiganlik to'g'risida. Munofiqlar cho'qim do'zaxning eng ostinqi qavtiga, ya'ni qahriga tashlandi. Vali
ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Do'zaxning eng ostingi qavtiga, ya'ni qahriga tashlandi. Ya'ni do'zaxning eng ostingi qavtida bo'ladi. Boshqalar mundoq deydi. Xuddi jannat bir necha daraja bo'lganligidek, do'zax ham bir necha qavat bo'ladi. Ibn Jarir Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlar cho'qim do'zaxning eng ostingi qavtiga, ya'ni qahriga tashlandi. Ya'ni qatma-qat o'tlardan bo'lgan o'rinlarda bo'ladi. İbn Abu Hatim mundoq deb rivoyat qildi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu munofiqlar to'g'risida so'ralganda mundoq deb javob berdi. Munofiqlar do'zaxning eng ostingi qavtidagi qatma-qat o'tlardan bo'lgan o'rinlarda bo'ladi. Ularga hargizmi azobdan qutqizadigan madadkor topolmaysan. Ondan Alloh taolo ularning ichidan dunyoda tavba qilgan, Alloh uning tavbasini va pushaymonini qabul qilgan, tavbasida ixlosmand bo'lgan, amal ibodatini yaxshilagan va hamma ishlarida Parvardigorning buyrug'i bilan mangan kishilarning do'zax ahlidan bo'lmaydiganlik to'g'risida mundoq deydi. Faqat munofiqlikdan tavba qilgan, amallarini tuzatgan, Allohning kitobiga chin yopishgan, dinni Alloh uchun xolis qilgan, ya'ni qilgan amalda faqat Allohning roziligini ko'zlagan kishilarlar buningdan mustasno. Ana shular mu'minlar bilan birga, ya'ni ularning qatoridadir. Alloh mu'minlarga oxiratda jannatdan iborat buyuk ajr ato qiladi. Agar Allohning ne'matlariga shukr qilsanglar va iymon etsanglar, Alloh sizlarga azob qilib nima qiladi? Alloh shukr qiluvchining mukofotlaguchidir, hammani bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kitobdan, ya'ni Tavratdan nasiba berilgan kishilar, ya'ni Yahudi mollalarining gumrohligini setib olganligini va sizlarning to'g'ri yo'ldan ezishinglarni xohlaydiganligini ko'rmadingmi? Allah sizlarning dushmanlaringlarni obdan biladi. Allah sizlarni saqlashga yetarlikdir va sizlarga madadkor bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni sizlar Yahudilarning mikridan saqlashga Allah kifoyadir. Yahudilarning ichida kitobning, ya'ni Tavratning so'zlarini o'zgartiradiganlarmi bor? Ular biz so'zingni angladik, amringga bo'ysunmadik, bizga quloq sol, biz sen quloq solmaymiz deydi. Diniga ta'na qilish yusidan ra'ina degan so'zni tillarini agri qilib aytadi. Agar ular yuqorqi so'zning o'rniga angladik va bo'ysundik, quloq sol, unzurna desa, ular uchun Allohning dargohida texim yaxshi, teximi to'g'ri bo'ladi. Lekin kufri sababli Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi. Ularning ozg'inisidan boshqasi iymon etmaydi. Sura Nisa 44, 45, 46 oyat to'g'risida. Yahudilarni ularning ozg'unligi, tanlaganligi, Tavratning so'zlarini o'rnidan asli ma'nisidan o'zgartirib etganligi, tillarini agri qilganligi va diniga ta'na qilganligi uchun ayblash to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Yahudilarning to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'liga burilib ketganligini, payg'ambarga tushgan narsadan Qur'on Karimdan yuz o'rganligi, Muhammad alayhisalomning sifatlari haqidagi burunqi payg'ambarlardan ularga xohlagan bilimni yoshirganligini bayon qildi. Sizlarning to'g'ri yo'ldan ezishinglarni xohlaydiganligini ko'rmadingmi? Ya'ni ey mu'minlar, ular sizlarga tushirgan narsaga, ya'ni Qur'onga kafir bo'lishinglarni va sizlar mangayotgan to'g'ri yo'l va foydali bilimni tashlashinglarni yaxshi ko'rdi. Alloh sizlarning dushmanlaringlarni obdan biladi. Alloh sizlarni saqlashga yetarlikdir va sizlarga madadkor bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni sizlarni Yahudilarning mikridan saqlashga Alloh kifoyadir. Yahudilarning ichida kitobning, ya'ni Tavratning so'zlarini o'zgartirib o'tadiganlarmi bor? Ya'ni ular Tavratning so'zlarini o'zgartirib o'tadi va uni qasdan bo'xton choplash yuzidan Alloh taolo xohlaganini boshqa bir ma'no bilan tushundirdi. Ular biz so'zingni angladik, amringga bo'ysunmadik. Ya'ni ey Muhammad, bu Yahudilarning biz so'zingni angladik va uningda biz sana bo'ysunmaymiz deganligidir. Bu oyatning ma'nosi Mujohid va Ibn Zaydmi yuqorqiga o'xshash bayon qildi. U ma'na bu oyatda ko'zda tutilgan ma'nodir. Bu Yahudilarning kufrlikda va qarshilik qilishda uchiga chiqqanligidir. Yahudilar Alloh taolaning kitobini tushunib bo'lgandan keyin yuz o'rdi. Holbuki ular yuz o'risa, o'zlariga bo'ladigan gunoh va jazoni biladi. Bizga quloq sol, biz sana quloq solmaymiz deydi. Ya'ni sen biz degan narsaga quloq sol, sen anglamading. Bu oyatning bu ma'nini berdiganligini Zakhok ibn Abbas radhiyallohu anhudan rivoyat qildi. Sen anglamading degan so'z
Aslida yaxshi so'z bo'lmasa-mu, lekin Yahudiylar bu so'z bilan payg'ambar alayhissalomning g'os bo'lib qilishini yoki uning o'lib ketishini ko'zlagandir. Bu yana ularning payg'ambar alayhissalomni mazoq qilishidir. Ularga Allohning la'nati bo'lsin. Dinga ta'na qilish yuzidan ra'ina degan so'zni tillarini agri qilib aytidi. Ular o'zlarining hiliq so'zdan payg'ambar alayhissalomni tillashni va kamsitishni maqsad qiladi. Biz bu so'zga munosabatlik mazmunlarni yuqorida Alloh taolaning "Ey mu'minlar, payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar" Sura Baqara 104-oyatning bir qismi degan oyatida so'zlab bo'ldik. Sho'ng Alloh taolo og'izlarida degan so'zlari bilan ko'ngildagi so'zning qarshisini maqsad qilgan Yahudiylar to'g'risida mundoq dedi. Agar ular yuqorqi so'zlarning o'rniga angladik va bo'ysundik, quloq sol, unzurna desa, ular uchun Allohning dargohida texmi yaxshi, texmi to'g'ri bo'ladi. Lekin kufri sababli Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi. Ularning ozg'inisidan boshqasi iymon etmaydi. Ya'ni ularning dillari Alloh taolaning rahmatidan yiroqdir. Shunga ularning dillariga foydali iymondan ozroqmi kirmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey kitob berilganlar, ya'ni Yahudiylar, biz nurg'un yuzlarni o'zgartib orqasiga qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan, ilgari yoki ularga shanba kunning hurmatini saqlamaganlarga la'nat qilgandek la'nat qilishimizdan ilgari o'zinglardagi kitobni, ya'ni Tavrotni tasdiq qiladigan biz nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar. Bo'lmasa yuqorqi ikki baloning biriga uchraysizlar. Allohning hukmi ijro qilindi. Ya'ni Alloh biror ishga amr qilsa, u ishni cho'qim bo'lmay qolmaydi. Alloh haqiqatan Allohga sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xalqan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Kimki Allohga sherik keltiradigan cho'ng gunoh qilgan bo'ladi. Sura Nisa 47-48-oyat to'g'risida. Yahudiylarni tahdid bilan iymonga chaqirish to'g'risida. Alloh taolo ahli kitobni bandisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalomga tushirilgan ahli kitobning qo'llaridagi xush bishoratni rostga chiqarib kelgan buyuk kitobga ishonishga buyurgan va ularning shundoq qilish uchun ularga tahdid solgan. Holatda mundoq deydi: biz nurg'un yuzlarni o'zgartib orqasiga qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan ilgari bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundoq deganligini rivoyat qildi. Ahli kitoblar qarg'u qilindi. Orqasiga qilib qo'yishimizdan, ya'ni biz ularning yuzlarini ularning gadan tarafiga qilamiz. Ondan ular bo'yinlarini orqasiga qaratgan holatda mangdi. Va biz ularning ikki ko'zini ularning gadiniga qilamiz. Qatada va Atiya Avfimo bu oyatning ma'nosini yuqoriga o'xshash bayon qildi. Bu ularga berilgan eng og'ir jazodir. U Alloh taolaning ularning haqdan yuz o'rib, nahaqqa qaytganligi va ochiq pakta bo'lgan to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'lga qaytib, shu yo'lda bo'yinlari orqalariga to'lg'angan holatda mangayotgan va yugurayotganligiga keltirgan o'xshatishidir. Ba'zi olimlar bu o'xshatishni Alloh taolaning tövendagi oyatlarida bor dedi. Biz haqiqatan ularning bo'yinlariga, iyaklarigacha taqoqlarni taqdik. Shuning uchun ular boshlarini egalmaydi. Ya'ni ular iymonga bo'ysunmaydi va iymonga bosh egmaydi. Ularning oldida bir to'siq, keynida bir to'siq qildik. Ularning ko'zlarini pardildik. Shuning uchun ular iymonning yo'llari to'silib ketganligi uchun hech narsani ko'rolmaydi. Sura Yasin 8-9-oyatlar. Kaib ahbarning bu oyatni anglab islomga kirganligi to'g'risida. Kaib ahbarning bu oyatni anglaganda musulmon bo'lganligi bayon qilindi. Ibn Jarir Isa ibn Mughiraning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz Ibrohimning qishida Ka'baning musulmon bo'lganligi haqida so'zlashgan edik. Ibrohim mundoq dedi: Kaib Umarning zamonasida islomga kirdi. Kaib Baytul Muqaddasga bormoqchi bo'lib Madinadan o'tdi.
Ömer ona oldiga chiqib, "Ey Ka'b, islomga kirgan" dedi. Ka'b, "Sizlar kitobinglarda Tavratni ko'tarishga, ya'ni amal qilishga taklif qilingan, undan uni ko'tarmaganlar, ya'ni Tavrat berilgan va uning amal qilishga taklif qilingan bo'lsa-mu, uning amal qilmagan va hidoyatdan foydalanmagan Yahudilar xuddi kitob yuklangan eshakka o'xshaydi." Ya'ni foydali cho'ng kitoblarni ustiga ortib olgan charchashdan boshqa ulardan hech qanday foydalana olmaydigan eshakka o'xshaydi degan oyatini o'qimamsizlar. Men Tavratni ko'tardim dedi. Sura Jumu'a 5-oyatning bir qismi. Ondan Ömer uni qo'yib etdi. Ondan u yo'lga chiqib, Nemis degan yerga yetib borganda, u yerlik bir kishining g'amkin holatda, "Ey kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar, biz nurg'un yuzlarni o'zgartib, orqasi qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan ilgari iymon keltiringlar" degan oyatni o'qiganligini angladi. Ka'b o'zining oyatda deyilgandek bo'lib qilishdan qo'rqib, "Ey Parvardigorim, men iymon etdim. Ey Parvardigorim, men musulmon bo'ldim" deb ketdi. Ondan Ka'b Yamandagi bola chaqalarining qishiga qaytib, ularni musulmon qilib elib keldi. Yoki ularga shanba kunining hurmatini saqlamaganlarga la'nat qilgandek la'nat qilishimizdan ilgari. Ya'ni shanba kuni hiyla bilan beliq tutishga uringan kishilar la'nat qilganimizdek maymun va cho'shqalarga o'zgarib ketdi. Bularga oid qissani Alloh xolsa sura A'rofda to'liq bayon qilamiz. Allohning hukmi ijro qilindi. Ya'ni Alloh biror ishga amr qilsa, u ish cho'qim bo'lmay qolmaydi. Sherik keltiruvchilar va tavba qilmasa mengu kechirilmaydiganligi to'g'risida. Allah haqiqatan Allah sherik keltirishni, gunohini mag'firat qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo o'ziga sherik keltirgan holatda yo'liqqan bir bandaning gunohini kechirmaydi. Xohlagan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Imom Ahmad Abu Zardan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shaksiz Alloh taolo mundaq deydi: "Ey bandam, sen menga ibodat qilmading va lekin rahmatimni umid qilding. Shunga men haqiqatan sendagi bor gunohni kechirib o'taman. Ey bandam, sen menga sherik keltirmay, zimin to'shqucha xatolik bilan uchratsangmi, men senga zimin to'shqucha kechirim bilan uchrashiman." Imom Ahmad Abu Zarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhissalomning qishiga keldim. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Bir banda faqat la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa ibodatga hech loyiq zot yo'q degan so'zni aytib, ondan shu aqidada o'lgan bo'lsa jannatga kirdi. Men u fahish qilsimi, o'g'irlik qilsimi kiramdi dedim. Payg'ambar alayhissalom u fahish qilsimi va o'g'irlik qilsimi kirdi dedi. Men u fahish qilsimi va o'g'irlik qilsimi kiramdi dedim. Payg'ambar alayhissalom agar u fahisha va o'g'irlik qilsimi degan so'zni 3 qatim takrorladi. Ondan payg'ambar alayhissalom 4-qatimda Abu Zarning o'ylig'indek bo'lmadi dedi. Ondan Abu Zar ishtinni so'rgan paytda chiqib, agar Abu Zarning o'ylig'indek bo'lmasmi dedi. Keyin Abu Zar bu hadisni o'qib bersa, agar Abu Zarning o'ylig'indek bo'lmasmi deydi. Bazzar ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalomdan Alloh haqiqatan Alloh sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xohlagan odamning undan boshqa gunohini mag'firat qiladi degan. Bu oyat va men shafoatimni qiyomat kunidagi ummatimning ichidagi eng cho'ng gunoh egillari uchun kechiktirib qo'ydim deganligini anglamachilik, biz cho'ng gunoh egillari gunohlarining kechirim bo'lishini tilashdan to'xtab turgan edik. Kimki Alloh sherik keltirdigan cho'ng gunoh qilgan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda undaq deydi: sherik keltirish haqiqatan zo'r gunohdir. Sura Luqman 13-oyatning bir qismi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu men payg'ambar alayhissalomdan: "Ey Allohning payg'ambari, eng cho'ng gunoh qaysi?" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom: "U gunoh seni yaratgan Allohga bir narsani sherik keltirganliging" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. O'zlarini pok deb qaraydiganlar, ya'ni o'zlarini taqvodorlik bilan madidlaydiganlarni ko'rmadingmi? Undaq emas, ya'ni ish ularning degindek emas. Alloh xohlagan bandasini pok qiladi. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. Ey Muhammad, ularning Allohga tuhmat chaplayotganligiga qarag'in. Bu o'p-o'chiq gunohdir.
Kitobdan nesibi verilganlar, ya'ni Yahudiylarni ko'rmadingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Kafirlarni ko'rsatib, bular ya'ni Quraysh kuffarlarining yo'li iymon etganlarnikidan texmi to'g'ridir deydi. Ayni shular Allohning rahmatidan yiroq qilgan kishilardir. Allah kimni rahmatidan yiroq qildi ekan, uningga Allohning azobidan qutuldiradigan hech bir madadkor topolmaysan. Sura Nisa 49, 50, 51, 52 oyat to'g'risida. Yahudilarning o'zlarini pok deb qaraganligi uchun ularni ayblash va ularning but bilan shaytonga ishonganligi, to'g'ri yo'l bilan iymonni inkor qilganligi uchun ularga la'nat etish to'g'risida. O'zlarini pok deb qaraydiganlar, ya'ni o'zlarini taqvodorlik bilan madilaydiganlar ne ko'rmadingmi? Hasan va Qatada mundoq dedi. Bu oyat Yahudi va xristianlar o'zlarini Alloh taolaning o'g'illari va do'stlari da'vat qilganligi uchun ular haqida tushgan. İbn Zeyd mundoq dedi. Bu oyat Yahudi va xristianlarning biz Allohning o'g'illaridirmiz, ya'ni ota boladek yaqinmiz va biz Allohning dinida bo'lg'achqa do'stlardirmiz. Sura Maida 18-oyatning bir qismi. Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudiylar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmo jannatga kirmaydi. Sura Baqara 111-oyatning bir qismi. Allah xalqan degan vaqtda tushdi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi. Undoq emas, ya'ni ish ularning degandek emas. Alloh xalqan bandasini pok qiladi. Ya'ni poklash Alloh taolo xosdir. Chunki u hamma ishlarning haqiqatini bilguchidir. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Ikrama, Ato, Hasan, Qatada va boshqa salaf olimlari mundoq deydi. Alloh taolaning qilchilikmi degani uchkining siziqlarida bo'ladigan qilni ko'rsatadi. Ey Muhammad, ularning Allohga tuhmat chaplayotganligiga qaragin. Ya'ni ular Alloh taolaga bu so'zlarni deyish orqali tuhmat chapildi. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi. Sura Baqara 111-oyatning bir qismi. Do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zaga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deydi. Sura Al-Imron 24-oyatning bir qismi. Ular o'zlarining otalarining qilgan yaxshi ishlariga yo'linib oladi. Alloh taolo otalar qilgan amal ibodatning bolalarga qilchilikmi foyda yetkazolmaydiganligini haqidagi hukmni mundoq bayon qilindi. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarning savobi o'zinglar uchundir. Sura Baqara 134-oyatning bir qismi. Bu ochiq gunohdir. Kitobdan nasibi berilganlar, ya'ni Yahudiylarni ko'rmadingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Muhammad ibn Ishoq Hassan ibn Paiddan Umar ibn Xattobning mundoq deganligini rivoyat qildi. Oyatdagi jibit sehrgarlik deganlikdir. Olim Abu Nasri Ismoil ibn Hammad Javhari o'zining lug'at kitobida mundoq deydi. Jibit degan so'z butqa, daxonga, sehrgarga va shuning o'xshash ma'nolarga ishlatildi. İbn Abu Hatim Jabir ibn Abdullahning bu oyatdagi tavag'id degan so'zning ma'nosi haqidagi savolga mundoq deb javob berganligini rivoyat qildi. Ular shaytonlar ishlariga kirib olgan daxillardir. Mujahid mundoq deydi. Tavag'id degan insonning surtidagi shaytondir. Bu Yahudi va xristianlar uning qishiga bir ishda uning hukm chiqarishini talab qilib boradigan va Yahudi xristianlarni ishlarga buyuradigan buyruq egisi bo'lgan insonning surtidagi shaytondir. İmam Malik mundoq deydi. Tavag'id degan so'z Alloh taoladan boshqa ibodat qiladigan hamma narsalarga qartildi. Kafirlarni musulmondan ortiq bilishning durust emasligi to'g'risida. Kafirlarni ko'rsatib, bular ya'ni Quraysh kuffarlarining yo'li iymon etganlarnikidan texmi to'g'ridir deydi. Ya'ni Yahudiylar va xristianlar bilimsizligi, dinsizligi va qo'llaridagi Alloh taolaning kitobini inkor qilganligi uchun kafirlarni musulmonlardan ortiq ko'rdi. İbn Abu Hatim Ikramaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Huyay ibn Ahtab va Ka'b ibn Ashraf degan Yahudiylar Makkalik kafirlarning qishiga keldi. Ondan Makkalik kafirlar ularga: "Sizlar ahli kitob va bilimli kishilarsizlar. Sizlar bizning va Muhammadning ishi to'g'riliq bizga xabar beringlar" dedi.
Ya'ni biz to'g'ri yo'ldami yoki Muhammad to'g'ri yo'ldami bizga xabar beringlar demoqchi. Ondan Yahudiylar sizlar qaysini qilyapsizlar va Muhammad qaysini qilyapti dedi. Makkalik kafirlar biz urug' tuqqanlarga yaxshilik qilamiz, to'galarni bo'g'izlaymiz, ana ajizlarga va mehmonlarga atab to'ga bo'g'izlaymiz, sut va suv beramiz. Ya'ni biz kishilarga yaxshilik qilamiz demoqchidir. Asirlarni qo'yib beramiz va hojilarni suv bilan ta'minlaymiz. Muhammad bo'lsa urug' tuqqanlarning orliqini uzib o'tgan, hojilarning o'g'risi bo'lgan G'ifaz jamiyati agashgan, oramizda o'sgan shumboydek bir putoqchidir. Biz yaxshimi yoki u yaxshimi dedi. Anda Yahudiylar ularga sizlar yaxshi va to'g'ri yo'ldasizlar dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Kitobdan nasib berilganlar, ya'ni Yahudiylarni ko'rmadingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Bu so'z Ibn Abbos radhiyallohu anhuma va bir turkum salaf olimlaridan boshqacha bir usul bilan rivoyat qilindi. Yahudiylarning mushriklardan yordam so'raganligi uchun ularga Alloh taolaning la'nati bo'lganligi to'g'risida. Bu Alloh taolaning Yahudiylarga bo'lgan la'natidir. Shundaqla dunyo va oxiratda ularga hech bir yordamchining yo'q ekanligi bilan xabar berishidir. Chunki ular mushriklardan yordam so'rab bordi. Ular mushriklarni o'zlariga yordam berishga chaqirish uchun ularga sizlar yaxshi va to'g'ri yo'ldasizlar degan gapni qildi. Haqiqatan ular Yahudiylarga yordam berish uchun Xandak urushiga, ya'ni Yahudiylarning qutilishi bilan kelib Xandak urushiga qatnashdi. Payg'ambar alayhissalom va uning sahobalari Madinaning atrofiga Xandak qo'lladi. Alloh taolo ularning yomonligini to'sib qoldi va bu vaqtda mundoq dedi. Allah kafirlar, ya'ni Madinaga hujum qilgan ittifoqdosh qo'shinni qopib qaytardi. Ular maqsadiga yetolmadi. Allah dushmanga bo'ron va farishtalarni aprida qilib mu'minlarni urushsiz g'alabaga erishtirdi. Allah kuchlidir, g'olibdir. Sura Ahzob 25-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Yoki ularning podshohlikdan nasibasi bormi? Hech qanday nasibasi yo'q. Agar bo'lgan bo'lsa, ziyod bexillikdan ular kishilarga qilchilik narsa bermaydi. Yoki ular Alloh o'z fazlidan kishilarga bergan narsaga, ya'ni Muhammad alayhisalomga berilgan payg'ambarlikka hasad qilishamdi. Biz haqiqatan Ibrohim avlodiga kitob, hikmat berdik va ularga buyuk podshohlik berdik. Ular, ya'ni Yahudiylarning ichida uningga, ya'ni Muhammad alayhisalomga iymon etganlarmi bor. Uningdan yuz o'rganlarmi bor. Ularga ularning kufriga jazo berish yuzidan jahannamning yinib turgan o'ti yetarlikdir. Sura Nisa 53, 54, 55-oyat to'g'risida. Yahudiylarning bexilligi va hasadxo'rligi to'g'risida. Yoki ularning podshohlikdan nasibasi bormi? Hech qanday nasibasi yo'q. Ondan Alloh taolo Yahudiylarni bexillik bilan sifatlab mundoq deydi. Agar bo'lgan bo'lsa, ziyoda bexillikdan ular kishilarga qilchilik narsa bermaydi. Xususan Muhammad alayhissalomga shunday qiladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tövendagi oyatining ma'nosiga o'xshab ketadi. Agar Parvardigorimning rahmat xazinalari sizlarning qo'lingizda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugab ketishdan qo'rqib cho'qim bexillik qilatdinglar degan. Sura Isra 100-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo mundoq dedi: inson bexil keladi. Sura Isra 100-oyatning bir qismi. Yoki ular Alloh o'z fazilidan kishilarga bergan narsaga, ya'ni Muhammad alayhissalomga berilgan payg'ambarlikka hasad qilishamdi. Alloh taolaning payg'ambarligini Muhammad alayhissalomga berganligi va uning Bani Isroildan bo'lmay arablardan bo'lganligi uchun Yahudiylarning payg'ambar alayhissalomga hasad qilishi ularni payg'ambar alayhissalomga ishonishdan to'sdi. Yoki ular hasad qilishamdi. Imom Tabrani bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu kishilardan boshqa kishilar emas, biz ko'zda tutilgandirmiz. Biz haqiqatan Ibrohim avlodiga kitob, hikmat berdik va ularga buyuk podshohlik berdik. Ya'ni Ibrohim alayhissalomning bolalaridan bo'lgan Bani Isroilning avlodlaridan payg'ambarlarni avatdik. Ularga kitoblarni nozil qildik. Bu payg'ambarlar Bani Isroilning ichida Alloh taolaning qonuni bilan hukm qildi. Bani Isroilning ichidan podshohlarni turg'izdik. Ular, ya'ni Yahudiylarning ichida uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga iymon etganlarmi bor. Bani Isroilning ichida mushu ne'matlarni elib kelgan payg'ambarlarga ishonganlarmi bor. Uningdan yuz o'rganlarmi bor.
Ularning ichidan u payg'ambarga ishonmaydigan, uningdan yuz o'raydigan va boshqalarni uningga ishonishdan to'sadiganlarmi bor. U payg'ambar ularning millatidan bo'lsa-mu, ular uningga ishonmagan yerda, "Ey Muhammad, sen ularning millatidan emas tursang, ular sen qandoq ishonadi?" Mujahid, ular ya'ni Yahudilarning ichidan uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga iymon etganlarmi bor degan oyatdan Muhammad alayhissalomga ishonish ko'zda tutiladi dedi. Ularning ichidagi kofirlari seni bek yolg'onchiga chiqarg'uchidir. Ular sen elib kelgan hidoyat va ochiq bo'lgan haqiqatdan bek yiroqdir. Shunga Alloh taolo ularga tahdid silib mundoq deydi. Ularga ularning kufriga jazo berish yuzidan jahannamning yonib turgan o'ti yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni do'zaxga kirgizamiz. Ularning terilari pishib tugagan chaqda azobni tetishish uchun o'rniga boshqa teri yangushlaymiz. Alloh haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatlarda mangu qoladi. U yerda ularga pok juftlar bo'ladi. Ularni jannatning mangulik soyasiga daxil qilamiz. Sura Nisa 56-57 oyat to'g'risida. Alloh taolaning kitobiga va uning payg'ambarlariga ishonmaganlarga bo'lgan azobning bayoni to'g'risida. Alloh taolo o'zining oyatlarini inkor qilgan va uning payg'ambarlariga boshqa kishilarning agishishini to'sigan kishini do'zaxning o'tida azoblaydiganligidan xabar berib mundoq deydi. Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni do'zaxga kirgizamiz. Ondan ularga bo'lgan azobning davomlashadiganligidan xabar berib mundoq deydi. Ularning terilari pishib tugagan chaqda azobni tetitish uchun o'rniga boshqa teri yangushlaymiz. A'mash ibn Umarning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ularning terilari kuyib ketgan vaqtda ularning o'rniga qog'ozlarga o'xshash oppoq terilar yangushlandi. Alloh taolo ularning terilari pishib tugagan chaqda degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Hasanning mundoq deganligini rivoyat qildi. Do'zaxning o'ti ularni bir kunda 70 ming qatim pishirdi. Husayn mundoq deydi. Bu rivoyatda Fuzayl Hishamdan Hasanning ularning terilari pishib tugagan chaqda degan oyat haqida mundoq deganligini qo'shib qo'ydi. Do'zaxning o'ti ularni pishirib, ularning go'shini yeganda ularga o'z aksonlarga qaytinglar deyiladi. Ondan ular o'z asliga qaytadi. Taqvodor yaxshi kishilarning oxirgi qaytish o'rnining jannat bo'lganligi va uning ichidagi ne'matlarning bayoni to'g'risida. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatlarda mangu qoladi. Bu Alloh taolaning yaxshi kishilarini o'rnidan xabar berganligidir. Ular hamma yerlarida o'stanglar eqib turadigan jannatda xohlagancha turadi. Ular jannatdan yo'tkalmay mangu qoladi. Yo'tkilib ketishni ham xohlamaydi. U yerda ularga pok juftlar bo'ladi. Ya'ni hayz, nifos, cho'ng kichik tarat, bo'lmag'ur, nachar axloq va yomon sifatlardan pokdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundoq dedi. Paskanchilik va cho'ng kichik taratlardan pokizdir. Ato, Hasan, Zakhok, Naxai, Abu Salih, Atiya va Sudi qatorliqlarmo bu vaqtda Ibn Abbos radhiyallohu anhuga o'xshash bayon qildi. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi. Suduk, hayz, manqat, tukruk, mani va bol tug'ishlardan pok bo'ladi. Ya'ni u ishlarning birisimi jannatdagi ayollarda tepilmaydi. Ularni jannatning mangulik soyasiga daxil qilamiz. Ibn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shaksizki jannatda mangulik daraxt deb ataladigan bir daraxt bor. Uning soyasida bir kishi 100 yil mavsumi uni kesib o'tolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki Alloh sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga, kishilar orasida hukm qilganda adil hukm qilishga buyurdi. Alloh sizlarga nasihat qilgan ishlar nima degan yaxshi? Alloh haqiqatan so'zinglarni anglab turg'uchidir, ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Sura Nisa 58-oyat to'g'risida. Omonatni ado qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda omonatlarni egallariga qaytarishga buyurganligidan xabar berdi. Imom Ahmad, Tirmizi, Abu Davud, Nasa'i va Ibn Majah qatorliqlar Samiradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi.
Sana amanat qo'ygan kishining amonatini ado qilgin va sana xiyonat qilgan kishiga xiyonat qilmag'in. Bu amonat bandalarning ustidagi namoz, zakot, ro'za, kaforat, nazir va boshqa narsalardan iborat Alloh taolaning haqlarini va bandalarning birsiga amonat qo'yishgan narsalarga o'xshash o'zaro haqlarini o'z ichiga oladi. Alloh taolo bu haqlarning hammasini ado qilishga buyurdi. Uni bu dunyoda ado qilmagan kishidan qiyomat kuni hisob olindi. Bu haqda Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Albatta sizlar haqlarni uning egallariga qaytarsizlar. Hatto munguzsiz qo'y uchun munguzli qo'ydan qisos elindi. Bu oyat to'g'risida Ibn Jarir Ibn Jurayjning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat Osmon ibn Talha to'g'risida tushdi. Makka fathi bo'lgan kuni payg'ambar alayhissalom uningdan Ka'baning ochqichini ilib olgan edi. Payg'ambar alayhissalom Ka'baga kirdi. Qaytib chiqqan chaqda bu oyatni o'qigan holati chiqdi. Shubhisizki Alloh sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga buyurdi. Ondan u Osmonni yiniga chaqirib uning ochqichini qaytarib berdi. Ibn Jurayj mundoq dedi: Umar ibn Xattob payg'ambar alayhissalomdan Ka'badan shubhisizki Alloh sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga buyurdi degan oyatni o'qib chiqqanda onam uning uchun fido bo'lsin. Men uning bu oyatni buningdan burun o'qiganligini anglamagan edim dedi. Bu oyat mush ish to'g'risida tushganligi bilan mashhurdir. Bu oyat mayli bu vaqtda tushsin yoki undoq bo'lmasin, buning hukmi hamma kishilarga umumiydir. Shuning uchun Ibn Abbos radhiyallohu anhu va Muhammad ibn Hanafiya qatorliqlar mundoq dedi: Bu oyat yaxshi va eski kishi uchun o'rtoqdir. Ya'ni u har bir kishi uchun o'rtoq buyruqdir. Hukm qilganda adillik qilishga buyurish to'g'risida. Kishilar orasida hukm qilganda adil hukm qilishga buyurdi. Ya'ni bu Alloh taolaning kishilarning orasida adillik bilan hukm qilishga buyurgan oyatidir. Shun Muhammad ibn Ka'b, Zayd ibn Aslam va Shahri ibn Havshab qatorliqlar mundoq dedi: Bu oyat haqiqatan kishilarning orasida hukm chiqaradigan kishilar to'g'risida tushgan oyatdir. Imom Ibn Majah rivoyat qilgan bir hadisda mundoq bayon qilindi: Alloh taolo haqiqatan zulm qilmagan, hokim bilan birlidir. Agar u zulm qilsa, Alloh taolo uni tashlab qo'ydi. Asarda mundoq deb bayon qilingan: Bir kun adillik qilish 40 yil ibodat qilgan bilan o'xshashdir. Alloh sizlarga nasihat qilgan ishlar nima degan yaxshi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni omonatni ado qilishga, kishilar orasida adillik bilan hukm qilishga, uningdan boshqa Alloh taolaning buyurgan ishlarini qilishinglarga va uning hamma tarafdan to'liq bo'lgan shariatiga bo'ysunishinglarga buyurdi. Alloh haqiqatan so'zinglarni anglab turg'uchidir, ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Agar sizlar biror shayda ixtilof qilishib qolsanglar, bu to'g'rida Allohga va payg'ambarga murojaat qilinglar. Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, bu ya'ni Allohning kitobiga va payg'ambarning sunnatiga murojaat qilish sizlar uchun foydalidir. Natija e'tibori bilan go'zaldir. Sura Nisa 59-oyat to'g'risida. Yaxshi ishlarda boshliqqa bo'ysunishga buyurish to'g'risida. Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Bu oyat to'g'risida Imom Buxoriy, Muslim, Tirmiziy, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlar Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Huzafa ibn Qays ibn Adini bir qo'shinga boshliq qilib avatganda uning haqida tushgan. Imom Ahmad Alining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bir qo'shinni avatib uningga ansariylardan bir kishini boshliq qilib qo'ydi. Ular yo'lga chiqqanda u boshliq bir ish to'g'risida ulardan og'rinib qoldi. U ularga payg'ambar alayhissalom sizlarning menga bo'ysunishinglarni buyurmadimi dedi. Ular shundoq deb javob berdi. Boshliq ularga o'tin yig'inglar dedi. O'tinni yig'ildi. Ondan boshliq bir o'tni ilib kelib, uningga bilan o'tinga o't tutashtirdi. Ondan u men sizlarni u o'tga kirishga buyurayman dedi. Qo'shindagi odamlar o'tga kirmoqchi bo'ldi. Lekin ularning ichidagi bir yosh bola ularga sizlar haqiqatan o'tdan qo'rqib payg'ambar alayhissalom tarafiga qaytgan. Ya'ni sizlar o'tdan qochib payg'ambar alayhissalomga iymon keltirdinglar. Sizlar hatto payg'ambar alayhissalom bilan uchrashmoqchilik, o'tga kirishga oldirmanglar. Sizlar payg'ambar alayhissalom bilan uchrashganda u sizlarni o'tga kirishga buyursa, ondan uni kiringlar dedi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalom qishi qaytib kelib, uning bo'lgan ishdan xabar berdi. Unda payg'ambar alayhissalom o'tga kirgan bo'lsanglar, menga uningdan chiqa olmaytinglar. Bo'ysunish faqat yaxshi ishda bo'ladi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan.
Abu Davud Abdullah ibn Ömer'den Peygamber aleyhisselamdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir musulmon o'z boshlig'ini yaxshi yoki yomon ko'rsin, boshliq uni yomon ishga buyurmasa, u kishining boshlig'ining so'zini anglashi va uningga bo'ysunishi lozimdir. Agar yomon ishga buyursa, uning gap anglashi va bo'ysunishi durust emas. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Buxoriy va Muslim Ubad ibn Samitning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalomga kayfiyatimiz mayli yaxshi yoki yomon bo'lsin, ahvolimiz yaxshi va yomon bo'lsin, har qanday ahvolda bo'ysunishga, uni hurmatlashga, cho'ng ko'rishga va bir ishni boshliqlikni uningga layoqati bor kishidan talashmaslikka bay'at qildik. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Sizlar boshliqqa layoqati bor kishilarning kufrligiga Alloh tarafidan ochiq paket bo'lganda, oshkora kufrlikni uningda ko'rgan vaqtinglarda uningdan boshliqlikni talashsanglar bo'ladi." Ya'ni musulmon boshliqda dinda cho'ng xatolik hisoblanadi. Kufrga ilib boradigan bir ishni ko'rib qolmoqchi bo'ysunish lozim. Agar uningda kufrlik ilib boradigan xatolik aniq ko'rilsa, uning bo'ysunmasimi va uningdan boshliqlikni talashsimi bo'ladi. Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Sizlarga beshi quruq uzumda kichik habeshlik, ya'ni negir qul boshliq qilinsimi, sizlar uning so'ziga quloq solinglar va uning bo'ysuninglar." Imom Muslim Ummu Husaynning mundaq deganligini rivoyat qilindi: "Men payg'ambar alayhissalomning eng oxirgi qilgan hajjida tabliq qilib mundaq deganligini angladim: Sizlarni Alloh taolaning kitobi bilan yetaklaydigan bir qul sizlarga boshliq qilinsimi, sizlar uning gapiga quloq solinglar va uning bo'ysuninglar." Yana bir rivoyat mundaq deb bayon qilindi: "U yer bu yerlari kesik habeshlik negir qul bo'lsimi." Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Menga bo'ysungan kishi haqiqatan Alloh taolaga bo'ysungan bo'ladi. Menga osiylik qilgan kishi haqiqatan Alloh taolaga osiylik qilgan bo'ladi. Men boshliq qilib qo'ygan kishiga bo'ysungan kishi haqiqatan menga bo'ysungan. Uning osiylik qilgan kishi menga osiylik qilgan bo'ladi. Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Ya'ni Alloh taolaning kitobiga ergashinglar, payg'ambarning sunnatini tutinglar. O'zinglardan bo'lgan boshliqlar sizlarni Allohga osiylik qilishga emas, uningga bo'ysunishga buyursa, ularga bo'ysuninglar. Chunki Alloh taolaga osiylik qilgan ishlarda maxluqotga bo'ysunish durust emas. Har qanday ish ustida talash tartish qilib qolganda Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida. Agar sizlar biror shayda ixtilof qilishib qolsanglar, bu to'g'risida Alloh taolaning kitobi va payg'ambar alayhissalomning sunnatiga qaytinglar. Bu kishilarning talash tartish qolgan har qanday masalada, mayli u dinning asosli masalasi yoki qo'shimcha oddiy masalasi bo'lsin, talash tartish qilinib qolsa, Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida Alloh taolaning buyrug'idir. Alloh taolo bu vaqtda, ya'ni Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida mundaq deydi: Sizlar din ustida va uningdan boshqa har qanday narsa ustida ixtilof qilishmanglar. Uningga Alloh hukm chiqardi. Sura Shura 10-oyatning bir qismi. Kitob va sunnat biror narsaga hukm chiqarsa va uningga to'g'ri ekanligiga guvohlik bersa, bu narsa haqdir. Bu haqdan boshqa haqiqat yo'qdir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, bu oyat talash tartish bo'lib qolganda Qur'on va sunnatga qaytmagan kishining Alloh taologa va qiyomat kuniga haqiqiy ishonmaydiganligini ko'rsatib berdi. Bu ya'ni Alloh taolaning kitobiga va payg'ambarning sunnatiga murojaat qilish sizlar uchun foydalidir. Natija e'tibori bilan go'zaldir. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va boshqalar mundaq deydi: Ularning oqibati yaxshidir. Mujohid mundaq deydi: Ularning mukofoti yaxshidir. Bu ikki ma'no mazmun jihatda farqlanmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sana nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nazil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavratga va Injilga iymon keltirdik da'volgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga elib bormoqchi bo'layotdi. Halbuki ular shaytonni inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Ular, ya'ni munofiqlarga Alloh nazil qilgan kitob tarafga va payg'ambar tarafga kelinglar deyilsa, munofiqlarning sendan qattiq yuz o'rganligini ko'rsan. Qilmishlari tufaylidan o'z beshiga biror musibat kelgan chaqda seni oldinga kelib Alloh bilan qasam qilgan holda biz faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deganlarning holi qandoq bo'ladi? Ya'ni shular, ya'ni munofiqlar yolg'on aytadi.
Allah ularning dillaridagini, ya'ni munofiqlikning mekrini biladi. Ulardan yuz o'rigin, ularga nasihat qilgin, ularga ta'sirli so'zlarni qilgin. Sura Nisa 60, 61, 62, 63 oyat to'g'risida. Qur'on hadisning hukmidan boshqani qabul qilgan kishining musulmon emasligi to'g'risida. Sana nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nazil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavratga va Injilga iymon keltirdik deb olgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga elib bormoqchi bo'lyotdi. Holbuki ular shayton inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Bu oyatda Alloh taolo o'zining Muhammad alayhissalom va ilgirki payg'ambarlarga tushirilgan narsaga, kitobga iymon keltirganligini da'vo qilib turib, masalalarni bartaraf qilishda Alloh taoloning kitobi va payg'ambarning sunnatidan boshqa Qur'on va hadisni asos qilgan boshqa islom manbalarining hukmlari buning ichiga kirdi. Bir narsaga esilmoqchi bo'lgan kishini aybladi. Bu ayblash oyatning tushish sabablarini bayon qilgan rivoyatlarda bilinib turadi. Bu oyat ansariylik va yahudiydan iborat talash tartish qilishib qolgan ikki kishi to'g'risida tushgan. Yahudi men bilan sening orangda Muhammad hukm chiqardi deydi. Ansariymi men bilan sening orangda Kayb ibn Ashraf hukm chiqardi deydi. Bu oyat islomni tilda oshkora qilgan, islom kelishdan ilgarigi zamonning hokimlariga hukm qildirmoqchi bo'lgan bir turkum munofiqlar to'g'risida tushdi degan ko'z qarashlarim bor. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida buningdan boshqa rivoyatlar bor bo'lsa-mu, lekin bu oyat hammasiga o'rtoqdir. Chunki oyat Qur'on va sunnatning qonunlaridan chiqib, uningdan boshqa dunyo va oxiratning baxt saodatini ilib kelolmaydigan noto'g'ri qonunlarga esilgan har qanday kishini ayblab kelgandir. Shun Alloh taolo mundoq deydi: ular arzini shaytonning oldiga ilib bormoqchi bo'lyotdi. Holbuki ular shaytonni inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Munofiqlarning sendan qattiq yuzi o'rganligini ko'rsan, ya'ni ular sendan mutakabbirlarga o'xshash yuz o'riydi. Alloh taolo bu mazmunda mushriklar to'g'risida mundoq deydi: agar ularga Alloh nazil qilgan narsa, ya'ni Qur'onga ergishinglar deyilsa, ular yo'q, biz ota-bobolarimizning diniga ergishamiz deydi. Sura Luqman 21-oyatning bir qismi. Mana bular Alloh taolo tövendagi oyatda sifatlab kelgan mu'minlarning aksidir. Alloh taolo mu'minlarni sifatlab mundoq deydi: payg'ambar mu'minlarning orasida hukm chiqarish uchun ular Allohga va uning payg'ambariga chaqirilgan chaqda ular angladik va itoat qildik deyishlar kerak. Mana shundoq kishilar maqsadga erishguchilardir. Sura Nur 51-oyat to'g'risida. Munofiqlarni ayblash to'g'risida. Alloh taolo munofiqlarni ayblab mundoq deydi: qilmishlari tufaylidan o'z beshiga biror musibat kelgan chaqda sening oldinga kelib Alloh bilan qasam qilgan holda biz faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deganlarning holi qandoq bo'ladi? Ya'ni sening oldinga kelib Alloh nomi bilan qasam qilgan holda hukm qilishda sendan boshqa birisining qishig'iga berishimizda u hukmning to'g'riligiga ishonib emas, faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deb o'zlari aytganlarning holi qandoq bo'lib ketidir? Alloh taolo bularning shunday qildiganligi to'g'risida mundoq deydi: dillarida kasallik, ya'ni munofiqlik borlarning zamon o'zgarib kofirlar zafar topsa o'zimizga biror falokatchilik kelishidan qo'rqamiz deb ular bilan do'st bo'lishga oldirganligini ko'rsin. Alloh Rasulullohga musulmonlarga g'alaba, ya'ni Makkani fath qilishni ato qiladi yoki bir ishni, ya'ni ularning munofiqligini fosh qilishni maydonga keltirdi da ko'nglida yoshirg'inini, ya'ni mu'minlarning dushmanlarini do'st tutganligi uchun ular nadomat chekadi. Sura Maida 52-oyat to'g'risida. 52-oyat. Tabrani Ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Barza am-Islama degan kishi yahudiylarning ichida ularning o'zaro talashib qolgan narsasida hukm qildigan bir daxan edi. Unda musulmonlarning ichida bir turkum kishilar talash tartish qilib qolgan bir masala uchun uning qishig'i bordi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nazil qildi. Sana nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nazil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavratga va Injilga iymon keltirdik deb olgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga elib bormoqchi bo'lyotdi. Holbuki ular shaytonni inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Ana shular, ya'ni munofiqlar yolg'on aytadi. Alloh ularning dillaridagini, ya'ni munofiqligini, mekrini biladi. Bu munofiqlardir. Alloh taolo munofiqlarning dillaridagini bilguchidir
va shuning asosan jazolaydi. Chunki Alloh taologa hech qanday narsa yo'shirin emas. Ey Muhammad, sana ular to'g'risida mushlar yetarlikdir. Alloh taolo ularning ichi teshini haqiqiy bilguchidir. Shun Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mundoq deydi: ulardan yuz o'rigin, ularga nasihat qilgin. Ya'ni sen ularni dillariga yo'shirgan munofiqlik va yomon niyatlaridan to'sqin. Ularga ta'sirli so'zlarni qilgin. Bismillahirrohmanirrohim. Biz har qanday payg'ambarni faqat itoat qilinish uchunla avatdiq. Uningga itoat qilganlik Allohga itoat qilganlik bo'ladi. Ular ya'ni munofiqlar sening hukmingni qabul qilmay, o'zlariga zulm qilganda, sana kelib Allohdan mag'firat tilasa, payg'ambarmi ular uchun mag'firat tilasa edi, albatta ular Allohning kechirim qilg'uchi, nihoyat mehribon topadi. Ey Muhammad, Parvardigorim bilan qasamki, ular ya'ni munofiqlar o'z orasidagi da'talashqa seni hukm chiqarishga taklif qilmoqchi. Ondan sening chiqargan hukmingga ularning dillaridagi qilchi g'um bo'lsa-mu yo'qolmoqchi va ular butunlay bo'ysunmoqchi iymon etgan bo'lmaydi. Sura Nisa 64-65 oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga bo'ysunishning farz ekanligi to'g'risida. Biz har qanday payg'ambarni faqat itoat qilinish uchun avatdiq. Uningga itoat qilganlik Allohga itoat qilganlik bo'ladi. Ya'ni men uningga bo'ysunishni, uni payg'ambar qilib avatgan kishilarga farz qildim. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi: uningga bo'ysunadigan kishi faqat mening Rasulim bilan bo'ysunadi. Alloh taolo asi gunohkorlarga ularning qanday qilish kerakligini ko'rsatib mundoq deydi: ular ya'ni munofiqlar sening hukmingni qabul qilmay, o'zlariga zulm qilganda, san kelib Allohdan mag'firat tilasa, payg'ambarmi ular uchun mag'firat tilasa edi, albatta ular Allohning kechirim qilg'uchi, nihoyat mehribon topadi. Bir inson talash tartish qilib qolgan narsasida payg'ambar alayhissalomni hukm chiqaradigan kishi qilmoqchi va uning chiqargan hukmga chin ko'ngildan rozi bo'lmoqchi haqiqiy mu'min bo'la olmaydiganlik to'g'risida. Ey Muhammad, Parvardigorim bilan qasamki, ular ya'ni munofiqlar o'z orasidagi da'talashqa seni hukm chiqarishga taklif qilmoqchi. Bu oyatning hukmi munofiqlarga xos bo'lib qolmasdan, balki barliq kishilarga umumiydir. Imom Buxoriy Urvaning mundoq deganligini rivoyat qildi: Zubayr bir kishi bilan Madinadagi Harra degan yerdan oqadigan kichik bir eriq to'g'risida jidallashib qoldi. Ondan payg'ambar alayhissalom: "Ey Zubayr, sen yeringni baldur sug'argan, ondan suvni qo'shnonga, ya'ni iliq kishiga bergan" dedi. Ondan ansariylik iliq kishi payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, sening Zubayrga suvni baldur berishing, u sening hammachaning bolasi bo'lganligi uchunmi?" dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom yuzi o'zgarib ketdi. Ondan Zubayrga: "Ey Zubayr, sen yeringni baldur sug'argan. Shu suv hatto qirlarga chiqquncha uni tutib tur. Yana toza qondirib sug'argan. Ondan suvni qo'shnonga bergan" dedi. Zubayrning haqqini ansariylik kishi tutib olganda, payg'ambar alayhissalom ochiq bo'lgan hukm bilan uni to'liq ilib berdi. Payg'ambar alayhissalom burun u ikkisiga foydali bir ishni ko'rsatgan edi. Zubayr mundoq dedi: "Men bu oyatni mush ish to'g'risida tushdimikin deb gumon qilaman." Ya'ni bir sabab Hafiz Abu Ishoq Ibrohim ibn Abdurrahman ibn Ibrohim ibn Duhaym degan kishi o'zining tafsirida Zamaraning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ikki kishi jidallashib qilib payg'ambar alayhissalom qishga keldi. Payg'ambar alayhissalom hukmni haq egasiga chiqardi. Unda qarshi taraf men bu hukmga rozi bo'lmayman dedi. Uning hamrohi, ya'ni qarshi tarafdagi haqli kishi undoq bo'lsa qanday qilishni xohlaysan dedi. U Abu Bakrning qishga bormas dedi. Shuning bilan u ikkisi uning Abu Bakrning qishga bordi. Haqli kishi Abu Bakrga biz jidallashib qilib payg'ambar alayhissalomning qishga borgan edik. U mening haqli ekanligimni hukm qildi. Ammo qarshi tarafning u hukmga rozi bo'lmadi dedi. Abu Bakr sizlar payg'ambar alayhissalom chiqargan hukmga bo'ysuninglar dedi. Ya'ni menmi payg'ambar alayhissalom chiqargandek hukm qilaman. Qarshi taraf uning Umar ibn Xattobning qishga bormas dedi. Shuning bilan u ikkisi uning qishga keldi. Haqli kishi Umarga biz jidallashib qilib payg'ambar alayhissalom qishga keldik. U mening haqli ekanligimni hukm qildi. U uningga rozi bo'lmadi dedi. Umar ibn Xattob rozi bo'lmagan kishi kishidan rostdan rozi bo'lmadingmi deb so'radi. U ha, shundoq deb javob berdi. Umar uyiga kirib qilishni yalang'ochlagan holatda chiqib, payg'ambar alayhissalomning hukmiga rozi bo'lmagan kishining beshiga bir urib uni o'ldirib etdi. Ondan yuqorgi oyat tushdi. Bismillahirrohmanirrohim.
Agar biz ularga o'zinglarni o'ltiringlar yoki yurtinglardan chiqib ketinglar deb amr qilgan bo'lsak, ya'ni ilgirkilarga yuklagandek ig'ir taklifni ularga yuklasak edik, ularning ozg'inisidan boshqasi buni ijro qilmaydi. Agar ular qilingan vaz nasihatga amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Gumrohlik va nifoqdan eng yiroq bo'lgan bo'ladi. O chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qildik. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Kimlarki Allohga va payg'ambarga itoat qildi ekan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi amra? Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishlik bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 66, 67, 68, 69, 70-oyat to'g'risida. Buyurilgan narsaga eng ko'p qarshi chiqadigan kishilar to'g'risida. Allah Taala bu oyatda bir turkum yomon ish qiladigan kishilardan xabar berib, agar ularga shu yomon ishni qilinglar degan bo'lsa, ularning shu ishni qilmaydiganligini bayon qildi. Chunki ularning nachar xarakteri buyruqqa qarshi chiqishga ko'nib ketgandir. Alloh Taala bo'lgan va bo'lmagan ishlarni oldin ola bildiganligi uchun mundoq dedi. Agar biz ularga o'zinglarni o'ltiringlar yoki yurtinglardan chiqib ketinglar deb amr qilgan bo'lsak, ya'ni ilgirkilarga yuklagandek ig'ir taklifni ularga yuklasak edik, ularning ozg'inisidan boshqasi buni ijro qilmaydi. Agar ular qilingan vaz nasihatga amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi. Ya'ni agar ular buyurilgan ishlarni qilgan va to'silgan ishlardan yongan bo'lsa edi, albatta ularning shunda qilganligi buyruqqa qarshi chiqish va to'sqan ishni qilgandan yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi: eng mustahkam ishonchiga erishgan bo'ladi. O chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qildik. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Alloh taologa va payg'ambarga bo'ysungan kishining Alloh taolaning dargohida hurmatlangan kishilar bilan birga bo'lganligi to'g'risida. Kimlarki Allohga va payg'ambarga itoat qiladi ekan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ya'ni Alloh va uning payg'ambari buyurgan ishni qilgan, Alloh va uning payg'ambari to'sqan ishdan yongan kishini Alloh taolo jannatiga kirgizadi. Payg'ambarlardan darajasi tuvan bo'lgan siddiqlarga, shahidlarga va ko'rinishi va qalbi pok yaxshi mu'minlarga hamroh qilindi. Ondan Alloh taolo ularni maqtab, ular nima degan yaxshi hamrohlar dedi. Imom Buxoriy Oysha radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Har qanday payg'ambar kasal bo'lib qolsa, dunyoda hayot qilish yoki oxiratga ketish uning ixtiyoriga qo'yiladi deganligini angladim. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgan kesilda nihoyat qattiq bir ovoz chiqardi. Ya'ni u og'riqdan qattiq injiqlab yoki chaqirib ketdi. Ondan uning payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ldi degan oyatni o'qiganligini angladim. Shuning bilan men uning dunyo bilan oxiratning oraliqida ixtiyoriga qo'yilganligini bildim. Bu ya'ni bir hadisdagi payg'ambar alayhissalom 3 qatim ey Alloh, eng oliy darajali hamrohlarning ichida degan so'zning ma'nosidir. Payg'ambar alayhissalom bu so'zni qilib bo'lib vafot bo'lgan edi. Durud va salomlarning kattasi payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga bo'lsin. Bu oyatning tush sabablarining bayoni to'g'risida. Bayoni İbn Jarir Said ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qildi. Ansariylik bir kishi g'amkin holatda payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keldi. Payg'ambar alayhissalom uningga ey palonchi, sen menga g'amkin ko'rinasan-go dedi. U ey Allohning payg'ambari, kallamdagi bir xiyol meni g'amkin qilib qo'ydi dedi. Payg'ambar alayhissalom u qaysi ish deb so'rovdi. U biz atigan kechda seni qishingga kelib, sen qarab, sen bilan birga o'ltiramiz. At yana qiyomat kuni yoki sen vafot bo'lib ketgan kuni demoqchi. Sen payg'ambarlarning qishig'iga ko'tarilib ketasan. Biz bo'lsak sening qishingga bora olmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom uning bu so'ziga bir eg'izmi javob qaytarmadi. Bu chaqda Jibril alayhissalom uningga bu oyatni ilib keldi. Kimlarki Allohga va payg'ambarga itoat qiladi ekan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi amra?
Ondan payg'ambar alayhissalom uning qishig'iga bir kishini avatib, uningga bu oyat bilan xush xabar berdi. Bu vaqalik Masruh, Ikrama, Amir Sha'biy, Qatada va Rabi' ibn Anas qatorliqlardan rivoyat qilindi. Abu Bakr ibn Mardavi va bu vaqalikni Aisha radhiyallohu anhadan boshqa bir yo'l bilan rivoyat qildi. Aisha radhiyallohu anha mundoq deydi: Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, shaksiz sen menga o'zimdan, ayolimdan, bolalarimdanmi suyumlikdirsan? Men uyda bo'lgan chog'larimda seni eslaganimda, sening qishig'iga kelib seni bir ko'rib olmoqcha faqat jidiy olmayman. Mening o'ldiganimni va sening o'ldiganingni eslab ikkimiz jannatga kirsak, sening payg'ambarlarning qishig'iga ko'tarilib ketadiganligingni o'ylasam, seni ko'rolmasligimdan qo'rqaman" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga bu oyat tushsa hech qanday javob qaytarmadi. Imom Muslim Rabi ibn Ka'b Aslamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men bir kechasi payg'ambar alayhissalomning qishida qo'nib qoldim. Ondan men uningga tahorat suyini va boshqa hojatlarni hozirlab berdim. U menga bir narsa so'ragan dedi. Men ey Allohning payg'ambari, sendan jannatda sen hamroh bo'lishini so'rayman dedim. Ondan payg'ambar alayhissalom uningdan boshqasini so'ramamsan dedi. Men yana shuni so'rayman dedim. Payg'ambar alayhissalom menga hamroh bo'lishing uchun ko'p sajda qilish bilan o'zing yordam tilagin dedi. Ya'ni namozni ko'p o'qisang va sajdani uzun qilsang, Alloh taolo jannatda menga hamroh bo'lishingni sen nasib qiladi. Imom Ahmad Amir ibn Marra Juhaniyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, men Allohdan boshqa ibodatga loyiq bir ilohning yo'qligiga va sening shaksiz Alloh taolaning payg'ambari ekanligingga guvohlik berdim. 5 vaqt namozni o'qidim, mol-mulkimning zakotlarini ado qildim va Ramazon oyining ro'zasini tutdim. Bu ishlar uchun menga qanday mukofot berildi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom bir kishi ota-onasiga osiylik qilmay bu ishlarni qilib o'lsa, u qiyomat kuni payg'ambarlarning sahobalarining kattalari va shahidlar bilan birga mushundoq barobar bo'ladi deb ikki barmoqni jubildi. Yana bir hadisda bir turkum sahobalarning mundoq rivoyat qilganligini bayon qilindi. Payg'ambar alayhissalomdan bir kishining yaxshi ko'radigan kishilari o'lib ketgandan keyin o'zimi o'lib ketsa, ularning u dunyodagi holining qanday bo'lganligi haqida so'ragan savoliga Payg'ambar alayhissalom inson yaxshi ko'rgan kishilari bilan birga bo'ladi deb javob berdi. Anas mundoq deydi: Musulmonlar bu so'zdan xushallangandek xushal bo'lmagan edi. Yana bir rivoyatda Anas mundoq deydi: Shaksiz men payg'ambar alayhissalomni, Abu Bakrni va Umarni yaxshi ko'raman. Men Alloh taolaning qiyomat kunida ular qilgan amal ibodatni qilolmagan bo'lsammi, ular bilan bir yerda tirildirishni orzu qilaman. Bu fazil Alloh tarafidandir. Ya'ni bu Alloh taolaning rahmati bilan Alloh tarafidan kelgan marhamatdir. Ularni shu marhamatga ega qilgan narsa ularning qilgan amal ibodatlari emas, balki Alloh taolaning rahmatidir. Allah fazil ihsonga tegishli bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Ya'ni Allah hidoyat va g'albiga loyiq bo'lgan kishini bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, dushmanlarning sharridan saqlanish uchun tayyorlik oltida turinglar. Urushqa turkum bo'lib yoki hammanglar bir bo'lib chiqinglar. Shubhisizki aranglarda urushqa chiqmay qilib qolganlar, ya'ni munofiqlar bor. Agar sizlarga biror musibat, mag'lubiyat yoki qirg'inlik kelsa, u munofiq Alloh haqiqatan menga marhamat qildi, chunki men ular bilan urushda birga bo'lmadim. Bo'lmasa o'ldirilganlar qatorida o'ldirilgan bo'lardim deydi. Agar sizlarga Allohning fazli, g'alaba va g'animat yetsa, go'yo sizlar bilan u, ya'ni munofiqning orasida hech qanday do'stlik yo'qdek. Kashki men urushda ular bilan birga bo'lgan bo'lsam, cho'ng bir muvaffaqiyatga, ya'ni g'animatdan zo'r nasibiga erishgan bo'lardim deydi. Dunyo tirikchiligini oxiratga tegishadiganlar Alloh yo'lida jinini, pul melini pido qilib jihad qilsin. Kimki Alloh yo'lida jihad qilib o'ldirilsa yoki g'alaba qilsa, biz uningga katta ajr ato qilamiz. Sura Nisa 71, 72, 73, 74-oyat to'g'risida. Dushmandan hushyor turishga buyurilganligi to'g'risida. Ey mu'minlar, dushmanlarning sharridan saqlanish uchun tayyorlik oltida turinglar. Urushqa turkum bo'lib yoki hammanglar bir bo'lib chiqinglar. Alloh taolo bu oyatda mu'min bandalarini o'zlarining dushmanlaridan hushyor turishga buyurdi. Hushyor turish deganlik ularga qarshi turish uchun qurol va son jihatdan tayyorlik qilishni va uning yo'lida urushga jiq son bilan chiqishning lozimligini ta'kidlaydi.
Cihatqa kechikib chiqish munofiqlikning alomatidan ekanligi to'g'risida. Shubhisizki, aranglarda urushga chiqmay qilib qolganlar, ya'ni munofiqlar bor. Mujohid va boshqalar mundoq deydi. Bu oyat munofiqlar to'g'risida tushgan. Muqotil ibn Hayyan mundoq deydi. Urushga chiqmay qilib qolganlar, ya'ni jihatga chiqishga kechikib qoladi. Ya'ni jihatga chiqmaydi. Ibn Jurayj va Ibn Jarir mundoq deydi. Bu oyatdan Abdullah ibn Ubay ibn Salulning qilganidek o'zining jihatga chiqmaganligi va boshqalarning chiqishdan to'sqanligi ko'zda tutilgan. Şoň Allah Taala bir hikmet üçün musulmanlarga yeňiliş yoki şehit qilinishdek bir musibat kelgende jihatga chiqmay qolgan munofiqlarning mundaq deydigan so'zidan xabar berib mundaq deydi. Agar sizlarga biror musibat, mag'lubiyat yoki qirg'inlik kelsa, u munofiq Allah haqiqatan menga marhamat qildi. Ya'ni men ular bilan jang maydoniga bormadim. Munofiqlarning qarshi urush maydoniga bormaganligi Allah Taolaning ularga bergan ne'matlaridan hisoblandi. Munofiq sabr qilish orqali qo'lga keladigan ajr yoki shahid qilinish orqali qo'lga keladigan shahidlikdan mahrum bo'lganligini bilmaydi. Chunki men ular bilan urushda billa bo'lmadim. Bo'lmasa o'ldirilganlar qatorida o'ldirilgan bo'lardim deydi. Bu munofiqning eng cho'ng belgisidir. G'animatga erishish munofiqning eng cho'ng nishonidir. Jihad qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarni jihad qilishga rag'batlantirib mundaq deydi. Dünya tirikchiligini oxiratga tegishadiganlar Alloh yo'lida jinini, pul melini pido qilib jihad qilsin. Ya'ni haqiqiy mu'min Alloh taolaning yo'lida kufrligi va iymonning yo'qligidan o'zlarining dinini ozg'ini dunyoga setib etgan kishilar bilan urush qilsin. Kimki Alloh yo'lida jihad qilib o'ldirilsa yoki g'alaba qilsa, biz uningga katta ajr ato qilamiz. Ya'ni Alloh taolaning yo'lida urush qilgan hamma kishi meyli u o'ldirilsin yoki yengilib hamma narsalaridan ayrilib qolsin, Alloh taolaning dargohida katta savob va ko'p ajrga erishadi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda mundaq bayon qilindi. Alloh taolo o'zining yo'lida jihad qilgan kishi uchun agar Alloh uni vafot toptirsa, ya'ni shahid qilsa, uni jannatga kirgizishga yoki erishgan ajri va o'ljisi bilan uyiga hayot qaytirishga kepil bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, sizlarga nima bo'ldiki, Allohning yo'lida jihad qilmaysizlar va duo qilib, ey Parvardigorimiz, bu aholisi zolim shahardan bizni chiqargan, o'z dargohingdan bizga bir igdorchilik qilg'uvchini muyassar qil, o'z dargohingdan bizga bir madadkorni muyassar qil deydigan ojiz erlar, ojiz ayollar va bolalarni qutqizish uchun jihad qilmaysizlar. Mu'minlar Allohning yo'lida jihad qiladi. Kofirlar shaytonning yo'lida urush qiladi. Shaytonning do'stlari bilan urush qilinglar. Sizlar ularni yengisizlar. Shaytonning tadbiri haqiqatan ojizdir. Sura Nisa 75-76 oyat to'g'risida. Ojizlarni qutqizish uchun urush qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Alloh taolo mu'min bandalarini o'zining yo'lida jihad qilishga, Makkada turishdan bezor bo'lib ketgan erlar, ayollar va kichik bolalarni, ya'ni Makkadagi ojizlarni qutqizish uchun tirishishga rag'batlantirib mundaq deydi. Ey mu'minlar, sizlarga nima bo'ldiki, Allohning yo'lida jihad qilmaysizlar va duo qilib, ey Parvardigorimiz, bu aholisi zolim shahardan bizni chiqargan, o'z dargohingdan bizga bir igdorchilik qilg'uvchini muyassar qil, o'z dargohingdan bizga bir madadkorni muyassar qil deydigan ojiz erlar, ojiz ayollar va bolalarni qutqizish uchun jihad qilmaysizlar. Imom Buxoriy ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men va onam Makkadagi ojizlarning ichida edik. Ondan Alloh taolo mundaq dedi: Mu'minlar Allohning yo'lida jihad qiladi. Kofirlar shaytonning yo'lida urush qiladi. Ondan Alloh mu'minlarni o'zining dushmanlari bilan urush qilishga rag'batlantirib mundaq dedi: Shaytonning do'stlari bilan urush qilinglar. Sizlar ularni yengisizlar. Shaytonning tadbiri haqiqatan ojizdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga, ya'ni Makkada turib urushni talab qilganlarga, urushdan qo'linglarni yig'inglar, namozni o'qinglar, zakot beringlar degan kishilarni ko'rmadingmi? Ya'ni ulardan ajablanmamsan? Bularga jihad faraz qilingan chaqda, ularning orasidagi bir turkum kishilar dushmandan go'yo Allohning azobidan qo'rqqandek, balki uningdanmi betarroq qo'rqadi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigorimiz, bizga nima uchun jihadni faraz qilding? Nima uchun bizni uzoqqa qolmay keladigan ajalgacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi.
Ey Muhammed aytqinki, dunyoning manfaati ozdir. Ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan amallarning savobi kemaytilmaydi. Qayerda bo'lmanglar, ajal kelganda o'lim sizlarni topadi. Sizlar mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdimi, agar ular ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biror ziyon zahmatga uchursa, bu sendan, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ey Muhammad, bu ahmoqlarga aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Ya'ni hammasini Alloh yaratgandir. Bu qavmga nim bo'ldi-ekin, ular hech bir so'zni, ya'ni hamma shayning Allohning taqdiri bilan bo'lganligini tushunmaydi. Ey inson, sana yetgan yaxshilik, marhamat qilish yuzsidan Alloh tarafidandir. Sana yetgan yomonlik qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Ey Muhammad, seni biz butun insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Sening payg'ambarligingga shohidlikqa Alloh yetarlikdir. Sura Nisa 77, 78, 79 oyat to'g'risida. Urushning kechki farz qilinishi yaxshi ko'radigan kishilarga malomat qilish to'g'risida. Mu'minlar islomning dastlabki mezgilida Makkadagi chog'larida namoz o'qishga, o'z ishidagi faqirlarga tasalli berish uchun mol-mulkini zakat berish o'lchimiga yetmagan bo'lsa-mu, zakat berishga, mushriklarni ular bilan urush qilmay kechirib o'tishga va ma'lum vaqtgacha ularning arziyatlariga bardoshlik berishga buyurilgan edi. Ular islomga kirganligi uchun kofirlar tarafidan ko'ydirildi. Ular dushmanlari bilan urush qilib, dillariga qanoat tepish uchun urush qilishga buyurilishni yaxshi ko'rdi. Nurg'unlagan sabablar tufaylidan ular u chaqda urush qilishga buyurilmagan edi. Buning sabablaridan birinchisi ularning sonining dushmanlarning soniga qaraganda oz bo'lishi. Ikkinchisi ular haram shahri, zamindagi joylarning eng ulug'i bo'lgan o'zlarining Makka shahrida bo'lganligi edi. Shunga dastlabida Makkada urush qilishga buyruq tushirish ularga loyiq emas edi. Shunga ular Madinaga hijrat qilib, yashaydigan shahar va yordamchilar hozirlangandan keyin urush qilishga buyurildi. Ular urush qilishga buyurilishni yaxshi ko'rganligi bilan urushga rostilla buyurilganda ulardan ba'zisi yenib oldi. Ya'ni urush qilmadi. Dushmanlar bilan yuzma-yuz turib urush qilishdan qo'rqdi. Ular qo'rqib mundaq dedi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigorimiz, bizga nima uchun jihodni farz qilding? Nima uchun bizni uzoqqa qolmay keladigan ajaligacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ya'ni nima uchun urush qilishning farz bo'lishini boshqa vaqtga kechiktirib etmading? Chunki uningda qon to'kish, bolalarni yetim qilish va ayollarni tul qoldirish o'xshash ishlar bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning bunu oyatining ma'nosiga o'xshab ketadi. Mu'minlar jihodni talab qilish yuzasidan nemishqa jihod amr qilingan biror sura nozil qilinmadi deydi. Jihod zikr qilingan aniq sura nozil qilinganda dillarida kasal bor, ya'ni munofiqlarning sana o'lim oldida o'limdan qo'rqib aylanib ketgan odamdek qarayotganligini ko'rsan. Sura Muhammad 20-oyat. Ibn Abu Hatim Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhu va uning hamrohlari Makkadagi chaqda payg'ambar alayhisalomning qishig'iga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, biz mushrik chig'imizda aziz edik. Iymon aytganda bo'lsa xor bo'lib qoldik" dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Haqiqatan men kechirishga buyurildim. Sizlar kishilar bilan, ya'ni dushmanlar bilan urush qilmanglar" dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom Madinaga yetkazilgandan keyin Alloh taolo uni urush qilishga buyurdi. Lekin Abdurrahman va ularning hamrohlari urush qilishdan o'zlarini tortdi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ey Muhammad, ularga, ya'ni Makkada turib urushni talab qilganlarga, urushdan qo'linglarni yig'inglar, namoz o'qinglar, zakat beringlar degan kishilarni ko'rmadingmi? Ya'ni ulardan ajablanmamsan. Bularga jihad farz qilingan chaqda ularning orasidagi bir turkum kishilar dushmandan go'yo Allohning azobidan qo'rqqandek, balki uningdan battarroq qo'rqudi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigorimiz, bizga nima uchun jihadni farz qilding? Nima uchun bizni uzoq qolmay keladigan ajaligacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ey Muhammad, aytdingki, dunyoning manfaati ozdir. Ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir.
Ya'ni taqvodor kishining oxiratligi uning dunyoliqidan yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi. Ya'ni sizlarning amallaringlardan kamaytilib sizlarga qilchi zulm qilinmaydi. Balki sizlar uning mukofotini to'liq olasizlar. Bu ularni dunyoga berilmaslikka undab, oxiratga va jihad qilishga qiziqtirishdir. Ölümdən keçib qutulğılı bo'lmaydiganlik to'g'risida. Qayerda bo'lmanglar, ajal kelganda ölüm sizlarni topadi. Sizlar mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdimi, ya'ni sizlar cho'qim o'lisizlar. Ölümdən hech kim keçib qutula olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Zaminning ustidagi hamma yo'qoladi. Har bir jon egisi ölümning ta'mini tetig'ichidir. Sura Al-Imron 185-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, senden ilgiri insanlardan hech kishini mangu yaşatqanimiz yo'q. Sen o'lsang, ular mangu yaşamdi. Bundaq bo'lish hargizmi ularga muyassar bo'lmaydi. Ularning hammasi o'ladi. Sura Anbiya 34-oyat. Ya'ni shaksiz hamma kishi o'ladi. U mayli jihad qilsin yoki jihad qilmasin, hech qanday narsa uni qutuldira olmaydi. Chunki har bir kishining bekitilib ketgan ajali bordir. Ajal qachon to'ssa, shu chaqda cho'qim o'ladi. Xolid ibn Valid sakratga tushgan vaqtida bu vaqtda mundaq deydi: Albatta men palani urushlar qatnashdim. Mening tenimdagi har bir parcha ustixonimda nayzining yoki o'qyaning izi bor. Amdilikda men ko'rpamning ustida sakrat yotaman. Qo'rqinchoqlarning ko'zlariga qo'rqqanlikdan uyqu kelmasin. Munofiqlarning payg'ambar alayhissalomdan yomon pal elishi to'g'risida. Agar ular, ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, ya'ni munofiqlarga mo'lchilik, meva, ziroat, bola qatorliq rizq berilsa, bu Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma Abu Aliya va Sudi qatorliqlarning so'zining ma'nosidir. Ular bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biror ziyon zahmatga uchursa, ya'ni Abu Aliya va Sudi qatorliqlar deganga o'xshash, ularga qurg'oqchilik, meva va ziroatlarning kamlab ketishi yoki bolalarning o'lib qilishi yoki shuning o'xshash biror musibat yetsa, ular bu sendan, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ya'ni bu sening tarafingdan, bizning sana agashganligimiz va sening diningga bo'ysunganligimizning sababidandir. Alloh taolo bu vaqtda Fir'avnning odamlaridan hikoya qilib mundaq deydi: Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buningga haqliqmiz deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumligidan keldi deydi. Sura A'rof 131-oyatning bir qismi. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turoqsiz holda ibodat qiladi. Sura Haj 11-oyatning bir qismi. Shuningga o'xshash, islomni yomon ko'rib, ko'rinishda islomga kirgan munofiqlarmi shundoq deydi. Ularga biror yomonlik yetsa, ular uni o'zlarining payg'ambar alayhissalomga agashganligidan ko'rdi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Ya'ni hammasini Alloh yaratgandir. Ya'ni yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh taolaning o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Alloh taolaning o'rinlashtirishi yaxshi, yomon, mu'min, kofirning hammasiga o'rtoqdir. Alloh taolo so'zni payg'ambar alayhissalom qarti mundaq deydi: Sana yetgan yaxshilik, marhamat qilish yuzidan Alloh tarafidandir. Buningdan hamma insonlar ko'zda tutilgandir. Sana yetgan yomonlik qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Sizlarga yana jininglar yoki milanglarga har qanday bir musibat yetsa, u sizlarning qilgan gunohinglar tufaylidan kelgan bo'ladi. Alloh nurg'un gunohinglarni afv qiladi. Afv qilmaydigan bo'lsa, balo va musibatdan hech qutula olmas edinglar. Sura Shura 30-oyat. Sudi, Hasan Basri, Ibn Jurayj va Ibn Zayd qatorliqlar o'zingdandir degan oyat, ya'ni sening gunohingning sababi bilan deganlik bo'ladi dedi. Qatada mundaq deydi: O'zingdandir degan ey odam bolasi, sening gunohingning sababi bilan seni azoblash uchundir deganlik bo'ladi. Ey Muhammad, seni biz butun insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Ya'ni sen insonlarga Alloh taolaning shariatini, Alloh yaxshi ko'radigan, rozi bo'ladigan, Alloh yomon ko'radigan va qilishga yo'l qo'ymaydigan ishlarni yetkazursan. Sening payg'ambarligingga shohidlikqa Alloh yetarlikdir. Ya'ni Alloh taolo sening payg'ambar ekanligingga guvohchidir. Sen ularga yetkazgan ishlarni bilgichidir. Bo'yin tovliq va kufrlik qilib, haqiqatni qabul qilmaganlarni mo bilgichidir. Bismillahirrohmanirrohim.
Kimki payg'ambarga itoat qiladi ekan, u Allohga itoat qilgan bo'ladi. Chunki payg'ambarlar Allohning amrini yetkazadi. Kimki ey Muhammad sendan yuz o'raydi ekan, bilginki biz seni ularga kuzatchi, ya'ni ularning amallarini kuzatib, amallariga qarab hisob olg'uchi qilib avatmidiq. Ular ya'ni munofiqlar amringga itoat qildik deydi. Sening yiningdan chiqib ketgan chaqda ularning bir turkumi o'zlarining aytgan so'zlarini o'zgartirdi. Ya'ni amringga xiloflik qiladi. Alloh ularning o'zgartganlarini xotirlab turdi. Ya'ni farishtalarni ularning amallarini yozishga buyurdi. Sen ulardan yuz o'rigin, ya'ni kechirgin, Allohga tavakkul qilgin. Tavakkul qilguvchilarga Allohning homiyligi yetarlikdir. Sura Nisa 80-81-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga bo'ysunganlik Alloh taologa bo'ysunganlik bo'lganlik to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalom to'g'risida mundaq xabar berdi. Uningga bo'ysungan odam haqiqatan Alloh taologa bo'ysungan bo'ladi. Uningga osiylik qilgan odam haqiqatan Alloh taologa osiylik qilgan bo'ladi. Chunki payg'ambar o'z nafs xohishi bo'yicha so'zlamaydi. U faqat uningga tushirilgan vahiyni so'zlaydi. İbn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki menga bo'ysunsa, u jazman Alloh bo'ysungan bo'ladi. Kimki menga osiylik qilsa, u jazman Allohga osiylik qilgan bo'ladi. Kimki boshliqqa bo'ysunsa, ya'ni musulmonlar ichidan bo'lgan islom dinining qonunlari bilan hukm qiladigan boshliqqa bo'ysunsa, u jazman menga bo'ysungan bo'ladi. Kimki boshliqqa osiylik qilsa, u jazman menga osiylik qilganlik bo'ladi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Kimki ey Muhammad sendan yuz o'raydi ekan, bilginki biz seni ularga kuzatchi, ya'ni ularning amallarini kuzatib, amallariga qarab hisob olg'uchi qilib avatmidiq. Ya'ni sening vazifang faqat mening buyruqlarimni yetkazish. Kimki senga ergashsa, baxt saodatga erishadi va do'zaxdan qutulib qoladi. Sana ajr yeziladi. Kimki sendan yuz o'rsa, dunyo va oxiratda ziyon tortadi. Sana uning yomon amaldan hech qanday yezilmaydi. Imom Muslim bu haqda payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Alloh va uning payg'ambariga bo'ysunsa, jazman to'g'ri yo'lni topgan bo'ladi. Kimki Alloh va uning payg'ambariga osiylik qilsa, shaksiz u o'ziga ziyon keltirgan bo'ladi. Munofiqlarning ahmoqligini bayon qilish to'g'risida. Allah Taala munofiqlarning qilmishlaridan xabar berib mundaq deydi. Ular ya'ni munofiqlar amringa itoat qildik deydi. Ya'ni ular payg'ambar alayhissalomga qo'shilganligi va bo'ysunganligini oshkorlaydi. Sening yiningdan chiqib ketgan chaqda ularning bir turkumi o'zlarining aytgan so'zlarini o'zgartirib o'tadi. Ya'ni amringa xiloflik qiladi. Oyatning ma'nosi Alloh Taala ularning o'zaro yo'shirgan narsasini, ya'ni ularning payg'ambar alayhissalomga bo'ysunganligini va qo'shilganligini izhor qilgan bo'lsa-mu, ammo payg'ambarga qarshilik va osiylik qilishga kechida o'zaro birlikka kelganligini bildirganligini, ularning shu qilmishlari uchun ularni jazolaydiganligini xabar berish bilan ularga tahdid silishdir. Alloh taolo bu haqda, ya'ni ularning bo'ysunganligini izhor qilib qo'yib, keyin uningga qarshilik qildiganligi to'g'risida mundaq deydi. Munofiqlar Allohga va payg'ambarga itoat qildik va iymon etdik deyshidi. Ondan ulardan bir jamoa shuningdan, ya'ni iymonni da'vo qilgandan keyin shariat hukmidan yuz o'raydi. Ular haqiqatan mu'min emas. Sura Nur 47-oyat to'g'risida. Bismillah. Sen ulardan yuz o'rigin, ya'ni kechirgin, ya'ni ularga eg'ir besiqlik bilan muomala qilgin, ularni jazolamagin. Ularning ishlarini kishilarga oshkorlamagin va yana ulardan qo'rqib ketmagin. Allohga tavakkul qilgin. Tavakkul qilguvchiga Allohning homiyligi yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Qur'on ustida fikr yurgizmamdi. Agar Qur'on mushriklar bilan munofiqlar gumon qilgandek Allohdan g'ayrining tarafidan bo'lgan bo'lsa, albatta uningda nurg'un zidiyatlarni topgan bo'ladi. Müminlərə aid amallıqның yoki qo'rqinishning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqitadi. Agar uni payg'ambarga va ular, ya'ni mu'minlarning ichidagi ish ustidagilarga ma'lum qilsa, shu xabarni chiqaruvchilar uni, ya'ni shu xabarning haqiqiy ahvolini ulardan albatta bilib oladi. Ey mu'minlar, agar sizlarga Allohning marhamati va fazli bo'lmasa edi, sizlarning ozg'ina kishidan boshqalaringlar albatta shaytonga ergashib ketadinglar. Sura Nisa 82-83 oyat to'g'risida. Qur'onning haq ekanligi to'g'risida.
alloh taolo ularni Qur'on ustida o'ylanishga buyurib, uning ochiq ma'nolarini va cho'nqur fikrlarini tushunishdan ularning yuz o'rishini to'sib, u hikmatlik madilanguvchi Alloh tarafidan tushirilganligi uchun uningda bir oyat bilan yana bir oyatning oralig'ida ziddiyat va ixtilofning yo'qligidan ularga xabar berib mundoq deydi. Ular haqni tonish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor. Shuni ular tushunmaydi. Sura Muhammad 24-oyat to'g'risida. Agar Qur'on mushriklar bilan munofiqlar gumon qilgandek Allohdan g'ayrining tarafidan bo'lgan bo'lsa, albatta uningdan nurg'un ziddiyatlarni topgan bo'ladi. Ya'ni buningda hech qanday ixtilof yo'qdir. Bu Alloh tarafidandir. Alloh taolo bilimda to'shqanlarning bu Qur'onning Alloh tarafidan tushirilganligi to'g'risidagi so'zlarini hikoya qilib mundoq deydi. Ilmda to'shqanlar aytidi. Uningga ishondik. Hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egalarilar tushunadi. Sura Al-Imron 7-oyatning bir qismi. Ya'ni Qur'onning ichidagi mutashabih, ma'nosi aniq bo'lmagan oyatlarning hammasi haqdir. Shunga ilmda to'shqanlar bu oyatlarni mahkam, ma'nosi aniq bo'lgan oyatlarga qarab tushunadi. Shuning bilan ular ezib ketmaydi. Ammo dillarida egirlik bor kishilar mahkam, ma'nosi aniq bo'lgan oyatlarni mutashabih, ma'nosi aniq bo'lmagan oyatlarga qarab tushunadi. Shu Alloh taolo ilmda to'shqanlarni maqtadi. Dillarida egirlik borlarni aybladi. İmam Ahmed Amir ibn Shuayb'dan uning cho'ng dadasining mundoq deganligini rivoyat qildi. Men va mening qarindishim ikkimiz menga uning o'rniga bir qizil to'gi bersimi tegishmaydigan bir munozir bo'layotgan o'rinda o'ltirdik. Men va qarindishimiz ikkimiz ketib-atsak, bir turkum katta sahobalar payg'ambar alayhissalomning ishki oldida turishibdi. Biz ularning oraliqini kesib o'tishni yomon ko'rib, bir uyga kirib o'ltirdik. To'satdan ular Qur'onning bir oyatini o'qib, u to'g'riliq talash tartish qilishib qoldi. Hatto ularning ovozlari yuqori chiqishga boshladi. Shu chaqda payg'ambar alayhissalom ochiqlangan holda chiqib keldi. Ochiqdan uning yuzi qizarib ketgan edi. U ularga to'p chechib mundoq dedi: "Ey odamlar, o'zinglarni besivlanglar. Sizlardan ilgari o'tgan kishilar o'zlarining payg'ambarlar bilan qarshilashganligi, ularga nozil qilgan kitoblarning ba'zi joylari bilan ba'zi joylarini qarama-qarshi qilganligi uchun, ya'ni bu yer bilan u yer qarama-qarshimikin deganligi uchun halok qilingan edi. Qur'onning ba'zi oyatlari yolg'onga chiqarish uchun tushmadi. Haqiqatan uning ba'zi oyatlarini rostga chiqardi. Sizlar uning ichidan bilganinglarga amal qilinglar, bilmaganinglarni bildigan kishilardan so'ranglar." İmam Ahmed Abdullah ibn Amirning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men bir kuni tushda payg'ambar alayhissalomning qishig'i bordim. Biz o'ltirgan edik. To'satdan ikki kishi bir oyat to'g'risida ixtiloflashib qilib, ovozlarini balg'ancha ko'tarilib ketdi. Ondan payg'ambar alayhissalom shaksiz sizlardan ilgirki kishilar ularga tushirilgan kitobda ixtilof qilishib qolganligi sababi bilan halok qilinib ketgan dedi. Bu hadisni Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan. Bir xabarni to'liq aniqlamay turib tarqatishdan to'sish to'g'risida. Mo'minlarga oid omonlikning yoki qo'rqinchning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqatadi. Allah bu oyatda har qanday ishni yaxshi aniqlashdan burun uni tarqatgan kishini ayblaydi. Chunki u xabarning to'g'ri bo'lmasligi ehtimoli bor. İmam Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qildi. Bir kishining anglagan gapini hammasini kishilarga so'zlab berganligi uning yolg'onchilikka yetarlikdir. İmam Buxoriy va Muslim Mughira ibn Shu'baning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom undaqmish, bundaqmish deyishdan to'sdi. Sahih bu Muslimda mundoq bayon qilingan: kimki bir so'zni yolg'onmikin deb turib so'zlasa, u yolg'onchilardan hisoblanadi. Biz bu yerda payg'ambar alayhissalom ayollarini taloq qilib o'tibdi degan gap Umar ibn Xattob yetganda uning degan so'zini bayon qilamiz. Umarga o so'z yetganda u uydan chiqib masjidga kirdi. Ondan kishilarning shu so'zni deyishayotganligini anglaydi. U chidab tura olmay payg'ambar alayhissalom yoniga kirishga ruxsat so'raydi. Va payg'ambar alayhissalom sen ayollaringni taloq qilib o'tdingmi deb so'raydi. Payg'ambarimiz yo'q deb javob berdi. Ondan Umar Allohu akbar deb takbir aytdi. İmam Muslimning rivoyatida mundoq bayon qilingan. Umar mundoq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomdan sen ularni taloq qilib o'tdingmi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom yo'q deb javob berdi.
Andın men mescidning ishigida turib ullik ovoz bilan Payg'ambar alayhissalom ayollarni taloq qilib etmabdi deb baqirdim. Shu chaqda bu oyat tushdi. Mo'minlarga oid amonliqning yoki qo'rqinishning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqitadi. Umar men shu ishni aniqlab chiqquchi bo'ldim dedi. Sizlarning ozg'ina kishidan boshqalaringlar albatta shaytonga ergishib ketdinglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni mo'minlardan boshqalar albatta shaytonga ergishib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mo'minlar, nimishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar? Allah ularning qilmishlari tufaylidan ularni kofirlar hukmida qildi. Allah ozdurgan kishilarni sizlar hidoyat qilib maqchi bo'lamsizlar. Kimniki Allah gumroh qildi ekan, sen uningga hargiz to'g'ri yo'l tepib berolmaysan. Ular sizlarning o'zlarida kofir bo'lishinglarni, shuning bilan o'zlariga o'xshash bo'lishinglarni umid qiladi. Ular Allah yo'lida hijrat qilmoqchi, ya'ni hijrat qilish orqali iymonini isbot qilmoqchi ularni do'st tutmanglar. Agar ular Allah yo'lida hijrat qilishdan yuz o'rsa, ularni qayerda topsanglar shu yerda tutib o'ltiringlar. Ularni do'stmi tutmanglar, yordamchimi qilmanglar. Faqat sizlar bilan o'zlari orasida ahd bo'lgan bir qavmga sig'inganlar yoki sizlarga qarshi urush qilishdan yoki o'z qavmiga qarshi urush qilishdan yuraklari siqilib, ya'ni sizlar tarafima emas, o'z qavmi tarafima emas bo'lib, sizlarga kelganlar buningdan mustasno. Ya'ni mundaqlarni o'ltirmanglar va asir olmanglar. Agar Alloh xolisa, ularni sizlarga musallat qiladi. Ular albatta sizlar bilan urushadi. Ya'ni Alloh ularni kuchli qilib, sizlarga qarshi urush qilishga jur'atlik qiladi. Agar ular sizlardan yiroq tursa, ya'ni sizlarga cheqilmasa, sizlar bilan urushmasa va sizlarga taslim bo'lsa, Alloh sizlarning ularga hujum qilishinglarga hargiz ruxsat qilmaydi. İmanını izhar qilish bilan sizlardanmi amonlikqa erishmoqchi va qavmiga qaytganda kufrni izhar qilish bilan o'z qavmidanmi amonlikqa erishmoqchi bo'lgan ikkinchi bir xil kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rsizlar. Ular har qachon fitna fasodga, ya'ni kufrga yoki musulmonlar bilan urush qilishga chaqirilsa, o'zlarini uningdan tortadi. Agar ular sizlardan yiroq turmasa, sizlarga taslim bo'lmasa, sizlar bilan urushdan qo'l yig'masa, bu chaqda ularni qayerda ko'rsanglar, shu yerda asir aylanglar, tutib o'ltiringlar. Ularning xiyonati sababli sizlarga ularga qarshi, ya'ni ularni asir elishga, o'ltirishga ro'shan pakt ato qildik. Sura Nisa 88, 89, 90, 91-oyat to'g'risida. Sahabalarning Uhud urushiga qatnashmay qaytib kelganlar haqida qilgan ixtilofini ayblash to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mu'minlarning munofiqlar to'g'risida ikki bo'linib ketganligini aybladi. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida ixtilof paydo bo'ldi. Imom Ahmad Zayd ibn Sabitning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom kofirlar bilan urushish uchun Uhudga mangdi. Uning bilan mangan bir turkum kishilar, ya'ni munofiqlar yo'lning yarmidan qaytib ketdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalar ular to'g'risidagi fikrda ikkiga bo'linib ketdi. Bir turkum kishilar ularni o'ltiramiz desa, yana bir turkum kishilar ularni o'ltirmaymiz dedi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ey mu'minlar, nimishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar? Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Madina pokizdir. Paskani narsani xuddi to'mirchining shamol sanduqqa to'mirning po'qini yo'qotgandek yo'qtidi. Ya'ni Madina munofiqlarni o'z qo'yniga olmay siqib chiqirdi. Urushdan qaytib kelgan munofiqlarning munofiqligi burun oshkor bo'lmagan edi. Yarim yo'ldan qaytib kelgandan keyin ularning munofiqligi oshkorlandi. Ondan Payg'ambar alayhissalom Madina pokiz o'rindir. U munofiqlardek paskinlarni oshkor qilib chiqarib, o'z qitiga olmay ularni tozalaydi dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat Makkada islomga kirgan mushriklarga yordam beradigan bir turkum kishilar to'g'risida tushgan. Ular Makkadan bir hojat uchun chiqdi. Ondan ular biz Muhammadning sahobalariga uchrab qolsak, bizga ulardan hech yomonlik kelmaydi dedi. Mu'minlarga ularning Makkadan chiqqanligi to'g'risidagi xabar yetib kelishi bilan mu'minlarning bir turkumi sizlar qo'rqinchoqlarga qarshi otlanib ularni o'ltiringlar. Ular sizlarga qarshi dushmanlaringlarga yordam berdi dedi. Müminlerning ichidan yana bir turkum kishilar mundoq dedi. Subhanalloh, Alloh paktur. Sizlar haqiqatan sizlarga o'xshash iymon etgan kishilarni o'ltiramsizlar?
Ular hijrat qilmaganligi va o'zining yurtlarini tashlab Madinaga kelmaganligi uchun ularning qonlari va mollari sizlarga halolmi dedi. Ular bu ixtilof sababi bilan ikkiga bo'linib ketdi. Payg'ambar alayhissalom ularning qishida bo'lsa-mu, u ikki guruhning hech qaysining fikriga e'tiroz bildirmadi. Shuning bilan bu vaqtda Alloh taolaning bu oyatni nozil qildi. Ey mu'minlar, nemishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar. Allah ularning qilmishlari tufaylidan ularni kofirlar hukmida qildi. Allah azdurgan kishilarni sizlar hidoyat qilmoqchi bo'lamsizlar. Kimniki Allah gumroh qildikan, sen uningga hargiz to'g'ri yo'l tepib bera olmaysan. Ya'ni Alloh taolo ularni xatolikka yuzlandirdi. Ularning qilmishlari tufaylidan ularning osiylik qilganligi, payg'ambar alayhissalomga qarshilik qilganligi va nohaq yo'lga ergashganligi uchun shunday bo'ldi. Ular sizlarning o'zlarida kofir bo'lishinglarni, shuning bilan o'zlariga o'xshash bo'lishinglarni umid qiladi. Ya'ni ularning shuni umid qilishi sizlarni bek yomon ko'rganligi va sizlarga qattiq dushmanligi bo'lganligi uchundir. Ular Alloh yo'lida hijrat qilmoqcha, ya'ni hijrat qilish orqali iymonini isbot qilmoqcha, ularni do'st tutmanglar. Agar ular Alloh yo'lida hijrat qilishdan yuz o'rasa, ularni qayerda topsanglar, shu yerda tutib o'ltiringlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundaq deydi: Agar ular o'zlarining kufrligini oshkorlasa, o'ltiringlar. Urush qilishga bo'ladigan va bo'lmaydigan kishilar to'g'risida. Ondan Alloh taolo yuqoridagi o'ltirishga bo'ladi, o'ltiringlar degan kishilardan bir turkum kishilarni farqlantirib mundaq deydi: Faqat sizlar bilan o'zlari orasida ahd bo'lgan bir qavmga sig'inganlar buningdan mustasno. Ya'ni ular sizlar bilan ahd tuzishgan kishilarning qishig'iga berib olsa, ularga shu hukm bo'yicha muomala qilinglar. Ya'ni sizlar bilan ahdisi bor kishilarni o'ltirishinglar durust emas. Shuningdek ularni o'ltirmanglar. Bu Sudi ibn Zayd va ibn Jarirning so'zidir. Sahih Buxorida musulmonlar bilan kofirlarning Hudaybiyada tuzgan kelishimining bir moddasi mundaq deb bayon qilingan: Kimki Qurayshning kelishimi va uni ahdisiga kirishni xolisa kirsin. Kimki Muhammad alayhissalom va uni sahobalarining kelishimiga va ahdisiga kirishni xolisa kirsin. Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Bu oyatning hukmini Alloh taolaning urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda mushriklarni qayerda uchratsanglar, shu yerda o'ltiringlar. Sura Tavba 5-oyatning bir qismi degan oyatni amaldan qoldirdi. Yoki sizlarga qarshi urush qilishdan yoki o'z qavmiga qarshi urush qilishdan yuraklari siqilib, ya'ni sizlar tarafma emas, o'z qavmi tarafma emas bo'lib, sizlarga kelganlar buningdan mustasno. Ya'ni mundaqlarni o'ltirmanglar va asir olmanglar. Agar Alloh xolisa, ularni sizlarga musallat qiladi. Ular albatta sizlar bilan urushatdi. Ya'ni Alloh ularni kuchli qilib, sizlarga qarshi urush qilishga jur'atlik qiladi. Agar ular sizlardan yiroq tursa, ya'ni sizlarga cheqilmasa, sizlar bilan urushmasa va sizlarga taslim bo'lsa, Alloh sizlarning ularga hujum qilishinglarga hargiz ruxsat qilmaydi. Ular Badr kuni Hashim jamoatidan mushriklar bilan majburiy urushga chiqqan Abbos va uningdan boshqa urush maydonida urushishni yomon ko'rgan holda majburiy kelgan kishilardir. Shuning uchun payg'ambar alayhissalom u kuni Abbosni o'ldirishdan to'sib, asir elishga buyurdi. Iymonini izhor qilish bilan sizlardanmi omonlikqa erishmoqchi va qavmiga qaytganda kufrni izhor qilish bilan o'z qavmidanmi omonlikqa erishmoqchi bo'lgan ikkinchi bir xil kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Shayatunlari, ya'ni munofiq katibashlari bilan yolg'iz joyda tepishganda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan bilamiz, faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, mu'minlarni masxara qilamiz deydi. Sura Baqara 14-oyatning bir qismi. Ular har qachon fitna fasodga, ya'ni kufrga yoki musulmonlar bilan urush qilishga chaqirilsa, o'zlarining uningdan tortadi. Ibn Jarir Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, shakl jihatdan musulmon bo'lib qo'yib, ondan Qurayshning qishig'iga qaytib berib, butlarga ibodat qilish bilan bu yerdami va u yerdami har ikki tarafda xotirjamlikni izlagan bir turkum makkalik kishilar haqida tushdi. Ondan Alloh taolo agar ular musulmonlardan yiroqlashmasa va ular bilan kelishim tuzmasa, ular bilan urush qilishga buyurdi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Agar ular sizlardan yiroq turmasa, sizlarga taslim bo'lmasa, sizlar bilan urushishdan qo'l yig'masa, bu chaqda ularni qayerda ko'rsanglar, shu yerda asir elanglar, tutib o'ltiringlar.
Ularning xiyonati sababli sizlarga ularga qarshi, ya'ni ularni asir ilishga, o'ltirishga ro'shan pakat ato qildik. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihatdan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan. Mu'minlarni jihadga qiziqtirgin. Allohning kofirlar kuchini to'sidiganligimi haqiqatdir. Allohning kuchi eng zo'rdir. Allohning jazosi eng qattiqdir. Kimki kishilar orasida yaxshi ish uchun shafaat qilsa, uningdan, ya'ni yaxshi ishdan uning nasibasi bo'ladi. Kimki biror yomon ish uchun shafaat qilsa, uningdan, ya'ni yomon ishdan uning nasibasi bo'ladi. Alloh hamma ishga qodirdir. Sizlarga bir kishi salom bersa, uningga texim yaxshi salom bilan javob qaytaringlar. Ya'ni bir kishi assalomu alaykum deb salom bersa, uningga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu danglar. Yoki uning salomini aynan qaytaringlar. Ya'ni va alaykum assalom danglar. Allah haqiqatan hamma narsadan, ya'ni bandalarining cho'ng kichik ishlaridan hisob olg'uchidir. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah cheksiz bo'lgan qiyomat kunida sizlarni hisob ilish uchun mashargohga jazman yig'idi. Allohdanmi to'g'ri so'zli kim bor? Ya'ni so'zida, va'dasida Allohdanmi sodiq hech kim yo'q. Sur Nisa 84, 85, 86, 87-oyat to'g'risida. Allah Taala payg'ambarini jangga yolg'iz chiqishga buyurganlik to'g'risida. Allah Taala bandisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalomni jangga yolg'iz chiqishga buyurib mundoq deydi. Sen faqat o'zingga javobgarsan. Ibn Abu Hatim Abu Ishoqning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men Baro ibn Azibdan yolg'iz bir kishi 100 dushmanga hujum qilsa, u kishi Allah Taolaning o'zinglarni halokatga tashlamanglar. Sura Baqara 195-oyatning bir qismi. degan oyatida bayon qilingan kishilarning qatoridan bo'lib qolarmi deb so'radim. Baro ibn Azib yo'q, chunki Alloh taolo payg'ambarni yolg'iz urush qilishga buyurib, "Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihatdan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan. Mu'minlarni jihadga qiziqtirgan" degan dedi. Kimki jihatdan yuz o'rsa, payg'ambar alayhissalomga hech qanday gunoh yo'q. Şoň Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihatdan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan." Imom Ahmad Abu Ishoqning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Barodin o'zini mushriklarning ichiga atgan, ya'ni o'zi yolg'izlab bir necha mushrikqa hujum qilgan kishi o'zini halokatga tashlag'uvchilarning qatoridan bo'lamdi deb so'radim. U yo'q deb javob berib, mundaq dedi: "Chunki Alloh taolo payg'ambarini avatib, ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihatdan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan" degan edi. Ya'ni o'zinglarni halokatga tashlamanglar degan oyat bo'lsa, sadiqa qilish haqida tushgandir. Biz bu oyatning shu ma'noda ekanligini Sur Baqaraning 195-oyatida bayon qilib o'tdik. Mu'minlarni urush qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Mu'minlarni jihadga qiziqtirgan. Badr kuni payg'ambar alayhissalom ularning saflarini tuzatib, ularni urush qilishga rag'batlantirib mundaq dedi: "Sizlar kengligi osmon ziminchilik keladigan jannatga oldiranglar." Mu'minlarni urush qilishga qiziqtirgan nurg'unlagan hadislar bor. Tövandagi hadislar shulardan bir nechasidir. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Kimki Alloh taologa va uning payg'ambariga iymon keltirsa, namoz o'qisa, zakot bersa va Ramazonning ro'zasini tutsa, u Alloh taoloning yo'lida hijrat qilsin yoki tug'ilgan yerida yashsin, ya'ni hijrat qilmasin, Alloh taoloning ustiga uni jannatga kirgizish haqli bo'lib qoladi." Sahabalar: "Ey Allohning payg'ambari, biz buning bilan kishilarga xush bishorat beraylikmi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Shak shubhisizki, Alloh taolo jannatda o'zining yo'lida jihad qilgan kishilar uchun tayyorlagan 100 xil daraja bor. Har ikki darajaning orlig'i osmon zaminning kengligi bor. Sizlar Alloh taolodan tilagan vaqtida Firdavs jannatini tilanglar. U jannatning eng esli va eng oliysidir.
Uning ustida shafqatlik Alloh taolaning arshi bordir va jannatlarning o'stanglari uningdan etilib chiqadi. Imom Muslim Abu Said Xudriydan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Abu Said, kimki Alloh taolaning parvardigori ekanligiga, islomning haqiqiy din ekanligiga va Muhammad alayhissalomning payg'ambar ekanligiga rozi bo'lsa, uningga jannat vojib bo'ladi. Ondan Abu Said bu so'zdan hayron qilib, "Ey Allohning payg'ambari, menga uni qayta deb bergan" dedi. Payg'ambar alayhissalom so'zini qaytarib berib mundoq dedi: "Jannatda Alloh taolaning bandasini 100 daraja ko'taradigan, har ikki darajaning oraliqi osmon zaminda kelgan yana bir ish bor." Abu Said Allohning payg'ambari, "U nima?" deb javob so'radi. Payg'ambar alayhissalom u bo'lsa, Alloh taolaning yo'lida jihad qilishdir deb javob berdi. Allohning kofirlar kuchini to'sadiganligi haqiqatdir. Ya'ni ular jihadga qiziqtirishing, ularning jangovarligini oshiradi. Islomni qo'g'dash yo'lida chidamliq va savarchan qiladi. Dunyo va oxiratda Allohning kuchi eng zo'rdir. Allohning jazosi eng qattiqdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: "Agar Alloh xolsa, albatta sizlarni urushga taklif qilmasdinlar, ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymoninglarni sinash uchun jihadga amr qildi." Sura Muhammad 4-oyatning bir qismi. Yaxshi shafaat va yomon shafaat to'g'risida. Kimki kishilar orasida yaxshi ish uchun shafaat qilsa, uningdan ya'ni yaxshi ishdan uning nasibasi bo'ladi. Kimki biror yomon ish uchun shafaat qilsa, uningdan ya'ni yomon ishdan uning nasibasi bo'ladi. Imom Buxoriy va Muslim bu vaqtda payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: "Shafaat qilinglar, ajrga erishsizlar." Ya'ni yaxshilikqa yaxshilik, yomonlikqa yomonlik bo'yicha Alloh taolo o'zining payg'ambari orqali xohlaganini hukm qiladi. Mujohid ibn Jabar mundoq deydi: "Bu oyat kishilarning o'zaro shafaat qilishi to'g'risida tushgan. Alloh hamma ishga qodirdir." Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ato, Atiya, Qatoda va Matar va Varroq qatorliqlar mundoq deydi: "Bu oyatga qodirdir degan saqlovchidir deganlik bo'ladi." Undaqda oyatning ma'nosi Alloh hamma narsani saqlovchidir degan bo'ladi. Mujohid mundoq dedi: "Guvoh bo'lg'uchidir." Undaqda oyatning ma'nosi Alloh taolo hamma narsa guvoh bo'lg'uchidir deganlik bo'ladi. Yana bir rivoyatda u mundoq dedi: "Hisob olg'uchidir." Undaqda oyatning ma'nosi Alloh taolo hamma narsadan, ya'ni bandalarning qilgan cho'ng kichik hamma ishlaridan hisob olg'uchidir deganlik bo'ladi. Salomga yaxshi javob qaytarish to'g'risida. Sizlarga bir kishi salom bersa, uningga texim yaxshi salom bilan javob qaytaringlar. Ya'ni bir kishi assalomu alaykum deb salom bersa, uningga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu danglar yoki uning salomini aynan qaytaringlar. Ya'ni va alaykum assalom danglar. Ya'ni salomga salom qo'shib qaytarish mustahabdir. O'zini qaytarish farzdir. Imom Ahmad Imron ibn Husaynning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Assalomu alaykum" deb salom berdi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytardi. Salom qilgan kishi berib o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom uni savob dedi. Yana bir kishi kelib, "Ey Allohning payg'ambari, assalomu alaykum va rahmatulloh" dedi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytarib, salom bergan kishi o'ltirdi. Undan payg'ambar alayhissalom 20 savob dedi. Yana bir kishi kelib, "Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu" dedi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytardi. Ondan o kishi kelib o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom 30 savob dedi. Zimmilar, ya'ni musulmonlarga to'lam to'lab ularning orasida yashaydigan Yahudi va xristianlarga musulmonlar baldur salom qilmaydi. Ular musulmonlarga bosh salom qiladi. Musulmonlar ularning salomiga javob qaytarganda qo'shib qaytarmaydi. Balki ular va alayka, ya'ni salom bo'lsin degan so'z bilan javob qaytardi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Ibn Umar radhiyallohu anhu Umardan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Yahudilar sizlarga salom qilganda assalomu alayka, ya'ni san o'lim bo'lsin deydi. Sizlar uningga va alayka, ya'ni san bo'lsin degan so'z bilan javob qaytaringlar. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Sizlar Yahudi va xristianlarga bosh salom qilmanglar. Sizlar ular bilan yo'lda uchrashib qolganda, ularning yo'lini tor yeriga qistanglar. Imom Abu Davud Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi:
Jinim ilket bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlar mu'min bo'lmoqcha jannatga kira olmaysizlar. O'zaro do'stlik o'rnatmoqcha mu'min bo'la olmaysizlar. Men sizlarni qilsanglar o'zaro do'st bo'lishadigan bir ishga boshlab qo'yaymi? U ish oranglarda salomni umumlashtirishdir. Allah sheksiz bo'lgan qiyomat kunida sizlarni hisob elish uchun mashargohga jazman yig'adi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh taolo har bir kishiga uning qilgan ishiga qarab jazo yoki mukofot beradi. Allohdanmi to'g'ri so'zda kim bor? Ya'ni so'zida, va'dasida Allohdanmi sodiq hech kim yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Mümin adamni savallik bilan emas, qasdan o'ltirishi hech durust emas. Kimki biror mu'minni savallik bilan o'ltirib qo'ydi ekan, u bir mu'min qulni ozod qilishi va o'ltirilguchining varislariga diyet to'lish kerak. Ular, ya'ni o'ltirilguchining varislari diyetni kechirim qilsa, shuning bilan qotil uni to'lamasa, hech bog yo'qdir. Agar o'ltiruvchi mu'min sizlarga dushman kuffar qavmdan bo'lsa, bu chaqda o'ltirib qo'yg'ichi bir nafar mu'min qulni ozod qilishi lozim. Diyet kelmaydi, chunki o'ltirilguchining egisi musulmon bo'lmag'achqa uningga varis bo'lmaydi. Agar o'ltirilguchi oranglarda muahida bo'lgan kuffar qavmdan bo'lsa, uning varislariga diyet to'lash va bir nafar qulni ozod qilish kerak. Ozod qildigan qul topolmagan odam, ya'ni qul ozod qilishga qodir bo'lolmagan odam tavbasini Allohning qabul qilishi uchun uzildirmay 2 oy ro'za tutishi lozim. Alloh hammani bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Kimki bir mu'minni qasddan o'ltirdi ekan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi. Allohning g'azabiga va la'natiga duchor bo'ladi. Alloh uningga oxiratda qattiq azob tayyorlaydi. Sura Nisa 92-93 to'g'risida. Mu'minni savallik bilan o'ltirib qo'yishning hukmi to'g'risida. Kimki biror mu'minni savallik bilan o'ltirib qo'ydi ekan, u bir mu'min qulni ozod qilishi va o'ltirilguchining varislariga diyet to'lash kerak. Imom Buxoriy va Muslim bu vaqtda Ibn Mas'uddan payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taoladan boshqa ilohning yo'qligiga va mening Allohning payg'ambari ekanligimga guvohlik bergan bir musulmonning qonini to'kishni faqat jonga jon qisos ilish, turmush qilib bo'lib fahish qilganni chalma kesak qilib o'ltirish, dinni tashlab yana murtad bo'lib jamoatdan ayrilib ketgan kishini o'ltirishdan iborat mushu 3 ish la halol qila oladi. Bu 3 ishdan birini qilgan kishini har qanday bir odamni o'z oldida o'ltirishi yoki o'limga hukm qilishi durust emas. Buni faqat musulmonlarning boshlig'i yoki uning o'rinbosari hukm qiladi. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida ixtiloflar bor. Mujohid va boshqalar mundoq deydi. Bu oyat Abu Jahlning ona bir qarindoshi Iyash ibn Abu Rabi'a to'g'risida tushdi. Ularning onasi Asma binti Muharraba edi. Iyash iymon etganligi uchun o'zini ona bir qarindoshi Abu Jahlni va uning bilan birlikda o'zini azoblagan Haris ibn Yazidni o'ldirib o'tdi. Aslida Iyash uzundan beri o'zini azoblaganlik uchun Haris ibn Yazidga ko'nglida g'um saqlab yurgan edi. Haris ibn Yazid musulmon bo'ldi va Madinaga hijrat qildi. Iyash buni bilmaydi. Makkani fath qilgan kuni Iyash Harisni ko'rib, uni texicha o'zining burunqi kufrligida deb gumon qilib, uni o'ldirib o'tdi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundoq deydi. Bu oyat Abu Darda to'g'risida tushgan. U qilichi bilan birisini chaqmoqchi bo'lganda, u odam men iymon etdim deb tursimi, uni o'ldirib o'tdi. Bu ish payg'ambar alayhisalom xabar qilganda Abu Darda u odamdan o'limdan qutulish uchun shundoq degan deydi. Payg'ambar alayhisalom uningga sen uning yuragini yerib ko'rdingmi dedi. Bu sahih kitoblarda voqeani Abu Dardadan boshqasi qilgan deyilgandir. Kimki biror mu'minni savallik bilan o'ltirib qo'ydi ekan, u bir mu'min qulni ozod qilishi va o'ltirilguchining varislariga diyet to'lash kerak. Bu ikki hukm bir mu'min savallik bilan o'ltirib qo'yganda vojib bo'ldi. Bu ikki vojibning birinchisi savallikdan bo'lib qolgan bo'lsa-mu, mu'minni o'ltirgan cho'ng gunohi uchun qul ozod qilish orqali kafarat berishi. Ozod qilinganligini kafir bo'lmay mu'min qul bo'lishi shartdir. Bu haqda İmam Ahmed Ansarilardan bir kishining mundoq deganligini rivoyat qildi. Ansari qora bir dedekni ilib kelib, "Ey Allohning payg'ambari, menga mu'min bir qul ozod qilish lozim bo'lib qolgan edi. Agar sen buni mu'min ekan desang, men o'zini ozod qilib o'tay" dedi.
Ondan payg'ambar alayhissalom qaradi aka, sen Allohdan boshqa ilohning yo'qligiga guvohlik beramsan dedi. U ha dedi. Payg'ambar alayhissalom, sen mening Alloh taolaning payg'ambar ekanligimga guvohlik beramsan dedi. U yana ha dedi. Payg'ambar alayhissalom, sen o'lgandan keyin tirilib qabrdan qo'pishning bo'ldiganiga ishonamsan dedi. U ha dedi. Payg'ambar alayhissalom ansariga buni ozod qilgan dedi. O'ltirilguchining varislariga diyet to'lish kerak. Bu ikkinchi vojibdir. Bu odam o'ltirilguchining egillariga diyet to'lashdan iboratdir. Diyet uchun 5 turlik to'gini to'lash vojibdir. Bu vaqt Imom Ahmad, Abu Davud, Tirmiziy, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom savallik bilan odam o'ltirilib qolgan odamning diyeti uchun 1 yoshdan 2 yoshga mangan 20 kishi va 20 erkak va 20 kishi tuga, 2 yoshdan 3 yoshga mangan 20 kishi tuga, 4 yoshdan 5 yoshga mangan 20 tuga, 3 yoshdan 4 yoshga mangan 20 tuga, jami 100 tuga hukm qildi. Bu diyet qatilning uningga mirosxo'r bo'la oladigan tuqqanlariga to'lishi vojib bo'lib, diyet beriladigan tugining pullari qatilning mol mulkidan elinmaydi. Balki qatilning mirosxo'rlarining, ya'ni biz yuqorida 33-oyatning tafsirida mirosxo'rning muayyan o'lcham bekitilgan mirosxo'rlar va muayyan o'lcham bekitilmagan, ammo qolgan mirosning hammani ola oladigan mirosxo'rlar deb ikki bo'linadiganligiga to'g'risi to'xtalgan edik. Diyetning puli muayyan o'lcham bekitilmagan mirosxo'rlarning mol mulkidan yig'ish qilindi. Ammo kafarat, ya'ni qul ozod qilish, uni qilolmasa 2 oy uzildiğine ro'za tutish qatilning o'ziga vojib bo'ladi. Agar qul ozod qilsa, uning pulini mirosxo'rlaridan yig'ish qilmay o'zlariga chiqirdi. Ro'znimi o'zini tutadi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Huzayl qabilasidan 2 ayol urushib qoldi. U ikkisining biri yana biriga tosh otdi. Tosh uni va uning qo'rqinidagi bolasini o'ldirib qo'ydi. Ondan o'likning jamoati davolashib Payg'ambar alayhissalomning qishiga keldi. Payg'ambar alayhissalom bolaning diyeti uchun bir qul yoki bir dedak berilishi, ayolning diyetini qotil ayolning mirosxo'ri bo'la oladigan tuqqanlarining berishiga hukm qildi. Bu hadis diyetning vojib bo'lishida savallikka o'xshab qoladigan ishlarning hukmi savallikning hukm bo'yicha bo'lganligini tushuntirib berdi. Ya'ni odam o'ltirishning yo'llari tuvandagidek 3 turlik bo'ldi. Birinchi, qasddan odam o'ltirish. Masalan, qo'liga odam o'ltiradigan bir narsa elib, uni o'ltirib o'tish niyati bilan o'ltirganga o'xshash. Ikkinchi, savallik bilan odam o'ltirib qo'yish. Masalan, bir kishi uxlab o'tib, yumulinib, yana bir kishining ustiga tushib ketib, uni o'ltirib qo'yganga o'xshash. Uchinchi, qasdlikka o'xshab qoladigan odam o'ltirish. Masalan, bir kishi odatda odam o'ltiradigan tosh, to'mirdek saymonlarni urish niyati bilan odatda o'ldigan yeriga qartib otmay boshqa bir yoqqa otsa, u narsa berib odam o'ltirib qo'yganiga o'xshash. Bularning har biri uchun ayrim hukm bor. Lekin ba'zi turlarining hukmlari o'xshab qoladi. Biz yuqorida qasddan odam o'ltirishning diyeti savallik bilan odam o'ltirganning diyetiga o'xshash bo'ladi dedik. Lekin o'xshamaydigan yeri buningdan odam urishga niyat qilib o'ltirib qo'yganlikdagi qasddan odam o'ldirishga qasddanlikka o'xshab qolg'achqa buningdagi diyet 3 turlik narsadan vojib bo'ladi. Diyet bo'lsa yengil diyet va og'ir diyet deb 2 xilga bo'lindi. Yengil diyet butun olimlarning birlik kelishi bilan savallik bilan odam o'ldirib qo'ygan kishiga qolganda vojib bo'ladi. Buning yengilligi birinchi, qatilning mirosxo'r bo'la oladigan tuqqanlarining diyetning pulini yig'ish qilib bersa bo'lganligi. Ikkinchi, buni 3 yilgacha ado qilib bersa bo'lganligi. Uchinchi, yuqorida bayon qilgandek 5 turlik to'gidan berish vojib bo'lganligi. Og'ir diyet qasddan odam o'ldirishga o'xshab qoladigan odam o'ldirish bilan qasddan odam o'ldirishda vojib bo'ladi. Bunun og'ir bo'lishi Hanafi va Hanbali mazhablarida qatilning 4 turlik to'gini to'lashni vojib deb qaraganligidir.
Bu 4 türlük tögü bolsa, 1 yaşdan 2 yaşqa mangan 25 tish töge, 2 yaşdan 3 yaşqa mangan 25 töge, 3 yaşdan 4 yaşqa mangan 25 töge, 4 yaşdan 5 yaşqa mangan 25 tögüdür. Bunun egir bolışı Şafii bilen Maliki mezhebidilerde qatilning 3 türlük tögini töleşni vacip deb qaragandır. Bu 3 türlük tögü bolsa, 3 yaşdan 4 yaşqa mangan 30 töge, 4 yaşdan 5 yaşqa mangan 30 töge ve boğaz tögüden 40 tögüdür. Şuna Abdur yuqorida diyet 3 türlük narsadan vacip boludu dedi. İmam Buxari Abdullah ibn Ömerning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Xolid ibn Validni Juzayma jamoatiga ularni islomga chaqirish uchun avatdi. Xolid ularni islomga kirishga chaqirganda ular biz islomga kirdik demay, biz aslidagi dinimizdan chiqdik deydi. Shuning bilan Xolid ularni o'ldirishga boshlaydi. Bu xabar Payg'ambar alayhissalom yetganda u ikki qo'lini ko'tarib, "Ey Alloh, haqiqatan men Xolidning qilgan ishidan ado judaman" dedi. Va ularning ishidan o'ldirilganlarga diyet berish va hatto ularning itining yalqigicha buzilib ketgan narsalarni to'lab berish uchun Ali roziyallohu anhuni avatidi. Bu hadisda davlat boshlig'i yoki uning o'rinbosari odam o'ldirib qo'yishga o'xshash savallik bilan qilib qolgan ishlarda uning berilgan diyet pulining davlat xazinasidan chiqarilganligini bilish bo'ladi. Ular ya'ni o'ldirilguchining varislari diyetni kechirim qilsa, shuning bilan qotil uni to'limsa hech bak yo'q. Ya'ni o'ldirilgan kishining ilgilari diyetni kechirim qilaversa, diyet to'lash vojib emas. Agar o'ldirilguchi aranglarda muahida bo'lgan kafir qavmdan bo'lsa, uning varislariga diyet to'lash va bir nafar qulni ozod qilish kerak. Agar o'ldirilgan kishi musulmon bo'lsa, uning diyeti to'liq beriladi. Olimlar agar o'ldirilguchi musulmonlar bilan ahd tuzishgan Yahudi yoki xristianlardan bo'lsa, buning diyetiga qanchalik berilganligi haqida ixtilof qilishib qoldi. Hanafiy mazhabidagilar u kishilarga berilgan diyet musulmonlarga berilgan diyet bilan o'xshash deydi. Maliki bilan Hanbali mazhabidagilar ularning erlarining diyeti musulmon erlarining diyeti bilan o'xshash. Chunki Hanafiy mazhabida ayolning diyeti o'xshash beriladi deb qaraladi. Şafii mezhebidagilar ularning diyeti musulmonlarning diyetining 3dan 1 barobar bo'ladi deydi. Hanafiy mazhabida boshqa 3 mazhabdagilar musulmonlar bilan ahd tuzishgan o'tparast va butparast kafirlarga to'lanadigan diyet musulmonlarga to'lanadigan diyetning 13dan 1 barobar bo'lganligi, ularning ayollarining diyetini erlarining diyetining yarmiga barobar kelganligida birlikka keldi. Azad qildigan qul topolmagan odam, ya'ni qul azod qilishga qodir bo'lolmagan odam tavbasini Allohning qabul qilishi uchun uzildirmay 2 oy roza tutishi lozim. Agar u kasal, hayz yoki nifos sababi bilan bo'lmay, hech qanday sababsiz rozani uzib qo'ygan bo'lsa, rozani yangi boshdan boshlab tutadi. Alloh hamman bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Qasddan odam o'ldirishga qilingan tahdid to'g'risida Allah Taala yuqorida savallik bilan odam o'ldirib qolganlikning hukmini bayon qildi. Endi bu yerda qasddan odam o'ldirishning hukmini bayon qilishga boshlab mundoq deydi. Kimki bir mu'minni qasddan o'ldiradigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. Bu oyat Qur'onning ichidagi boshqa oyatlarda Alloh taologa sherik keltirishdek qattiq cho'ng gunoh bilan bir yerda keltirilgan. Bu cho'ng gunohni qilib solgan kishi uchun qattiq bir tahdiddir. Allah Taala bu gunohni Allohga sherik keltirishdek cho'ng gunoh bilan bir yerda keltirib mundoq deydi. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Alloh harom qilgan nahaq odam o'ldirish ishini qilmaydi. Sura Furqon 68-oyatning bir qismi. Aytqanki, sizlar kelib anglanglar. Alloh harom qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allohga hech narsani sherik keltirmanglar. Ota-onanglarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yoshirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib nahaq odam o'ltirmanglar. Haqli ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sura An'am 151-oyatning bir qismi. Qasddan odam o'ltirishning haromligi haqida kelgan hadislar nihoyat ko'p bo'lib, bu yerda ulardan bir nechini bayon qilib o'tamiz. Imom Buxoriy va Muslim ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni kishilar orasida oldi bilan qilinadigan hukm qon to'g'risida bo'ladi.
İmam Abu Davud Ubade ibn Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Mümin haram qonga petib qolmaganlar bo'lsa, ya'ni qasddan odam o'ltirib qo'ymaganlar bo'lsa, bo'yni ustun yaxshi holatda turdi. Namoda haram qonga petib qolgan bo'lsa, qiyin holatga tushib qoladi. Yana bir hadisda mundaq deb rivoyat qilindi. Alloh taolaning dargohida bir musulmonni o'ltirib qo'ygandan butun dunyoni yo'qotib qo'ygani yaxshiroqdir. Qasddan odam o'ltirgan kishining tavbasi qabul qilinadi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma qasddan odam o'ltirgan kishining tavbasi qabul qilinmaydi deb qaraydi. Bu haqda Imom Buxoriy Ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kufiylik olimlar bu haqda ixtiloflashib qoldi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning qishig'iga berib, uningdan bu to'g'riliq so'ragan edim, u mundaq deb javob berdi. Kimki bir müminni qasddan o'ltirdigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi degan oyat Qur'onning ichida oxirida tushgan oyatdir. Hech nima, ya'ni hech qanday bir oyat uning hukmini amaldan qoldirmadi. Ya'ni bu oyatning hukmining amaldan qoldirilmaydiganligiga qaraganda uning tavbasining qabul bo'lmaydiganligi ehtimolga yaqindir. Salaf va xalaf olimlarining ko'p sondikilari qasddan odam o'ltiruvchining qilgan tavbasi qabul qilindi dedi. U odam chin ko'ngildan tavba qilsa, Alloh taologa yilinsa va yaxshi amal ibodat qilsa, Alloh taolo uning yomon ishlarini yaxshi ishlarga almashtirib beradi. O'ltirilgan kishini uning yomonliklarini o'rniga yaxshilik berish bilan rozi qiladi. Alloh taolo gunohlarni kechiradiganligi to'g'risida mundaq deydi. Ular Allohga ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Alloh harom qilgan nahaq odam o'ltirish ishini qilmaydi, zina qilmaydi. Kimki bu gunohlarni qiladigan, oxiratda u jazoga uchraydi. Qiyomat kuni uningga hassilab azob qilindi. U mangu azob ichida xorlangan holda qoladi. Faqat ularning ichidan bu dunyodagi chig'ida tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla bu holda qolmaydi. Allah ularning gunohlarini yaxshilikqa almashtirdi. Allah to'liq mag'firat qilg'uchidir va marhamat qilg'uchidir. Sura Furqon 68, 69, 70 oyatlar. Bu boshqa oyat hukmini amaldan qoldirgan oyatdir. İbn Abbas deganidek bu oyat mushriklar to'g'risida tushgan. Yuqoridagi oyatlar mu'minlar to'g'risida tushgandir. Ya'ni mu'min odam o'ltirib tavba qilsa, tavba qilsa, uning gunohi kechirilmaydi. Ammo kafir odam o'ltirib ondan iymon etsa, uning gunohi kechiriladi. Deyish her ikki oyatning bosh oyog'idagi mazmunlarga uyg'un kelmaydi. Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jimi gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhisizki Allah nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Sura Zumar 53-oyat. Bu kufrlik, shirik, dinga shak keltirish, munofiqlik qilish, odam o'ltirish, fosiqlik qilish va undan boshqa barliq gunohlarga umumiydir. Kimki mushu gunohlardan birini qilib qo'yib, uning gunohiga tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qiladi. Allah haqiqatan Allohga sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xolgan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Sura Nisa 48-oyatning bir qismi. Bu oyat sherikdan boshqa gunohlarga umumiydir. Qotillarning o'zlarining gunohlarini Allohning kechiradiganligiga cho'nqur umid bog'lashi uchun bu oyat qasddan odam o'ltirgan kishining hukmini tushuntirib kelgan oyatning 5-ida bir qitim va uning keyinda yana bir qitim bayon qilingan. İmam Buxoriy va Muslimning rivoyat qilgan hadisida Bani Isroildan bir kishining 100 kishini o'ltirganlik qissasi bor. U 100 kishini o'ltirib bo'lib bir olimdan "Menga tavba bormi?" deb so'rabdi. U olim "Sen bilan tavbaning orliqida kim to'saq bo'la oladi?" deb uni Alloh taolo ibodat qilgan bir shaharga berishga buyurdi. Shuning bilan u shaharga qarab yo'lga chiqib, yo'lda o'lib qopti. Ondan uni rahmat faristalari elib ketibdi. Ya'ni uning tövbesi qabul qilinibdi. Alloh taolo Bani Isroilning ichidan 100 kishini o'ltirgan kishining tövbesini qabul qilgan yerda bu ummatning ichidan odam o'ltirgan kishining tövbesini albatta qabul qiladi. Chunki Alloh taolo ularning, ya'ni Bani Isroillarning ustidagi og'ir majburiyatlarini kechirib o'tdi va bizning payg'ambarimizni oson, haq din bilan avatdi.
Kimki bir müminni qasdan o'ltirdigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Abu Hurayra radhiyallohu anhu va salaflardan bir turkum olimlar mundoq deydi. Agar Alloh taolo o kishini jazolasa, u kishining jazosi bo'ladi. Har qanday bir gunoh uchun kelgan tahdid shundoq bo'ladi. Va lekin o kishini jazodan saqlab qolgan yaxshi amal ibodatlarmi bo'lishi mumkin. İbn Abbas radhiyallohu anhuma va uning bilan bir fikrdagi kishilar qotilga tavba yo'q degan bo'lsa, ko'p sondagi olimlar qotilni do'zaxdan qutuldiradigan amali bo'lmasa, u do'zaxga kirdi deydi. Biz bularning so'zlariga asosan qotilni do'zaxga kirdi deb faraz qilsaqmi, u do'zaxda mangu qolmaydi. Oyatdagi mangu qoladi degan so'z uzun turdi degan ma'noni ifodalab beradi. Oyatdagi mangu qoladi degan so'z bo'lsa, uzun turdi degan ma'noni ifodalab beradi. Zarradan kichik iymon bor kishining do'zaxda qilib qolmaydiganlik to'g'risida Imom Buxoriy va Tirmiziy payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Dilida zarradanmi kichik iymon bor kishimi jazman do'zaxdan chiqadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohning yo'lida, ya'ni g'azotga atlangan vaqtinglarda haqiqatlab ish qilinglar. Ya'ni mu'min yoki kofirlikni aniq bo'lguncha o'ltirishga oldirib ketmanglar. Sizlarga musulmon bo'lganligini bildirib salom bergan odamga dunyoning mol-mulkini, g'animatni ko'zlab sen mu'min emassan demanglar. Ya'ni o'lishdan qo'rqib salom berding deb uni o'ltirib etmanglar. Allohning dargohida mundoqlarni o'ltirishdan sizlarni behojat qildigan nurg'un g'animatlar, ya'ni savob bor. Ilgari sizlarmi ana shundoq kafir edinglar. Keyin Alloh sizlarga iymonni iltifot qildi. Ularni o'zinglarga selishtirib, haqiqatlab ish qildinglar. Alloh sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Sura Nisa 94-oyat to'g'risida. Salom qilish islomning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Imom Ahmad Ikramadan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Salim jamoatidan bir kishi bir turkum sahobalarning qishidan qo'ylarini haydagach ularni salom qilib o'tdi. Shu chaqda sahobalar u bizga faqat bizning ziyon yetkazishimizdan saqlanish uchun salom qildi deyishdi. Ondan ular uni o'ltirib o'tib, uning qo'ylarini payg'ambar alayhisolamning qishiga ilib kelganda, ey mu'minlar, Allah yo'liga, ya'ni g'azotga atlangan vaqtinglarda haqiqatlab ish qilinglar. Ya'ni mu'min yoki kofirlikka aniq bo'lguncha o'ltirishga oldirib ketmanglar. Sizlarga musulmon bo'lganligini bildirib salom bergan odamga dunyoning mol-mulkini, g'animatni ko'zlab sen mu'min emassan demanglar. Ya'ni o'lishdan qo'rqib salom berding deb uni o'ltirib etmanglar degan oyat tushdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi o'ljining qishida edi. Ondan musulmonlar uning qishiga bordi. U kishi assalomu alaykum dedi. Musulmonlar uni o'ltirib o'tib o'ljisini ilib oldi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundoq deydi. Oyatning dunyoning mol-mulkini degan so'zidan heliqi o'lji maqsad qilingandir. Imom Ahmad Qah Ibn Abdullohdan uning otasining mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bizni Izom degan yerga avatdi. Men bir turkum musulmonlar bilan birga chiqdim. Ularning ichida Abu Qatoda, Haris ibn Rabi'a va Muhlim ibn Jusama ibn Qays bor edi. Biz yo'lga chiqib Izom degan yerning bir tuzlanligida turgan edik. Bizning qishimizdan Amir ibn Azbat Ashja'i bir to'gi bilan o'tdi. Uning yuk taqinlari va sut qochisi bor ekan. U bizning qishimizdan o'tganda bizga salom qildi. Biz jim turdik. Mahlam ibn Jusama uningga itilib berib, uni bir narsa bilan urib o'ltirib qo'ydi va uning to'gisini va yuk taqinlarini tortni ilib oldi. Biz payg'ambar alayhisalom qishiga kelgan uning bo'lgan ishni xabar berdik. Shuning bilan biz to'g'riliq bu oyat tushdi. Hafiz Abu Bakr Bazzar ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhisalom bir qo'shinni bir yerga avatdi. U qo'shinda Miqdod ibn Asvad bor edi. Ular kofirlarning qishiga kelganda kofirlarning hammasi tarab ketganligi, lekin mol-mulki jiq bir kishining medirlamay qilib qolganligini ko'rdi. U kishi ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh deb iymon etdi. Miqdod uning itilib berib, uni o'ltirib qo'ydi. Ondan uning hamrohlarining ichidan bir kishi uningga ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh deb iymon etgan bir kishini o'ltirdingmi?
Allohning nomi bilan qasamki, men berib bu ishni payg'ambar alayhissalomga deyman dedi. Ondan ular payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelganda, "Ey Allohning payg'ambari, bir kishi iymon etdi, ondan Miqdod uni o'ltirib etdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom Miqdodni chaqiranglar dedi. U kirdi. Uningga "Ey Miqdod, sen ashhadu an la ilaha illalloh degan bir kishini o'ltirdingmi? Qiyomat kuni ashhadu an la ilaha illalloh oldinga kelsa qanday qilsan?" dedi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ondan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Payg'ambar alayhissalom Miqdodga mundaq dedi. Kafirlar ishida iymonini yo'shirib kelgan bir mu'min o'zining iymonini oshkor qilsa, sen uni o'ltirib etding. Senmi burun Makkaga chiqqanda iymonini yo'shiratding-ku. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Allohning dargohida mundaqlarni o'ltirishdan sizlarni behojat qildigan nurg'un g'animatlar, ya'ni savob bor. Ya'ni Allohning dargohidagi halol rizq o'zining musulmonligini salom berish orqali isbotlab turgan kishiga u bizga mol mulkini saqlab qilish uchun salom qildi deb tuhmat qilib, uni o'ltirib erishmoqchi bo'lgan mol mulkdan yaxshidir. Ilgari sizlarmi ana shundoq kafir edinglar, keyin Alloh sizlarga iymonni iltifot qildi. Ya'ni sizlarmi burun o'zining iymonini kafirlardan yo'shirgan hiliqi kishining holatida edinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Yod etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida oz sonliq bo'lib bo'zaq qilingan edinglar. Sura Anfal 26-oyatning bir qismi. Ilgari sizlarmi ana shundoq kafir edinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlarmi xuddi u padichi iymonini yo'shirgandek iymoninglarni yo'shiratdinglar. Ularni o'zinglarga sevishtirib, haqiqatlab ish qildinglar. Alloh sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Said ibn Jubayr mundaq dedi. Bu oyat tahdid uchun kelgandir. Bismillahirrohmanirrohim. Mu'minlardan o'zrisiz, ama to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar, buningdan mustasno. Jihadga chiqmaganlar, Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi. Alloh mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilarni jihadga chiqmaganlardan bir daraja ustun qildi. Bu ikki xil kishilar, ya'ni o'zrisi bo'lib jihadga chiqolmaganlar va jihadga chiquvchilarning hammasiga Alloh jannatni va'da qildi. Alloh jihad qiluvchilarga buyuk ajr ato qilib, ularni o'zrisiz turib jihadga chiqmaganlardan ortiq qildi. Alloh ularga baland martabalar, mag'firat va rahmat ato qildi. Alloh mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Nisa 95-96-oyat to'g'risida. Jihad qilg'uchilar bilan jihadga chiqmay qilib qolganlarning barobar bo'lmaydiganlik to'g'risida. Imom Buxoriy Baroining mundaq deganligini rivoyat qildi. Mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qilg'uchilar bilan barobar bo'lmaydi degan oyat tushganda payg'ambar alayhissalom Zaydni chaqirib, uni bu oyatni yozishga buyurdi. Ibn Ummu Maktum kelib o'zining ko'zining ko'r ekanligidan shikoyat qildi. Ya'ni mening ko'zim ko'rmas tursa, qandoq jihadga chiqa olayman dedi. Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. O'zrisiz, ama to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar buningdan mustasno. Ya'ni Imom Buxoriy Sahih ibn Saidning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Marwan ibn Hakamni masjidda ko'rdim. Men uning qishig'iga berib o'ltirdim. Ondan Marwan ibn Hakam bizga mundaq deb so'zlab berdi. Zayd ibn Sabit mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi degan oyatni payg'ambar alayhissalom mening yozishim uchun o'qib berayotganda Ibn Ummu Maktum payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, agar men jihad qilishga qodir bo'la olsam, albatta jihad qilardim" dedi. U ama edi. Ondan Alloh taolo payg'ambariga vahiy qilish uchun farishta tushirdi. Payg'ambar alayhissalomning yo'tisi mening yo'tamning ustida edi. Payg'ambar alayhissalomning yo'tisi mening yo'tamni sundirib o'tadigandak darajada ig'irlashdi. Toki farishta payg'ambar alayhissalomga vahiyni yetkazib bo'lib qaytib ketguncha shundoq bo'ldi. Alloh taolo shu chaqda o'zrisiz, ama to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar buningdan mustasno degan oyatni tushirganligini aytdi. Tirmizi Ibn Abbos
radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mo'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi. degan oyat Badrga chiqqanlar bilan uningga chiqmay qilib qolganlar barobar bo'lmaydi deganlik bo'ladi. Bu oyat Badr urushida tushgan edi. Abu Ahmad ibn Jahshi va ibn Maktub: "Ey Allohning payg'ambari, biz ikkimizning ko'zi ko'rmaydi. Bizga jihadga chiqmasligimiz uchun ruxsat bormidi?" dedi. Ondan bu oyat tushdi. O'zrisiz, ama, to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar buningdan mustasno. Alloh taolo jihad qiluvchilarni o'zrisiz jihadga chiqmay qolgan kishilardan bir daraja ustun qildi. Allah mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilarni jihadga chiqmaganlardan bir daraja ustun qildi. Ya'ni jihad qiluvchilarni mo'minlarning ichidan o'zrisiz jihadga chiqmay qolgan kishilardan ortiq qildi. Mo'minlardan jihadga chiqmaganlar Allah yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi. Bu oyat hamma umumiydir. Ondan Alloh taolo o'zrisiz, ama, to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar buningdan mustasno degan oyat tushirib, oqsoq va kasalga o'xshash o'zrisi bor kishilarning jihadga chiqmasligini durust qildi va ularni o'zra egillarini umumiy oyatning hukmidan chiqarib etdi. Ya'ni yuqoridagi oyat hamma kishiga umumiylik edi. Keyingi oyat tushgan hamon qarg'u, oqsoq va kasalga o'xshash o'zrli kishilar yuqoridagi oyatning umumiy hukmi ichidan chiqarib etildi. Bu o'zrli kishilar jihadga chiqmay qilib qolsa hech gunoh bo'lmaydi. Balki ularning darajasi mujohidlar bilan o'xshash bo'ladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki, Madinada sizlar bilan birga yo'l yurmagan va jilg'alarni kesib o'tmagan, lekin savobda sizlar bilan o'xshash bo'ladigan kishilar bor. Buni anglaganda sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, ular Madinadami?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, ularning o'zrisi bo'lg'achqa qilib qolgan" dedi. Bu ikki xil kishilar, ya'ni o'zrisi bo'lib jihadga chiqmaganlar va jihadga chiquvchilarning hammasiga Alloh jannatni va'da qildi. Ya'ni bu oyatda jihadning farz ayn emas, balki farz kifoya ekanligiga pokit bordir. Jihad farz ayn va farz kifoya deb ikki qism bo'ladi. Farz ayn bo'lsa, hamma kishilar qilmas bo'lmaydigan farzdir. Azaldan islom davlati bo'lib, musulmonlar hukm surib kelgan davlatlarni kafirlar besib olgan bo'lsa, bu holatda jihad qilish shu davlatga cho'ng kichik er ayol va atrofidagi davlatlarning musulmonlariga farz ayn bo'ladi. Qandoq kishi shu jihadga qatnashmasa yoki uni qo'llamasa qattiq gunohkor bo'ladi. Alloh taolaning qattiq jazosiga duchor bo'ladi. Ammo azaldan musulmon davlati bo'lmay, kafir davlati bo'lgan bo'lsa, buningga islomni yetkazish uchun jihad qilish farz kifoya bo'ladi. Bu jihadga musulmonlarning ba'zisi qatnashsa, qolganlar gunohkor bo'lmaydi. Allah Taala ularni oliy jannatlarda gunohlarini va xatoliklarini kechirib o'tish, ularga yaxshilik qilish yuzidan rahmat va barakat tushirib berishdan iborat marhamatidan xabar berib mundoq deydi. Allah jihad qiluvchilarga buyuk ajr ato qilib, ularni uzrsiz turib jihadga chiqmaganlardan ortiq qildi. Imom Buxoriy va Imom Muslim Abu Said Xudriydan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan jannat Alloh taolo o'zining yo'lida jihad qiluvchilarga tayyorlagan. Har ikki darajaning oraliqi osmon zaminning kengligidek keladigan 100 xil daraja bor. Bismillahirrohmanirrohim. O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turuvchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilindigan chaqda farishtalar ulardan dininglarning ishida qaysi holat edinglar deb so'raydi. Ular zaminda, ya'ni Makka zaminida biz dinni barpo qilishdan bo'za qilingan edik deydi. Farishtalar hijrat qilsanglar Allohning zamini kengra emasmidi deydi. Ya'ni shu hijrat qilmaganlarning boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nim degan yomon joy. Faqat erlardan, ayollardan, bolalardan charsiz qolgan, ya'ni hijrat qilishga char topolmagan, yo'l bilmaydigan ojizlar buningdan mustasno. Ya'ni shularni Alloh afo qilg'ay. Allah nihoyat afo qilg'uchidir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Kimki Alloh yo'lida hijrat qiladi ekan, u zaminda chiqish yo'li va kengchilik topadi. Kimki uydan Allohning va payg'ambarning tarbiyaga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh beradi.
nihoyatda mag'firat qiluvchidir va nihoyatda mehribondir. Sura Nisa 97, 98, 99, 100 oyat to'g'risida. Hijrat qila oladigan kishilarning hijrat qilmay mushriklarning ichida turishidan to'sish to'g'risida. İmam Buxoriy Muhammad ibn Abdurrahman Abu Asvadning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Madinadagi kishilarga bir qo'shin tayyorlash buyruq qilindi. Bu qo'shinga men tizimlandim. Bu Abdullah ibn Zubayrning xalifa bo'lgan zamonasida xalifalik talashib, Shamliqlar bilan urushish uchun tayyorlangan qo'shin edi. Ondan Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning ozod qilayotgan quli Ikramaga uchrashib qilib, uningga bu ishni dedim. U mening urushga chiqish uchun ismimni tizimlatganligimdan nihoyat qattiq norozi bo'lib mundoq dedi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma menga mundoq bir ishni deb bergan edi. Musulmonlarning ishidagi bir turkum kishilar payg'ambar alayhissalomga qarshi urush uchun mushriklarning sonini avutib, ular bilan birga urush qilishga keldi. Ya'ni Mekkada maxfiy musulmon bo'lgan, hijrat qilishga qodir turib hijrat qilmay mushriklar bilan birga turgan kishilar Badr urushi bo'lganda ularning niyatida payg'ambar alayhissalomga qarshi urush qilish bo'lmasimi, kofirlar bilan birga majburlangan holatda kelgan edi. Ularning ishidan birisiga o'qya tegib o'ldi yoki ularning biri qilich bilan chepib o'ldirildi. Ondan Alloh taolo ularning hukmi to'g'risida bu oyatni tushirdi. O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tomonidan ilindigan chog'da. İkramaning Muhammad ibn Abdurrahman degan bu so'zining maqsadi Alloh taolo gerçi niyatida kofir bilan birga bo'lishni xohlamsimi, ularning sonini avutib, ularning qo'shinlariga qo'shilib kelgan musulmonlarni aybladi. Senmi bu qo'shinning sonini avutmagan, chunki ular Alloh taolaning yo'lida urush qilmaydi demakchidir. Zakhak mundoq deydi. Bu oyat payg'ambar alayhissalom bilan birga hijrat qilmay Makkada qolib qolgan Badr kuni mushriklar bilan birga payg'ambar alayhissalom bilan urush qilish uchun chiqqan, ondan urushda ulardan ba'zisi o'ldirilgan bir turkum munofiqlar to'g'risida tushdi. Bu oyat kofirlarning to'solg'i bo'lishi bilan diniy ishlarini to'liq ado qilolmasimi, hijrat qilishga qodir turib, hijrat qilmay kofirlarning orasida turgan barliq kishilarni o'z ichiga oladi. U kishi oyatning mazmunini va butun olimlarning o'rtaq qarashi bo'yicha aytganda o'ziga zulm qiluvchi, bir harom ishni qiluvchi hisoblandi. Chunki Alloh taolo mundoq deydi. O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tomonidan ilindigan chog'da farishtalar ulardan dinonlarning ishida qaysi holat edinglar deb so'raydi. Ular zaminda, ya'ni Makka zaminida biz dinni barpo qilishdan bo'za qilingan edik deydi. Farishtalar hijrat qilsanglar Allohning zamini kengri emasmidi deydi. Ya'ni shu hijrat qilmaganlarning boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nima degan yomon joy. Abu Davud Samura ibn Jundubdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kimki mushrikning ko'z qarashiga va uning planlariga qo'shilsa va uning bilan bir yerda yashasa, shaksiz u mushrikka o'xshash bo'ladi. Faqat erlardan, ayollardan, bolalardan chorasiz qolgan, ya'ni hijrat qilishga chora topolmagan, yo'l bilmaydigan ajizlar bundan mustasno. Bu Alloh taolaning o ajiz kishilardan ularning hijrat qilmaganligi uchun ularga qilinadigan malomatni ko'tarib o'tganligidir. Chunki ular mushriklarning qo'llaridan qutulishga qodir bo'la olmagan. Qodir bo'lgan bo'lsa-mu yo'lni bilmagan edi. Shun Alloh taolo ularning hijrat qilmagan gunohini kechirib o'tdi. Ana shularni Alloh afu qilg'ay. Alloh nihoyat afu qilg'uchidir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bizga xutba namozini o'qib berib, "Sami Allohu liman hamida" deb bo'lib, sajda qilishdan burun, "Ey Alloh, Iyash ibn Abu Rabiyani qutqizgin. Ey Alloh, Salima ibn Hishamni qutqizgin. Ey Alloh, Valid ibn Validni qutqizgin. Ey Alloh, ojiz mu'minlarni qutqizgin. Muzar qabilasini qattiq tutqin, ya'ni ularni qattiq azoblagin. Ey Alloh, ularni azoblaganda Yusuf alayhissalomning yillarida qahatchilik yillarini qilgan" dedi. İmam Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhu mana mundoq deganligini rivoyat qiladi. Anam bilan ikkimiz Alloh taolo malomat qilishni ko'tarib o'tgan o'zirli kishilarning qatoridan edik. Kimki Alloh yo'lida hijrat qiladi ekan, o'z zaminda chiqish yo'li va kamchilik topadi. Bu hijrat qilishga va mushriklardan ayrilishga rag'batlantirishdir. Chunki mu'min mayli qayerga bormasin, shu joyda o'ziga mos keladigan makon topa oladi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundoq deydi: "Kamchilik topadi.
deganlik bir zamindan yana bir zaminga yo'tkilish degan bo'ladi. Zakhak, Rabi ibn Anas va Savri qatorliqlarmo yuqorqidek dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundoq deydi. Hijrat qilgan kishi yomon ko'radigan narsasidan yiroq bo'ladi va rizqliq bo'ladi. Qatada mundoq deydi. Alloh taolo u kishini ozg'unlikdan to'g'ri yo'lga va faqirlikdan boylikqa ilib chiqadi. Kimki uyidan Allohning va payg'ambarning tarafiga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh beradi. Ya'ni kimki uyidan hijrat qilish niyati bilan chiqsa, ondan shu safarda ustida o'lsa, haqiqatan uningga Alloh taolaning dargohida hijrat qilgan kishining savobi bo'ladi. Hamma ishlar niyatga bog'liq bo'lganligi to'g'risida Imom Buxoriy, Muslim va Nasa'iy qatorliq hadis rivoyat qiluvchi olimlar Umar ibn Xattobdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatda barliq amallarning to'g'ri xatoligi niyatga bog'liq. Shundaqla har qanday kishi o'z niyat qilgan narsaga erishadi. Kimki Alloh va Allohning rasuliga roziligi uchun hijrat qilgan bo'lsa, u hijratni shun topadi. Kimki bu dunyoda pul mol erishish yoki biror xotin olish uchun hijrat qilgan bo'lsa, uning hijrati niyat qilgan narsa uchun bo'ladi. Bu hadis hijrat va boshqa hamma ishlarga umumiydir. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan 99 kishini o'ldirib o'tgandan keyin o'ziga "Sana tavba yo'q" degan kishini o'ldirib, sonni 100 qilgan. Ondan boshqa olimdan "Menga tavba bormi?" deb uningdan javobini olgandan keyin o'zini turayotgan shahardan Alloh taologa ibodat qildigan boshqa shaharga qarab yo'lga chiqqan eliqi Isroillik kishi to'g'risida hadismi bu hadislarning biridir. U o'zining shahardan boshqa bir shaharga hijrat qilib mengib, yarim yo'lga kelganda o'lib qoladi. Uni rahmat faristalari bilan azob faristalari talashib qoladi. Rahmat faristalari u tavba qilib kelgan deydi. Azob faristalari u texay shaharga yetib bormagan deydi. Ondan ular ikki zaminning orliqini, ya'ni u kishining shahri bilan bormoqchi bo'lgan shaharning orliqini o'lchashga, uning jasadi bor joy ikki shaharning qaysiga yaqin bo'lgan bo'lsa, u shuningga tava bo'ladi. Alloh taolo bu bormoqchi bo'lgan shaharni yaqinlashishga va uning burungi shahardan yiroqlashishga buyurdi. Shuning bilan farishtalar uning jasadini hijrat qilib mangan tarafga bir g'arij yaqin ekanligini o'lchab chiqadi. Shuning bilan uni rahmat faristalari ilib ketdi. Yana bir rivoyatda u sakratdagi chig'ida hijrat qilmoqchi bo'lgan zamin tarafga maydis bilan surilgan deyilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Safarga chiqqan vaqtinglarda kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Kofirlar sizlarga haqiqatan ochiq dushmandir. Namoz o'qiyotgan fursatdan foydalanib, sizlarni o'ldirishdan yonmaydi. Sura Nisa 101-oyat to'g'risida. Namozni qisqartib qasr qilib o'qish to'g'risida. Safarga chiqqan vaqtinglarda kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Bu oyat tushgan vaqtlarda bu ahvol ko'p yuz bergan edi. Hijratdan keyin islomning dastlabki mezgillarida ular ko'pincha safarlarida qo'rqinch ichida yo'l yuradi. Ular faqat umumiylik g'azot qilish yoki xos qo'shin chiqarganlar safar qiladi. Imom Ahmad Yahla ibn Umayyaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Umar ibn Xattobga kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi degan oyatini o'qib, hozir Alloh taolo kishilarni xotirjam qildi. Ya'ni Alloh taolo oyatda safarga chiqqan vaqtinglarda kofirlarning ziyon zahmat yetkazib qilishidan qo'rqqan bo'lsanglar, namozni qisqartib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi, hech gunoh yo'q dedi. Amdilikda Alloh taolo kishilarni xotirjam qildi. Hamda namozni qisqartib o'qish uchun o'zri bo'ldigan sababimiz yo'q bo'lgandan keyin namozni qisqartib o'qimasak bo'lmamdi deb so'radim. Umar menga mundoq dedi. Men sendek bu ishda hayron qilib, payg'ambar alayhissalomdan shu to'g'risida so'ragan edim. Payg'ambar alayhissalom mundoq deb javob berdi. Xotirjam bo'lgandimi namozni qisqartib o'qishimiz Allohning sizlarga ato qilgan bir sadiqasidir. Sizlar Alloh taolaning sadiqasini qabul qilinglar. Abu Bakr ibn Abu Shayba Abu Hanzala Hizaining mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Umardan safarda o'qiydigan namozning qancha rakat ekanligi to'g'risida so'ragan edim.
Ömer 2 rakat deb javob berdi. Ondan men Alloh taolo kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishdan qo'rqib degan tursa, biz hozir xotirjam tursak dedim. Ömer shunday qilish payg'ambar alayhissalomning sunnatidir dedi. İmam Buxoriy Enes radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan Madinadan Makkaga yo'lga chiqdik. Payg'ambar alayhissalom hatto biz Madinaga qaytguncha namozni 2 rakatdan o'qidi. Men bu yerda İmam Buxoriy bilan Enesning oraliqida hadisni rivoyat qilgan Yahya ibn Abu Isoq degan kishi bor bo'lib, u hadisni Enesdan mundoq anglagan. Bu yerdagi men Yahya ibn Abu Isoq degan kishini ko'rsatdi. Sizlar Makkada turdinglarmi deb Anesdan so'radim. U Makkada 10 kun turdik deb javob berdi. İmam Ahmad Harisa ibn Vahib Xuzaining mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalom bilan peshin va asr namozini kishilar eng ko'p bo'lgan va xotirjam turadigan minodimi 2 rakat qilib o'qidim. Sahih Buxoriyning hadisida payg'ambar alayhissalom bizga minodagi xotirjam vaqtdami namozni 2 rakat o'qib berdi deb bayon qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sen müminler bilan jihatda birga bo'lib, ular bilan namoz o'qimoqchi bo'lganingda, ularning bir firqasi sen bilan birlikda namozga tursin. Qur'onlarini ehtiyot yusidan yenida tutsin. Sajdaga berib bo'lgandan keyin ular arqonlarga o'tib tursin. Ya'ni namoz o'qib bo'lgan firqa arqonlarda kuzatchilik qilib tursin. Ularning o'rniga namoz o'qimagan ikkinchi bir firqa kelib sen bilan birlikda, ya'ni arqonda namoz o'qisin. Düşmanlaridan ehtiyotkorlik bilan hushyor tursin. Düşmanlari bilan urushga tayyor turish yusidan qur'onlarini yenida tutsin. Kafirlar sizlarning qur'onlaringlardan, ashyolaringlardan g'aflat qilishinglarni, shuning bilan sizlarga birdinla tuyuqsiz hujum qilishni orzu qiladi. Ya'ni dushmanlarning sizlarga hujum qilish fursatiga ega bo'lmasligi uchun hammanglar birla vaqtda yig'ilib namoz o'qimay, yuqorqi usul bo'yicha o'qinglar. Agar sizlarga yomg'ir sababli haraj bo'ladigan bo'lsa yoki kasal bo'lsanglar, bu chaqda qur'onlaringlarni qo'yib qo'ysanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ehtiyotchan va hushyor bo'linglar. Alloh haqiqatan kofirlar uchun xor qilg'uchi azob tayyorladi. Sura Nisa 102-oyat to'g'risida. Qo'rqinchli holatda o'qiladigan namozlarning bayoni to'g'risida. Qo'rqinchli holatda o'qiladigan namozning turi har xil bo'ladi. Chunki dushman gohi qibla tarafda bo'ladi, gohi uning boshqa tarafida bo'ladi. Namoz gohi 4 rakatlik bo'ladi, gohi namoz shamga o'xshash 3 rakat bo'ladi. Va gohi bomdod namozi va safardagi qasr namoziga o'xshash 2 rakat bo'ladi. Namoz gohi jamoat bilan o'qiladi va gohi urush qattiq qizib ketganda jamoat bilan namoz o'qish mumkin bo'lmaydi. Ba'zida qibla yuzlangan va yuzlanmagan holatda, uloqqa mingan va piyoda yo'l yurgan holatda namoz o'qiydi. Ularning shu holatda namozda turib mingishi va urushni davomlashtirishi durust bo'ladi. Olimlarning shida ular bu holatda namozni 1 rakat o'qisa bo'ladi deganlarmi bor. İbn Abbas radhiyallohu anhuning tövendek so'zi buning pakitidir. Alloh taolo namozni sizlarning payg'ambarlarning tili orqali safarga chiqmaganda 4 rakat, safarda 2 rakat va qo'rqinchli holatlarda 1 rakat o'qishni farz qildi. Bu asarni Imom Muslim, Abu Davud va Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Ahmad ibn Hanbal mo qo'rqinchli holatda namoz 1 rakat o'qiladi dedi. Munzir mundoq deydi: Ata, Jabir, Hasan, Mujahid, Hakam, Qatada, Hammad, Taus va Zakhaq qatorliqlardan mo shundoq bayon qilingan. Abu Asim Abadi Muhammad ibn Nasri Ma'ruzning mundoq deganligini rivoyat qildi. Qo'rqinish bo'lgan chaqda bomdod namozini 1 rakat o'qisin bo'ladi. Ibn Hazm mo shundoq dedi. Ishoq ibn Rahuya mundoq deydi. Qilich bilan chipib urushayotgan chaqda ishorat bilan o'qigan 1 rakat namozmi kifoya qiladi. Agar uningga qodir bo'lolmasa, bir sajdami kifoya qiladi. Chunki u Alloh taolani zikr qilishdir. Biz oldi bilan qo'rqinish namozining qanday o'qilganligini bayon qilishdan burun bu oyatning shu sababini bayon qilib o'tmoqchimiz. Imom Ahmad Abu Iyash Surqiyning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan billa Asvan degan joyda edik. Mushriklar biz tarafga qarab keldi.
Ularning boshlig'i Xolid ibn Valid edi. Ular bizning qibla tarafimizda edi. Payg'ambar alayhissalom bizga peshin namozini o'qib berdi. Mushriklar mundoq deyishdi. Ular shundoq bir holat ediki, agar biz ularga hujum qilishni xohlagan bo'lsak, tuyuqsiz hujum qila oldik. Hozir ularga asr namozining vaqti bo'ladi. Namoz ular uchun bolalaridan va o'zlaridan qimmatlidir. Biz ular namoz o'qiyotgan hujum qilaylik. Shuning bilan peshin bilan asrning oraliqida Jibril alayhissalom bu oyatni elib tushdi. Ey Muhammad, sen mu'minlar bilan jihatda billa bo'lib ular bilan namoz o'qimoqchi bo'lganingda namozning vaqtimi kirdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga qurollarini ilishga buyurdi. Shuning bilan biz payg'ambar alayhissalomning orqasida ikki saf bo'lib turdik. Payg'ambar alayhissalom ruku qildi, biz ham ruku qildik. Payg'ambar alayhissalom rukudan beshini ko'tardi, biz ham beshimizni ko'tardik. Payg'ambar alayhissalom birinchi safdagilarimiz bilan birga sajda qildi. Ikkinchi safdagilarimiz sajdaga bormay o'rtirib ularni qo'g'didik. Ular sajdani qilib bo'lib o'rtirganda ikkinchi safdagilarimiz o'z o'rinlarimizda sajda qildi. Birinchi safdagilar bilan ikkinchi safdagilar o'zaro o'rin almashtirdi. Payg'ambar alayhissalom ikkinchi rakat uchun ruku qildi. Biz ham ruku qildik. Payg'ambar alayhissalom rukudan bosh ko'targanda biz ham beshimizni ko'tardik. Ondan payg'ambar alayhissalom bilan uning orqasidagi birinchi saf sajda qildi. Ikkinchi safdagilar sajda qilmay o'rtirib ularni qo'g'didik. Ondan ular tashahhudda o'tirganda ikkinchi safdagilar sajda qildi. Payg'ambar alayhissalom salom berdi. Ya'ni bizning hammamiz namozni tamomladik. Abu Iyash yana mundoq dedi. Payg'ambar alayhissalom bu namozni Asfan degan yerda bir qatam, Salim jamoatining ziminda yana bir qatam o'qib berdi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom namozga turdi. Kishilar uning bilan birga turdi. Payg'ambar alayhissalom quloq qoqdi. Ularmi quloq qoqdi. Payg'ambar alayhissalom ruku qildi. Kishilar ham birga ruku qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom sajda qildi. Ularma birga sajda qildi. Ikkinchi rakatga turganda payg'ambar alayhissalom bilan birga sajda qilgan kishilar qo'pib qarindoshlarini qo'g'didi. Ikkinchi rakatda ikkinchi turkum kishilar payg'ambar alayhissalom bilan birga sajda qildi. Kishilarning hammasi namozda turgan holatda bo'lsa-mu, lekin ba'zisini qo'g'didi. Bu hadisdan payg'ambar alayhissalomning namozda 2 rakat orqasidagi sahobalarning 1 rakat o'qiganligini bilib olgan bo'ladi. İmam Ahmad Jabir ibn Abdullahning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga qo'rqinch namozini o'qib berdi. Ular payg'ambar alayhissalomning oldida bir saf, keyin bir saf bo'lib turdi. Payg'ambar alayhissalom keyingi safda turgan kishilarga bir ruku, 2 sajda qilib 1 rakat namoz o'qib berdi. Ondan oldingi safda turgan kishilar keyingi safdagi kishilarning o'rniga almashib turdi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularga bir ruku va 2 sajda qilib 1 rakat namoz o'qib berib salom berdi. Payg'ambar alayhissalomning o'qigan namozi 2 rakat, sahobalarning 1 rakat bo'ldi. İbn Abu Hatim Salimdan uning otasining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ey Muhammad, sen mu'minlar bilan jihatda birga bo'lib, ular bilan namoz o'qimoqchi bo'lganingda, u qo'rqinch namozi haqida kelgan oyat bo'lib, payg'ambar alayhissalom 2 guruhning biriga 1 rakat namoz o'qib berdi. Yana bir guruh dushmanlar tarafiga oldini qilib turdi. Dushmanlarga qarab turgan guruh kelib payg'ambar alayhissalomdan keyinda namozga turdi. Payg'ambar alayhissalom ularga 1 rakat namoz o'qib berib salom berdi. Shundan keyin har bir guruh qo'pib 1 rakatdan namoz o'qidi. Yuqoridagi hadislardan bu qo'rqinch namozining 3 xil yo'l bilan o'qilganligini ko'rib olgan bo'ldi. Ba'zi olimlar oyatning oshkor ma'nosiga asosan qo'rqinch namozida qurollarni ko'tarib turish vojibdir deydi. Alloh taolo tuvandagi oyat edimi bu so'zni dalil berdi. Agar sizlarga yomg'ir sababli haraj bo'lgan bo'lsa yoki kasal bo'lsanglar, bu chaqda qurollaringlarni qo'yib qo'ysanglar sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ehtiyotchan va hushyor bo'linglar. Ya'ni zo'rul bo'lganda qurollaringlarni darhol qo'linglarga olg'idek yerda turinglar. Alloh haqiqatan kofirlar uchun xor qilg'uchi azobni tayyorladi. Bismillahirrohmanirrohim. Namozdan farih bo'lganinglarda o'ri turgan, o'ltirgan va yotgan holatlaringlarda Allohni yod etinglar. Alloh sizlarga dushmanlarga qarshi yordam berishi mumkin. Xotirjam bo'lgan chig'inglarda namozni butun shartlar bilan mukammal ado qilinglar. Shubhisizki namoz mu'minlarga vaqt belgilangan farz qilindi.
Düşmanning orqasidan qo'g'lashga suslik qilmanglar. Agar sizlar qiynalsanglar, ularmi xuddi sizlarga o'xshash qiynaladi. Sizlar ular umid qilmaydigan narsani, ya'ni shahid bo'lishni, savobni va g'albini Allohdan umid qilsizlar. Alloh hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Nisa 103-104 oyat to'g'risida. Qo'rqinish namozidan keyin Alloh taolani ko'p zikr qilish to'g'risida. Hamma namozlarning orqasidan Alloh taolani zikr qilish yo'lga qo'yilgan. Shundoq turuqliq qo'rqinish namozining farzlarining yengil bo'lib qolganligi, ya'ni ba'zida bir rakat bo'lib qolganligi, birsining o'rniga almashib o'qsa bo'ldiganligi, boshqa chog'dagi o'qiladigan namozlarda qilishga bo'lmaydigan ishlar urushda qilishga ruxsat qilinganligi uchun Alloh taolo bu yerda qo'rqinish namozining orqasidan zikrni ko'p qilishga alohida buyurib mundoq deydi. Namozdan farq bo'lganinglarda, turgan, o'ltirgan va yotgan holatlaringlarda Allohni yod etinglar. Alloh sizlarga dushmanlarga qarshi yordam berish mumkin. Bu Alloh taolaning urush qilish cheklangan oylar to'g'risidagi bu oyatiga o'xshashdir. Bu oylarda ularning hurmatini saqlamaslik bilan Alloh cheklagan gunoh ishlarni qilish bilan o'zinglarga ziyon solmanglar. Sura Tavba 36-oyatning bir qismi. Zulm qilish bu oylardan boshqa oylardami to'salgan bo'lsa-mu, bu oyatning hurmati uchun Alloh taolo bu yerda bu oylarda zulm qilmaslikni alohida ta'kidladi. Xotirjam bo'lgan chog'inglarda namozni butun shartlar bilan mukammal ado qilinglar. Shubhisizki namoz mo'minlarga vaqt belgilangan farz qilindi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma namozning hajga o'xshash vaqti bor. Mujahid, Salim ibn Abdullah, Ali ibn Husayn, Muhammad ibn Ali, Hasan, Muqatil, Sudi, Atiya, Avfi qatorliqlarmi bu vaqtda Ibn Abbas radhiyallohu anhumaga o'xshash bayon qildi. Yaralangan bo'lsa-mu dushmanni qo'g'lashga rag'batlantirish to'g'risida. Dushmanning orqasidan qo'g'lashga suslik qilmanglar, ya'ni ularmi sizlarga o'xshash yaralandi va o'ltirildi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashlar shikastlik yetdi. Ya'ni ular yaralandi va o'ltirildi. Sura Al-Imron 140-oyatning bir qismi. Sizlar ular umid qilmaydigan narsani, ya'ni shahid bo'lishni, savobni va g'albini Allohdan umid qilsizlar. Undaq bo'lgan ekan, sizlar ularga qaraganda jihad qilishga bakrak haqliqdir. Sizlar Alloh taolaning hukmini yurgizish va uni ustun qilishga nihoyat hevasmand bo'lishinglar kerak. Alloh hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taolo osmon zamindagi barliq maxluqotlarini o'rnalashtirish va idora qilishda shar'iy hukmlarida hamman bilguchidir va hikmat bilan ish qilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, seni kishilarning orasida Allohning ko'rsatkani bo'yicha hukm qilsin deb sana haqiqatan haq kitobni nazil qildik. Xoinlarning tarafini olmag'in. Allohdan mag'firat tilagin. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilguchidir, nihoyat mehribondir. Gunoh qilish bilan o'zlariga xiyonat qiluvchilarning tarafini olmag'in. Xiyonatga odatlangan, gunohga cho'mgan kishini Alloh haqiqatan do'st tutmaydi. Ular xiyonatlarini insonlardan xijil bo'lib yoshirdi. Allohdan xijil bo'lib yoshirmaydi. Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni, ya'ni bo'xton chaplash, yolg'on guvohlik berish va yolg'on qasamni planlagan chaqda Alloh ular bilan birga edi. Ya'ni ularning ahvolini bilib turadi. So'zini anglab turadi. Ularning qilmishlarini Alloh tamoman bilguchidir. Sizlar shundoq kishilarsizlarki, hayoti dunyoda ularning, ya'ni o'g'ri va xoinlarning tarafini oldinglar. Qiyomat kuni kim Allohga qarshi ularning tarafini oladi, ya'ni Allohning azobini ulardan kim dafi qiladi yoki kim ularga homiy bo'ladi. Sura Nisa 105, 106, 107, 108, 109-oyat to'g'risida. Alloh taolaning nazil qilgan oyati bo'yicha hukm qilishga buyurganligi to'g'risida. Ey Muhammad, seni kishilarning orasida Allohning ko'rsatkani bo'yicha hukm qilsin deb sana haqiqatan haq kitobni nazil qildik. Imom Ahmad Ummu Salamaning undaq deganligini rivoyat qiladi. Ansariylardan 2 kishi payg'ambar alayhisalomning qishig'a o'zlarining miros da'vosi to'g'riliq shikoyat qilib keldi. Ularning har ikkilisining pokiti yo'q edi. Payg'ambar alayhisalom ularga mundaq dedi:
Şeksiz mening qishimga davolashib kelibsizlar. Haqiqatan men bir inson. Ba'zanlardan pokit keltirish jihatda usta bo'lishinglar mumkin. Men sizlarning oranglarda faqat sizlardan anglaganim bo'yicha hukm qilaman. Kimga qarindishining haqqidan bir narsa hukm qilib bersam, uni olmasin. Agar uni olsa qiyomat kuni gadinda elib keladigan bir parcha o'tni bo'lib bergan bo'laman. Bu so'zni anglab u ikki kishi yig'ilishib ketdi va u ikkisining har biri mening haqqim qarindishim uchun bo'lsin deyishdi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: "Agar undaq qilsanglar, berib mollarni adillik bilan bölüşke tirishib chek tashlanglar. Sizlarning har biringlar o'z hamrosi bilan o'zaro rozilik ilishsin." Ular xiyonatlarini insonlardan xijil bo'lib yoshirdi. Allohdan xijil bo'lib yoshirmaydi. Munofiqlar o'zlarining yomonliklarini kishilarning ayblamasi uchun yoshirgan bo'lsa-mu, lekin Alloh taologa oshkora bo'lganligi uchun bu oyatda ularni ayblagandir. Chunki Alloh taolo ularning sirlarini va dillaridagini bilguchidir. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: "Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni, ya'ni bo'xton choplash, yolg'on guvohlik berish va yolg'on qasamni planlagan chaqda Alloh ular bilan birga edi. Ya'ni ularning ahvolini bilib turadi, so'zini anglab turadi. Ularning qilmishlarini Alloh tamoman bilguchidir. Bu ular uchun qilingan bir tahdiddir. Sizlar shundoq kishilarsizlarki, hayoti dunyoda ularning, ya'ni o'g'ri va xoinlarning tarifini oldinglar. Ya'ni ularga bu dunyoda sirtqi ko'rinishga qarab hukm qiladigan kishilar oldida o'zlarining qo'llaridagi paketlarni ko'rsatish orqali g'alaba qozondi. Qiyomat kuni ularning qilgan ishlari va yoshirgan narsalarining hammasini bildigan zot Alloh taolaning oldida qandoq bo'lib ketar? U kuni ularning da'vosini haqiqatga chiqarib berishga kim vakil bo'lar? Ularga u kuni hech kim vakil bo'la olmaydi, ham yordam qila olmaydi. So'ng Alloh taolo mundaq deydi: Qiyomat kuni kim Allohga qarshi ularning tarafini oladi? Ya'ni Allohning azobini ulardan kim dafi qiladi? Yoki kim ularga homiy bo'ladi? Bismillahirrohmanirrohim. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilg'uchi, nihoyatda mehribon ekanligini ko'radi. Kimki qasddan biror gunoh qilsa, uni o'zining zina qiladi. Ya'ni uning vabolini o'zi tortadi. Alloh hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Kimki bir kichik gunoh yoki bir cho'ng gunoh qilib qo'yib, uni begunoh odam choplasa, u shu bo'xtonni va ochiq bir gunohni o'ziga yuklab olgan bo'ladi. Ey Muhammad, agar sen Allohning fazli va rahmati bo'lmasa edi, ulardan bir guruh odam cho'qim seni ozdirishni qasdlaydi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi, sana qilch ziyon yetkazolmaydi. Alloh sana kitobni, ya'ni Qur'onni va hikmatni, ya'ni sunnatni nozil qildi. Sana sen bilmagan narsalarni, ya'ni shariat ahkomlarini va g'ayb ishlarni bildirdi. Allohning sana fazli cho'ngdir. Sura Nisa 110, 111, 112, 113-oyat to'g'risida. Tavba qilishga va gunohning kechirim qilinishini tilashga rag'batlantirish, gunoh qilgan yoki gunohni boshqalarga do'ngab qo'ygan odamga qilingan ogohlantirish to'g'risida. Alloh taolo mayli qandoq gunoh qilgan bo'lsin, gunohidan tavba qilgan kishining tavbasini qabul qilganligidan xabar berib mundaq deydi: Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi, nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Bu oyat to'g'risida Ali ibn Abu Talha ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Alloh taolo bandalariga o'zining kechiradiganligini, jazo berishga aldirib ketmaydiganligini, sehiy rahmatining kengri ekanligini va gunohlarni kechiradiganligini bayon qildi. Har qanday odam kichik yoki cho'ng bo'lsin, bir gunoh qilsa, ondan Alloh taoladan gunohining kechirim qilinishini tilasa, uning gunohlaridan osmon, zamin va tog'lardan cho'ng bo'lsa-mu, u Alloh taolaning gunohlarini kechirguchi va nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Imom Ahmad Ali radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi: Men payg'ambar alayhissalomdan bir narsani anglasam, Alloh taolo menga u narsadan o'zi xohlagan bo'yicha manfaat berdi. Abu Bakr menga payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilib berdi: Musulmon gunohdan birini qilib qo'yib, ondan tahorat ilib 2 rakat namoz o'qib, Alloh taoladan gunohini kechirishni tilasa, Alloh taolo uning gunohini kechirib o'tadi, deb bu 2 oyatni o'qidi.
Kimki birər yamanlıq yoki o'ziga birər zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, taqvodorlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Gunohini kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Sura Al-Imron 135-oyatning bir qismi. Kimki qasdan birər gunoh qilsa, uni o'zining ziyni qiladi. Ya'ni uning vabolini o'zi tortadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: bir odam yana bir odamning gunohini ustiga ola olmaydi. Sura Isro 15-oyatning bir qismi. Yana bir kishi yana bir kishini qutuldira olmaydi. Har bir kishi qilgan amali nim bo'lsa, shu bo'yicha muomala qilindi. Bir odamning gunohini yana bir odam ustiga ola olmaydi. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh taolo bilimlik, adil, hikmat bilan ish qilguchi va shafqatlik bo'lganligi uchun shundoq bo'ladi. Sana sen bilmagan narsalarni, ya'ni shariat ahkomlarini va g'ayb ishlarni bildirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: shuningdek, ya'ni boshqa payg'ambarlarga vahiy qilgandek, amrimiz bo'yicha sen Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini uqmayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan bandalarimizdan xohlagan kishilarni hidoyat qilamiz. Shak shubsizki, sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. Bu osmonlardagi va zimindagi narsalarning hammasi o'ziga xos bo'lgan Allohning yo'lidir. Bilinglarki, hamma ish Allohga qaytadi. Sura Shura 52-53-oyatlar. Sen payg'ambar bo'lishdan ilgari Qur'onning sana nozil qilinishini umid qilmagan eding. Faqat Parvardigoring rahmat qilib, sen uni nozil qildi. Sura Qasas 86-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Allohning sana fazli cho'ngdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning yo'shirin suhbatining to'lisida xayriyat yo'qdir. Faqat sadiqaga yoki yaxshilikqa yoki kishilarni aplashtirishga amr qilgan kishilarning yo'shirin suhbati buningdan mustasno. Kimki u ishlarni Allohning roziligini tilash yo'sidan qiladi ekan, uningga buyuk ajr ato qilamiz. Kimki o'ziga mo'jizalar orqali to'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin payg'ambarga, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qiladi ekan, mu'minlarning yo'lidan g'ayriga agishadi ekan, uni o'z yo'liga qo'yib beramiz. Uni oxiratda jahannamga kirgizamiz. Jahannam nima degan yomon joy? Sura Nisa 114-115-oyat to'g'risida. Yaxshilik uchun bo'lgan maxfiy so'z to'g'risida. Ularning yo'shirin suhbatining to'lisida xayriyat yo'qdir. Faqat sadiqaga yoki yaxshilikqa yoki kishilarni aplashtirishga amr qilgan kishilarning yo'shirin suhbati buningdan mustasno. Imom Ahmad Aqabaning qizi Ummu Kulsumning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini angladim. Kishilarning orliqini yaxshilash uchun yaxshi so'zni ko'ptirgan yoki yaxshi gapni qilgan kishi yolg'onchi hisoblanmaydi. Ya'ni kishilarning orliqini yaxshilash uchun yolg'ondan gaplarni qilgan bo'lsa, u kishi yolg'on aytgan hisoblanmaydi. Ummu Kulsum mundoq deydi: Payg'ambar alayhisalomning tövendagi 3 ishdan boshqa ishda kishilarning yolg'on aytishiga ruxsat qilganligini anglamadim. Birinchi, urushda. Ya'ni urushda o'zlariga qayerga mang'anligini dushmanning yoki munofiqlarning bilib qolmaslik uchun bu tarafga mangamiz deb qo'yib boshqa tarafga mangsa yolg'onchi hisoblanmaydi. Yana bir rivoyatda zolim podsho yoki zolim hukumatga yolg'on aytsimi bo'ladi deb bayon qilingan. Ikkinchi, kishilarning orliqini yaxshilashda. Uchinchi, ayolning o'zaro qilishgan so'zlarida. Ya'ni ayol birisining ko'nglini uchun yolg'on aytsin bo'ladi. Masalan, birisi yana birisining bek yaxshi ko'rmasimi, men seni yaxshi ko'raman yoki chiroyli bo'lmasmi, sen bek chiroyli degan so'zga o'xshash. Ammo bir-biriga xiyonat qilish, aldash uchun yolg'on so'zlash durust emas. Imom Ahmad mundoq deydi: Aqabaning qizi Ummu Kulsum payg'ambar alayhisalomga bay'at qilgan, Madinaga hijrat qilgan ayollardandir. Bu yerda bu hadisning ishonchli bir ayoldan rivoyat qilinganligini ta'kidlamoqchi. Imom Ahmad Abu Dardodan payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Men sizlarga ro'zining, namozning va sadiqa qilganning darajasidan katta bir ishni xabar beraymi? Ular ha, ey Allohning payg'ambari dedi. Payg'ambar alayhisalom u ish
Yomonlashib qolgan ikki odamning oraliqini yaxshilashtir. Ammo yomonlashib qolgan ikki odamning oraliqini buzish ularni o'ldirganga o'xshashdir dedi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: kimki u ishlarni Allohning roziligini tilash yuzidan qildikan, uningga buyuk ajr ato qilamiz. Payg'ambar alayhissalom bilan qarshilashgan va mu'minlarning yo'liga ergashmaganlarning oqibati to'g'risida. Kimki o'ziga mo'jizlar orqali to'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin payg'ambarga, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qiladi ekan, mu'minlarning yo'lidan g'ayriga ergashadi ekan, uni o'z yo'liga qo'yib beramiz. Ya'ni payg'ambar alayhissalom elib kelgan yo'lning haq ekanligi oshkor bo'lgandan keyin qasddan boshqa yo'lga menish va mu'minlarning yo'lidan boshqa yo'lga ergashish payg'ambar alayhissalom elib kelgan haqiqatga va mu'minlarning birlikka kelgan fikriga qarshilik qilish bo'ladi. Chunki mu'minlar birlikka kelgan masalalar xatolikdan xolidir. Alloh taolo u kishilarga o'zining bu so'zi bilan tahdid soldi. Uni oxiratda jahannamga kirgizamiz. Jahannam nimdega yomon joy? Bu haqda Alloh taolo mundaq deydi: bu Qur'onni inkor qilganlarni men qo'yib etgan. Ularni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yuzlantiramiz. Sura Qalam 44-oyat to'g'risida. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Alloh ularning dillarini hidoyatdan burib etdi. Sura Sab 5-oyatning bir qismi. Ularni gumrohliklarida tangirqab yurishga qo'ymaymiz. Sura Al-Imron 110-oyatning bir qismi. Ya'ni do'zax uning oxiratdagi o'rni qilindi. Chunki to'g'ri yo'ldan chiqib ketgan kishi uchun qiyomat kuni do'zaxdan boshqa bir yerga yo'l topilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh farishtalarga aytidi: zulm qilguvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mashargohga to'planglar. Ondan ularni do'zaxning yo'liga boshlanglar. Sura Saffat 22-23-oyatlar. Gunohkorlarni do'zaxni ko'rib, uningga kirdiganligiga jazm qiladi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Sura Kaf 53-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh o'ziga biror narsaning sherik keltirilishini, ya'ni mushriklik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqasini Alloh o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Kimki Allohga sherik keltiradigan, u haqiqatan qattiq ozg'on bo'ladi. Ular, ya'ni mushriklar, Allohni qo'yib faqat o'zlari kishi nomlari bilan atavalgan butlarga ibodat qiladi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qiladi. Allah shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Shayton aytdi: "Men albatta sening bandalaringdan muayyan sondagilarni egallayman. Shundaqla cho'qim ularni ozdiraman. Ularni xom xiyol qildiraman. Ya'ni hayot uzun, qiyomat, hisob ilish yo'q degandek botil aqidalarni ko'ngliga solaman. Ularni cho'qim chahribaylarning butlarga nazar qilib, belgi uchun quloqlarini yerishga buyurayman. Ularni cho'qim Allohning maxluqotini o'zgartirishga, ya'ni qullarni oqti qilish, ularga man o'ydirishga o'xshash ishlarga buyurayman. Kimki Allohni qo'yib shaytonni do'st tutgan, u dunyo va oxiratda ochiq ziyon tortgan bo'ladi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni beradi va ularni xom xiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi. Ana shularning boradigan joyi jahannamdir. Ular jahannamdan qochadigan joy topolmaydi. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatda mangu qoladi. Allohning va'dasi haqdir. Allohdinmi rost so'zlik kim bor? Ya'ni Allohdinmi rost so'zlik hech ahdi bo'lmaydi. Sura Nisa 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122-oyat to'g'risida. Alloh taologa sherik keltirishning kechirilmaydiganligi va mushriklarning amaliyotda shaytonga ibodat qildiganligi to'g'risida. Alloh o'ziga biror narsaning sherik keltirilishini, ya'ni mushriklik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqani Alloh o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Bu oyatga munosabatli mazmun va hadislar bu suraning 5-dagi 48-oyatda bayon qilindi. Kimki Alloh sherik keltiradigan, u haqiqatan qattiq ozg'on bo'ladi. Ya'ni kimki Alloh sherik keltiradigan, haqiqatan u haq yo'ldan boshqa yo'lga mangan, to'g'ri yo'ldan izib yiroqlashib ketgan, o'zini o'zi halok qilgan, dunyo va oxiratda ziyon tortgan, shuning bilan dunyo oxiratning baxt saodatidan quruq qolgan bo'ladi. Ular, ya'ni mushriklar, Allohni qo'yib faqat o'zlari tishi nomlar bilan atib olgan butlarga ibodat qiladi.
Bu oyat to'g'risida Juvaybar Zakhakning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar, farishtalar haqiqatan Alloh taolaning qizlaridir. Bizning ularga ibodat qilishimiz ularning bizni Alloh taolaga yaqinlashtirishi uchundir deydi. Shuning bilan ular farishtalarni ibodat qiladigan bir narsa qilib oldi. Ular farishtalarni qizlar deb o'ylab qoldi va farishtalarni o'zlariga hukm qiluvchi qilib oldi. Uning agishdi. Ular farishtalarni biz ibodat qiladigan Alloh taolaning qizlari dedi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Aytib beqinglarchi, Lat, Uzza va uchinchisi bo'lgan manatlar Alloh taolada kuch-quvvatga egami? Sur Najm 19-20-oyatlar. Ular marhamatlik Allohning bandalari bo'lgan farishtalarga qiz deb e'tiqod qildi. Sur Zuhruf 19-oyatning bir qismi. Ular Alloh bilan jinlarning orasida xudbachilik bor deb jo'yladi. Sur Saffat 158-oyatning bir qismi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qiladi. Ya'ni shayton ularni ibodat qilishga buyurdi va ibodat qilishni chiroyli ko'rsatdi. Ular amaliyotda shaytonga ibodat qiladi. Alloh taolo insonlarni shaytonga ibodat qilmaslikqa tavsiya qilib mundoq deydi. Sizlarga payg'ambarlarim orqali ey odam bolalari, shaytonga cho'qinmanglar, u haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir deb tavsiya qilmadimmi? Sura Yasin 60-61-oyat to'g'risida. Va Alloh taolo qiyomat kuni mushriklarning dunyoda farishtalarga ibodat qildik degan da'vosini farishtalarning inkor qilganligidan xabar berib mundoq deydi. Ular bizga cho'qinmaydi, balki jinga cho'qinadi. Ularning to'lisi jinga iymon keltiradi. Sura Saba 41-oyatning bir qismi. Alloh taolo shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Shayton aytdi: "Men albatta sening bandalaringdan muayyan sondagilarni egallayman." Muqotil ibn Hayyan mundoq deydi: Her 1000 odamning 999'i do'zaxda, biri jannatda bo'ladi. Shundaqla cho'qim ularni ozdiraman, ularni xam xiyol qildirman. Ya'ni hayot uzun, qiyomat elish, hisob elish yo'q degandek botil aqidalarni ko'ngliga solaman. Ya'ni keyincha tavba qilib olsangmi bo'ladi deganga o'xshash xam xiyollarni qildirman. Ularni cho'qim chahar paylaning, butlarga nazar qilib belgi uchun quloqlarini yerishga buyurayman. Ularni cho'qim Allohning maxluqotini o'zgartirib o'tishga, ya'ni qullarni aqti qilish, ularga man o'ydirishga o'xshash ishlarga buyurayman. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan ibn Abu Hasan Basri mundoq deydi: Shayton bu so'zdan kishilarning bu yerlariga bir narsa chektirman, ya'ni har xil narsalarni badanlariga chekib olganini demakchidir. Alloh taolo shunday qilgan kishini rahmatidan yiroq qilsin. Sahih Buxoriyda Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Alloh taolo bendiga bir narsa chekuvchilarga va chektiruvchilarga, tuklarini yo'lg'uvchilarga, chiroyli bo'lish uchun tishlarining orliqlarini ekeklatish orqali shalon qiluvchilarga, agar ayollarga soqol yoki burut unib qolgan bo'lsa, buni yulsa bo'ladi. Ammo qishin terish, qosh chektirish yoki yuzlarining boshqa yerlaridagi tuklarni terishga bo'lmaydi. Agar tishdagi kasal yoki biror qandoq ayb bo'lsa, davo qilsa, bu uning ichiga kirmaydi. Va Alloh taolaning maxluqotlarini o'zgartuvchilarga Alloh la'nat qildi. Ya'ni bu ishlarning hammasi haromdir. Yana bir rivoyatda Abdullah shundoq qiluvchilarga o'zi la'nat o'qiydi. Abdullahning bu so'zi bir ayolga yetib bordi. U ayol kelib, "Sen undaq qiluvchilarga la'nat o'qibsan" deydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o ayolga mundoq deydi: "Men payg'ambar alayhisalom la'nat aytgan kishilarga la'nat aytmamdiman." U ayol "Men payg'ambar alayhisalomning "Ben la'nat o'qigan kishilarga la'nat o'qinglar" deganini anglamagan-ku" deydi. Abdullah "Sen Alloh taolaning payg'ambar sizlarga bergan ilonlar, payg'ambar cheklagan narsani cheklaninglar." Sura Hashr 7-oyatning bir qismi degan oyatni anglamaganmi deydi. Kimki Allohni qo'yib shaytonni do'st tutgan, u dunyo va oxiratda o'p-o'chiq ziyon tortgan bo'ladi. O ziyonning o'rnini to'ldirg'il bo'lmaydi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni beradi va ularni xomxiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onlar va'da qiladi. Bu amaliyotdan berilgan xabardir. Chunki shayton o'zining yaqinlariga yolg'on va'da beradi va ularning dunyo oxiratda shaksiz g'alaba qozonganligini ularga xomxiyol qildiradi.
Haqiqatan shayton yolg'on aytquchidir. Shayton ularga faqat yolg'onla va'da qiladi. Alloh taolo bu vaqtda shaytonning va uning bagashkuchilarining qiyomat kunidagi ahvolidan xabar berib mundoq deydi. Ish bitganda, ya'ni hisob tugab, jannatiylar bilan do'zaxiylar ayrilib bo'lganda, shayton Alloh haqiqatan sizlarga itoat qilg'uvchini mukofotlash, osiylik qilg'uvchilarni jazolashdan iborat rost va'dani qilgan edi. Va'dasiga vafo qildi. Men sizlarga o'lgandan keyin tirilish, savob, jazo deganlar yo'q deb yolg'on va'da qilgan edim. Va'damga xiloflik qildim. Sizlarga mening kufrga, gunohga, zo'rlig'ida hukmronligim bo'lgani yo'q. Men sizlarni faqat gumrohlikqa da'vat qilaman. Sizlar da'vatimni qabul qildinglar. Shuning uchun meni ayblamanglar. O'zinglarni ayblanglar. Men sizlarga yordam berib, sizlarni qutqiza olmayman. Sizlarmi menga yordam berib, meni qutqiza olmaysizlar. Men sizlarning burun meni Allohga ibodatda sherik qilganliklarini e'tirof qilmayman. Shubsizki, zolimlar cho'qim qattiq azobga duchor bo'ladi, deydi. Sura Ibrohim 22-oyat. Ana shularning boradigan joyi jahannamdir. Ular jahannamda qochadigan joy topolmaydi. Mo'minlarning mukofoti to'g'risida Alloh taolo baxtli, yaxshi kishilarning ahvolini va ularga oxiratda beriladigan iltifotlarini bayon qilib mundoq deydi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turgan jannatga kirgizamiz. Ya'ni ular chin dillari bilan ishondi. Buyurilgan yaxshiliklarga butun vujudi bilan amal qildi. Cheklangan yomon ishlardan yondi. Ular jannatda mangu qoladi. Allohning va'dasi haqdir. Allohdanmi rost so'zli kim bor? Ya'ni Allohdanmi rost so'zlik hech ahdi bo'lmaydi. Ya'ni so'zida va xabar berishda Alloh taoladan rostchil zot yo'q. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'q va uningdan boshqa parvardigor yo'q. Payg'ambar alayhissalom xutbasida mundoq deydi: Eng rostchil so'z shaksiz Alloh taolaning so'zidir. Eng yaxshi hadiya Muhammad alayhissalomning hadiyasidir. Eng yomon ishlar dinda yangidan paydo bo'lgan ishlardir. Yangidan paydo bo'lgan ishlarning hammasi bid'atdir. Hamma bid'at ozg'unlikdir. Hamma ozg'unlikning oqibati do'zaxdir. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimki biror yomonlik qildi ekan, bu uning uchun dunyo yoki oxiratda jazolandi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ayollardan mo'min bo'lib turib yaxshi ishlarni qilganlar jannatga daxil bo'ladi. Ularga qilcha zulm qilinmaydi. Ya'ni ularning qilgan amallarining savobi qilcha kamaytirilmaydi. Yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirgan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalni xolis Alloh uchun qilgan, botil dinlardan buralgan holda Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi? Allah İbrahimni do'st tutdi. Osmonlardagi, zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir, bandalaridir, maxluqotlaridir. Alloh hamma narsani to'liq bilguchidir. Sura Nisa 123, 124, 125, 126-oyat to'g'risida. Futuq qozonish orzu bilan emas, balki yaxshilar bilan bo'ldiganlik to'g'risida. Qatada mundoq deydi: Bizga mundoq deb bayon qilindi. Musulmonlar bilan ahli kitoblar o'zaro faxrlanib, ahli kitoblar bizning payg'ambarimiz va kitobimiz sizlarning payg'ambaringlar va kitobinglardan burun kelgan. Shunga biz Alloh taologa sizlardan bekrak yaqindirmiz deydi. Musulmonlar biz Alloh taologa sizlardan bekrak yaqindirmiz, chunki bizning payg'ambarimiz hamma payg'ambarlarning oxirgisi, kitobimiz bo'lgan Qur'on burunqi hamma kitoblarga hukmronlik qilguchidir deydi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimki bir yomonlik qildi ekan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ya'ni Alloh taolo musulmonlarning o'zlari bilan qarshilashgan boshqa dindagi kishilarga keltirgan faktlarini isbotladi. Sudi, Masruh, Zaghaq va Abu Salih qatorliqlardanmi shuning o'xshash rivoyat qilindi.
Hem Avfi bu oyatning tushish sababi to'g'risida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Samoviy dinlarga ishonadigan kishilar jidallashib qoldi. Tavratga ishonadigan yahudiylar kitobimiz Tavrat kitoblarning eng yaxshirog'i va payg'ambarimiz Musa alayhissalom payg'ambarlarning eng yaxshirog'i dedi. Injilga ishonadigan xristianlarmi shuningdek dedi. Musulmonlar bo'lsa islomdan boshqa haq din yo'q. Bizning kitobimiz ilgirki hamma kitobning hukmini amaldan qoldirdi. Bizning payg'ambarimiz butun payg'ambarlarning oxirgisi. Biz sizlarning kitoblaringizga ishonishga va bizning kitobimizga amal qilishga buyurildik dedi. Ondan Allah Taala ularning orliqida hukm chiqarib mundaq deydi. Allah va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Bu oyatning ma'nosi din degan diniy qiyofatga kirilish va orzu qilish bilan bo'lmaydi, balki u dillarga o'rnishish va amal ibodatda ifodalanish bilan bo'ladi. Bir narsaga erishishni umid qilgan kishi u narsani da'vo qilish bilan erisholmaydi. Bir kishi o'zininkini rost deb da'vo qilish bilanla toki uningga Alloh taolo tarafidan bir paket bo'lmoqcha uning so'zi rost deb qaralmaydi. Allah va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Do'zaxdan qutulish sizlargami va ulargami orzu qilish bilan bo'lmaydi, balki Alloh taologa bo'ysunish payg'ambarlari orqali yo'lga qo'yilgan dinga ergashish orqali bo'ladi. Alloh taolo bu oyatning keyinidilla mundaq deydi. Kimki bir yomonlik qildigan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Kimki zarrachilik yaxshi ish qiladigan, uning mukofotini ko'radi. Kimki zarrachilik yomon ish qiladigan, uning jazosini tortadi. Sura Zalzala 7-8 oyatlar. Bu oyat tushganda nurg'unlagan sahobalarga eg'ir kelganligi rivoyat qilindi. Ibn Abu Hatim Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Allohning payg'ambari Qur'onning ichidagi sahobalarga eng eg'ir kelgan oyatni bilaman deganimda payg'ambar alayhissalom Aisha u qaysi oyat dedi. Men kimki bir yomonlik qiladigan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi degan oyatdir dedim. Ondan payg'ambar alayhissalom bir odamning qilgan yomonligi uchun berilgan jazosi bir mu'min bandaga kelgan yo'lda ketib puti qayrilib ketgan chog'liq musibatdir dedi. Said ibn Mansur Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi degan oyat tushganda bu oyat musulmonlar eg'ir keldi. Payg'ambar alayhissalom ularga mundaq dedi. Sizlar to'g'ri yo'lda manglar, eng to'g'risini topolmasanglar, unga yaqinlashinglar. Shaksiz bir musulmonga kelgan musibat, hattoki kirib ketgan bir tal tikan va puti qayrilib ketgan chaqliq bir musibatmi, uning qilgan gunohiga kaforat bo'ladi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ali ibn Abu Talha Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. U tavba qilsa, Alloh uning tavbasini qabul qiladi. Ayollardan mu'min bo'lib turib, yaxshi ishlarni qilganlar jannatga daxil bo'ladi. Alloh taolo yuqorida yomon ishlarning jazosini, jazoga loyiq bo'lgan kishining u jazoni dunyoda, ya'ni yuqorida bayon qilingandek, u dunyodagi musibatlarga duch keladi. Bu jazoning yengilroqdir va oxiratda tetadiganligini bayon qildi. Biz Allohdan oxiratning jazosini tetag'uvchilardan bo'lib qilishimizdan panoh tilaymiz. Shundaqla gunohlarimizni kechirib o'tib, bizga dunyo va oxiratda xotirjamlik ato qilishini tilaymiz. Bu yerda iymoni bo'lsa, mayli u kishi er yoki ayol bo'lsin, ularga rahmat qilib, yaxshi ishlarini qabul qilganligini, ularni jannatga kirgizganligini va ularning qilgan yaxshiliklarining ajrini qilcha zulm qilmay to'liq berganligini bayon qildi. Yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirgan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qilgan, botil dinlardan buralgan holda Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi?
Ya'ni u o'zining qilgan amal ibodatlarida Alloh taolaning uningga yo'l qo'yib bergan hukmlariga va o'zining payg'ambari orqali avatgan to'g'ri yo'l va haq dinga ergashib ixlosmand bo'lmasa va shariatga bo'ysunmasa, ya'ni uningda bu ikki xislat tepilmasa, u kishining qilgan amal ibodati to'g'ri bo'lmaydi. Amal ibodatning sirtqi ko'rinishi shariatga ergashish bilan to'g'rilansa, ichki jihatda ixlosmand bo'lish bilan to'g'rilandi. Amal qachonki bu ikki ishning biridan ayrilsa, u buzilib ketadi. Kimki ixlosni yo'qotsa, u munofiqdir. Munofiq bo'lsa, qilgan amalini kishilarga ko'rsatish maqsad qilgan kishidir. Shariatga ergashishni tashlasa, u ezib ketguchidir. Bu ikki xislat yaxshiliklari qabul qilinadigan va yomonliklari kechiriladigan mo'minlardan birla vaqtda tepiladi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi? Ular, ya'ni Ibrohimning diniga ergashganlar Muhammad alayhissalom va uningga qiyomat kunigacha ergashganlardir. Bu vaqtda Alloh taolo mundaq deydi: İbrahimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki Ibrohimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mo'minlardir. Alloh mo'minlarning madadkoridir. Sura Al-Imron 68-oyat. Ondan sana batıl dinlerden haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi Ibrohimning diniga ergashgan. Ibrohim mushriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sura Nahl 123-oyat. İbrahim alayhissalomning Allohning do'sti ekanligi to'g'risida. Alloh Ibrohimni do'st tutdi. Bu İbrahim alayhissalomga ergashishga texim rag'batlantirishdirki, chunki İbrahim alayhissalom kishilar ergashadigan dinning diniy peshvodir. U bandalar Alloh taologa yaqinlashadigan nuqtasining eng yuqorisiga yetgan edi. U ya'ni yaqinchilik darajalarining eng yuqorisi bo'lgan do'stlik darajasiga yetdi. İbrahim alayhissalomning shu darajaga yetishi Parvardigoriga qilgan amal ibodatlarining ko'pligidan qo'lga kelgandir. Alloh taolo İbrahim alayhissalomning amal ibodatini to'liq qilganligi haqida mundaq deydi: İbrahim vafodor kishi edi. Bir gunohkor odam yana birovning gunohini ko'tarmaydi. Ya'ni birov boshqa birovning gunohi tufaylidan jazoga tortilmaydi. Sura Najm 37-38-oyatlar. O'z vaqtida İbrahimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. Sura Baqara 124-oyatning bir qismi. İbrahim haqiqatan yaxshi xislatlarni o'zlashtiruvchi, peshvo, Allohga itoatman, botil dinlardan haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi edi. U Allohga sherik keltiruvchilardan emas edi. Sura Nahl 120-oyat. İmam Buxoriy Amr ibn Maymunaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Muoz Yamanga kelganda ularga bomdod namozi o'qib berib, Alloh Ibrohim do'st tutdi degan oyatni o'qigan edi. Ularning ichidan bir kishi qo'pib, undaqda İbrahim alayhissalomning onasi shodlanibdi dedi. İbrahim alayhissalom Alloh taolo yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan amal ibodatni qilg'achqa, Alloh taolo uni nihoyat yaqin ko'rib, uni o'zining do'sti deb atadi. Shunga Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligi rivoyat qilingan: Alloh taologa hamd sana aytib bo'lgandan keyin, ey xaloyiqlar, agar men yer yuzidan bir kishini do'st tutmoqchi bo'lsam, albatta Abu Quhofaning o'g'li Abu Bakrni do'st tutdim. Lekin sizlarning hamrohinglar, ya'ni İbrahim alayhissalom Alloh taolaning do'stidir. Yana bir rivoyatda mundaq deyilgan: shak shubhisizki Alloh taolo meni İbrahim alayhissalomni do'st tutgandek do'st tutdi. Osmonlardagi, zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir. Bandalaridir, maxluqotlaridir. Ya'ni hamma narsa Alloh taolaning mulkidir. Alloh ularning orasida xohlagancha hukm chiqaradi. Uning hukmini hech kim rad qila olmaydi, ham qarshi tura olmaydi. U zot katta, qudratli, adil, hikmatli ish qiluvchi va mehribon bo'lganligi uchun qilgan ishidan so'ralmaydi. Alloh hamma narsani to'liq bilguchidir. Alloh taolaning ilmi hamma narsani o'z ichiga olgan, hech narsa uning ilmidan sirtda qolmaydi. Osmon zimindagi zarra chog'liq va uningdan kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysisi Alloh taolaning bilishidan chetda qolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sendan ayollar to'g'risida fatvo so'raydi. Aytqinki, ular to'g'risida Alloh sizlarga fatvo beradi. Qur'onda sizlarga tilovat qilinadigan ayollarning mirosiga oid oyatlarga fatvo beradi.
Shundaq yetimlar to'g'risida fatvo beradiki, ularning tayin qilgan marasini bermaysizlar. Ularning marasi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erga bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo berdi. Bo'za qilingan bolalarning haqqini berishinglar va yetimlarga haqqani bo'lishinglar haqida fatvo berdi. Ayollarga va yetimlarga qanday yaxshilik qilsanglar, shubhisizki Alloh uni bilib turadi. Ya'ni shuning asosan Alloh sizlarni mukofotlaydi. Sura Nisa 127-oyat to'g'risida. Yetim qizlarning hukmi to'g'risida. İmam Buxoriy Ayşe radhiyallohu anhaning Alloh taolaning ey Muhammad sendan ayollar to'g'risida fatvo so'raydi. Aytqinki ular to'g'risida Alloh sizlarga fatvo beradi. Qur'onda sizlarga tilovat qilinadigan ayollarga mirasiga oid oyatlarga fatvo beradi. Shundaqla yetimlar to'g'risida fatvo beradiki, ularning tayin qilgan mirasini bermaysizlar. Ularning mirasi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erga bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo beradi. degan oyati haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qishida yetim qiz bor kishi u qizga egdorchilik qiladigan mirosxo'rdir. Haqiqatan u qizning hurmatchilik mol-mulki bo'lsa-mu, u qiz uningdan sherik bo'ladi. U kishi qizni ilishga qiziqadi va uning boshqa birisining ilib u kishining mol-mulkiga u qiz sherik bo'lgandek sherik bo'laverishini yomon ko'rdi. Shunga u kishi u qizni boshqa birisi bilan to'y qilishdan to'sidi. U kishi to'g'risida yuqoridagi bu oyat tushdi. Ibn Abu Hatim Aysha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatdan keyin yana bir suraning 5-idagi agar yetim qizlarga o'ylanib adil muomalada bo'la olmasliklaringlardan, ya'ni tarbiyanglarda biror yetim qiz bo'lib, uningga shu qizga barobar turadigan qizga beriladigan mahrni berolmasliklaringlardan qo'rqsanglar, Sura Nisa 3-oyatning bir qismi. degan oyatdan keyin kishilar yetim qizlar to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan fatvo so'rashdi. Buningga qarata Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Aysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Bu oyatga Alloh taolo Qur'onda sizlarga tilovat qilingan deb keltirgan narsadan suraning 5-idagi Alloh taolaning agar yetim qizlarga o'ylanib adil muomalada bo'lolmasliklaringlardan, ya'ni tarbiyanglarda biror yetim qiz bo'lib, uningga shu qizga barobar turadigan qizga beriladigan mahrni berolmasliklaringlardan qo'rqsanglar, Sura Nisa 3-oyatning bir qismi degan oyati maqsad qilingandir. Ularning mirasi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erg bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo berdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Aysha radhiyallohu anha mundaq deydi. Sizlarning biringlar o'zining tarbiyasi ostidagi yetim qizning mol-mulki oz va chiroyi sat bo'lsa, uni elishdan voz kechadiganligi uchun yetim qizlarning mol-mulki va chiroyliklariga qiziqib ularni olmoqchi bo'lgan kishilar ularga to'liq to'yliq bermaguncha ularni elishdan to'sildi. Bu so'z Sahih Buxoriy va Muslimda keltirilgandir. Buning xulosi mazmuni mundaq. Bir kishining tarbiyasida yetim qiz bo'lsa, ya'ni otasi o'lib qolgan qizni birisi o'z tarbiyasiga olsa, u kishining u qizni elishi halol bo'ladi. Ba'zida u kishi u qizni elishga qiziqadi. Alloh taolo u kishini u qizga o'xshab ketadigan qizlarga beriladigan to'yliqni berishga buyurdi. Agar u undaq qilmasa, ya'ni u qizga boshqalarga beriladigan to'yliqning barobarida to'yliq bermasa, uningdan boshqa qizni olsin. Haqiqatan Alloh taolo uning rizqini kenglik qilib berdi. Bu suraning 5-idagi 1-oyatning ma'nosidir. Ba'zida u kishi yetim qiz sat bo'lganligi uchun uni elishga qiziqmaydi. Undaqda u kishining o'zi bilan yetim qizning oralig'idagi mol-mulkka boshqa birisining sherik bo'lishidan qo'rqib, yetim qizni boshqalar bilan to'y qilishdan cheklashni Alloh taolo osh qizga ega bo'lg'uchini to'sdi. Bu haqda Ibn Abu Talha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning shundaq yetimlar to'g'risida fatvo beradiki, ularning tayin qilgan marasini bermaysizlar degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Islom kelishdan ilgari zamonda u tarbiyasi ostida yetim qiz bor kishi kiyimini uning ustiga tashlab qo'yatdi. Shuning bilan bir kishi menga u qiz bilan to'y qilishga qodir bo'la olmaydi. Agar yetim qiz chiroyli bo'lsa, kiyimini tashlab qo'ygan kishi uningga qiziqsa, uning bilan to'y qilib, qizning mol-mulkini yavolatdi. Agar u qiz sat bo'lsa, yetim qizning toki o'lguchilik boshqalar bilan to'y qilishini cheklaydi. U o'lgan hamon uning mol-mulkiga mirosxo'rlik qiladi. Alloh taolo buni harom qilib to'sdi. Bo'za qilingan bolalarning haqqini berishinglar
Ular islom kelishidan burungi zamonda kichik bolalarga, qiz ayollarga miros bermaydi. Shun Alloh taolo mundaq qilishdan to'sib va har biriga tegishli mirosni bayon qilib mundaq deydi. Bir erga ikki ayolning hassisi tegidi. Sura Nisa 11-oyatning bir qismi. Mayli kichik yoki cho'ng bo'lsin. Said ibn Jubayr va uningdan boshqalarmi bu oyatning ma'nosi haqida mo'shuningdek dedi va yetimlarga haqqoniy bo'lishinglar haqida fatvo berdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Said ibn Jubayr mundaq deydi. U yetim qiz chiroyli va mol-mulki ko'p bo'lsa, sizlar uni amranglarga ilib va ezilgandek chiroyli bo'lmasimi, ezizligandek chiroyli bo'lmasimi va mol-mulki bo'lmasimi uni amranglarga ilib ezizlanglar. Ayollarga va yetimlarga qandoq yaxshilik qilsanglar, shubhisizki Alloh uni bilib turadi. Ya'ni shuning asosan Alloh sizlarni mukofotlaydi. Bu yaxshi ishlarni qilishga va buyruqqa bo'ysunishga rag'batlantirishdir. Chunki Alloh taolo ularning hammasini bilguchidir va uningga to'liq mukofot berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuz o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishish uzilib ketishdan yaxshi. İnsanlarning tabiatiga bexillik singib ketgan. Agar ayollaringlarga yaxshilik qilsanglar, ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh sizlarni mukofotlaydi. Alloh haqiqatan qilmishinglardan xabardordir. Qancha tirishsanglarmi, ayollaringlarga muhabbatda va dilning moyilligida barobar muomalada bo'lishga hargiz qodir bo'lolmaysizlar. Shuning uchun birisiga butunlay moyil bo'lib, ikkinchisini eri bordekmi emas, yo'qdekmi emas, isib qo'yilgan ayoldek tashlab qo'ymanglar. Agar bu jihatdagi qusurlaringlarni tuzatsanglar, ya'ni ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh albatta sizlarga mag'firat qiladi, rahim qiladi. Agar ikkisi uzishib ketsa, Alloh o'z fazli bilan ularning birisini ikkinchisidan behojat qiladi. Allohning fazli kengdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Nisa 128, 129, 130-oyat to'g'risida. Erning ko'ngilsiz bo'lib qolganligiga munosabatli hukmlar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ayolning ahvollaridan xabar berdi. Bu ahvol shulardan iboratki, gohi ayoldan yuz o'rgan, gohi ayol bilan yarashib qolgan va gohi ayolidan ayrilib ketadigan ahvollardir. Birinchi holatda ayol erining o'zidan yuz o'rishidan qo'rqsa, erining ustiga vojib bo'lgan o'zining chiqimini, kiyim berish yoki uy tutib berish va uningdan boshqa haqlarining hammasini yoki uning ba'zisini erning zimmasidan saqit qilib olsa, ermi uning qo'shilsa, bu ikkisiga hech qanday gunoh bo'lmaydi. Bir ayol erining o'zini taloq qilib dishidan ensirsa, erining uni qo'yib etmaslik sharti bilan u ayol erining ustidagi yuqorida so'zlangan haqlarining hammasini yoki ba'zisini saqit qilib olsa bo'ladi. Ya'ni men yuqoridagi haqlarning hammasini yoki ba'zisini sendan talab qilmayman, meni qo'yib etmagin deb kelishsa bo'ladi. Bu kelishimda ularning har ikkisiga hech qanday gunoh bo'lmaydi. Ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishish uzilib ketishdan yaxshi. İnsanlarning tabiatiga bexillik singib ketgan, ya'ni yarashib olish ayrilib ketgandan yaxshidir. Abu Davud Tayalisi Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Savda payg'ambar alayhisolamning o'zini taloq qilib etishdan qo'rqib, "Ey Allohning payg'ambari, meni taloq qilmaslar. Men kunimni Aisha radhiyallohu anha o'tinib beray. Mening navbatim kelgan kuni sizlar Aisha radhiyallohu anhaning uyida bo'lsizlar" dedi. Payg'ambar alayhisalom shunday qildi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuzi o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Bu ikkisi bir narsaga kelishsa durust bo'ladi." Imom Buxoriy va Muslim Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zam'aning qizi Savda qirib qolganda o'zining navbati kelgan kunni menga o'tinib berdi. Shuningdek, keyin payg'ambar alayhisalom Savdaning navbati kelganda mening qishimda bo'ldi. Imom Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir kishining amrida uning bilan ko'p bir yerda bo'lolmaydigan bir qari ayol bo'lib, u kishi undan ayrilib ketishni xohlaydi. U ayol men to'g'riliq sening xohlaganingcha bo'lsin, ya'ni sen menga yaqinlashmasangmi mayli, lekin meni taloq qilib etmagin dedi. Shuning bilan bu oyat tushdi.
Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki zo'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishishning ayrilib ketishdan yaxshi ekanligi to'g'risida. Kelishish uzilishib ketishdan yaxshi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'no bundoq deganligini rivoyat qiladi. Er kishi ayoli bilan ayrilib ketish bilan ketmaslikning uning o'z ixtiyoriga qo'yildi. Agar er kishi ayoliga ko'ngilsiz bo'lib qilib, boshqa bir ayolni uningdan ustun ko'radigan bo'lsa, u erning ayolidan ayrilib ketgani yaxshidir. Lekin oyatning ma'nosida bundoq mazmun chiqadi. Xuddi Zam'aning qizi Savda o'zining navbat kunini Aisha radhiyallohu o'tinib berish orqali payg'ambar alayhisalomdan ayrilib ketmay, o'zini uning ayollari qatorida ko'rishga kelishganda, boshqa ayollarning erining ustidagi ba'zi haqlaridan kechishi orqali erning uni taloq qilmaslikka kelishishi ular uchun butunlay ayrilib ketgandan yaxshidir. Payg'ambar alayhisalomning shundoq kelishishi ummatiga shu ishning durust bo'lganligini bildirishdir. Alloh taolo er ayolning yarashib qilishi ajrashib ketishdan yaxshi ko'riladi. Kelishish uzilishib ketishdan yaxshi, balki Alloh taolo taloqni yomon ko'radi. Agar ayollaringlarga yaxshilik qilsanglar, ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh sizlarni mukofotlaydi. Alloh haqiqatan qilmishinglardan xabardordir. Qancha tirishsanglarmi, ayollaringlarga muhabbat va dilning moyilligida barobar muomalada bo'lishga hargiz qodir bo'la olmaysizlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ubayda Salmani, Mujahid, Hasan Basri va Zakhak ibn Muzahim qatorliqlar mundoq deydi. Ey insonlar, sizlar ayollaringlarning orasida hammishda barobar bo'la olmaysizlar. Sizlar ayollaringlarning qishida bir kundan turib, ularning o'ttirisida adillik qila olsanglar, ko'ngillarning ma'lum birisiga bekrak moyil bo'lishida sizlarga hech gunoh yo'q. İmam Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasa'i va Ibn Majah qatorliqlar Aisha radhiyallohu anhana mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom ayollari orasida, ya'ni kechida ularning qishida yetish ishlarida adillik qiladi. Ondan mundoq deydi: "Ey Alloh, bu mening qila oladigan adil taqsimotimdir. Ya'ni men kechini bo'lishda adillik qila olmayman, ammo sen o'zing ega bo'ladigan, men ega bo'la olmaydigan ishda menga malomat qilmag'in." Ya'ni dilimning ayollarimdan birini bekrak yaxshi ko'rishga va berilib ketishga sen ega bo'lasan, men ega bo'la olmayman. Agar ularning biriga bekrak muhabbat bog'lab qolsam, buning uchun menga malomat qilmag'in. Shuning uchun birisiga butunlay moyil bo'lib, ikkinchisini eri bordekmi, emas yo'qdekmi, emas isib qo'yilgan ayoldek tashlab qo'ymanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Hasan, Zakhak, Rabi ibn Anas, Sudi va Muqatil ibn Hayyan qatorliqlar mundoq deydi: Uni eri bordekmi, emas eri yo'q taloq qilingan ayoldekmi, emas tashlab qo'ymanglar. Abu Davud Tayalisi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishining ikki ayoli bo'lsa, u uning biriga bekrak e'tibor bilan muomala qilsa, qiyomat kuni uning bir yeni yo'q holatga keladi. Agar bu jihatdagi qusurlaringlarni tuzatsanglar, ya'ni ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh albatta sizlarga mag'firat qiladi, rahim qiladi. Ya'ni agar sizlar ishlaringlarni tuzatsanglar, agar ayollaringlarning kechida yetishga odillik qilsanglar, hamma ahvollarda Alloh taoladan qo'rqsanglar, Alloh taolo sizlarning ba'zi ayollaringlarga dillaringlarda moyil bo'lib qolganliklaringizni sizlardan kechirib o'tadi. Agar ikkisi uzishib ketsa, Alloh o'z fazli bilan ularning birisini ikkinchisidan behojat qiladi. Uchinchi holatda ayrilib ketish holatidir. Alloh taolo bu oyatda agar u ikkisi ayrilib ketsa, Alloh taolo ayolga uningdan yaxshiroq bir erni berish bilan, erga uningdan yaxshiroq bir ayolni berish bilan u ikkisini bir-biridan behojat qilganligidan xabar berdi. Allohning fazli kengdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Sizlardan ilgari kitob berilganlarga, ya'ni Yahudilar va Nasoralarga va sizlarga Allohga taqvodorlik qilishni tavsiya qildik. Agar kofir bo'lsanglar, kufringlar Allohga ziyon yetkazolmaydi. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohning mulkidir, maxluqotidir. Alloh maxluqotdan behojatdir, madihiga loyiqdir.
Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Hamma ishni boshqarishga Alloh yetarlikdir. Ey insonlar, agar Alloh xolasa sizlarni yo'q qilib, o'rninglarga boshqalarni keltirdi. Alloh buning qodirdir. Kimki qilgan amali bilan dunyoning ne'matini tilaydi ekan, uningga aytib qo'yganki, dunyo va oxiratning ne'mati Allohning dargohidadir. Banda o'z Parvardigoridan dunyo va oxiratning ne'matini tilasin. Allah bendilerining so'zlarini anglab turg'uchidir. Bendilerining amallarini ko'rib turg'uchidir. Sura Nisa 131, 132, 133, 134 oyat to'g'risida. Allah Taologa taqvodorlik qilish to'g'risida. Allah Taolo bu oyatda o'zining osmon zaminlarning egisi va u ikkisida hukm chiqaruvchi zot ekanligidan xabar beradi. Shunga o'ziga ibodat qilish bilan taqvodorlik qilish lozimligini ta'kidlab mundoq deydi. Sizlardan ilgari kitob berilganlarga, ya'ni yahudiylar va nasoralarga va sizlarga Allohga taqvodorlik qilishni tavsiya qildik. Agar kofir bo'lsanglar, kufringlar Allohga ziyon yetkazolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda Musa alayhissalomning o'zining odamlariga mundoq deganligidan xabar berdi. Agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kofir bo'lib ketsanglarmi, Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Allah albatta hammadan behojatdir, madinalashga loyiqdir dedi. Sura İbrahim 8-oyatning bir qismi. Payg'ambarni inkor qildi, iymondan yuz o'rdi. Allah ularning iymoniga muhtoj emasdir. Allah maxluqotdan behojatdir, madinaga loyiqdir. Sura Tag'obun 6-oyatning bir qismi. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Hamma ishni boshqarishga Alloh yetarlikdir. Ya'ni Allah Taala har bir insonning nima qilganligini va hamma narsani kuzatuvchi va guvoh bo'lg'uchidir. Ey insonlar, agar Alloh xolasa sizlarni yo'q qilib o'rninglarga boshqalarni keltirdi. Alloh buning qodirdir. Alloh Taala sizlar uningga osiylik qilgan chog'inglarda sizlarni yo'q qilib o'tib, o'rninglarga boshqa kishilarni almashtirishga qodirdir. Alloh Taala bu vaqtda mundoq deydi: Agar sizlar Allohning taatidan yuz o'risanglar, Alloh sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtirdi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Sura Muhammad 38-oyatning bir qismi. Dunyo va oxiratning ne'mati bordir. Agar Alloh taoladan dunyo oxiratning ne'matini so'rasang, Alloh taolo seni behojat qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ba'zi kishilar, ey Parvardigorimiz, bizga nasibimizni bu dunyoda bergan deydi. Halbuki uningga oxiratda yaxshilikdan hech nasibi yo'qdir. Sura Baqara 2-oyatning bir qismi. Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'zisini beramiz. Sura Shura 20-oyatning bir qismi. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xolig'ini emas, bizning xolig'imizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz. Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan qo'g'langan holda kiradi. Kimki oxiratni ko'zlaydi ekan va mu'min bo'lib oxiratga loyiq amallarni qiladi ekan, bunday odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Bularning va ularning har ikkisiga Parvardigoringning ato qilganidan beramiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'i qilinmaydi. Ularning ba'zisini ba'zisidan qolgan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Oxirat darajalaridagi farq albatta texim cho'ngdir va ustunlik jihatdagi farq ziyoda cho'ngdir. Sura 18-oyatdan 21-oyatgacha. Şoň Allah Taala mundoq deydi: Allah bendilerining so'zlarini anglab turg'uchidir, bendilerining amallarini ko'rib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Xudolik uchun guvohlik berishda o'zinglarning va ota-onanglarning yoki tuqqanlaringlarning ziniga guvohlik berishga to'g'ri kelgan taqdirdami, adolatni barpo qilishga tirishinglar. Guvohlik berilguchi boy bo'lsa uning ra'y qilmasdan yoki faqir bo'lsa uni ich og'ritmasdan hamon adil guvoh bo'linglar. Allah sizlardan ularga yaqindir. Ya'ni ularning manfaatining nimada bo'lganligini obdan biladi. Nafs xohishinglarga agishib haqiqatdan burilib ketmanglar. Agar tilinglarni to'lg'isanglar, ya'ni guvohlikdagi pokitni burmasanglar yoki guvohlikdan bosh tortsanglar, bundaqda Alloh haqiqatan sizlarning qilmishinglardan xabardor bo'lib turuvchidir.
Adolatni bir Sura Nisa 135-oyat to'g'risida. Adolatni barpo qilish va guvohlikda adil bo'lish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mo'min bandalarini adolatni turg'izishga va adolatdan chetnab ketmaslikka, ularni Alloh taolaning yo'lida malomatxo'rning malomatidan qo'rqmaslikka va bu yo'lda o'zaro yordamlashishga buyurdi. Yoki fiqr bo'lsa uningga ich og'ritmasdan hamon adil guvoh bo'linglar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Xudolik uchun to'g'ri guvoh bo'linglar. Sura Taloq 2-oyatning bir qismi. Ya'ni guvohlik berish Alloh taolaning roziligini izlash uchun bo'lsin. Shu chaqda o guvohlik to'g'ri va adil bo'lgan bo'ladi. Shu Alloh taolo mundoq deydi: O'zinglarning va ota-onanglarning yoki tuqqanlaringlarning zinaga guvohlik berishga to'g'ri kelgan taqdirdami, nafs xohishinglarga ergashib, haqiqatdan burilib ketmanglar. Guvohlik berilguchi boy bo'lsa, uningga rioya qilmasdan yoki fiqr bo'lsa, uningga ich og'ritmasdan hamon adil guvoh bo'linglar. Ya'ni xohishinglar tarafbozlik va kishilarning sizlarni yomon ko'rishi sizlarni ishlaringlarda adolatsizlik qilib silishinglarga sababchi bo'lmasin. Sizlar har qanday ahvolda adolatparvar bo'linglar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Biror qavmga bo'lgan o'chmanlikinglar ularga adil bo'lolmasliklaringlarga sabab bo'lmasin. Dushmaninglarga adil bo'linglar. Bu ya'ni ularga o'chman turib adil bo'lishinglar taqvolikqa eng yaqindir. Sura Maida 8-oyatning bir qismi. Abdullah ibn Ravahaning Xaybarda Yahudilarga degan so'zi buningga munosabatlidir. Payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Ravahani Xaybarlik Yahudilarning qishig'a ularning mevalarini va ziroatlarini mo'ltirlab kelish uchun avatidi. Yahudilar uning o'zlariga rahim qilishi, ya'ni meva ziroatlarining son miqdorini oziltishi uchun uningga pora bermoqchi bo'ladi. Bu Yahudilarga Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan men sizlarning qishinglarga insonlarning ichida men eng yaxshi ko'radigan kishi Payg'ambar alayhissalomning qishidan keldim. Men sizlarni maymun va cho'chqalarni o'chkirgandan bekrak o'ch ko'raman. Mening Payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'rganlikim va sizlarni o'chkirganlikim mening sizlarga adillik qila olmasligimga sababchi bo'la olmaydi deydi. Yahudilar mushundoq adolat bilan osmon zaminlar barpo bo'lgandir dedi. Bu to'g'risidagi hadisni Alloh xolisa oldimizdagi surada bayon qilamiz. Agar tilinglarni to'lg'isanglar, ya'ni guvohlikdagi pokitni burumlasanglar yoki guvohlikdan bosh tortsanglar, yo'shirganlikmi bosh tortganlik bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimki uni yo'shirdi ekan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Sura Baqara 283-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Eng yaxshi guvohchi uningdan so'rilishdan burun guvohlik bergan kishidir. Ya'ni guvohlik berish lozim bo'lgan vaqt kelganda uningdan birdan so'rasimi to'g'ri guvohlik bergan kishidir. Birdan so'ramasimi to'g'ri guvohlik bergan kishidir. Shunga Alloh taolo guvohlikni burumlagan va uni yo'shirgan kishiga o'zining bu oyati orqali tahdid soldi. Alloh haqiqatan sizlarning qilmishinglardan xabardor bo'lib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga, Allohning payg'ambariga va Alloh uningga nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgirki Alloh nozil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nozil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Kimki Allohni, Allohning farishtalarini, kitoblarini, payg'ambarlarini va oxirat kunini inkor qiladi ekan, u qattiq ozg'on bo'ladi. Sura Nisa 136-oyat to'g'risida. Iymon etib bo'lgandan keyin, ya'ni iymon etishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mo'min bandalarining iymonining hamma tarmoqlariga, ya'ni uning hamma shaxchilari va ruknlariga ishonishga buyurdi. Bu hargizmi bir qitim qilgan ishni, ya'ni qaytadan qilish emas, balki uni texmi to'liqlash va uni davomlashtirganlikdir. Xuddi mo'min har qanday namozda bizni to'g'ri yo'lga boshlagan Sura Fatiha 6-oyat. Ne o'qishga buyurganga o'xshash o'ziga va payg'ambariga ishonishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Ey Isoga iymon etgan kishilar, Allohdan qo'rqinglar. Allohga va uning payg'ambari Muhammad alayhissalomga iymon etinglar. Sura Hadid 28-oyatning bir qismi.
Allah onunğa nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgari Allah nazil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nazil qilingan samaviy kitoblarga iymon keltiringlar. Bu ilgirki kitoblarning hammasini o'z ichiga oladi. Qur'onni tushirganligi nazzala degan so'z bilan ifodalanadi. Chunki Qur'on bandalarning hayoti turmushidagi ishlarning ehtiyojiga qarab bo'linib tushirilgan. Ammo burunqi kitoblar biroqli tushgan va ilgari Allah nazil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nazil qilingan samaviy kitoblarga iymon keltiringlar. Ya'ni burunqi kitoblarni biroqli tushirganligi uchun anzala degan so'zni keltirdi. Kimki Allohning farishtalarini, kitoblarini, payg'ambarlarini va oxirat kunini inkor qiladi ekan, u qattiq ozg'on bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. İman etqan, andın kafir bo'lgan, andın iman etqan, andın kafir bo'lgan, andın kufrda azbayligan, ya'ni shu kufr bilan o'lgan kishilarni Alloh mag'firat qilmaydi va ularni to'g'ri yo'lga, ya'ni jannatga yetaklaydi. Ey Muhammad, munofiqlarga bishorat berginki, ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ular mu'minlarni qo'yib, kafirlarni do'st tutadi. Ular kafirlarning qishidan izzat va qudrat talab qiladi, ya'ni kuffarlarning do'stligidan izzat va g'alaba tilamdi. İzzet ve kudretinin hammasi Allah'a xosdir. Allah kitobda, ya'ni Qur'onda sizlarga nazil qildiki, sizlar Allohning oyatlarini inkor qilayotgan va masxir qilayotganligini anglagan chaqanglarda ular, ya'ni Allohning oyatlarini masxir qilayotgan kafirlar boshqa parangga kirishmaguncha ular bilan birga o'ltirmanglar. Bo'lmasa gunohda ularga o'xshash bo'lib qolasizlar. Allah haqiqatan munofiqlarning va kafirlarning hammasini oxiratda jahannamga to'playdi. Sura Nisa 137, 138, 139, 140 oyat to'g'risida. Munofiqlarning ahvollari va ularning oqibati to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda iymon etib, ondan uningda yenib olgan, ondan qayta iymonga qaytgan va uningda yana yenib olib, o'lgicha o'zining ozg'unligida davomlashgan kishiga tavba yo'qligidan, shundaqla Alloh taolaning uni kechirmaydiganligidan va u yashayotgan ozg'unlikdan to'g'ri yo'lga chiqadigan bir chiqish yo'li bermaydiganligidan xabar berdi. Ya'ni shuni kufri bilan o'lgan kishilarni Alloh mag'firat qilmaydi va ularni to'g'ri yo'lga, ya'ni jannatga yetaklamaydi. Ibn Hatim Ibn Abbas radhiyallohu anhuning Alloh taolaning ondan kufrda azbayligan degan oyatining ma'nosi haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular kufrda azbayligan degan oyatning ma'nosi haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ular o'zlarining kufrligida o'lgichilik davomlashdi. Bu haqda Mujahidmi shundoq deydi. Ey Muhammad, munofiqlarga bishorat berginki, ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni munofiqlar mushu sifatli kishilardandir. Chunki ular iymon etib, ondan kafir bo'ldi. Shuning bilan ularning dillari pechatlab etildi. Alloh taolo ular mu'minlarni qo'yib kafirlarni do'st tutadi deb sifatladi. Ya'ni ular haqiqatan kafirlarga do'stlikni yoshirin yetkazadi. Va kafirlar bilan birga bo'lsa, haqiqatan biz sizlar bilan birga biz iymon etib qo'yib mu'minlarni mazoq qilamiz deydi. Alloh taolo ularning kafirlarni do'st tutganligini ayblab mundoq deydi. Ular kafirlarning qishidan izzat va qudrat talab qilamdi, ya'ni kuffarlarning do'stligidan izzat va g'alaba tilamdi. İzzet ve kudretinin hammasi Allah'a xosdir. Alloh taolo bütün izzatning sheriki yo'q bir Allohga ve Allah izzat ato qilgan kishilarga xos ekanligini bildirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. G'alaba Allohga, Allohning payg'ambariga va mu'minlarga mansub. Lekin munofiqlar g'albaning Allohning dushmanlariga emas, do'stlariga mansub ekanligini bilmaydi. Sura Munofiqun 8-oyatning bir qismi. Buningdagi maqsad izzatni Allohning tarafidan izlashga, amal ibodat qilishga, yuzlanishga va dunyo oxiratda g'alabaga erishadigan mu'min bandalarning sifiga qo'shilishga rag'batlantirishdir. Alloh kitobda, ya'ni Qur'onda sizlarga nozil qildiki, sizlar Allohning oyatlarining inkor qilinayotgan va masxir qilinayotganligini anglagan chaqanglarda ular, ya'ni Allohning oyatlarini masxir qilayotgan kofirlar boshqa parangga kirishmoqcha ular bilan birga o'ltirmanglar. Bo'lmasa gunohda ularga o'xshash bo'lib qolasizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Bizning oyatlarimiz to'g'risida ta'na va masxir qilib parang silishayotgan kishilarni ko'rguningda ular buningdan boshqa parangga tushmoqcha ular bilan birga o'ltirmag'in. Sura An'am 68-oyatning bir qismi. Muqotil ibn Hayyan mundoq dedi. Bu oyat Alloh taolaning
Bo'lmasa gunohda ularga o'xshash bo'lib qolsizlar degan oyatining hukmini amaldan qoldirdi. Chunki bu oyatning oyog'ida Alloh taolaning taqvodorlarga Qur'onni masxir qilguvchi kofirlarning hisobidan hech narsa yuklanmaydi, lekin taqvodorlar ularga o'z nasihat qilishlari kerak. Shunda qilganda ular Qur'onni masxir qilishdan saqlanishlari mumkin. Sura An'am 69-oyat degan so'zi bo'lganligi uchundir. Allah haqiqatan munofiqlarning va kofirlarning hammasini oxiratda jahannamga to'playdi. Ya'ni munofiqlar kofirlarga kufrlikda sheriklashgandek Alloh taolo ularni jahannamning o'tidimi mangu sherik qiladi. Va ularni do'zaxdagi har xil azoblarda va do'zaxga kirganlar yeydigan va ichadigan har xil yemak-ichmaklarida o'xshash qiladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular ya'ni munofiqlar sizlarga hadis kelishini kutadi. Agar sizlar Allohning nusratiga erishsanglar, ular biz sizlar bilan birga emasmidik? Kofirlardan olgan g'animatlardan bizga beringlar deydi. Agar kofirlar zafar topsa, ular kofirlarga biz sizlardan g'olib bo'lib turib, sizlarni o'ltirmadik emasmi? Sizlarni mu'minlardan saqlamadikmi deydi. Alloh qiyomat kuni oranglarda haqqani hukm chiqaradi. Alloh kofirlarga hargiz mu'minlarga qarshi yo'l bermaydi. Sura Nisa 141-oyat to'g'risida. Munofiqlarning musulmonlarga yomonlik kelishini umid qildiganlik to'g'risida. Alloh taolo munofiqlarning mu'minlarga yomonlik kelishini umid qildiganligidan xabar berdi. Ya'ni ular musulmonlarning davlatining yo'qolishini, kofirlarning g'alaba qilishini va musulmonlarning tugab ketishini umid qildi. Agar sizlar Allohning nusratiga erishsanglar, ular biz sizlar bilan birga emasmidik? Kofirlardan olgan g'animatlardan bizga beringlar deydi. Ya'ni ey munofiqlar, Alloh taolo dilinglardagini yomonlikni biladi. Bir hikmatning sababidan sizlarning tashqi ko'rinishinglarga qarab musulmonlarga qilingan muomaladek muomala qilganinglarga aldanib ketmanglar. Dunyodagi bu ko'rinishinglar qiyomat kuni hech qanday foyda olib kelmaydi. Balki qiyomat kuni barliq sirlar oshkora qilinib, shu bo'yicha hukm qilindi. Agar kofirlar zafar topsa, ular kofirlarga biz sizlardan g'olib bo'lib turib, sizlarni o'ltirmadik emasmi? Sizlarni mu'minlardan saqlamadikmi deydi. Ya'ni Uhud kuniga o'xshash Alloh taolo sinash uchun ba'zi vaqtlarda g'albini mu'minlarga tavba qilmaydi. Chunki payg'ambarlar mushundaq ishlar bilan sinildi. Lekin oxirgi g'alba ularga bo'ladi. Alloh qiyomat kuni oranglarda haqqoniy hukm chiqaradi. Allah kofirlarga hargiz mu'minlarga qarshi yo'l bermaydi. Abdurazzoq Yasai Kindining mundaq deganligini rivoyat qildi. Bir kishi Ali radhiyallohu anhuning qishiga kelib, bu oyatning ma'nosi haqida so'raydi. Ali mundaq deydi: "U kishini menga yaqin qilinglar. U kishini menga yaqin qilinglar." Bu oyatning ma'nosi mundaq: Allah qiyomat kuni oranglarda haqqoniy hukm chiqaradi. Allah kofirlarga hargiz mu'minlarga qarshi yo'l bermaydi. Ya'ni Ali radhiyallohu anhuning demoqchi bo'lgani bu qiyomat kuni demoqchidir. Shuningdek, Ibn Jurayj Ata Xurasanidan Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah kofirlarga hargiz mu'minlarga qarshi yo'l bermaydi. Bu qiyomat kunidir. Hamda Sudi Abdumalik Eshjaining u qiyomat kunida deganligini rivoyat qildi. Sudi mundaq dedi: yo'l bermaydi, ya'ni pokit qilmaydi. Alloh taolaning Allah kofirlarga hargiz mu'minlarga qarshi yo'l bermaydi degan oyatining ma'nosi faqat qiyomat kunida ko'zda tutilgan bo'lmasdan, balki dunyodami bo'lishi mumkin. Ya'ni kofirlar mu'minlarni butunlay yo'q qilib o'tgandek darajada g'olib kelmaydi. Kofirlar ba'zi vaqtlarda ba'zi kishilar ustidan g'alaba qilgan bo'lsa-mu, dunyo oxiratning oxirgi g'alabasi yaxshi taqvodor kishilarning bo'ladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: shak shubasizki biz payg'ambarimizga, mu'minlarga hayoti dunyoda va farishta, payg'ambar va mu'minlardan bandalarning amallariga guvoh bo'ladigan guvohchilar hozir bo'ladigan kunda albatta yordam beramiz. Sura G'ofir 51-oyat. Shuning asosan bu oyat munofiqlar mu'minlarning davlatining yo'q bo'lib ketishini orzu qilgandek, agar kofirlar mu'minlarning ustidan g'alaba qilib, ularni butunlay yo'qotib o'tib qolsa, munofiqlar o'zlarining oqibatidan ensirab, oldin Allah kofirlarga yordam berganligiga berilgan qattiq radiyadir. Alloh taolo bu vaqtda, ya'ni munofiqlar o'zlaridan andish qilib, kofirlarga yordam berganligi to'g'risida mundaq deydi: dillarida kasallik, ya'ni munofiqlik borlarning zamon o'zgarib,
Kafirlar zafer topsa, özümüzge bir palaketçilik kelişidan korkmayız deb, ular bilan do'st bo'lishga aldirganligini ko'rsin. Allah Resulullah'a musulmonlarga g'alaba, ya'ni Mekkani fath qilishni ato qiladi yoki bir ishni, ya'ni ularning munofiqligini pash qilishni maydonga keltirdi da ko'ngilda yoshirg'inni, ya'ni mu'minlarning dushmanlarini do'st tutganligi uchun ular nadomat chekadi. Sura Maida 52-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'lishidi. Allah ularni aldamchilikqa yarasha jazo berdi. Ular namoz uchun turganda xush yoqmaslik bilan turdi. Savob umid qilmaydi. Namozni kishilarga ko'rsatish uchun o'qiydi. Ya'ni riyokorlik qiladi. Allohning faqat ozig'ini yod etadi. Munofiqlar kufri bilan iymon orasida arsal bo'lib turdi. Na ularga, na bularga mansub emas. Ya'ni mu'minlarga, kofirlarga mansub emas. Kimniki Allah gumroh qilgan ekan, uningga hargizmi to'g'ri yo'l topolmaysan. Sura Nisa 142-143-oyat to'g'risida. Munofiqlarning Alloh taolani aldamoqchi bo'lganligi, namozga susluq qilishi va mu'minlar bilan kofirlarning oralig'ida arsal bo'lishi to'g'risida. Sura Baqaraning 5-da Alloh taolaning ular Allohni va mu'minlarni aldamoqchi bo'ladi. Haqiqatan ular tuymasdan o'zlarini aldaydi. Sura Baqara 9-oyat degan oyatning ma'nosi ustida to'xtab o'tgan edik. Allah Taala bu yerda mundaq deydi. Shubhisizki munofiqlar Allohni aldamoqchi bo'lishidi. Allah ularni aldamchiligiga yarasha jazo berdi. Haqiqatan Alloh Taala aldanmaydi. Chunki Alloh barliq yoshirin ishlarni va dillardagi barliq o'ylarni bilguchidir. Lekin munofiqlar nadonligi, bilimsizligi va aqlsizligidan ularning ishi kishilarga oshkorlanmay qolgandek, ya'ni munofiqligi kishilarning orasida chanmay qolgandek, ham ularga tashqi sifatiga qarab shariatning hukmi ijro qilingandek, ular gerçi haqiqiy musulmon bo'lmasa-mu, hukmda musulmonlarga o'xshash hukm qilingandek, qiyomat kunimi Alloh taolaning dargohida ularning hukmi musulmonlardek bo'lishini va ularning munofiqligi Alloh taolaning dargohidami chanmay qilishi mumkinligini ham xiyol qilishidi. Qiyomat kuni ular Alloh taolaga o'zlarining to'g'ri yo'lda bo'lganligidan qasam ichdi va ichgan qasamimiz bizga foyda yetkazadi deb gumon qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "U kunda Alloh o'lganlarning hammasini tirildirdi. Ular dunyodagi chog'larida biz musulmonmiz deb yolg'ondan sizlarga qasam ichgandek Allohga qasam ichdi. Ular bu qasamning o'zlariga foydasi bo'ladi deb o'ylaydi. Ogoh bo'linglarki, ular haqiqatan yolg'onchilardir." Sura Mujadila 18-oyat. Ya'ni Alloh taolo tadrijiy holda ularni o'zlarining ozg'unliklariga pottirdi va ularning dunyoda haqiqatga yetishi uchun yordam bermaydi. Qiyomat kuni ham shunday qiladi. Qiyomat kuni to'g'riliq Alloh taolo mundaq deydi: "U kunda munofiq erlar, munofiq ayollar mu'minlarga bizni kutib turinglar, sizlarning nuringlardan azroq olayli" deydi. Ularga masxara yusidan arqonlarga qaytib nur tilanglar deyiladi. Shuning bilan ularning orasiga bir sepir so'qiladi. Sepilning darvozasi bo'ladi. Darvozaning ich tarafida rahmat, teshida azob bo'ladi. Ular mu'minlarni biz sizlar bilan birga emasmidik deb tovlaydi. Mu'minlar shundoq, lekin sizlar o'zinglarni fitnaga soldinglar. Ya'ni ko'rinishda biz bilan birga bo'lsanglarmi, lekin o'zinglarni munofiqlik bilan halok qildinglar. Mu'minlarga balay afat kelishini kutdinglar. Islom dinidan shaklandinglar. Allohning rahmatining kengligiga bo'lgan quruq orzular sizlarni oldida. Toki sizlarga o'lim keldi. Shayton sizlarni Allohning afo qildiganligi va azob qilmaydiganligi bilan oldida deydi. Bugun sizlardan va kofirlardan fidya ilinmaydi. Joyinglar do'zaxdir. Do'zax sizlarga eng loyiqdir. Do'zax nima degan yomon joy? Sura Hadid 13, 14, 15-oyat to'g'risida. Sahih hadisda mundaq deb keldi: Kimki qilgan yaxshi ishlarini kishilarga anglitishni niyat qilsa, Alloh uni kishilarga anglitadi. Kimki qilgan yaxshi ishlarini kishilarga ko'rsatishni niyat qilsa, Alloh taolo uni kishilarga ko'rsatadi. Ular namoz uchun turganda xushyoqmaslik bilan turadi, savob umid qilmaydi. Bu ularning amal ibodatlarining eng ulug'i va eng yaxshisi bo'lgan namozda qildigan qiliqidir. Ya'ni ular namoz o'qish uchun turganda xushyoqmaslik va qiziqmagan holatda turadi.
Chunki ularning namoz o'qish niyati, namoz orqali iymonini kuchlantirish maqsadi va ularda namozda bo'ladigan qo'rqinch, ayminishlar yo'qdir. Shundaqla ular namozning nimaligini o'ylay olmaydi. Bu ularning sirtqi ko'rinishidir. Ondan Alloh taolo ularning qalbidagi nachar sifatlarini bayon qilib mundoq dedi: Namozni kishilarga ko'rsatish uchun o'qiydi, ya'ni riyokorlik qiladi. Ya'ni ularda faqat ixlos va Alloh taolo bilan aloqa bog'lash yo'q, balki ular o'qigan namozlarini kishilarga ko'rsatish uchun o'qiydi. Shunga ular ko'pincha holatda bomdod va xutba namoziga o'xshash kishilar ko'rmaydigan namozlarda jamoatga chiqmaydi. Bu haqda Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Munofiqlarga eng og'ir tuyuladigan namoz xutba namozi bilan bomdod namozidir. Agar ular u ikki namozning savobini bilsa, albatta uningga o'mlab bo'lsin keladi. Men haqiqatan bir kishini namozga takbir tushirishga, bir kishini kishilarga namoz o'qib berishga buyruq qo'yib, bir turkum kishilarga o'tinni ko'taritib, ularni namozga kelmagan kishilarning o'ylariga elib berib, ularning o'ylarini o't qo'yib ko'ydirib etsam deyman. Yana bir rivoyatda mundoq deb bayon qilingan: Mening jinim uning qo'lida bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasam qilamanki, agar namozga kelmaydiganlarning biri semiz go'sht yoki 2 dona chiroyli o'q yog'i erisha oladiganligini bilsa edi, albatta namozga keladi. Ya'ni bu o'z vaqtidagi eng qimmatli bir narsalar edi. Agar uylarda ayollar va kichik bolalar bo'lmaydigan bo'lsa, albatta jamoat bilan namozga kelmaganlarning uylarini o't qo'yib ko'ydirib o'tdim. Allohning faqat ozg'ini yod etadi. Ya'ni ular namozlarida qo'rqinch bilan turmaydi. Namozda qaysi oyatni o'qiganligini bilmaydi. Ular namozlarida g'aflat bilan turuvchidir. Namozdan erishadigan yaxshiliklardan quruq qolg'uvchilardir. Imom Malik Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Ana shu munofiqlarning namozidir. Ana shu munofiqning namozidir. Ana shu munofiqning namozidir. U kunni saqlab o'ltirdi. Kun shaytonning ikki munguzining oralig'ida bo'lganda, ya'ni kun kirib ketay deganda qo'pib 4 ni o'qiydi. Ya'ni to'qidan cho'qigandek 4 rakat namoz o'qiydi. U namozda Alloh taolani ozg'ini zikr qiladi. Munofiqlar kufri bilan iymon orasida arsalda bo'lib turdi. Na ularga, na bularga mansub emas. Ya'ni mu'minlarga ham, kofirlarga ham mansub emas. Ya'ni munofiqlar iymon bilan kufrlikning oralig'ida arsalda bo'luvchilardir. Ular mu'minlar bilanmi ichqo'yin tashqo'yin emas, kofirlar bilanmi ichqo'yin tashqo'yin emas, balki ular sirtqi ko'rinishda mu'minlar bilan amaliyotda kofirlar bilan birdir. Ularning orasida shaklinib yashaydiganlarmi bor. Bular gahi musulmonlar tarafida tursa, gahi kofirlar tarafida turadi. Ular Alloh taolani bu oyatda bayon qilgan kishilarga o'xshashdir. Ular chaqmoq yo'riqida mangib oladi. Sura Baqara 20-oyatning bir qismi. İbn Jarir İbn Ömer radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Munofiq birdan buning qishig'iga keladigan, birdan uning qishig'iga boradigan, u ikkisining qaysiga agishishini bilmaydigan, ikki padaning oralig'ida qatirib yuradigan qo'yga o'xshashdir. Kimni Alloh gumroh qilgan ekan, uningga hargizmi to'g'ri yo'l topolmaysan. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: Kimniki qilgan yomon amali tufaylidan Alloh ozdirdi ekan, uningga yo'l ko'rsatguchi do'stni hargizmi topolmaysan. Sura Kaf 17-oyatning bir qismi. Alloh ozdirgan kishini hidoyat qiluvchi bo'lmaydi. Sura Ahzob 186-oyatning bir qismi. Alloh nijotlik yo'lidan ozdirib o'tgan munofiqlarni to'g'ri yo'lga boshlovchi va ularni azobdan qutqazuvchi yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, mu'minlarni do'st tutishni qo'yib, kofirlarni do'st tutmanglar. Sizlarning ziynanglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pokiti bo'lishini xohlamsizlar? Munofiqlar cho'qim do'zaxning eng ostinqi qavtiga, ya'ni qa'riga tashlandi. Ularga hargizmi azobdan qutqazadigan madadkor topolmaysan. Faqat munofiqdan tavba qilgan, amallarini tuzatgan, Allohning kitobiga chin yopishgan, dinni Alloh uchun xolis qilgan, ya'ni qilgan amalidan faqat Allohning roziligini ko'zlagan kishilarla buningdan mustasno. Ana shular mu'minlar bilan birga, ya'ni ularning qatoridadir. Alloh mu'minlarga oxiratda jannatdan iborat buyuk ajr ato qiladi. Agar Allohning ne'matlariga shukr qilsanglar va iymon etsanglar, Alloh sizlarga azob qilib nima qiladi? Alloh shukr qiluvchini mukofotlovchidir, hammani bilguchidir. Sura Nisa 144, 45, 46, 147.
oyatlar to'g'risida. Kofirlarni do'st tutishdan to'sish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mo'min bandalarini, mo'minlarni qo'yib kofirlarni do'st tutishdan, ya'ni kofirlar bilan bir yerda o'ltirish, do'stlik izhor qilish, nasihat qilish, ularga qalbida muhabbat saqlash va mo'minlarning ichki sirlarini ularga deb berishdan to'sdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: Mo'minlarni qo'yib kofirlarni do'st tutmasin. Kimki shunda qiladi ekan, u Allohning do'stligiga erisha olmaydi. Ulardan qo'rqib do'stlik izhor qilishinglar buningdan mustasno. Alloh sizlarni o'zining azobidan qo'rqitadi. Sura Al-Imron 28-oyatning bir qismi. Alloh taolo sizlarni o'zining to'sqan ishini qilganliginglar uchun azobidan qo'rqitadi. Sizlarning zininglarga, ya'ni munofiq ekanliginglarga Allohning ro'shan pokiti bo'lishini xohlamsizlar? Ya'ni sizlar Allohning sizlarni azoblashi uchun Alloh taolaning ro'shan pokit keltirishini xohlamsizlar? Kofirlarni do'st tutib tavba qilmagan munofiqlarning do'zaxning eng taktiga tushadiganlik to'g'risida. Munofiqlar cho'qim do'zaxning eng ostingi qavtiga, ya'ni qahriga tashlandi. Vali bi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Do'zaxning eng ostingi qavtiga, ya'ni qahriga tashlandi. Ya'ni do'zaxning eng ostingi qavtida bo'ladi. Boshqalar mundoq deydi: xuddi jannat bir necha daraja bo'lganligidek do'zaxning bir necha qavat bo'ladi. Ibn Jarir Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Munofiqlar cho'qim do'zaxning eng ostingi qavtiga, ya'ni qahriga tashlandi. Ya'ni qatma-qat o'tlardan bo'lgan o'rinlarda bo'ladi. Ibn Abu Hatim mundoq deb rivoyat qiladi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu munofiqlar to'g'risida so'ralganda mundoq deb javob berdi: Munofiqlar do'zaxning eng ostingi qavtidagi qatma-qat o'tlardan bo'lgan o'rinlarda bo'ladi. Ularga hargizmi azobdan qutqizadigan madadkor topolmaysan. Ondan Alloh taolo ularning ichidan dunyoda tavba qilgan, Alloh uning tavbasini va pushaymonini qabul qilgan, tavbasida ixlosmand bo'lgan, amal ibodatini yaxshilagan va hamma ishlarida Parvardigorning buyrug'i bilan mangan kishilarning do'zax ahlidan bo'lmaydiganlik to'g'risida mundoq deydi: Faqat munofiqlikdan tavba qilgan, amallarini tuzatgan, Allohning kitobiga ching yopishgan, dinni Alloh uchun xolis qilgan, ya'ni qilgan amalda faqat Allohning roziligini ko'zlagan kishilarla buningdan mustasno. Ana shular mu'minlar bilan birga, ya'ni ularning qatoridadir. Alloh mu'minlarga oxiratda jannatdan iborat buyuk ajr ato qiladi. Agar Allohning ne'matlariga shukr qilsanglar va iymon etsanglar, Alloh sizlarga azob qilib nima qiladi? Alloh shukr qiluvchini mukofotlaguchidir, hammani bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, kitobdan, ya'ni Tavratdan nasiba berilgan kishilar, ya'ni Yahudi mo'llalarining gumrohligini setib olganligini va sizlarning to'g'ri yo'ldan ezishinglarni xohlaydiganligini ko'rmadingmi? Allah sizlarning dushmanlaringlarni obdan biladi. Allah sizlarni saqlashga yetarlikdir va sizlarga madadkor bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni sizlar Yahudilarning mikridan saqlashga Alloh kifoyidir. Yahudilarning ichida kitobning, ya'ni Tavratning so'zlarini o'zgartiradiganlarmi bor? Ular biz so'zingni angladik, amringga bo'ysunmadik, bizga quloq sol, biz sen quloq solmaymiz deydi. Diniga ta'na qilish yusidan ra'ina degan so'zni tillarini agri qilib aytadi. Agar ular yuqorqi so'zning o'rniga angladik va bo'ysundik, quloq sol, unzurna desa, ular uchun Allohning dargohida texim yaxshi, teximi to'g'ri bo'ladi. Lekin kufri sababli Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi. Ularning ozg'inisidan boshqasi iymon etmaydi. Sura Nisa 44, 45, 46-oyat to'g'risida. Yahudilarni ularning ozg'unligi, tanlaganligi, Tavratning so'zlarini o'rnidan asli ma'nisidan o'zgartirib etganligi, tillarini agri qilganligi va diniga ta'na qilganligi uchun ayblash to'g'risida. Allah Taala bu oyatda Yahudilarning to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'liga burilib ketganligini, payg'ambarga tushgan narsadan Qur'on Karimdan yuz o'rganligi, Muhammad alayhisalomning sifatlari haqidagi burunqi payg'ambarlardan ularga xohlagan bilimni yoshirganligini bayon qildi. Sizlarning to'g'ri yo'ldan ezishinglarni xohlaydiganligini ko'rmadingmi? Ya'ni ey mu'minlar, ular sizlarga tushirgan narsaga, ya'ni Qur'onga,
kafir bo'lishinglarni va sizlar mengayotgan to'g'ri yo'l va foydali bilimni tashlashinglarni yaxshi ko'rdi. Allah sizlarning dushmanlaringlarni obdan biladi. Allah sizlarni saqlashga yetarlikdir va sizlarga madadkor bo'lishga yetarlikdir. Ya'ni sizlarni Yahudiylarning mekridan saqlashga Allah kifoyidir. Yahudiylarning ichida kitobning, ya'ni Tavratning so'zlarini o'zgartirib o'tadiganlarmi bor. Ya'ni ular Tavratning so'zlarini o'zgartirib o'tadi va uni qasddan bo'xton choplash yuzasidan Alloh taolo xohlaganini boshqa bir ma'no bilan tushundirdi. Ular biz so'zingni angladik, amringga bo'ysunmadik. Ya'ni ey Muhammad, bu Yahudiylarning biz so'zingni angladik va uningda biz sana bo'ysunmaymiz deganligidir. Bu oyatning ma'nosi Mujohid va Ibn Zaydmu yuqorqiga o'xshash bayon qildi. Bu ma'no bu oyatda ko'zda tutilgan ma'nodir. Bu Yahudiylarning kufrlikda va qarshilik qilishda uchiga chiqqanligidir. Yahudiylar Alloh taolaning kitobini tushunib bo'lgandan keyin yuz o'ridi. Halbuki ular yuz o'risa o'zlariga bo'ladigan gunoh va jazoni biladi. Bizga quloq sol. Biz sana quloq solmaymiz deydi. Ya'ni sen biz degan narsaga quloq sol. Sen anglamading. Bu oyatning bu ma'nini berdiganligini Zakhaq ibn Abbos radhiyallohu anhudan rivoyat qildi. Sen anglamading degan so'z aslida yaxshi so'z bo'lmasa-mu, lekin Yahudiylar bu so'z bilan payg'ambar alayhissalomning g'os bo'lib qilishini yoki uning o'lib ketishini ko'zlagandir. Bu yana ularning payg'ambar alayhissalomni mazoq qilishidir. Ularga Allohning la'nati bo'lsin. Dinga ta'na qilish yuzasidan ra'ina degan so'zni tillarini agri qilib aytadi. Ular o'zlarining hiliq so'zdan payg'ambar alayhissalomni tillashni va kamsitishni maqsad qiladi. Biz bu so'zga munosabatlik mazmunlarni yuqorida Alloh taolaning ey mu'minlar payg'ambarga ra'ina deb xitob qilmay, unzurna deb xitob qilinglar. Sura Baqara 104-oyatning bir qismi degan oyatida so'zlab bo'ldik. Sho'ng Alloh taolo og'izlarida degan so'zlari bilan ko'ngildagi so'zning qarshisini maqsad qilgan Yahudiylar to'g'risida mundoq dedi. Agar ular yuqorqi so'zlarning o'rniga angladik va bo'ysundik, quloq sol, unzurna desa, ular uchun Allohning dargohida texmi yaxshi, texmi to'g'ri bo'ladi. Lekin kufri sababli Alloh ularni rahmatidan yiroq qildi. Ularning ozg'inisidan boshqasi iymon etmaydi. Ya'ni ularning dillari Alloh taolaning rahmatidan yiroqdir. Shunga ularning dillariga foydali iymondan ozroqmi kirmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey kitob berilganlar, ya'ni Yahudiylar, biz nurg'un yuzlarni o'zgartib orqasiga qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan, ilgari yoki ularga shanba kunning hurmatini saqlamaganlarga la'nat qilgandek la'nat qilishimizdan ilgari o'zinglardagi kitobni, ya'ni Tavratni tasdiq qiladigan biz nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga iymon keltiringlar. Bo'lmasa yuqorqi ikki baloning biriga uchraysizlar. Allohning hukmi ijro qilindi. Ya'ni Alloh biror ishga amr qilsa, u ishni cho'qim bo'lmay qolmaydi. Alloh haqiqatan Allohga sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xalqan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Kimki Allohga sherik keltiradigan cho'ng gunoh qilgan bo'ladi. Sura Nisa 47-48-oyat to'g'risida. Yahudiylarni tahdid bilan iymonga chaqirish to'g'risida. Alloh taolo ahli kitobni bandisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalomga tushirilgan ahli kitobning qo'llaridagi xush bishoratni rostga chiqarib kelgan buyuk kitobga ishonishga buyurgan va ularning shundoq qilish uchun ularga tahdid solgan. Holatda mundoq deydi: biz nurg'un yuzlarni o'zgartib orqasiga qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan ilgari bu oyatning ma'nosi haqida Avfi ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundoq deganligini rivoyat qildi. Ahli kitoblar qarg'u qilindi. Orqasiga qilib qo'yishimizdan, ya'ni biz ularning yuzlarini ularning gadan tarafiga qilamiz. Ondan ular bo'yinlarini orqasiga qaratgan holatda mangdi. Va biz ularning ikki ko'zini ularning gadiniga qilamiz.
Qatada va Atiya Avfimo bu oyatning ma'nosini yuqoriga o'xshash bayon qildi. Bu ularga berilgan eng og'ir jazodir. U Alloh taolaning ularning haqdan yuz o'rib, nahaqqa qaytganligi va ochiq pakiti bo'lgan to'g'ri yo'ldan ozg'unlik yo'lga qaytib, shu yo'lda bo'yinlari orqalariga to'lg'angan holatda mangayotgan va yugurayotganligiga keltirgan o'xshatishidir. Ba'zi olimlar bu o'xshatishni Alloh taolaning tuvandagi oyatlarida bor dedi. Biz haqiqatan ularning bo'yinlariga, iyaklarigacha taqoqlarni taqdik. Shuning uchun ular boshlarini egalmaydi. Ya'ni ular iymonga bo'ysunmaydi va iymonga bosh egmaydi. Ularning oldida bir to'siq, keynida bir to'siq qildik. Ularning ko'zlarini pardildik. Shuning uchun ular iymonning yo'llari to'silib ketganligi uchun hech narsani ko'rolmaydi. Sura Yasin 8-9 oyatlar. Kaib ahbarning bu oyatni anglab islomga kirganligi to'g'risida. Kaib ahbarning bu oyatni anglaganda musulmon bo'lganligi bayon qilindi. İbn Jarir İsa ibn Mughiraning mundoq deganligini rivoyat qildi. Biz Ibrohimning qishida Ka'baning musulmon bo'lganligi haqida so'zlashgan edik. Ibrohim mundoq dedi: Kaib Umarning zamonasida islomga kirdi. Kaib Baytul Muqaddasga bormoqchi bo'lib Madinadan o'tdi. Umar uni oldiga chiqib, "Ey Kaib, islomga kirgan" dedi. Kaib sizlar kitobinglarda Tavratni ko'tarishga, ya'ni amal qilishga taklif qilingan, ondan uni ko'tarmaganlar, ya'ni Tavrat berilgan va uning amal qilishga taklif qilingan bo'lsa-mu, uning amal qilmagan va hidoyatdan foydalanmagan Yahudilar xuddi kitob yuklangan eshakka o'xshaydi. Ya'ni foydali cho'ng kitoblarni ustiga ortib olgan charchashdan boshqa ulardan hech qanday foydalana olmaydigan eshakka o'xshaydi degan oyatini o'qimamsizlar. Men Tavratni ko'tardim dedi. Sura Jumu'a 5-oyatning bir qismi. Ondan Umar uni qo'yib etdi. Ondan u yo'lga chiqib, Himis degan yerga yetib borganda, u yerlik bir kishining g'amkin holatda: "Ey kitob berilganlar, ya'ni Yahudilar, biz nurg'un yuzlarni o'zgartib orqasi qilib qo'yishimizdan, ya'ni yuzdagi burun, ko'z, qosh qatorliq sezgu a'zolarini o'z joylaridan yo'q qilib o'tib, ularni orqa tarafga paydo qilib qo'yishimizdan, suratlarini mubaddal qilishimizdan ilgari iymon keltiringlar" degan oyatni o'qiganligini angladi. Ka'b o'zining oyatda deyilgandek bo'lib qilishdan qo'rqib, "Ey Parvardigorim, men iymon etdim. Ey Parvardigorim, men musulmon bo'ldim" deb ketdi. Ondan Ka'b Yamandagi bola chaqalarining qishiga qaytib, ularni musulmon qilib ilib keldi. Yoki ularga shanba kunining hurmatini saqlamaganlarga la'nat qilgandek la'nat qilishimizdan ilgari. Ya'ni shanba kuni hiyla bilan biliq tutishga uringan kishilar la'nat qilganimizdek maymun va cho'shqalarga o'zgarib ketdi. Bularga oid qissani Alloh xolsa sura A'rofda to'liq bayon qilamiz. Allohning hukmi ijro qilindi. Ya'ni Alloh biror ishga amr qilsa, u ish cho'qim bo'lmay qolmaydi. Sherik keltiruvchilar va tavba qilmasa mangu kechirilmaydiganligi to'g'risida. Alloh haqiqatan Alloh sherik keltirishni, gunohini mag'firat qilmaydi. Ya'ni Alloh taolo o'ziga sherik keltirgan holatda yo'liqqan bir bandaning gunohini kechirmaydi. Xolgan odamning uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Imom Ahmad Abu Zardan payg'ambar alayhisalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shaksiz Alloh taolo mundoq deydi: "Ey bandam, sen menga ibodat qilmading va lekin rahmatimni umid qilding. Shunga men haqiqatan sendagi bor gunohni kechirib o'taman. Ey bandam, sen menga sherik keltirmay, zimin to'shqucha xatolik bilan uchratsangmi, men senga zimin to'shqucha kechirim bilan uchrashiman." Imom Ahmad Abu Zarning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men payg'ambar alayhisalomning qishiga keldim. Payg'ambar alayhisalom mundoq dedi: "Bir banda faqat la ilaha illalloh, ya'ni Allohdan boshqa ibodatga hech loyiq zot yo'q degan so'zni aytib, ondan shu aqidada o'lgan bo'lsa jannatga kirdi. Men u fahish qilsimi, o'g'irlik qilsimi kiramdi dedim. Payg'ambar alayhisalom u fahish qilsimi va o'g'irlik qilsimi kirdi dedi. Men u fahish qilsimi va o'g'irlik qilsimi kiramdi dedim. Payg'ambar alayhisalom agar u fahisha va o'g'irlik qilsimi degan so'zni 3 qatim takrorladi. Ondan payg'ambar alayhisalom 4-qatimda Abu Zarning o'ylig'indek bo'lmadi dedi. Ondan Abu Zar ishtinni so'rgan paytda chiqib, agar Abu Zarning o'ylig'indek bo'lmasmi dedi. Keyin Abu Zar bu hadisni o'qib bersa, agar Abu Zarning o'ylig'indek bo'lmasmi deydi.
Bazzar ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalomdan Alloh haqiqatan Allohga sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xohlagan odamning undan boshqa gunohini mag'firat qiladi degan. Bu oyat va men shafoatimni qiyomat kunidagi ummatimning ichidagi eng cho'ng gunoh egillari uchun kechiktirib qo'ydim deganligini anglamog'ichilik biz cho'ng gunoh egillari gunohlarining kechirim bo'lishini tilashdan to'xtab turgan edik. Kimki Alloh sherik keltirdikan cho'ng gunoh qilgan bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda undaq deydi. Sherik keltirish haqiqatan zo'r gunohdir. Sura Luqman 13-oyatning bir qismi. İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu ning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu men payg'ambar alayhissalomdan "Ey Allohning payg'ambari, eng cho'ng gunoh qaysi?" deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom "O gunoh seni yaratgan Allohga bir narsani sherik keltirganligi" dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Özlerini pak deb qaraydiganlar, ya'ni o'zlarini taqvodorlik bilan madiylaydiganlar ni ko'rmidingmi? Undaq emas, ya'ni ish ularning degindek emas. Alloh xohlagan bandasini pok qiladi. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. Ey Muhammad, ularning Allohga tuhmat chaplayotganligiga qarag'in. Bu ochiq gunohdir. Kitobdan nasiy berilganlar, ya'ni yahudiylarni ko'rmidingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Kafirlarni ko'rsatib, bular ya'ni Quraysh kuffarlarining yo'li iymon etganlarnikidan texmi to'g'ridir deydi. Ayni shular Allohning rahmatidan yiroq qilgan kishilardir. Allah kimni rahmatidan yiroq qildikan, uningga Allohning azobidan qutuldiradigan hech bir madadkor topolmaysan. Sura Nisa 49, 50, 51, 52-oyat to'g'risida. Yahudilarning o'zlarini pok deb qaraganligi uchun ularni ayblash va ularning but bilan shaytonga ishonganligi, to'g'ri yo'l bilan iymonni inkor qilganligi uchun ularga la'nat etish to'g'risida. O'zlarini pok deb qaraydiganlar, ya'ni o'zlarini taqvodorlik bilan madiylaydiganlar ne ko'rmidingmi? Hasan va Qatada mundaq dedi. Bu oyat Yahudi va xristianlar o'zlarini Alloh taolaning o'g'illari va do'stlari da'vat qilganligi uchun ular haqida tushgan. İbn Zeyd mundaq dedi. Bu oyat Yahudi va xristianlarning biz Allohning o'g'illaridirmiz, ya'ni ota boladek yaqinmiz va biz Allohning dinida bo'lg'achqa do'stlardirmiz. Sura Maida 18-oyatning bir qismi. Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudiylar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi. Sura Baqara 111-oyatning bir qismi. Allah xohlagan degan vaqtda tushdi. Shunga Alloh taolo mundaq dedi. Undaq emas, ya'ni ish ularning degandek emas. Alloh xohlagan bandasini pok qiladi. Ya'ni poklash Alloh taologa xosdir. Chunki u hamma ishlarning haqiqatini bilguchidir. Ularga qilchilikmi zulm qilinmaydi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Ikrama, Ato, Hasan, Qatada va boshqa salaf olimlari mundaq deydi. Alloh taolaning qilchilikmi degani uchkining siziqlarida bo'lgan qilni ko'rsatadi. Ey Muhammad, ularning Allohga tuhmat chaplayotganligiga qarag'in. Ya'ni ular Alloh taolaga bu so'zlarni deyish orqali tuhmat chapildi. Ular Yahudi yoki Nasara bo'lmagan odam, ya'ni Yahudilar Yahudi bo'lmagan odam, Nasaralar Nasara bo'lmagan odam hargizmi jannatga kirmaydi. Sura Baqara 111-oyatning bir qismi. Do'zax o'ti bizni sanoqli kunlarla, ya'ni mo'zaga cho'qingan 40 kunlik vaqtli ko'ydirdi deydi. Sura Al-Imron 24-oyatning bir qismi. Ular o'zlarining otillarining qilgan yaxshi ishlariga yo'linib oladi. Alloh taolo otalar qilgan amal ibodatning bolalarga qilchilikmi foyda yetkazolmaydiganligini haqidagi hukmni mundaq bayon qilindi. Ular o'tgan bir ummatdir. Ularning amallarining savobi o'zlari uchundir. Sizlarning amallaringlarning savobi o'zinglar uchundir. Sura Baqara 134-oyatning bir qismi. Bu ochiq gunohdir. Kitobdan nasiy berilganlar, ya'ni yahudiylarni ko'rmidingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Muhammad ibn Ishoq Hassan ibn Paiddan Umar ibn Xattobning mundaq deganligini rivoyat qildi. Oyatdagi jibit sehrgarlik deganlikdir. Olim Abu Nasri Ismoil ibn Hammad Javhari o'zining lug'at kitobida mundaq deydi.
Cibit degan so'z butqa, daxonga, sehrgarga va shunga o'xshash ma'nolarga ishlatildi. İbn Abu Hatim Jabir ibn Abdullahning bu oyatdagi tavag'it degan so'zning ma'nosi haqidagi savolga mundoq deb javob berganligini rivoyat qildi. Ular shaytonlar ichlariga kirib olgan daxillardir. Mujohid mundoq deydi: Tavag'it degan insonning surtidagi shaytondir. Bu Yahudi va xristianlar uning qishiga bir ishda uning hukm chiqarishini talab qilib boradigan va Yahudi xristianlarni ishlarga buyuradigan buyruq egisi bo'lgan insonning surtidagi shaytondir. İmam Malik mundoq deydi: Tavag'it degan so'z Alloh taoladan boshqa ibodat qiladigan hamma narsalarga qartildi. Kafirlarni musulmondan ortiq bilishning durust emasligi to'g'risida. Kafirlarni ko'rsatib, bular ya'ni Quraysh kuffarlarining yo'li iymon etganlarnikidan texmi to'g'ridir deydi. Ya'ni Yahudiylar va xristianlar bilimsizligi, dinsizligi va qo'llaridagi Alloh taolaning kitobini inkor qilganligi uchun kafirlarni musulmonlardan ortiq ko'rdi. İbn Abu Hatim Ikramaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Huyay ibn Ahtab va Ka'b ibn Ashraf degan Yahudiylar Mekkalik kafirlarning qishiga keldi. Ondan Mekkalik kafirlar ularga: "Sizlar ahli kitob va bilimli kishilarsizlar. Sizlar bizning va Muhammadning ishi to'g'riliq bizga xabar beringlar" dedi. Ya'ni biz to'g'ri yo'ldami yoki Muhammad to'g'ri yo'ldami bizga xabar beringlar demoqchi. Ondan Yahudiylar: "Sizlar qaysini qilyapsizlar va Muhammad qaysini qilyapti" dedi. Mekkalik kafirlar: "Biz urug' tuqqanlarga yaxshilik qilamiz, to'galarni bo'g'izlaymiz, ana ajizlarga va mehmonlarga atab to'ga bo'g'izlaymiz, sut va suv beramiz. Ya'ni biz kishilarga yaxshilik qilamiz demoqchidir. Asirlarni qo'yib beramiz va hojilarni suv bilan ta'minlaymiz. Muhammad bo'lsa urug' tuqqanlarning orliqini uzib o'tgan, hojilarning o'g'risi bo'lgan g'ifaz jamiyati agashgan, oramizda o'sgan shumboydek bir putoqchidir. Biz yaxshimi yoki u yaxshimi dedi. Anda Yahudiylar ularga: "Sizlar yaxshi va to'g'ri yo'ldasizlar" dedi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Kitobdan nasib berilganlar, ya'ni Yahudiylarni ko'rmadingmi? Ular butqa va shaytonga ishonadi. Bu so'z Ibn Abbos radhiyallohu anhuma va bir turkum salaf olimlaridan boshqacha bir usul bilan rivoyat qilindi. Yahudiylarning mushriklardan yordam so'raganligi uchun ularga Alloh taolaning la'nati bo'lganligi to'g'risida. Bu Alloh taolaning Yahudiylarga bo'lgan la'natidir. Shundaqla dunyo va oxiratda ularga hech bir yordamchining yo'q ekanligi bilan xabar berishidir. Chunki ular mushriklardan yordam so'rab bordi. Ular mushriklarni o'zlariga yordam berishga chaqirish uchun ularga: "Sizlar yaxshi va to'g'ri yo'ldasizlar" degan gapni qildi. Haqiqatan ular Yahudiylarga yordam berish uchun Xandak urushiga, ya'ni Yahudiylarning qutritishi bilan kelib Xandak urushiga qatnashdi. Payg'ambar alayhissalom va uning sahobalari Madinaning atrofiga Xandak qo'lladi. Alloh taolo ularning yomonligini to'sib qoldi va bu vaqtda mundoq dedi: Alloh kafirlar, ya'ni Madinaga hujum qilgan ittifoqdosh qo'shinni qaytardi. Ular maqsadiga yetolmadi. Alloh dushmanga bo'ron va farishtalarni oprida qilib mu'minlarni urushsiz g'alabaga erishtirdi. Alloh kuchlidir, g'olibdir. Sura Ahzob 25-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Yoki ularning podshohlikdan nasibasi bormi? Hech qanday nasibasi yo'q. Agar bo'ldigan bo'lsa, ziyod bexillikdan ular kishilarga qilchilik narsa bermaydi. Yoki ular Alloh o'z fazlidan kishilarga bergan narsaga, ya'ni Muhammad alayhisalomga berilgan payg'ambarlikka hasad qilishamdi. Biz haqiqatan Ibrohim avlodiga kitob, hikmat berdik va ularga buyuk podshohlik berdik. Ular, ya'ni Yahudiylarning ichida uningga, ya'ni Muhammad alayhisalomga iymon etganlarmi bor? Uningdan yuz o'rganlarmi bor? Ularga ularning kufriga jazo berish yuzidan jahannamning yenib turgan o'ti yetarlikdir. Sura Nisa 53, 54, 55-oyat to'g'risida. Yahudiylarning bexilligi va hasadxo'rligi to'g'risida. Yoki ularning podshohlikdan nasibasi bormi? Hech qanday nasibasi yo'q. Ondan Alloh taolo Yahudiylarni bexillik bilan sifatlab mundoq deydi: Agar bo'ldigan bo'lsa, ziyoda bexillikdan ular kishilarga qilchilik narsa bermaydi. Xususan, Muhammad alayhissalomga shunday qiladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning tuvandagi oyatining ma'nosiga o'xshab ketadi. Agar Parvardigorimning rahmat xazinalari sizlarning qo'lingizda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugab ketishdan qo'rqib cho'qim bexillik qilatdinglar degan.
Sura Isra 100 oyatning bir qismi. Şoň Allah Taala mundaq dedi: "İnsan bexil kelidi." Sura Isra 100 oyatning bir qismi. Yoki ular Allah öz bazilidan kishilarga bergan narsaga, ya'ni Muhammad alayhissalomga berilgan payg'ambarlikka hasad qilishamdi. Allah Taolaning payg'ambarligini Muhammad alayhissalomga berganligi va uning Bani Isroildan bo'lmay arablardan bo'lganligi uchun Yahudiylarning payg'ambar alayhissalomga hasad qilishi ularni payg'ambar alayhissalomga ishonishdan to'sdi. Yoki ular hasad qilishamdi. İmam Tabrani bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu kishilardan boshqa kishilar emas, biz ko'zda tutilgandurmiz. Biz haqiqatan İbrahim avlodiga kitob, hikmat berdik va ularga buyuk podshohlik berdik. Ya'ni İbrahim alayhissalomning bolalaridan bo'lgan Bani Isroilning avlodlaridan payg'ambarlarni avatdik. Ularga kitoblarni nozil qildik. Bu payg'ambarlar Bani Isroilning ichida Alloh taolaning qonuni bilan hukm qildi. Bani Isroilning ichidan podshohlarni turg'izdik. Ular ya'ni Yahudiylarning ichida uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga iymon etganlarmi bor. Bani Isroilning ichida mushu ne'matlarni elib kelgan payg'ambarlarga ishonganlarmi bor. Uningdan yuz o'rganlarmi bor. Ularning ichidan u payg'ambarga ishonmaydigan, uningdan yuz o'raydigan va boshqalarni uningga ishonishdan to'sadiganlarmi bor. O payg'ambar ularning millatidan bo'lsa-mu, ular uningga ishonmagan yerda, "Ey Muhammad, sen ularning millatidan emas tursang, ular sen qandoq ishonadi?" Mujahid, ular ya'ni Yahudiylarning ichidan uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga iymon etganlarmi bor degan oyatdan Muhammad alayhissalomga ishonish ko'zda tutiladi dedi. Ularning ichidagi kofirlari seni bek yolg'onchiga chiqarg'uchidir. Ular sen elib kelgan hidayet ve ochiq bo'lgan haqqdan bek yiroqdir. Şoň Allah Taala ularga tahdid silib mundaq deydi: "Ularga ularning kufriga jazo berish yusidan jahannamning yinib turgan o'ti yetarlikdir." Bismillahirrohmanirrohim. Şübhəsizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni dozoqqa kirgizamiz. Ularning terilari pishib tugagan chaqda azobni tetishish uchun o'rniga boshqa teri yengishlaymiz. Allah haqiqatan g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatlarda mangu qoladi. U yerda ularga pok juftilar bo'ladi. Ularni jannatning mangulik soyasiga daxil qilamiz. Sura Nisa 56-57 oyat to'g'risida. Allah Taolaning kitobiga va uning payg'ambarlariga ishonmaganlarga bo'lgan azobning bayoni to'g'risida. Allah Taala o'zining oyatlarini inkor qilgan va uning payg'ambarlariga boshqa kishilarning agishishini to'sigan kishini dozoqning o'tida azoblaydiganligidan xabar berib mundaq deydi: "Shubhisizki bizning oyatlarimizni inkor qilganlarni dozoqqa kirgizamiz. Ondan ularga bo'lgan azobning davomlashadiganligidan xabar berib mundaq deydi: Ularning terilari pishib tugagan chaqda azobni tetitish uchun o'rniga boshqa teri yengishlaymiz." A'mash ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qildi: Ularning terilari kuyib ketgan vaqtda ularning o'rniga qog'ozlarga o'xshash oppoq terilar yengushlandi. Allah Taala ularning terilari pishib tugagan chaqda degan oyatning ma'nosi haqida Ibn Abu Hatim Hasanning mundaq deganligini rivoyat qildi: Dozoqning o'ti ularni bir kunda 70 ming qatim pishirdi. Husayn mundaq deydi: Bu rivoyatda Fuzayl Hishamdan Hasanning ularning terilari pishib tugagan chaqda degan oyat haqida mundaq deganligini qo'shib qo'ydi: Dozoqning o'ti ularni pishirib, ularning go'shini yeganda ularga o'z aksonlarga qaytinglar deyiladi. Ondan ular o'z asliga qaytadi. Taqvodor yaxshi kishilarning oxirgi qaytish o'rnining jannat bo'lganligi va uning ichidagi ne'matlarning bayoni to'g'risida. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatlarda mangu qoladi. Bu Allah Taolaning yaxshi kishilarini o'rnidan xabar berganligidir. Ular hamma yerlarida o'stanglar eqib turadigan jannatda xohlagancha turadi. Ular jannatdan yo'tkalmay mangu qoladi. Yo'tkilib ketishni ham xohlamaydi. U yerda ularga pok juftilar bo'ladi. Ya'ni hayz, nifos, cho'ng kichik tarat, bo'lmag'ur, nachar axloq va yomon sifatlardan pokdir. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq dedi: Paskanchilik va cho'ng kichik taratlardan pokizdir.
Ata, Hasan, Zakhak, Naxai, Abu Salih, Atiya va Sudi qatorliqlarmi bu haqda Ibn Abbos radhiyallohu anhumaga o'xshash bayon qildi. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida mundoq dedi: Suydik, hayz, manqa, tukruk, ma'ni va bol tug'ishlardan pok bo'ladi. Ya'ni u ishlarning birisimi jannatdagi ayollarda tepilmaydi. Ularni jannatning mangulik soyasiga daxil qilamiz. Ibn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shaksizki jannatda mangulik daraxt deb ataladigan bir daraxt bor. Uning soyasida bir kishi 100 yil mavsumi uni kesib o'tolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhasizki Allah sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga, kishilar orasida hukm qilganda adil hukm qilishga buyurdi. Allah sizlarga nasihat qilgan ishlar nima degan yaxshi. Allah haqiqatan so'zinglarni anglab turg'uchidir, ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Sura Nisa 58-oyat to'g'risida. Omonatni ado qilishga buyurish to'g'risida. Allah Taala bu oyatda omonatlarni egallariga qaytarishga buyurganligidan xabar berdi. İmam Ahmed, Tirmizi, Abu Davud, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar Samiradan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sana omonat qo'ygan kishining omonatini ado qilgin va sana xiyonat qilgan kishiga xiyonat qilmagin. Bu omonat bandalarning ustidagi namoz, zakot, roza, kaforat, nazir va boshqa narsalardan iborat Alloh taolaning haqlarini va bandalarning birsiga omonat qo'yishgan narsalarga o'xshash o'zaro haqlarini o'z ichiga oladi. Allah Taala bu haqlarning hammasini ado qilishga buyurdi. Uni bu dunyoda ado qilmagan kishidan qiyomat kuni hisob olindi. Bu haqda Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalom mundoq deydi: Albatta sizlar haqlarni uning egallariga qaytarsizlar. Hatto mungsiz qo'y uchun munguzli qo'ydan qisos olindi. Bu oyat to'g'risida Ibn Jarir Ibn Jurayjning mundoq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat Osman ibn Talha to'g'risida tushdi. Makka fathi bo'lgan kuni payg'ambar alayhissalom uningdan Ka'baning ochqichini ilib olgan edi. Payg'ambar alayhissalom Ka'baga kirdi. Qaytib chiqqan chaqda bu oyatni o'qigan holatda chiqdi. Shubhasizki Allah sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga buyurdi. Ondan u Osmonni yiniga chaqirib uning ochqichini qaytarib berdi. Ibn Jurayj mundoq dedi: Umar ibn Xattob payg'ambar alayhissalomdan Ka'badan shubhasizki Allah sizlarni omonatlarni egasiga qaytarishga buyurdi degan oyatni o'qib chiqqanda otam, onam uning uchun fido bo'lsin. Men uning bu oyatni buningdan burun o'qiganligini anglamagan edim dedi. Bu oyat mush ish to'g'risida tushganligi bilan mashhurdir. Bu oyat mayli bu vaqtda tushsin yoki undoq bo'lmasin, buning hukmi hamma kishilarga umumiydir. Shuning uchun Ibn Abbos radhiyallohu anhuma va Muhammad ibn Hanafiya qatorliqlar mundoq dedi: Bu oyat yaxshi va eski kishi uchun o'rtoqdir. Ya'ni u har bir kishi uchun o'rtoq buyruqdir. Hukm qilganda adillik qilishga buyurish to'g'risida. Kishilar orasida hukm qilganda adil hukm qilishga buyurdi. Ya'ni bu Alloh taolaning kishilarning orasida adillik bilan hukm qilishga buyurgan oyatidir. Shu Muhammad ibn Ka'b, Zayd ibn Aslam va Shahri ibn Havshab qatorliqlar mundoq dedi: Bu oyat haqiqatan kishilarning orasida hukm chiqaradigan kishilar to'g'risida tushgan oyatdir. İmam İbn Majah rivoyat qilgan bir hadisda mundoq bayon qilindi: Alloh taolo haqiqatan zulm qilmagan, hokim bilan birlidir. Agar u zulm qilsa, Alloh taolo uni tashlab qo'ydi. Asarda mundoq deb bayon qilingan: Bir kun adillik qilish 40 yil ibodat qilgan bilan o'xshashdir. Allah sizlarga nasihat qilgan ishlar nima degan yaxshi. Ya'ni Alloh taolo sizlarni omonatni ado qilishga, kishilar orasida adillik bilan hukm qilishga, uningdan boshqa Alloh taolaning buyurgan ishlarini qilishinglarga va uning hamma tarafdan to'liq bo'lgan shariatiga bo'ysunishinglarga buyurdi. Allah haqiqatan so'zinglarni anglab turg'uchidir, ishinglarni ko'rib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Agar sizlar biror shayda ixtilof qilishib qolsanglar, bu to'g'rida Allohga va payg'ambarga murojaat qilinglar. Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, bu ya'ni Allohning kitobiga va payg'ambarning sunnatiga murojaat qilish sizlar uchun foydalidir. Natija e'tibori bilan go'zaldir. Sura Nisa 59-oyat to'g'risida.
Yaxshi ishlarda boshliqqa bo'ysunishga buyurish to'g'risida. Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Bu oyat to'g'risida Imom Buxoriy, Muslim, Tirmiziy, Abu Davud va Nasa'iy qatorliqlar Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Huzafa ibn Qays ibn Adini bir qo'shinga boshliq qilib avatganda uning haqida tushgan. Imom Ahmad Alining mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bir qo'shinni avatib uningga ansariylardan bir kishini boshliq qilib qo'ydi. Ular yo'lga chiqqanda u boshliq bir ish to'g'risida ulardan og'rinib qoldi. U ularga payg'ambar alayhissalom sizlarning menga bo'ysunishinglarni buyurmadimi dedi. Ular shundoq deb javob berdi. Boshliq ularga o'tin yig'inglar dedi. O'tinni yig'ildi. Ondan boshliq bir o'tni ilib kelib, uning bilan o'tinga o't tutashtirdi. Ondan u menslarni u o'tga kirishga buyurayman dedi. Qo'shindagi odamlar o'tga kirmoqchi bo'ldi. Lekin ularning ichidagi bir yosh bola ularga sizlar haqiqatan o'tdan qo'rqib payg'ambar alayhissalom tarafiga qaytgan. Ya'ni sizlar o'tdan qochib payg'ambar alayhissalomga iymon keltirdinglar. Sizlar hatto payg'ambar alayhissalom bilan uchrashmoqchilik, o'tga kirishga oldirmanglar. Sizlar payg'ambar alayhissalom bilan uchrashganda u sizlarni o'tga kirishga buyursa, ondan unga kiringlar dedi. Shuning bilan ular payg'ambar alayhissalom qiziq qaytib kelib, uning bo'lgan ishdan xabar berdi. Anda payg'ambar alayhissalom o'tga kirgan bo'lsanglar, menga uningdan chiqa olmaytinglar. Bo'ysunish faqat yaxshi ishda bo'ladi dedi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Abu Davud Abdullah ibn Umardan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir musulmon o'z boshlig'ini yaxshi yoki yomon ko'rsin, boshliq uni yomon ishga buyurmasa, u kishining boshlig'ining so'zini anglashi va uningga bo'ysunishi lozimdir. Agar yomon ishga buyursa, uning gap anglashi va bo'ysunishi durust emas. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Imom Buxoriy va Muslim Ubad ibn Samitning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalomga kayfiyatimiz mayli yaxshi yoki yomon bo'lsin, ahvolimiz yaxshi va yomon bo'lsin, har qanday ahvolda bo'ysunishga, uni hurmatlashga, cho'ng ko'rishga va bir ishni boshliqlikni uningga layoqati bor kishidan talashmaslikka bay'at qildik. Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: sizlar boshliqqa layoqati bor kishilarning kufrligiga Alloh tarafidan ochiq paket bo'lganda, oshkor kufrlikni uningda ko'rgan vaqtinglarda uningdan boshliqlikni talashsanglar bo'ladi. Ya'ni musulmon boshliqda dinda cho'ng xatolik hisoblanadi. Kufrga ilib boradigan bir ishni ko'rib qolmoqchi bo'ysunish lozim. Agar uningda kufrlik ilib boradigan xatolik aniq ko'rilsa, uning bo'ysunmasimi va uningdan boshliqlikni talashsimi bo'ladi. Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Sizlarga beshi quruq uzumda kichik habashlik, ya'ni negir qul boshliq qilinsimi, sizlar uning so'ziga quloq solinglar va uning bo'ysuninglar. Imom Muslim Ummu Husaynning mundoq deganligini rivoyat qilindi. Men payg'ambar alayhissalomning eng oxirgi qilgan hajida tabliq qilib mundoq deganligini angladim. Sizlarni Alloh taolaning kitobi bilan yetaklaydigan bir qul sizlarga boshliq qilinsimi, sizlar uning gapiga quloq solinglar va uning bo'ysuninglar. Ya'ni bir rivoyat mundoq deb bayon qilindi. U yer bu yerlari kesik habashlik negir qul bo'lsimi. Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Menga bo'ysungan kishi haqiqatan Alloh taologa bo'ysungan bo'ladi. Menga osiylik qilgan kishi haqiqatan Alloh taologa osiylik qilgan bo'ladi. Men boshliq qilib qo'ygan kishiga bo'ysungan kishi haqiqatan menga bo'ysungan. Uning osiylik qilgan kishi menga osiylik qilgan bo'ladi. Allohga, payg'ambarga va o'zinglardan bo'lgan ish ustidagilarga itoat qilinglar. Ya'ni Alloh taolaning kitobiga ergashinglar, payg'ambarning sunnatini tutinglar. O'zinglardan bo'lgan boshliqlar sizlarni Allohga osiylik qilishga emas, uningga bo'ysunishga buyursa, ularga bo'ysuninglar. Chunki Alloh taologa osiylik qilgan ishlarda maxluqotga bo'ysunish durust emas. Har qanday ish ustida talash tartish qilib qolganda Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida. Agar sizlar biror shayda ixtilof qilishib qolsanglar, bu to'g'risida Alloh taolaning kitobi va payg'ambar alayhissalomning sunnatiga qaytinglar. Bu kishilarning talash tartish qolgan har qanday masalada, mayli u dinning asosli masalasi yoki qo'shimcha oddiy masalasi bo'lsin, talash tartish qilinib qolsa, Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida Alloh taolaning buyrug'idir. Alloh taolo bu vaqtda, ya'ni Qur'on va sunnatga qaytish to'g'risida mundoq deydi: sizlar din ustida va uningdan boshqa har qanday narsa ustida ixtilof qilishmanglar. Uningga Alloh hukm chiqardi.
Sura Shura 10 oyatning bir qismi. Kitob va sunnat biror narsaga hukm chiqarsa va uningga to'g'ri ekanligiga guvohlik bersa, bu narsa haqdir. Bu haqdan boshqa haqiqat yo'qdir. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Agar sizlar Allohga va oxirat kuniga haqiqiy ishonadigan bo'lsanglar, bu oyat talash tartish bo'lib qolganda, Qur'on va sunnatga qaytmagan kishining Alloh taologa va qiyomat kuniga haqiqiy ishonmaydiganligini ko'rsatib berdi. Bu ya'ni Alloh taoloning kitobiga va payg'ambarning sunnatiga murojaat qilish sizlar uchun foydalidir. Natija e'tibori bilan go'zaldir. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va boshqalar mundoq deydi: Ularning oqibati yaxshidir. Mujohid mundoq deydi: Ularning mukofoti yaxshidir. Bu ikki ma'no mazmun jihatda farqlanmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Sana nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nazil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavratga va Injilga iymon keltirdik da'volgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga elib bormoqchi bo'layotdi. Halbuki ular shaytonni inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Ular ya'ni munofiqlarga Alloh nazil qilgan kitob tarafga va payg'ambar tarafga kelinglar deyilsa, munofiqlarning sendan qattiq yuz o'rganligini ko'rsan. Qilmishlari tufaylidan o'z beshiga biror musibat kelgan chaqda seni oldinga kelib Alloh bilan qasam qilgan holda biz faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deganlarning holi qandoq bo'ladi? Ya'ni shular, ya'ni munofiqlar yolg'on aytadi. Allah ularning dillaridagini, ya'ni munofiqlikning mekrini biladi. Ulardan yuz o'rgin, ularga nasihat qilgin, ularga ta'sirli so'zlarni qilgin. Sura Nisa 60, 61, 62, 63 oyat to'g'risida. Qur'on hadisning hukmidan boshqani qabul qilgan kishining musulmon emasligi to'g'risida. Sana nazil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nazil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavratga va Injilga iymon keltirdik da'volgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga elib bormoqchi bo'layotdi. Halbuki ular shayton inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Bu oyatda Alloh taolo o'zining Muhammad alayhissalom va ilgirki payg'ambarlarga tushirilgan narsaga, kitobga iymon keltirganligini da'vo qilib turib, masalalarni bartaraf qilishda Alloh taoloning kitobi va payg'ambarning sunnatidan boshqa Qur'on va hadisni asos qilgan boshqa islom manbalarining hukmlari buning ichiga kirdi. Bir narsaga esilmoqchi bo'lgan kishini aybladi. Bu ayblash oyatning tushish sabablarini bayon qilgan rivoyatlarda bilinib turadi. Bu oyat ansariylik va yahudiydan iborat talash tartish qilishib qolgan ikki kishi to'g'risida tushgan. Yahudi men bilan sening orangda Muhammad hukm chiqardi deydi. Ansariymi men bilan sening orangda Kayb ibn Ashraf hukm chiqardi deydi. Bu oyat islomni tilda oshkora qilgan, islom kelishdan ilgirki zamonning hokimlariga hukm qildirmoqchi bo'lgan bir turkum munofiqlar to'g'risida tushdi degan ko'z qarashlarim bor. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida buningdan boshqa rivoyatlar bor bo'lsa-mu, lekin bu oyat hammasiga o'rtoqdir. Chunki oyat Qur'on va sunnatning qonunlaridan chiqib, uningdan boshqa dunyo va oxiratning baxt saodatini ilib kelolmaydigan noto'g'ri qonunlarga esilgan har qanday kishini ayblab kelgandir. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Ular arzini shaytonning oldiga elib bormoqchi bo'layotdi. Halbuki ular shaytonni inkor qilishga buyurilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Munofiqlarning sendan qattiq yuzi o'rganligini ko'rsan, ya'ni ular sendan mutakabbirlarga o'xshash yuz o'riydi. Alloh taolo bu mazmunda mushriklar to'g'risida mundoq deydi: Agar ularga Alloh nazil qilgan narsa, ya'ni Qur'onga ergishinglar deyilsa, ular yo'q, biz ota-bobolarimizning diniga ergishamiz deydi. Sura Luqman 21-oyatning bir qismi. Mana bular Alloh taolo tövendagi oyatda sifatlab kelgan mu'minlarning aksidir. Alloh taolo mu'minlarni sifatlab mundoq deydi: Payg'ambar mu'minlarning orasida hukm chiqarish uchun ular Allohga va uning payg'ambariga chaqirilgan chaqda ular angladik va itoat qildik deyishlar kerak. Mana shundoq kishilar maqsadga erishguchilardir. Sura Nur 51-oyat to'g'risida. Munofiqlarni ayblash to'g'risida. Alloh taolo munofiqlarni ayblab mundoq deydi: Qilmishlari tufaylidan o'z beshiga biror musibat kelgan chaqda sening oldinga kelib Alloh bilan qasam qilgan holda biz faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deganlarning holi qandoq bo'ladi? Ya'ni sening oldinga kelib Alloh nomi bilan qasam qilgan holda hukm qilishda sendan boshqa birisining qishig'iga berishimizda u hukmning to'g'riligiga ishonib emas, faqat yaxshilik va yarashishni iroda qilgan edik deb o'zlari aytganlarning holi qandoq bo'lib ketidir?
Allah Taala bularning shunda qildiganligi to'g'risida mundaq deydi. Dillarida kasallik, ya'ni munofiqlik barlarning zamon o'zgarib kafirlar zafar topsa, o'zimizga biror falokatchilik kelishidan qo'rqamiz deb ular bilan do'st bo'lishga aldirganligini ko'rsin. Allah Rasulullohga, musulmonlarga g'alaba, ya'ni Makkani fath qilishni ato qiladi yoki bir ishni, ya'ni ularning munofiqligini pash qilishni maydonga keltirdi da ko'nglida yoshirg'inini, ya'ni mu'minlarning dushmanlarini do'st tutganligi uchun ular nadomat chekadi. Sura Maida 52-oyat to'g'risida. 52-oyat. Tabrani Ibn Abbas radhiyallohu anhudan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Barza am-Islama degan kishi Yahudiylarning ichida ularning o'zaro talashib qolgan narsasida hukm qildigan bir daxan edi. Ondan musulmonlarning ichida bir turkum kishilar talash tartish qilib qolgan bir masala uchun uning qishiq bordi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Sana nozil qilingan kitobga, ya'ni Qur'onga va sendan burun nozil qilingan kitoblarga, ya'ni Tavrotga va Injilga iymon keltirdik deb olgan kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rmadingmi? Ular arzini shaytonning oldiga elib bormoqchi bo'layotdi. Holbuki ular shaytonni inkor qilishga burilgan. Shayton ularni cho'nqur ozdirishni xohlaydi. Ana shular, ya'ni munofiqlar yolg'on aytadi. Allah ularning dillaridagini, ya'ni munofiqligini, mikrini biladi. Bu munofiqlardir. Allah Taala munofiqlarning dillaridagini bilguchidir va shuning asosan jazolaydi. Chunki Allah Taolaga hech qanday narsa yoshirin emas. Ey Muhammad, sana ular to'g'risida mushlar yetarlikdir. Allah Taala ularning ichi teshini haqiqiy bilguchidir. Shun Allah Taala Muhammad alayhissalomga mundaq deydi. Ulardan yuz o'rgin, ularga nasihat qilgin. Ya'ni sen ularni dillariga yoshirgan munofiqlik va yomon niyatlaridan to'sqin. Ularga ta'sirli so'zlarni qilgin. Bismillahirrohmanirrohim. Biz har qanday payg'ambarni faqat itoat qilinish uchun avatdiq. Uningga itoat qilganlik Allohga itoat qilganlik bo'ladi. Ular, ya'ni munofiqlar sening hukmingni qabul qilmay, o'zlariga zulm qilganda, sana kelib Allohdan mag'firat tilasa, payg'ambarmi ular uchun mag'firat tilasa edi, albatta ular Allohning kechirim qilg'uchi, nihoyat mehribon topadi. Ey Muhammad, Parvardigorim bilan qasamki, ular, ya'ni munofiqlar o'z orasidagi datalashqa seni hukm chiqarishga taklif qilmoqchi, ondan sening chiqargan hukmingga ularning dillaridagi qilchi g'um bo'lsa-mu yo'qolmoqchi va ular butunlay bo'ysunmoqcha iymon etgan bo'lmaydi. Sura Nisa 64-65-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga bo'ysunishning farz ekanligi to'g'risida. Biz har qanday payg'ambarni faqat itoat qilinish uchun avatdiq. Uningga itoat qilganlik Allohga itoat qilganlik bo'ladi. Ya'ni men uningga bo'ysunishni, uni payg'ambar qilib avatgan kishilarga farz qildim. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq deydi. Uningga bo'ysunadigan kishi faqat mening ruxsatim bilan bo'ysunadi. Alloh taolo asiy gunohkorlarga ularning qanday qilish kerakligini ko'rsatib mundaq deydi. Ular, ya'ni munofiqlar sening hukmingni qabul qilmay, o'zlariga zulm qilganda, sana kelib Allohdan mag'firat tilasa, payg'ambarmi ular uchun mag'firat tilasa edi, albatta ular Allohning kechirim qilg'uchi, nihoyat mehribon topadi. Bir inson talash tartish qilib qolgan narsasida payg'ambar alayhissalomni hukm chiqaradigan kishi qilmoqchi va uning chiqargan hukmiga chin ko'ngildan rozi bo'lmoqchi haqiqiy mu'min bo'la olmaydiganlik to'g'risida. Ey Muhammad, Parvardigorim bilan qasamki, ular, ya'ni munofiqlar o'z orasidagi datalashqa seni hukm chiqarishga taklif qilmoqchi. Bu oyatning hukmi munofiqlarga xos bo'lib qolmasdan, balki barliq kishilarga umumiydir. Imom Buxoriy Urvaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zubayr bir kishi bilan Madinadagi Harra degan yerdan oqadigan kichik bir eriq to'g'risida jidallashib qoldi. Ondan payg'ambar alayhissalom: "Ey Zubayr, sen yeringni baldur sug'argin, ondan suvni qo'shnonga, ya'ni eliq kishiga bergan" dedi. Ondan ansariylik eliq kishi payg'ambar alayhissalomga: "Ey Allohning payg'ambari, sening Zubayrga suvni baldur berishing, u sening hammachaning bolasi bo'lganligi uchunmi?" dedi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom yuzi o'zgarib ketdi. Ondan Zubayrga: "Ey Zubayr, sen yeringni baldur sug'argin. Shu suv hatto qirlarga chiqquncha uni tutib tur. Yana toza qondirib sug'argin. Ondan suvni qo'shnonga bergin" dedi. Zubayrning haqqini ansariylik kishi tutib olganda, payg'ambar alayhissalom ochiq bo'lgan hukm bilan uni to'liq ilib berdi. Payg'ambar alayhissalom burun u ikkisiga foydali bir ishni ko'rsatgan edi. Zubayr mundaq dedi: "Men bu oyatni mush ish to'g'risida tushdimikin deb gumon qilaman.
Ya'ni bir sabab Hafiz Abu Ishaq İbrahim ibni Abdurrahman ibni İbrahim ibni Tuhaym degan kishi o'zining tafsirida Zamaraning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ikki kishi jidallashib qilib Payg'ambar alayhisalom qishiq keldi. Payg'ambar alayhisalom hukmni haq egasiga chiqardi. Unda qarshi taraf men bu hukmga rozi bo'lmayman dedi. Uning hamrohi, ya'ni qarshi tarafdagi haqli kishi undaq bo'lsa qanday qilishni xohlaysan dedi. U Abu Bakrning qishig'i bormas dedi. Shuna bilan u ikkisi uning Abu Bakrning qishig'i bordi. Haqli kishi Abu Bakrga biz jidallashib qilib Payg'ambar alayhisalomning qishig'i borgan edik. U mening haq ekanligimni hukm qildi. Ammo qarshi tarafning u hukmga rozi bo'lmadi dedi. Abu Bakr sizlar Payg'ambar alayhisalom chiqargan hukmga bo'ysuninglar dedi. Ya'ni men Payg'ambar alayhisalom chiqarganda hukm qilaman. Qarshi taraf uning Umar ibn Xattobning qishig'i bor emas dedi. Shuning bilan u ikkisi uning qishig'i keldi. Haqli kishi Umarga biz jidallashib qilib Payg'ambar alayhisalom qishig'i keldik. U mening haqli ekanligimni hukm qildi. U uningga rozi bo'lmadi dedi. Umar ibn Xattob rozi bo'lmagan kishi kishidan rostdan rozi bo'lmadingmi deb so'radi. U ha, shundoq deb javob berdi. Umar uyiga kirib kelishni yalang'ochlagan holatda chiqib, Payg'ambar alayhisalomning hukmiga rozi bo'lmagan kishining beshig'iga birla urib uni o'ldirib etdi. Ondan yuqorgi oyat tushdi. Bismillahirrohmanirrohim. Agar biz ularga o'zinglarni o'ltiringlar yoki yurtinglardan chiqib ketinglar deb amr qilgan bo'lsak, ya'ni ilgirkilarga yuklagandek ig'ir taklifni ularga yuklasak edik, ularning ozg'inisidan boshqasi buni ijro qilmaydi. Agar ular qilingan vaz-nasihatga amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Gumrohlik va nifoqdan eng yiroq bo'lgan bo'ladi. U chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qildik. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Kimlarga Allohga va payg'ambarga itoat qildigan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi amroh? Bu fazil Alloh tarafidandir. Alloh fazil ihsonga tegishlik bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Sura Nisa 66, 67, 68, 69, 70-oyat to'g'risida. Buyurilgan narsaga eng ko'p qarshi chiqadigan kishilar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bir turkum yomon ish qiladigan kishilardan xabar berib, agar ularga shu yomon ishni qilinglar degan bo'lsa, ularning shu ishni qilmaydiganligini bayon qildi. Chunki ularning nachar xarakteri buyruqqa qarshi chiqishga ko'nib ketgandir. Alloh taolo bo'lgan va bo'lmagan ishlarni oldin ola bildiganligi uchun mundoq dedi. Agar biz ularga o'zinglarni o'ltiringlar yoki yurtinglardan chiqib ketinglar deb amr qilgan bo'lsak, ya'ni ilgirkilarga yuklagandek ig'ir taklifni ularga yuklasak edik, ularning ozg'inisidan boshqasi buni ijro qilmaydi. Agar ular qilingan vaz-nasihatga amal qilsa edi, albatta ularga yaxshi bo'ladi. Ya'ni agar ular buyurilgan ishlarni qilgan va to'silgan ishlardan yongan bo'lsa edi, albatta ularning shunday qilganligi buyruqqa qarshi chiqish va to'sqan ishni qilgandan yaxshi bo'ladi va iymoni mustahkam bo'lgan bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi: eng mustahkam ishonchiga erishgan bo'ladi. Bu chaqda dargohimizdan ularga albatta buyuk ajr, ya'ni jannat ato qildik. Ularni albatta to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Alloh taologa va payg'ambarga bo'ysungan kishining Alloh taoloning dargohida hurmatlangan kishilar bilan birga bo'lganligi to'g'risida. Kimlarga Allohga va payg'ambarga itoat qiladigan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan. Payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajali payg'ambarlar va shahidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ya'ni Alloh va uning payg'ambari buyurgan ishni qilgan, Alloh va uning payg'ambari to'sqan ishdan yongan kishini Alloh taolo jannatiga kirgizadi. Payg'ambarlardan darajasi tuvan bo'lgan siddiqlarga, shahidlarga va ko'rinishi va qalbi pok yaxshi mu'minlarga hamroh qilindi. Ondan Alloh taolo ularni maqtab, ular nima degan yaxshi hamrohlar dedi. Imom Buxoriy Oysha radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Har qanday payg'ambar kasal bo'lib qolsa, dunyoda hayot qilish yoki oxiratga ketish uning ixtiyoriga qo'yiladi deganligini angladim. Payg'ambar alayhissalom vafot bo'lgan kesilda nihoyat qattiq bir ovoz chiqardi.
Ya'ni u og'riqdan qattiq injiqlab yakka chaqirib ketdi. Ondan uning payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajalik payg'ambarlar va shehidlar va yaxshilar bilan birga bo'ldi degan oyatni o'qiganligini angladim. Shuning bilan men uning dunyo bilan oxiratning oraliqida ixtiyorga qo'yilganligini bildim. Bu ya'ni bir hadisdagi payg'ambar alayhissalom 3 qitim ey Alloh eng oliy darajalik hamrohlarning ichida degan so'zning ma'nosidir. Payg'ambar alayhissalom bu so'zni qilib bo'lib vafot bo'lgan edi. Durud va salomlarning kattasi payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomga bo'lsin. Bu oyatning tush sabablarining bayoni to'g'risida. Bayoni İbn Jarir Said ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ansariylik bir kishi g'amkin holatda payg'ambar alayhissalomning qishig'iga keldi. Payg'ambar alayhissalom uningga ey palonchi sen menga g'amkin ko'rinasan-go dedi. U ey Allohning payg'ambari kallamdagi bir xiyol meni g'amkin qilib qo'ydi dedi. Payg'ambar alayhissalom u qaysi ish deb so'ravdi. U biz atigan kechda sening qishingga kelib sen qarab sen bilan birga o'ltiramiz. At yana qiyomat kuni yoki sen vafot bo'lib ketgan kuni demoqchi. Sen payg'ambarlarning qishig'iga ko'tarilib ketasan. Biz bo'lsak sening qishingga bora olmaymiz dedi. Payg'ambar alayhissalom uning bu so'ziga bir eg'izmi javob qaytarmadi. Bu chog'da Jibril alayhissalom uningga bu oyatni ilib keldi. Kimlarga Allohga va payg'ambarga itoat qiladigan, ular oxiratda Allohning ne'matiga erishgan payg'ambarlar, siddiqlar, ya'ni yuqori darajalik payg'ambarlar va shehidlar va yaxshilar bilan birga bo'ladi. Ular nima degan yaxshi amara? Ondan payg'ambar alayhissalom uning qishig'iga bir kishini avatib, uningga bu oyat bilan xush xabar berdi. Bu vaqalik Masruh, Ikrama, Amir, Sha'bi, Qatada va Rabi' ibn Anas qatorliqlardan rivoyat qilindi. Abu Bakr ibn Mardavi va bu vaqalikni Aisha radhiyallohu anhadan boshqa bir yo'l bilan rivoyat qildi. Aisha radhiyallohu anha mundoq deydi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, shaksiz sen menga o'zimdan, ayolimdan, bolalarimdanmi suyumlikdirsan? Men uyda bo'lgan chog'larimda seni eslaganimda, sening qishingga kelib seni bir ko'rib olmoqcha faqat jiddiy olmayman. Mening o'ldiganimni va sening o'ldiganingni eslab ikkimiz jannatga kirsak, sening payg'ambarlarning qishig'iga ko'tarilib ketadiganligingni o'ylasam, seni ko'rolmasligimdan qo'rqaman" dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga bu oyat tushsa hech qanday javob qaytarmadi. Imom Muslim Rabi ibn Ka'b Aslamning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men bir kechasi payg'ambar alayhissalomning qishida qo'nib qoldim. Ondan men uningga tahorat suyini va boshqa hojatlarni hozirlab berdim. U menga bir narsa so'ragan dedi. Men ey Allohning payg'ambari sendan jannatda sen hamroh bo'lishini so'rayman dedim. Ondan payg'ambar alayhissalom uningdan boshqasini so'ramamsan dedi. Men yana shuni so'rayman dedim. Payg'ambar alayhissalom menga hamroh bo'lishing uchun ko'p sajda qilish bilan o'zing yordam tilagin dedi. Ya'ni namozni ko'p o'qisang va sajdani uzun qilsang, Alloh taolo jannatda menga hamroh bo'lishingni sen nasib qiladi. Imom Ahmad Amir ibn Marra Juhaniyning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, men Allohdan boshqa ibodatga loyiq bir ilohning yo'qligiga va sening shaksiz Alloh taolaning payg'ambari ekanligingga guvohlik berdim. 5 vaqt namozni o'qidim, mol-mulkimning zakotlarini ado qildim va Ramazon oyining ro'zasini tutdim. Bu ishlar uchun menga qanday mukofot berildi?" dedi. Payg'ambar alayhissalom bir kishi ota-onasiga osiylik qilmay bu ishlarni qilib o'lsa, u qiyomat kuni payg'ambarlarning sahobalarining kattalari va shehidlar bilan birga mushundoq barobar bo'ladi deb ikki barmoqni jubildi. Yana bir hadisda bir turkum sahobalarning mundoq rivoyat qilganligini bayon qilindi. Payg'ambar alayhissalomdan bir kishining yaxshi ko'radigan kishilari o'lib ketgandan keyin o'zimi o'lib ketsa, ularning u dunyodagi holining qanday bo'lganligi haqida so'ragan savoliga payg'ambar alayhissalom inson yaxshi ko'rgan kishilari bilan birga bo'ladi deb javob berdi. Anas mundoq deydi. Musulmonlar bu so'zdan xushallangandek xushal bo'lmagan edi. Yana bir rivoyatda Anas mundoq deydi. Shaksiz men payg'ambar alayhissalomni, Abu Bakrni va Umarni yaxshi ko'raman. Men Alloh taolaning qiyomat kunida ular qilgan amal ibodatni qilolmagan bo'lsammi, ular bilan bir yerda tirildirishni orzu qilaman. Bu fazil Alloh tarafidandir. Ya'ni bu Alloh taolaning rahmati bilan Alloh tarafidan kelgan marhamatdir. Ularni shu marhamatga ega qilgan narsa ularning qilgan amal ibodatlari emas, balki Alloh taolaning rahmatidir. Alloh fazil ihsonga tegishli bo'lganlarni bilishda yetarlikdir. Ya'ni Alloh hidoyat va g'albiga loyiq bo'lgan kishini bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey müminler, düşmanlarning sharridan saqlanish uchun tayyorlik holatida turinglar. Urushqa turkum bo'lib yoki hammanglar bir bo'lib chiqinglar. Shubhisizki aranglarda urushqa chiqmay qilib qolganlar, ya'ni munofiqlar bor. Agar sizlarga biror musibat, mag'lubiyat yoki qirg'inlik kelsa, Allah u munofiq Allah haqiqatan menga marhamat qildi, chunki men ular bilan urushda birga bo'lmadim. Bo'lmasa o'ldirilganlar qatorida o'ldirilgan bo'lardim deydi. Agar sizlarga Allohning fazli, g'alaba va g'animat yetsa, go'yo sizlar bilan u, ya'ni munofiqning orasida hech qanday do'stlik yo'qdek. Kashki men urushda ular bilan birga bo'lgan bo'lsam, cho'ng bir muvaffaqiyatga, ya'ni g'animatdan zo'r nasibiga erishgan bo'lardim deydi. Dünya tirikchiligini oxiratga tegishadiganlar Allah yo'lida jinini, pul melini pido qilib jihad qilsin. Kimki Allah yo'lida jihad qilib o'ldirilsa yoki g'alaba qilsa, biz uningga katta ajr ato qilamiz. Sura Nisa 71, 72, 73, 74-oyat to'g'risida. Düşmandan hushyor turishga buyurilganligi to'g'risida. Ey mu'minlar, dushmanlarning sharridan saqlanish uchun tayyorlik holatida turinglar. Urushqa turkum bo'lib yoki hammanglar bir bo'lib chiqinglar. Alloh taolo bu oyatda mu'min bandalarini o'zlarining dushmanlaridan hushyor turishga buyurdi. Hushyor turish deganlik ularga qarshi turish uchun qurol va son jihatdan tayyorlik qilishni va uning yo'lida urushga jiq son bilan chiqishning lozimligini ta'kidlaydi. Jihadga kechikib chiqish munofiqlikning alomatidan ekanligi to'g'risida. Shubhisizki aranglarda urushga chiqmay qilib qolganlar, ya'ni munofiqlar bor. Mujohid va boshqalar mundoq deydi. Bu oyat munofiqlar to'g'risida tushgan. Muqotil ibn Hayyan mundoq deydi. Urushga chiqmay qilib qolganlar, ya'ni jihadga chiqishga kechikib qoladi. Ya'ni jihadga chiqmaydi. Ibn Jurayj va Ibn Jarir mundoq deydi. Bu oyatdan Abdullah ibn Ubay ibn Salulning qilganidek o'zining jihadga chiqmaganligi va boshqalarning chiqishdan to'sqanligi ko'zda tutilgan. Şu Allah Taala bir hikmet üçün musulmonlarga yengilish yoki shahid qilinishdek bir musibat kelganda jihadga chiqmay qolgan munofiqlarning mundoq deydigan so'zidan xabar berib mundoq deydi. Agar sizlarga biror musibat, mag'lubiyat yoki qirg'inlik kelsa, u munofiq Allah haqiqatan menga marhamat qildi. Ya'ni men ular bilan jang maydoniga bormadim. Munofiqlarning qarshi urush maydoniga bormaganligi Alloh taolaning ularga bergan ne'matlaridan hisoblandi. Munofiq sabr qilish orqali qo'lga keladigan ajr yoki shahid qilinish orqali qo'lga keladigan shahidlikdan mahrum bo'lganligini bilmaydi. Chunki men ular bilan urushda birga bo'lmadim. Bo'lmasa o'ldirilganlar qatorida o'ldirilgan bo'lardim deydi. Bu munofiqning eng cho'ng belgisidir. G'animatga erishish munofiqning eng cho'ng nishonidir. Jihad qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Alloh taolo mu'minlarni jihad qilishga rag'batlantirib mundoq deydi. Dünya tirikchiligini oxiratga tegishadiganlar Allah yo'lida jinini, pul melini pido qilib jihad qilsin. Ya'ni haqiqiy mu'min Alloh taolaning yo'lida kufrligi va iymonning yo'qligidan o'zlarining dinini ozg'ini dunyoga setib etgan kishilar bilan urush qilsin. Kimki Allah yo'lida jihad qilib o'ldirilsa yoki g'alaba qilsa, biz uningga katta ajr ato qilamiz. Ya'ni Allah Taolaning yo'lida urush qilgan hamma kishi mayli u o'ldirilsin yoki yengilib hamma narsalaridan ayrilib qolsin, Alloh Taolaning dargohida katta savob va ko'p ajrga erishadi. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda mundoq bayon qilindi. Alloh Taolo o'zining yo'lida jihad qilgan kishi uchun agar Alloh uni vafot toptirsa, ya'ni shahid qilsa, uni jannatga kirgizishga yoki erishgan ajri va o'ljisi bilan uyiga hayot qaytirishga kepil bo'ldi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, sizlarga nima bo'ldiki, Allohning yo'lida jihad qilmaysizlar va duo qilib, ey Parvardigorimiz, bu aholisi zolim shahardan bizni chiqargan, o'z dargohingdan bizga bir igdorchilik qilg'uvchini muyassar qil, o'z dargohingdan bizga bir madadkorni muyassar qil deydigan ojiz erlar, ojiz ayollar va bolalarni qutqizish uchun jihad qilmaysizlar. Mu'minlar Allohning yo'lida jihad qiladi. Kofirlar shaytonning yo'lida urush qiladi. Shaytonning do'stlari bilan urush qilinglar. Sizlar ularni yengisizlar. Shaytonning tadbiri haqiqatan ojizdir. Sura Nisa 75-76-oyat to'g'risida. Ojizlarni qutqizish uchun urush qilishga rag'batlantirish to'g'risida.
Allah Taala mümin bandalarini o'zining yo'lida jihad qilishga, Makkada turishdan bezor bo'lib ketgan erlar, ayollar va kichik bolalarni, ya'ni Makkadagi ojizlarni qutqizish uchun tirishishga rag'batlantirib mundoq deydi. Ey müminlar, sizlarga nim bo'ldiki, Allohning yo'lida jihad qilmaysizlar va duo qilib, ey Parvardigorimiz, bu aholisi zolim shahardan bizni chiqargan. O'z dargohingdan bizga bir igidorchilik qilg'uchini muyassar qil. O'z dargohingdan bizga bir madadkorni muyassar qil deydigan ojiz erlar, ojiz ayollar va bolalarni qutqizish uchun jihad qilmaysizlar. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qiladi. Men va onam Makkadagi ojizlarning ichida edik. Ondan Alloh taolo mundoq dedi: Müminlar Allohning yo'lida jihad qiladi. Kofirlar shaytonning yo'lida urush qiladi. Ondan Alloh müminlarni o'zining dushmanlari bilan urush qilishga rag'batlantirib mundoq dedi: Shaytonning do'stlari bilan urush qilinglar. Sizlar ularni yengsizlar. Shaytonning tadbiri haqiqatan ojizdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ularga, ya'ni Makkada turib urushni talab qilganlarga, urushdan qo'linglarni yig'inglar, namozni o'qinglar, zakot beringlar degan kishilarni ko'rmadingmi? Ya'ni ulardan ajablanmamsan? Bularga jihad faraz qilingan chaqda, ularning orasidagi bir turkum kishilar dushmandan go'yo Allohning azobidan qo'rqqandek, balki uningdanmi betarroq qo'rqadi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigorimiz, bizga nima uchun jihadni faraz qilding? Nima uchun bizni uzoqqa qolmay keladigan ajalgacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ey Muhammad, aytdingki, dunyoning manfaati ozdir. Ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan amallarning savobi kamaytirilmaydi. Qayerda bo'lmanglar, ajal kelganda o'lim sizlarni topadi. Sizlar mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdimi, agar ular, ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biror ziyon zahmatga uchursa, bu sendan, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ey Muhammad, bu ahmoqlarga aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Alloh tarafidandir. Ya'ni hammasini Alloh yaratgandir. Bu qavmga nim bo'ldi-ekin, ular hech bir so'zni, ya'ni hamma shayning Allohning taqdiri bilan bo'lganligini tushunmaydi. Ey inson, sana yetgan yaxshilik, marhamat qilish yuzidan Alloh tarafidandir. Sana yetgan yomonlik qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Ey Muhammad, seni biz butun insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Sening payg'ambarligingga shohidlikqa Alloh yetarlikdir. Sura Nisa 77, 78, 79 oyat to'g'risida. Urushning kechki farz qilinishi, yaxshi ko'radigan kishilarga malomat qilish to'g'risida. Müminlar islomning dastlabki mezgilida Makkadagi chog'larida namoz o'qishga, o'z ishidagi faqirlarga tasalli berish uchun mol-mulkini, zakot berish o'lchimiga yetmagan bo'lsa-mu, zakot berishga, mushriklarni ular bilan urush qilmay kechirib o'tishga va ma'lum vaqtgacha ularning arziyatlariga bardoshlik berishga buyurilgan edi. Ular islomga kirganligi uchun kofirlar tarafidan ko'ydirildi. Ular dushmanlari bilan urush qilib, dillariga qanoat tepish uchun urush qilishga buyurilishni yaxshi ko'rdi. Nurg'unlagan sabablar tufaylidan ular u chaqda urush qilishga buyurilmagan edi. Buning sabablaridan birinchisi ularning sonining dushmanlarning soniga qaraganda oz bo'lishi. Ikkinchisi ular haram shahri, zamindagi joylarning eng ulug'i bo'lgan o'zlarining Makka shahrida bo'lganlik edi. Shunga Deslividlar Makkada urush qilishga buyruq tushirish ularga loyiq emas edi. Shunga ular Madinaga hijrat qilib, yashaydigan shahar va yordamchilar hozirlangandan keyin urush qilishga buyurildi. Ular urush qilishga buyurilishni yaxshi ko'rganligi bilan urushga Rasululloh buyurilganda ulardan ba'zisi yenib oldi. Ya'ni urush qilmadi. Dushmanlar bilan yuzma-yuz turib urush qilishdan qo'rqdi. Ular qo'rqib mundoq dedi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigorimiz, bizga nima uchun jihadni farz qilding? Nima uchun bizni uzoqqa qolmay keladigan ajalgacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ya'ni nima uchun urush qilishning farz bo'lishini boshqa vaqtga kechiktirib etmading? Chunki uningda qon to'kish, bolalarni yetim qilish va ayollarni tul qoldirish o'xshash ishlar bo'ladi. Bu oyatning ma'nosi Alloh taolaning buni oyatining ma'nosiga o'xshab ketadi.
Müminler cihatni talep qilish yuzasidan nemishqa cihat emir qilingan biror sura nazil qilinmadi deydi. Cihad zikr qilingan aniq sura nazil qilinganda dillarida kasal bor. Ya'ni munofiqlarning sana o'lim oldida o'limdan qo'rqib aylanib ketgan odamdek qarayotganligini ko'rsan. Sura Muhammad 20-oyat. İbn Abu Hatim İbn Abbas radhiyallohu anhu'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abdurrahman ibn Avf radhiyallohu anhu va uning hamrohlari Mekkadagi chaqda payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, "Ey Allohning payg'ambari, biz mushrik chig'imizda aziz edik. Iymon aytganda bo'lsa xor bo'lib qoldik" dedi. Payg'ambar alayhissalom, "Haqiqatan men kechirishga buyurildim. Sizlar kishilar bilan, ya'ni dushmanlar bilan urush qilmanglar" dedi. Ondan payg'ambar alayhissalom Madinaga yetkazilgandan keyin Alloh taolo uni urush qilishga buyurdi. Lekin Abdurrahman va ularning hamrohlari urush qilishdan o'zlarini tortdi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nazil qildi. Ey Muhammad, ularga ya'ni Mekkada turib urushni talab qilganlarga urushdan qo'linglarni yig'inglar, namoz o'qinglar, zakot beringlar degan kishilarni ko'rmadingmi? Ya'ni ulardan ajablanmamsan. Bularga jihad farz qilingan chaqda ularning orasidagi bir turkum kishilar dushmandan go'yo Allohning azobidan qo'rqqandek, balki uningdan battarroq qo'rqudi. Ular o'limdan qo'rqib, Parvardigorimiz bizga nima uchun jihadni farz qilding? Nima uchun bizni uzoq qolmay keldigan ajaligacha ta'xir qilmading? Ya'ni ajalimiz yetguncha ta'xir qilsang, urushda o'ldirilmasak bo'lmasmidi dedi. Ey Muhammad, aytdingki, dunyoning manfaati ozdir. Ya'ni dunyoning ne'mati fanidir. Allohdan qo'rqqan va uning amrini tutganlar uchun oxirat yaxshidir. Ya'ni taqvodor kishining oxiratligi uning dunyoligidan yaxshidir. Sizlarga qilchilik zulm qilinmaydi. Ya'ni qilgan amallaringlarning savobi kamaytirilmaydi. Ya'ni sizlarning amallaringlardan kamaytilib sizlarga qilcha zulm qilinmaydi. Balki sizlar uning mukofotini to'liq olasizlar. Bu ularni dunyoga berilmaslikka undab, oxiratga va jihad qilishga qiziqtirishdir. O'limdan qochib qutulg'ili bo'lmaydiganlik to'g'risida. Qayerda bo'lmanglar, ajal kelganda o'lim sizlarni topadi. Sizlar mustahkam qal'alarda bo'lgan taqdirdimi, ya'ni sizlar cho'qim o'lisizlar. O'limdan hech kim qochib qutula olmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Zaminning ustidagi hamma yo'qoladi. Har bir jon egisi o'limning ta'mini tetig'ichidir." Sura Al-Imron 185-oyatning bir qismi. Ey Muhammad, sendan ilgari insonlardan hech kishini mengu yashatganimiz yo'q. Sen o'lsang, ular mengu yashamdi. Bundaq bo'lish hargizmi ularga muyassar bo'lmaydi. Ularning hammasi o'ladi. Sura Anbiya 34-oyat. Ya'ni shaksiz hamma kishi o'ladi. U mayli jihad qilsin yoki jihad qilmasin, hech qanday narsa uni qutuldira olmaydi. Chunki har bir kishining bekitilib ketgan ajali bordir. Ajal qachon to'ssa, shu chaqda cho'qim o'ladi. Xolid ibn Valid sakratga tushgan vaqtida bu vaqtda mundaq deydi: "Albatta men palani urushlar qatnashdim. Mening tenimdagi har bir parcha ustixonimda nayzining yoki o'qyaning izi bor. Amdilikda men ko'rpamning ustida sakrat yotaman. Qo'rqinchoqlarning ko'zlariga qo'rqqanlikdan uyqu kelmasin." Munofiqlarning payg'ambar alayhissalomdan yomon pal elishi to'g'risida. Agar ular, ya'ni munofiqlar biror yaxshilikqa erishsa, ya'ni munofiqlarga mo'lchilik, meva, ziroat, bola qatorliq rizq berilsa, bu Ibn Abbas radhiyallohu anhu ma Abu Aliya va Sudi qatorliqlarning so'zining ma'nosidir. Ular bu Allohdan bo'ldi deydi. Agar ular biror ziyon zahmatga uchursa, ya'ni Abu Aliya va Sudi qatorliqlar deganga o'xshash, ularga qurg'oqchilik, meva va ziroatlarning kamlab ketishi yoki bolalarning o'lib qilishi yoki shuning o'xshash biror musibat yetsa, ular bu sendan, ya'ni sening diningga kirganligimizdan bo'ldi deydi. Ya'ni bu sening tarafingdan, bizning sana agashganligimiz va sening diningga bo'ysunganligimizning sababidandir. Alloh taolo bu vaqtda Fir'avnning odamlaridan hikoya qilib mundaq deydi: "Ular agar farovonlik, mo'lchilikdek biror yaxshilikqa erishsa, biz buningga haqliqmiz" deydi. Agar ularga biror yomonlik kelsa, ular bu Musa va uning bilan birga bo'lgan mu'minlarning shumligidan keldi deydi. Sura A'rof 131-oyatning bir qismi. Ba'zilar Allohga shak shubha bilan, ya'ni turoqsiz holda ibodat qiladi. Sura Haj 11-oyatning bir qismi. Shuningga o'xshash, islomni yomon ko'rib, ko'rinishda islomga kirgan munofiqlarmi shundoq deydi. Ularga biror yomonlik yetsa, ular uni o'zlarining payg'ambar alayhissalomga agashganligidan ko'rdi.
Şu Allah Taala mundaq deydi. Aytqinki, yaxshilik va yomonlikning hammasi Allah tarafidandir. Ya'ni hammasini Allah yaratgandir. Ya'ni yaxshilik va yomonlikning hammasi Allah Taolaning o'rinlashtirishi bilan bo'ladi. Allah Taolaning o'rinlashtirishi yaxshi, yomon, mo'min, kofirning hammasiga o'rtaqdir. Allah Taolo so'zni payg'ambar alayhissalom qaratib mundaq deydi. Sana yetgan yaxshilik, marhamat qilish yuzidan Allah tarafidandir. Buningda hamma insonlar ko'zda tutilgandir. Sana yetgan yomonlik qilmishlaring tufaylidan o'zingdandir. Allah Taolo bu vaqt mundaq deydi. Sizlarga yana jininglar yoki milanglarga har qanday bir musibat yetsa, u sizlarning qilgan gunohinglar tufaylidan kelgan bo'ladi. Allah nurg'un gunohinglarni afu qiladi. Afu qilmaydigan bo'lsa, balo va musibatdan hech qutula olmas edinglar. Sura Shura 30-oyat. Sudi, Hasan Basri, Ibn Jurayj va Ibn Zayd qatorliqlar o'zingdandir degan oyat, ya'ni sening gunohingning sababi bilan deganlik bo'ladi, dedi. Qatada mundaq deydi. O'zingdandir degan odam bolasi sening gunohingning sababi bilan seni azoblash uchundir deganlik bo'ladi. Muhammad, seni biz butun insonlarga payg'ambar qilib avatdik. Ya'ni sen insonlarga Alloh taolaning shariatini, Alloh yaxshi ko'radigan, rozi bo'ladigan, Alloh yomon ko'radigan va qilishga yo'l qo'ymaydigan ishlarni yetkazursan. Sening payg'ambarligingga shohidlikqa Alloh yetarlikdir. Ya'ni Alloh taolo sening payg'ambar ekanligingga guvohchidir. Sen ularga yetkazgan ishlarni bilgichidir. Bo'yin tovliq va kufrlik qilib haqiqatni qabul qilmaganlarni mo bilgichidir. Bismillahirrohmanirrohim. Kimki payg'ambarga itoat qiladi ekan, u Allohga itoat qilgan bo'ladi. Chunki payg'ambarlar Allohning amrini yetkazadi. Kimki Muhammad sendan yuz o'raydi ekan, bilginki biz seni ularga kuzatchi, ya'ni ularning amallarini kuzatib, amallariga qarab hisob olg'uchi qilib avatmidik. Ular ya'ni munofiqlar amringa itoat qildik deydi. Sening inongdan chiqib ketgan chaqda ularning bir turkumi o'zlarining aytgan so'zlarini o'zgartirdi. Ya'ni amringa xiloflik qiladi. Allah ularning o'zgartganlarini xotirlab turdi. Ya'ni farishtalarni ularning amallarini yozishga buyurdi. Sen ulardan yuz o'rigin, ya'ni kechirgin, Allohga tavakkul qilgin. Tavakkul qilguvchilarga Allohning homiyligi yetarlikdir. Sura Nisa 80-81-oyat to'g'risida. Payg'ambar alayhissalomga bo'ysunganlik Alloh taologa bo'ysunganlik bo'lganlik to'g'risida. Allah Taala bu oyatda bandisi va payg'ambari Muhammad alayhissalom to'g'risida mundaq xabar berdi. Uningga bo'ysungan odam haqiqatan Alloh taologa bo'ysungan bo'ladi. Uningga asiylik qilgan odam haqiqatan Alloh taologa asiylik qilgan bo'ladi. Chunki payg'ambar o'z nafs xohishi bo'yicha so'zlamaydi. U faqat uningga tushirilgan vahiyni so'zlaydi. Ibn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki menga bo'ysunsa, u jazman Alloh bo'ysungan bo'ladi. Kimki menga asiylik qilsa, u jazman Allohga asiylik qilgan bo'ladi. Kimki boshliqqa bo'ysunsa, ya'ni musulmonlar ichidan bo'lgan islom dinining qonunlari bilan hukm qiladigan boshliqqa bo'ysunsa, u jazman menga bo'ysungan bo'ladi. Kimki boshliqqa asiylik qilsa, u jazman menga asiylik qilganlik bo'ladi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Kimki Muhammad sendan yuz o'raydi ekan, bilginki biz seni ularga kuzatchi, ya'ni ularning amallarini kuzatib, amallariga qarab hisob olg'uchi qilib avatmidik. Ya'ni sening vazifang faqat mening buyruqlarimni yetkazish. Kimki sana agashsa, baxt saodatga erishadi va do'zaxdan qutulib qoladi. Sana ajr yeziladi. Kimki sendan yuz o'rsa, dunyo va oxiratda ziyon tortadi. Sana uning yomon amaldan hech qanday yezilmaydi. Imom Muslim bu vaqtda payg'ambar alayhissalomdan mundaq deganligini rivoyat qiladi. Kimki Alloh va uning payg'ambariga bo'ysunsa, jazman to'g'ri yo'lni topgan bo'ladi. Kimki Alloh va uning payg'ambariga asiylik qilsa, shaksiz u o'ziga ziyon keltirgan bo'ladi. Munofiqlarning ahmoqligini bayon qilish to'g'risida. Allah Taala munofiqlarning qilmishlaridan xabar berib mundaq deydi. Ular ya'ni munofiqlar amringa itoat qildik deydi. Ya'ni ular payg'ambar alayhissalomga qo'shilganligi va bo'ysunganligini oshkorlaydi. Sening inongdan chiqib ketgan chaqda ularning bir turkumi o'zlarining aytgan so'zlarini o'zgartirib o'tadi. Ya'ni amringa xiloflik qiladi. Oyatning ma'nosi Alloh taolo ularning o'zaro yo'shirgan narsasini, ya'ni ularning payg'ambar alayhissalomga bo'ysunganligini va qo'shilganligini izhor qilgan bo'lsa-mu, ammo payg'ambarga qarshilik va osiylik qilishga kechida o'zaro birlikka kelganligini bildirganligini, ularning shu qilmishlari uchun ularni jazolaydiganligini xabar berish bilan ularga tahdid silishdir.
alloh taolo bu haqda ya'ni ularning bo'ysunganligini izhor qilib qo'yib keyin uningga qarshilik qilganligi to'g'risida mundoq deydi. Munofiqlar Allohga va payg'ambarga itoat qildik va iymon etdik deyishdi. Ondan ulardan bir jamoa shuningdin, ya'ni iymonni da'vo qilgandan keyin shariat hukmidan yuz o'riydi. Ular haqiqatan mu'min emas. Sura Nur 47-oyat to'g'risida. Bismillah. Sen ulardan yuz o'rigin, ya'ni kechirgin, ya'ni ularga eg'ir besiqlik bilan muomala qilgin, ularni jazolamagin. Ularning ishlarini kishilarga oshkorlamagin va yana ulardan qo'rqib ketmagin. Allohga tavakkul qilgin. Tavakkul qilguvchiga Allohning homiyligi yetarlikdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular Qur'on ustida fikr yurgizmamdi. Agar Qur'on mushriklar bilan munofiqlar gumon qilgandek Allohdan g'ayrining tarafidan bo'lgan bo'lsa, albatta uningdan nurg'un ziddiyatlarni topgan bo'ladi. Müminlarga oid amonlikning yoki qo'rqinishning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqitadi. Agar uni payg'ambarga va ular, ya'ni mu'minlarning ichidagi ish ustidagilarga ma'lum qilsa, shu xabarni chiqaruvchilar uni, ya'ni shu xabarning haqiqiy ahvolini ulardan albatta bilib oladi. Ey mu'minlar, agar sizlarga Allohning marhamati va fazli bo'lmasa edi, sizlarning ozg'ina kishidan boshqalaringlar albatta shaytonga ergashib ketadinglar. Sura Nisa 82-83-oyat to'g'risida. Qur'onning haq ekanligi to'g'risida. Alloh taolo ularni Qur'on ustida o'ylanishga buyurib, uning ochiq ma'nolarini va cho'nqur fikrlarini tushunishdan ularning yuz o'rishini to'sib, u hikmatlik madilanguvchi Alloh tarafidan tushirilganligi uchun uningda bir oyat bilan yana bir oyatning oralig'ida ziddiyat va ixtilofning yo'qligidan ularga xabar berib mundoq deydi. Ular haqni tonish uchun Qur'onni fikr qilmamdi, balki ularning dillarida qulub bor. Shuni ular tushunmaydi. Sura Muhammad 24-oyat to'g'risida. Agar Qur'on mushriklar bilan munofiqlar gumon qilgandek Allohdan g'ayrining tarafidan bo'lgan bo'lsa, albatta uningdan nurg'un ziddiyatlarni topgan bo'ladi. Ya'ni buningda hech qanday ixtilof yo'qdir. Bu Alloh tarafidandir. Alloh taolo bilimda to'shqanlarning bu Qur'onning Alloh tarafidan tushirilganligi to'g'risidagi so'zlarini hikoya qilib mundoq deydi. Ilmda to'shqanlar aytidi. Uningga ishondik. Hammasi Parvardigorimiz tarafidan nozil bo'lgan. Buni faqat aql egalarilar tushunadi. Sura Al-Imron 7-oyatning bir qismi. Ya'ni Qur'onning ichidagi mutashabih, ma'nosi aniq bo'lmagan oyatlarning hammasi haqdir. Shunga ilmda to'shqanlar bu oyatlarni mahkam, ma'nosi aniq bo'lgan oyatlarga qarab tushunadi. Shuning bilan ular ezib ketmaydi. Ammo dillarida egirlik bor kishilar mahkam, ma'nosi aniq bo'lgan oyatlarni mutashabih, ma'nosi aniq bo'lmagan oyatlarga qarab tushunadi. Shu Alloh taolo ilmda to'shqanlarni maqtadi. Dillarida egirlik borlarni aybladi. İmam Ahmed Amir ibn Shuayb'dan uning cho'ng dadasining mundoq deganligini rivoyat qildi. Men va mening qarindishim ikkimiz menga uning o'rniga bir qizil to'gi bersimi tegishmaydigan bir munozir bo'layotgan o'rinda o'ltirdik. Men va qarindishimiz ikkimiz ketib-o'tsak, bir turkum katta sahobalar payg'ambar alayhisalomning ishki oldida turishibdi. Biz ularning oraliqini kesib o'tishni yomon ko'rib, bir uyga kirib o'ltirdik. To'satdan ular Qur'onning bir oyatini o'qib, u to'g'riliq talash tartish qilishib qoldi. Hatto ularning ovozlari yuqori chiqishga boshladi. Shu chaqda payg'ambar alayhisalom ochiqlangan holda chiqib keldi. Ochiqdan uning yuzi qizarib ketgan edi. U ularga to'p chechib mundoq dedi: "Ey odamlar, o'zinglarni besivlanglar. Sizlardan ilgari o'tgan kishilar o'zlarining payg'ambarlar bilan qarshilashganligi, ularga nozil qilgan kitoblarning ba'zi joylari bilan ba'zi joylarini qarama-qarshi qilganligi uchun, ya'ni bu yer bilan u yer qarama-qarshimikin deganligi uchun halok qilingan edi. Qur'onning ba'zi oyatlari yolg'onga chiqarish uchun tushmadi. Haqiqatan uning ba'zi oyatlarini rostga chiqardi. Sizlar uning ichidan bilganinglarga amal qilinglar, bilmaganinglarni bildigan kishilardan so'ranglar." İmam Ahmed Abdullah ibn Amirning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men bir kuni tushda payg'ambar alayhisalomning qishig'iga bordim. Biz o'ltirgan edik. To'satdan ikki kishi bir oyat to'g'risida ixtiloflashib qilib, ovozlarini balg'ancha ko'tarilib ketdi.
Ondan payg'ambar alayhissalom shaksiz sizlardan ilgirki kishilar ularga tushirilgan kitobda ixtilof qilishib qolganligi sababi bilan halok qilinib ketgan dedi. Bu hadisni Imom Muslim va Nasaiy rivoyat qilgan. Bir xabarni to'liq aniqlamay turib tarqatishdan to'sish to'g'risida. Mo'minlarga oid omonlikning yoki qo'rqinchning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqatadi. Allah bu oyatda har qanday ishni yaxshi aniqlashdan burun uni tarqatgan kishini ayblaydi. Chunki u xabarning to'g'ri bo'lmasligi ehtimoli bor. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishining anglagan gapining hammasini kishilarga so'zlab berganligi uning yolg'onchilikqa yetarlikdir. Imom Buxoriy va Muslim Mughira ibn Shu'baning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom undaqmish, bundaqmish deyishdan to'sdi. Sahih bu Muslimda mundaq bayon qilingan. Kimki bir so'zni yolg'onmikin deb turib so'zlasa, u yolg'onchilardan hisoblanadi. Biz bu yerda payg'ambar alayhissalom ayollarini taloq qilib o'tibdi degan gap Umar ibn Xattob yetganda uning degan so'zini bayon qilamiz. Umarga o so'z yetganda u uydan chiqib masjidga kirdi. Andan kishilarning shu so'zni deyishayotganligini anglaydi. U chidab turolmay payg'ambar alayhissalom yiniga kirishga ruxsat so'raydi. Va payg'ambar alayhissalom sen ayollaringni taloq qilib o'tdingmi deb so'raydi. Payg'ambarimiz yo'q deb javob berdi. Andan Umar Allohu akbar deb takbir aytdi. Imom Muslimning rivoyatida mundaq bayon qilingan. Umar mundaq deydi: "Men payg'ambar alayhissalomdan sen ularni taloq qilib o'tdingmi deb so'radim. Payg'ambar alayhissalom yo'q deb javob berdi. Andan men masjidning eshigida turib ullik ovoz bilan payg'ambar alayhissalom ayollarini taloq qilib o'tmabdi deb vaqirdim. Shu chog'da bu oyat tushdi. Mo'minlarga oid amonlikning yoki qo'rqinchning biror xabari ularga, ya'ni munofiqlarga yetsa, uni tarqatadi. Umar men shu ishni aniqlab chiqquchi bo'ldim dedi. Sizlarning ozg'in kishidan boshqalaringlar albatta shaytonga ergishib ketdinglar. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ya'ni mo'minlardan boshqalar albatta shaytonga ergishib ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mo'minlar, nimishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar? Allah ularning qilmishlari tufaylidan ularni kofirlar hukmida qildi. Allah ozdirgan kishilarni sizlar hidoyat qilib moqchi bo'lamsizlar. Kimniki Allah gumroh qildikan, sen uningga hargiz to'g'ri yo'l tepib berolmaysan. Ular sizlarning o'zlarida kofir bo'lishinglarni, shuning bilan o'zlariga o'xshash bo'lishinglarni umid qiladi. Ular Allah yo'lida hijrat qilmoqchi, ya'ni hijrat qilish orqali iymonini isbot qilmoqchi ularni do'st tutmanglar. Agar ular Allah yo'lida hijrat qilishdan yuz o'rsa, ularni qayerda topsanglar shu yerda tutib o'ltiringlar. Ularni do'stmi tutmanglar, yordamchimi qilmanglar. Faqat sizlar bilan o'zlari orasida ahd bo'lgan bir qavmga sig'inganlar yoki sizlarga qarshi urush qilishdan yoki o'z qavmiga qarshi urush qilishdan yuraklari siqilib, ya'ni sizlar tarafima emas, o'z qavmi tarafima emas bo'lib, sizlarga kelganlar buningdan mustasno. Ya'ni mundaqlarni o'ltirmanglar va asir olmanglar. Agar Allah xolisa ularni sizlarga musallat qiladi. Ular albatta sizlar bilan urushatdi. Ya'ni Allah ularni kuchli qilib sizlarga qarshi urush qilishga jur'atlik qiladi. Agar ular sizlardan yiroq tursa, ya'ni sizlarga chiqilmasa, sizlar bilan urushmasa va sizlarga taslim bo'lsa, Allah sizlarning ularga hujum qilishinglarga hargiz ruxsat qilmaydi. İmanını izhar qilish bilan sizlardanmi amonlikqa erishmoqchi va qavmiga qaytganda kufrni izhar qilish bilan o'z qavmidanmi amonlikqa erishmoqchi bo'lgan ikkinchi bir xil kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rsizlar. Ular har qachon fitna fasodga, ya'ni kufrga yoki musulmonlar bilan urush qilishga chaqirilsa, o'zlarini uningdan tortadi. Agar ular sizlardan yiroq turmasa, sizlarga taslim bo'lmasa, sizlar bilan urushdan qo'l yig'masa, bu chaqda ularni qayerda ko'rsanglar, shu yerda asir aylanglar, tutib o'ltiringlar. Ularning xiyonati sababli sizlarga ular qarshi, ya'ni ularni asir elishga, o'ltirishga ro'shan pakt ato qildik. Sura Nisa 88, 89, 90, 91-oyat to'g'risida. Sahabalarning Uhud urushiga qatnashmay qaytib kelganlar haqida qilgan ixtilofini ayblash to'g'risida. Bu oyatda Alloh taolo mu'minlarning munofiqlar to'g'risida ikki bo'linib ketganligini aybladi. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida ixtilof paydo bo'ldi. Imom Ahmad Zayd ibn Sabitning mundaq deganligini rivoyat qildi.
Payg'ambar alayhissalom kofirlar bilan urushish uchun Uhudga mangdi. Buning bilan mangan bir turkum kishilar, ya'ni munofiqlar yo'lning yarmidan qaytib ketdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalar ular to'g'risidagi fikrda ikkiga bo'linib ketdi. Bir turkum kishilar ularni o'ldiramiz desa, yana bir turkum kishilar ularni o'ldirmaymiz dedi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ey mu'minlar, nemishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar? Payg'ambar alayhissalom mundoq dedi: Madina pokizdir. Paskani narsani xuddi temirchining shamol sanduqi temirning po'qini yo'qotgandek yo'qtidi. Ya'ni Madina munofiqlarni o'z qo'yniga olmay siqib chiqirdi. Urushdan qaytib kelgan munofiqlarning munofiqligi burun oshkor bo'lmagan edi. Yarim yo'ldan qaytib kelgandan keyin ularning munofiqligi oshkorlandi. Ondan payg'ambar alayhissalom Madina pokiz o'rindir. U munofiqlardek paskinlarni oshkor qilib chiqirib, o'z qitiga olmay ularni tozlaydi dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligini rivoyat qildi. Bu oyat Makka da islomga kirgan mushriklarga yordam beradigan bir turkum kishilar to'g'risida tushgan. Ular Makkadan bir hojat uchun chiqdi. Ondan ular biz Muhammadning sahobalariga uchrab qolsak, bizga ulardan hech yomonlik kelmaydi dedi. Mu'minlarga ularning Makkadan chiqqanligi to'g'risidagi xabar yetib kelishi bilan mu'minlarning bir turkumi sizlar qo'rqinchoqlarga qarshi otlanib ularni o'ldiringlar. Ular sizlarga qarshi dushmanlaringlarga yordam berdi dedi. Müminlarning ichidan yana bir turkum kishilar mundoq dedi: Subhanalloh, Alloh pakdir. Sizlar haqiqatan sizlarga o'xshash iymon etgan kishilarni o'ldiramsizlar. Ular hijrat qilmaganligi va o'zining yurtlarini tashlab Madinaga kelmaganligi uchun ularning qonlari va mollari sizlarga halolmi dedi. Ular bu ixtilof sababi bilan ikkiga bo'linib ketdi. Payg'ambar alayhissalom ularning qishida bo'lsa-mu, u ikki guruhning hech qaysining fikriga e'tiroz bildirmadi. Shuning bilan bu vaqtda Alloh taolaning bu oyatni nozil qildi. Ey mu'minlar, nemishqa munofiqlar to'g'risida ikki guruhga bo'linib ketisizlar? Alloh ularning qilmishlari tufaylidan ularni kofirlar hukmida qildi. Alloh azdirgan kishilarni sizlar hidoyatni qilmoqchi bo'lamsizlar? Kimniki Alloh gumroh qildikan, sen uningga hargiz to'g'ri yo'l tepib bera olmaysan. Ya'ni Alloh taolo ularni xatolikka yuzlandirdi. Ularning qilmishlari tufaylidan ularning osiylik qilganligi, payg'ambar alayhissalomga qarshilik qilganligi va nohaq yo'lga ergashganligi uchun shundoq bo'ldi. Ular sizlarning o'zlarida kofir bo'lishinglarni, shuning bilan o'zlariga o'xshash bo'lishinglarni umid qiladi. Ya'ni ularning shuni umid qilishi sizlarni bek yomon ko'rganligi va sizlarga qattiq dushmanligi bo'lganlik uchundir. Ular Alloh yo'lida hijrat qilmoqcha, ya'ni hijrat qilish orqali iymonini isbot qilmoqcha ularni do'st tutmanglar. Agar ular Alloh yo'lida hijrat qilishdan yuz o'risa, ularni qayerda topsanglar, shu yerda tutib o'ldiringlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi mundoq deydi: Agar ular o'zlarining kufrligini oshkorlasa, o'ldiringlar. Urush qilishga bo'ladigan va bo'lmaydigan kishilar to'g'risida. Ondan Alloh taolo yuqoridagi o'ldirishga bo'ladi, o'ldiringlar degan kishilardan bir turkum kishilarni farqlantirib mundoq deydi: Faqat sizlar bilan o'zlari orasida ahd bo'lgan bir qavmga sig'inganlar buningdan mustasno. Ya'ni ular sizlar bilan ahd tuzishgan kishilarning qishig'iga berib olsa, ularga shu hukm bo'yicha muomala qilinglar. Ya'ni sizlar bilan ahdisi bor kishilarni o'ldirishinglar durust emas. Shuningdek ularni o'ldirmanglar. Bu Sudi ibn Zayd va ibn Jarirning so'zidir. Sahih Buxorida musulmonlar bilan kofirlarning Hudaybiyada tuzgan kelishimining bir moddasi mundoq deb bayon qilingan: Kimki Qurayshning kelishimi va uning ahdisiga kirishni xolisa kirsin. Kimki Muhammad alayhissalom va uning sahobalarining kelishimiga va ahdisiga kirishni xolisa kirsin. Ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'no mundoq deganligi rivoyat qilindi. Bu oyatning hukmini Alloh taolaning urush qilish harom qilingan oylar o'tib ketganda mushriklarni qayerda uchratsanglar, shu yerda o'ldiringlar. Sura Tavba 5-oyatning bir qismi degan oyatni amaldan qoldirdi. Yoki sizlarga qarshi urush qilishdan yoki o'z qavmiga qarshi urush qilishdan yuraklari siqilib, ya'ni sizlar tarafma emas, o'z qavmi tarafma emas bo'lib, sizlarga kelganlar buningdan mustasno. Ya'ni mundoqlarni o'ldirmanglar va asir olmanglar. Agar Alloh xolisa, ularni sizlarga musallat qiladi. Ular albatta sizlar bilan urushadi. Ya'ni Alloh ularni kuchli qilib, sizlarga qarshi urush qilishga jur'atlik qiladi. Agar ular sizlardan yiroq tursa, ya'ni sizlarga chaqilmasa,
sizlar bilan urushmasa va sizlarga taslim bo'lsa, Alloh sizlarning ularga hujum qilishinglarga hargiz ruxsat qilmaydi. Ular Badr kuni Hashim jamoatidan mushriklar bilan majburiy urushga chiqqan Abbos va uningdan boshqa urush maydonida urushishni yomon ko'rgan holda majburiy kelgan kishilardir. Shuning uchun payg'ambar alayhisalom u kuni Abbosni o'ldirishdan to'sib, asir elishga buyurdi. Iymonini izhor qilish bilan sizlardanmi omonlikqa erishmoqchi va qavmiga qaytganda kufrni izhor qilish bilan o'z qavmidanmi omonlikqa erishmoqchi bo'lgan ikkinchi bir xil kishilar, ya'ni munofiqlarni ko'rsizlar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Shayatunlari, ya'ni munofiq katiboshlari bilan yolg'iz joyda tepishganda bo'lsa, biz haqiqatan sizlar bilan birlamiz, faqat tilimizning uchida iymon etib qo'yib, mu'minlarni masxara qilamiz deydi. Sura Baqara 14-oyatning bir qismi. Ular har qachon fitna fasodga, ya'ni kufrga yoki musulmonlar bilan urush qilishga chaqirilsa, o'zlarining uningdan tortadi. Ibn Jarir Mujohidning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyat payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, shakl jihatdan musulmon bo'lib qo'yib, ondan Qurayshning qishig'iga qaytib berib, butlarga ibodat qilish bilan bu yerdimi va u yerdimi har ikki tarafda xotirjamlikni izlagan bir turkum makkalik kishilar haqida tushdi. Ondan Alloh taolo agar ular musulmonlardan yiroqlashmasa va ular bilan kelishim tuzmasa, ular bilan urush qilishga buyurdi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: agar ular sizlardan yiroq turmasa, sizlarga taslim bo'lmasa, sizlar bilan urushishdan qo'l yig'masa, bu chaqda ularni qayerda ko'rsanglar, shu yerda asir ilinglar, tutib o'ldiringlar. Ularning xiyonati sababli sizlarga ularga qarshi, ya'ni ularni asir ilishga, o'ldirishga ro'shan paket ato qildik. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihaddan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan. Mu'minlarni jihadga qiziqtirgin. Allohning kofirlar kuchini to'sidiganligimi haqiqatdir. Allohning kuchi eng zo'rdir. Allohning jazosi eng qattiqdir. Kimki kishilar orasida yaxshi ish uchun shafaat qilsa, uningdan, ya'ni yaxshi ishdan uning nasibasi bo'ladi. Kimki biror yomon ish uchun shafaat qilsa, uningdan, ya'ni yomon ishdan uning nasibasi bo'ladi. Alloh hamma ishga qodirdir. Sizlarga bir kishi salom bersa, uningga texim yaxshi salom bilan javob qaytaringlar. Ya'ni bir kishi assalomu alaykum deb salom bersa, uningga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu danglar. Yoki uning salomini aynan qaytaringlar. Ya'ni va alaykum assalom danglar. Allah haqiqatan hamma narsadan, ya'ni bandalarining cho'ng kichik ishlaridan hisob olg'uchidir. Allohdan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Allah cheksiz bo'lgan qiyomat kunida sizlarni hisob ilish uchun mashargohga jazman yig'idi. Allohdanmi to'g'ri so'zli kim bor? Ya'ni so'zida, va'dasida Allohdanmi sodiq hech kim yo'q. Sura Nisa 84, 85, 86, 87-oyat to'g'risida. Allah Taala payg'ambarini jangga yolg'iz chiqishga buyurganlik to'g'risida. Allah Taala bandisi va payg'ambari bo'lgan Muhammad alayhissalomni jangga yolg'iz chiqishga buyurib mundaq deydi: Sen faqat o'zingga javobgarsan. Ibn Abu Hatim Abu Ishoqning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Baro ibn Azibdan yolg'iz bir kishi 100 dushmanga hujum qilsa, u kishi Alloh taolaning o'zinglarni halokatga tashlamanglar. Sura Baqara 195-oyatning bir qismi. degan oyatida bayon qilingan kishilarning qatoridan bo'lib qolarmi deb so'radim. Baro ibn Azib yo'q, chunki Alloh taolo payg'ambarni yolg'iz urush qilishga buyurib, "Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihaddan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan. Mu'minlarni jihadga qiziqtirgan" degan dedi. Kimki jihaddan yuz o'rsa, payg'ambar alayhissalomga hech qanday gunoh yo'q. Şu Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin, ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihaddan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan." Imom Ahmad Abu Ishoqning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Men Barodin o'zini mushriklarning ichiga atgan, ya'ni o'zi yolg'izlab bir necha mushrikqa hujum qilgan kishi o'zini halokatga tashlovchilarning qatoridan bo'lamdi deb so'radim. U yo'q deb javob berib, mundaq dedi:
Chunki Alloh taolo payg'ambarini avatib, ey Muhammad, Allohning yo'lida jihad qilgin. Ya'ni o'zing yolg'iz bo'lsangmi jihad qilgin. Sana g'alaba va'da qilingan. Munofiqlarning jihaddan qilib qolganligiga ahamiyat berib ketma. Sen faqat o'zingga javobgarsan degan edi. Ya'ni o'zinglarni halokatga tashlamanglar degan oyat bo'lsa, sadiq qilish haqida tushgandir. Biz bu oyatning shu ma'noda ekanligini Sura Baqaraning 195-oyatida bayon qilib o'tdik. Müminlarni urush qilishga rag'batlantirish to'g'risida. Müminlarni jihadga qiziqtirgan. Badr kuni payg'ambar alayhissalom ularning saflarini tuzavitib, ularni urush qilishga rag'batlantirib mundaq dedi: Sizlar kangligi osmon ziminchilik keldigan jannatga oldiranglar. Müminlarni urush qilishga qiziqtirgan nurg'unlagan hadislar bor. Tuvandagi hadislar shulardan bir netisidir. İmam Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimki Alloh taologa va uning payg'ambariga iymon keltirsa, namoz o'qisa, zakot bersa va Ramazonning ro'zasini tutsa, u Alloh taoloning yo'lida hijrat qilsin yoki tug'ilgan yerida yashsin, ya'ni hijrat qilmasin, Alloh taoloning ustiga uni jannatga kirgizish haqli bo'lib qoladi. Sahabalar ey Allohning payg'ambari, biz buning bilan kishilarga xush bishorat beraylikmi dedi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi: Shak shubhisizki, Alloh taolo jannatda o'zining yo'lida jihad qilgan kishilar uchun tayyorlagan 100 xil daraja bor. Har ikki darajaning oraliqi osmon zaminning kengligi bor. Sizlar Alloh taolodan tilagan vaqtida Firdavs jannatini tilanglar. U jannatning eng esli va eng oliysidir. Onun ustida shafqatlik Alloh taolaning arshi bordir va jannatlarning o'stanglari uningdan etilib chiqadi. Imom Muslim Abu Said Xudriydan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi: "Ey Abu Said, kimki Alloh taolaning parvardigori ekanligiga, islomning haqiqiy din ekanligiga va Muhammad alayhissalomning payg'ambar ekanligiga rozi bo'lsa, uningga jannat vojib bo'ladi." Ondan Abu Said bu so'zdan hayron qilib, "Ey Allohning payg'ambari, menga uni qayta deb bergan" dedi. Payg'ambar alayhissalom so'zini qaytarib berib mundaq dedi: "Jannatda Alloh taolaning bandasini 100 daraja ko'taradigan, har ikki darajaning oraliqi osmon zaminda kelgan yana bir ish bor." Abu Said ey Allohning payg'ambari, u nima deb javob so'radi. Payg'ambar alayhissalom u bo'lsa, Alloh taolaning yo'lida jihad qilishdir deb javob berdi. Allohning kofirlar kuchini to'sadiganligi haqiqatdir. Ya'ni ular jihadga qiziqtirishing, ularning jangovarligini oshiradi. Islomni qo'g'dash yo'lida chidamliq va savarchan qiladi. Dunyo va oxiratda Allohning kuchi eng zo'rdir. Allohning jazosi eng qattiqdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Agar Alloh xolsa, albatta sizlarni urushga taklif qilmasdinlar, ularni jazolagan bo'ladi. Lekin Alloh ba'zanlar bilan sinash uchun, ya'ni iymoninglarni sinash uchun jihadga amr qildi. Sura Muhammad 4-oyatning bir qismi. Yaxshi shafaat va yomon shafaat to'g'risida. Kimki kishilar orasida yaxshi ish uchun shafaat qilsa, uningdan ya'ni yaxshi ishdan uning nasibasi bo'ladi. Kimki biror yomon ish uchun shafaat qilsa, uningdan ya'ni yomon ishdan uning nasibasi bo'ladi. Imom Buxoriy va Muslim bu vaqtda payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Shafaat qilinglar, ajrga erishsizlar. Ya'ni yaxshilikqa yaxshilik, yomonlikqa yomonlik bo'yicha. Alloh taolo o'zining payg'ambari orqali xohlaganini hukm qiladi. Mujohid ibn Jabar mundaq deydi: Bu oyat kishilarning o'zaro shafaat qilishi to'g'risida tushgan. Alloh hamma ishga qodirdir. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma Ato, Atiya, Qatada va Matar va Varroq qatorliqlar mundaq deydi: Bu oyatga qodirdir degan saqlag'uchidir deganlik bo'ladi. Undaqda oyatning ma'nosi Alloh hamma narsani saqlag'uchidir degan bo'ladi. Mujohid mundaq dedi: Guvoh bo'lg'uchidir. Undaqda oyatning ma'nosi Alloh taolo hamma narsa guvoh bo'lg'uchidir deganlik bo'ladi. Yana bir rivoyatda u mundaq dedi: Hisob olg'uchidir. Undaqda oyatning ma'nosi Alloh taolo hamma narsadan, ya'ni bandalarning qilgan cho'ng kichik hamma ishlaridan hisob olg'uchidir deganlik bo'ladi. Salomga yaxshi javob qaytarish to'g'risida. Sizlarga bir kishi salom bersa, uningga texim yaxshi salom bilan javob qaytaringlar. Ya'ni bir kishi assalomu alaykum deb salom bersa, uningga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakatuhu danglar yoki uning salomini aynan qaytaringlar. Ya'ni va alaykum assalom danglar.
Ya'ni salomga salom qo'shib qaytirish mustahabdir. O'zini qaytirish farzdir. İmam Ahmad İmran ibn Husaynning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi payg'ambar alayhissalomni qishga kelib, "Assalomu alaykum" deb salom berdi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytardi. Salom qilgan kishi berib o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom "Un savob" dedi. Yana bir kishi kelib, "Ey Allohning payg'ambari, assalomu alaykum va rahmatulloh" dedi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytarib, salom bergan kishi o'ltirdi. Ondan payg'ambar alayhissalom 20 savob dedi. Yana bir kishi kelib, "Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu" dedi. Payg'ambar alayhissalom uning salomini aynan qaytardi. Ondan o kishi kelib o'ltirdi. Payg'ambar alayhissalom 30 savob dedi. Zimmilar, ya'ni musulmonlarga to'lam to'lab ularning orasida yashaydigan Yahudi va xristianlarga musulmonlar baldur salom qilmaydi. Ular musulmonlarga bosh salom qiladi. Musulmonlar ularning salomiga javob qaytarganda qo'shib qaytarmaydi. Balki ular va alayka, ya'ni salom bo'lsin degan so'z bilan javob qaytardi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Ibn Umar roziyallohu anhu Umardan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yahudilar sizlarga salom qilganda assalomu alayka, ya'ni san o'lim bo'lsin deydi. Sizlar uningga va alayka, ya'ni salom bo'lsin degan so'z bilan javob qaytaringlar. Imom Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sizlar Yahudi va xristianlarga bosh salom qilmanglar. Sizlar ular bilan yo'lda uchrashib qolganda, ularning yo'lini tor yeriga qistanglar. Imom Abu Davud Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Dinim ilkit bo'lgan zot Allohning nomi bilan qasamki, sizlar mu'min bo'lmoqcha jannatga kira olmaysizlar. O'zaro do'stlik o'rnatmoqcha mu'min bo'la olmaysizlar. Men sizlarni qilsanglar o'zaro do'st bo'lishadigan bir ishga boshlab qo'yaymi? U ish oranglarda salomni umumlashtirishdir. Allah sheksiz bo'lgan qiyomat kunida sizlarni hisob elish uchun mashargohga jazman yig'iladi. Ya'ni qiyomat kuni Alloh taolo har bir kishiga uning qilgan ishiga qarab jazo yoki mukofot beradi. Allohdanmi to'g'ri so'zda kim bor? Ya'ni so'zida, va'dasida Allohdanmi sodiq hech kim yo'q. Bismillahirrohmanirrohim. Mümin adamni savallik bilan emas, qasdan o'ltirishi hech durust emas. Kimki biror mu'minni savallik bilan o'ltirib qo'ydi ekan, u bir mu'min qulni ozod qilishi va o'ltirilguchining varislariga diyet to'lish kerak. Ular, ya'ni o'ltirilguchining varislari diyetni kechirim qilsa, shuning bilan qotil uni to'lamasa, hech bog yo'qdir. Agar o'ltiruvchi mu'min sizlarga dushman kuffar qavmdan bo'lsa, bu chaqda o'ltirib qo'yg'ichi bir nafar mu'min qulni ozod qilishi lozim. Diyet kelmaydi, chunki o'ltirilguchining egisi musulmon bo'lmag'achqa uningga varis bo'lmaydi. Agar o'ltirilguchi oranglarda muahida bo'lgan kuffar qavmdan bo'lsa, uning varislariga diyet to'lash va bir nafar qulni ozod qilish kerak. Ozod qildigan qul topolmagan odam, ya'ni qul ozod qilishga qodir bo'lolmagan odam tavbasini Allohning qabul qilishi uchun uzildirmay 2 oy ro'za tutishi lozim. Alloh hammani bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Kimki bir mu'minni qasdan o'ltirdi ekan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi. Allohning g'azabiga va la'natiga duchor bo'ladi. Alloh uningga oxiratda qattiq azob tayyorlaydi. Sura Nisa 92-93 oyat to'g'risida. Mu'minni savallik bilan o'ltirib qo'yishning hukmi to'g'risida. Kimki biror mu'minni savallik bilan o'ltirib qo'ydi ekan, u bir mu'min qulni ozod qilishi va o'ltirilguchining varislariga diyet to'lash kerak. Imom Buxoriy va Muslim bu vaqtda Ibn Mas'uddan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Taoladan boshqa ilohning yo'qligiga va mening Allohning payg'ambari ekanligimga guvohlik bergan bir musulmonning qonini to'kishni faqat jonga jon qisos ilish, turmush qilib bo'lib payish qilganni chalma kesak qilib o'ltirish, dinni tashlab yana murtad bo'lib jamoatdan ayrilib ketgan kishini o'ltirishdan iborat mushu 3 ish la halol qila oladi. Bu 3 ishdan birini qilgan kishini har qanday bir odamni o'z oldida o'ltirishi yoki o'limga hukm qilishi durust emas. Buni faqat musulmonlarning boshlig'i yoki uning o'rinbosari hukm qiladi. Bu oyatning tushish sababi to'g'risida ixtiloflar bor. Mujohid va boshqalar mundaq deydi. Bu oyat Abu Jahlning ona bir qarindoshi Iyash ibn Abu Rabi'a to'g'risida tushdi.
Ularning onasi Asma binti Muharraba edi. Iyash iymon etganligi uchun o'zini ona bir qarindoshi Abu Jahlni va uning bilan birlikda o'zini azoblagan Haris ibn Yazidni o'ldirib o'tdi. Aslida Iyash uzundan beri o'zini azoblaganlik uchun Haris ibn Yazidga ko'nglida g'um saqlab yurgan edi. Haris ibn Yazid musulmon bo'ldi va Madinaga hijrat qildi. Iyash buni bilmaydi. Makkani fath qilgan kuni Iyash Harisni ko'rib, uni texicha o'zining burunqi kufrliqida deb gumon qilib, uni o'ldirib o'tdi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Abdurrahman ibn Zayd ibn Aslam mundaq deydi. Bu oyat Abu Darda to'g'risida tushgan. U qilichi bilan birisini chaqmoqchi bo'lganda, u odam men iymon etdim deb tursimi, uni o'ldirib o'tdi. Bu ish payg'ambar alayhisalom xabar qilganda Abu Darda u odamdan o'limdan qutulish uchun shundoq degan deydi. Payg'ambar alayhisalom uningga sen uning yuragini yerib ko'rdingmi dedi. Bu sahih kitoblarda voqeani Abu Dardadan boshqasi qilgan deyilgandir. Kimki biror mu'minni savallik bilan o'ldirib qo'ydi ekan, u bir mu'min qulni ozod qilishi va o'ldirilguchining varislariga diyet to'lashi kerak. Bu ikki hukm bir mu'min savallik bilan o'ldirib qo'yganda vojib bo'ldi. Bu ikki vojibning birinchisi savallikdan bo'lib qolgan bo'lsa-mu, mu'minni o'ldirgan cho'ng gunohi uchun qul ozod qilish orqali kafarat berishi. Ozod qilinganligini kafir bo'lmay mu'min qul bo'lishi shartdir. Bu haqda İmam Ahmed Ansarilardan bir kishining mundaq deganligini rivoyat qildi. Ansari qora bir dedekni ilib kelib, "Ey Allohning payg'ambari, menga mu'min bir qul ozod qilish lozim bo'lib qolgan edi. Agar sen buni mu'min ekan desang, men o'zini ozod qilib o'tay" dedi. Ondan payg'ambar alayhisalom qora dedekka, "Sen Allohdan boshqa ilohning yo'qligiga guvoh beramsan" dedi. U "Ha" dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Sen mening Allah Taola'nın payg'ambar ekanligimga guvohlik beramsan" dedi. U yana "Ha" dedi. Payg'ambar alayhisalom, "Sen o'lgandan keyin tirilib qabrdan qo'pishning bo'ldiganligiga ishonamsan" dedi. U "Ha" dedi. Payg'ambar alayhisalom Ansariga buni ozod qilgan dedi. O'ldirilguchining varislariga diyet to'lish kerak. Bu ikkinchi vojibdir. Bu odam o'ldirilguchining egillariga diyet to'lishdan iboratdir. Diyet uchun 5 turlik tugini to'lash vojibdir. Bu vaqt Imom Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom savallik bilan odam o'ldirilib qolgan odamning diyeti uchun 1 yoshdan 2 yoshga mangan 20 kishi va 20 erkak va 20 kishi tuga, 2 yoshdan 3 yoshga mangan 20 kishi tuga, 4 yoshdan 5 yoshga mangan 20 tuga, 3 yoshdan 4 yoshga mangan 20 tuga, jami 100 tuga hukm qildi. Bu diyet qatilning uningga mirosxo'r bo'la oladigan tuqqanlariga to'lishi vojib bo'lib, diyet beriladigan tugining pullari qatilning mol mulkidan elinmaydi. Balki qatilning mirosxo'rlarining, ya'ni biz yuqorida 33-oyatning tafsirida mirosxo'rning muayyan o'lcham bekitilgan mirosxo'rlar va muayyan o'lcham bekitilmagan, ammo qolgan mirosning hammani ola oladigan mirosxo'rlar deb ikki bo'linadiganligiga to'g'risida to'xtalgan edik. Diyetning puli muayyan o'lcham bekitilmagan mirosxo'rlarning mol mulkidan yig'ish qilindi. Ammo kafarat, ya'ni qul ozod qilish, uni qilolmasa 2 oy uzildiğine ro'za tutish qatilning o'ziga vojib bo'ladi. Agar qul ozod qilsa, uning pulini mirosxo'rlaridan yig'ish qilmay o'zlariga chiqirdi. Ro'znimi o'zini tutadi. Bu vaqtda Imom Buxoriy va Muslim Abu Hurayra radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qildi. Huzayl qabilasidan 2 ayol urushib qoldi. U ikkisining biri yana biriga tosh otdi. Tosh uni va uning qo'rsqidagi bolasini o'ldirib qo'ydi. Ondan o'likning jamoati davolashib payg'ambar alayhisalomning qishiga keldi. Payg'ambar alayhisalom bolaning diyeti uchun bir qul yoki bir dedek berilishi, ayolning diyetini qotil ayolning mirosxo'ri bo'la oladigan tuqqanlarining berishiga hukm qildi. Bu hadis diyetning vojib bo'lishida savallikka o'xshab qoladigan ishlarning hukmi savallikning hukm bo'yicha bo'lganligini tushuntirib berdi. Ya'ni odam o'ldirishning yo'llari tuvandagidek 3 turlik bo'ldi. Birinchi, qasddan odam o'ldirish. Masalan, qo'liga odam o'ldiradigan bir narsa elib, uni o'ldirib o'tish niyati bilan o'ldirganga o'xshash. Ikkinchi, savallik bilan odam o'ldirib qo'yish.
Masalan, bir kishi uxlayotib yumilib, yana bir kishining ustiga tushib ketib, uni o'ldirib qo'yganga o'xshash. 3. Qasdtanlikka o'xshab qoladigan odam o'ldirish. Masalan, bir kishi odatda odam o'ldiradigan tosh, to'mirdek saymonlarni urish niyati bilan odatda o'ldigan yeriga qaratib otmay boshqa bir yoqqa otsa, u narsa berib odam o'ldirib qo'yganiga o'xshash. Bularning har birisi uchun ayrim hukm bor. Lekin ba'zi turlarining hukmlari o'xshab qoladi. Biz yuqorida qasddan odam o'ldirishning deyiti savallik bilan odam o'ldirganning deyitiga o'xshash bo'ladi dedik. Lekin o'xshamaydigan yeri buningdan odam urishga niyat qilib o'ldirib qo'yganlikdagi qasddan odam o'ldirishga qasdtanlikka o'xshab qolg'achqa, buningdagi diyet 3 turli narsadan vojib bo'ladi. Diyet bo'lsa yengil diyet va og'ir diyet deb ikki xilga bo'lindi. Yengil diyet butun olimlarning birlik kelishi bilan savallik bilan odam o'ldirib qo'ygan kishiga qolganda vojib bo'ladi. Buning yengilligi birinchi qotilning mirosxo'r bo'la oladigan tuqqanlarining diyetining pulini yig'ish qilib bersa bo'lganligi. Ikkinchi, buni 3 yilgacha ado qilib bersa bo'lganligi. Uchinchi, yuqorida bayon qilgandek 5 turlik tugidan berish vojib bo'lganligi. Og'ir diyet qasddan odam o'ldirishga o'xshab qoladigan odam o'ldirish bilan qasddan odam o'ldirishda vojib bo'ladi. Buning og'ir bo'lishi Hanafi va Hanbali mazhablarida qotilning 4 turlik tugini to'lashni vojib deb qaraganligidir. Bu 4 turlik tugi bo'lsa, 1 yoshdan 2 yoshga mangan 25 tish tuga, 2 yoshdan 3 yoshga mangan 25 tuga, 3 yoshdan 4 yoshga mangan 25 tuga, 4 yoshdan 5 yoshga mangan 25 tugidir. Buning og'ir bo'lishi Shafi'i bilan Maliki mazhabida qotilning 3 turlik tugini to'lashni vojib deb qaragandir. Bu 3 turlik tugi bo'lsa, 3 yoshdan 4 yoshga mangan 30 tuga, 4 yoshdan 5 yoshga mangan 30 tuga va bo'g'iz tugidan 40 tugidir. Shunga Abdur yuqorida diyet 3 turlik narsadan vojib bo'ladi dedi. Imom Buxoriy Abdullah ibn Umarning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Xolid ibn Validni Juzayma jamoatiga ularni islomga chaqirish uchun avatdi. Xolid ularni islomga kirishga chaqirganda ular biz islomga kirdik demay, biz aslidagi dinimizdan chiqdik deydi. Shuning bilan Xolid ularni o'ldirishga boshlaydi. Bu xabar Payg'ambar alayhissalom yetganda u ikki qo'lini ko'tarib, "Ey Alloh, haqiqatan men Xolidning qilgan ishidan judaman" dedi. Va ularning ishidan o'ldirilganlarga diyet berish va hatto ularning itining yalqigicha buzilib ketgan narsalarini to'lab berish uchun Ali radhiyallohu anhuni avatidi. Bu hadisda davlat boshlig'i yoki uning o'rinbosari odam o'ldirib qo'yishga o'xshash savallik bilan qilib qolgan ishlarda uning berilgan diyet pulining davlat xazinasidan chiqarilganligini bilish bo'ladi. Ular ya'ni o'ldirilguchining varislari diyetni kechirim qilsa, shuning bilan qotil uni to'limsa hech bak yo'q. Ya'ni o'ldirilgan kishining ilgilari diyetni kechirim qilaversa, diyet to'lash vojib emas. Agar o'ldirilguchi aranglarda muahida bo'lgan kafir qavmdan bo'lsa, uning varislariga diyet to'lash va bir nafar qulni ozod qilish kerak. Agar o'ldirilgan kishi musulmon bo'lsa, uning diyeti to'liq beriladi. Olimlar agar o'ldirilguchi musulmonlar bilan ahd tuzishgan Yahudi yoki xristianlardan bo'lsa, buning diyetiga qanchalik berilganligi haqida ixtilof qilishib qoldi. Hanafi mazhabidagilar u kishilarga berilgan diyet musulmonlarga berilgan diyet bilan o'xshash deydi. Maliki bilan Hanbali mazhabidagilar ularning erlarining diyeti musulmon erlarining diyeti bilan o'xshash. Chunki Hanafi mazhabida ayolning diyeti o'xshash beriladi deb qaraladi. Shafi'i mazhabidagilar ularning diyeti musulmonlarning diyetining 3dan 1 barobar bo'ladi deydi. Hanafi mazhabida boshqa 3 mazhabdagilar musulmonlar bilan ahd tuzishgan o'tparast va butparast kafirlarga to'lanadigan diyet musulmonlarga to'lanadigan diyetning 13dan 1 barobar bo'lganligi, ularning ayollarining diyetini erlarining diyetining yarmiga barobar kelganligida birlik keldi. Azod qiladigan qul topolmagan odam, ya'ni qul azod qilishga qodir bo'lolmagan odam tavbasini Allohning qabul qilishi uchun uzildirmay 2 oy roza tutishi lozim. Agar u kasal, hayz yoki nifos sababi bilan bo'lmay, hech qanday sababsiz rozani uzib qo'ygan bo'lsa, rozani yangi boshdan boshlab tutadi. Alloh hamman bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir.
Qasddan odam o'ltirishga qilingan tahdid to'g'risida. Alloh taolo yuqorida savallik bilan odam o'ltirib qolganlikning hukmini bayon qildi. Endi bu yerda qasddan odam o'ltirishning hukmini bayon qilishga boshlab mundoq deydi. Kimki bir mo'minni qasddan o'ltiradigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. Bu oyat Qur'onning ichidagi boshqa oyatlarda Alloh taologa shirik keltirishda qattiq cho'ng gunoh bilan bir yerda keltirilgan. Bu cho'ng gunohni qilib solgan kishi uchun qattiq bir tahdiddir. Allah Taala bu günahni Allah'a şerik keltirishtek cho'ng gunoh bilan bir yerda keltirib mundoq deydi. Ular Allah'a ikkinchi bir ma'budni şerik qilmaydi. Allah harom qilgan nahaq odam o'ltirish ishini qilmaydi. Sura Furqon 68-oyatning bir qismi. Aytqanki, sizlar kelib anglanglar. Allah harom qilgan narsalarni sizlarga o'qib beray. Sizlar Allah'a hech narsani şerik keltirmanglar. Ata-onanglarga yaxshilik qilinglar. Namratlikdan qo'rqib balanglarni o'ltirmanglar. Biz ularga va sizlarga rizq beramiz. Oshkora va yoshirin yomon ishlarga yaqin kelmanglar. Allohning amriga xiloflik qilib nahaq odam o'ltirmanglar. Haqli ravishda o'ltirish buningdan mustasno. Sura An'am 151-oyatning bir qismi. Qasddan odam o'ltirishning haromligi haqida kelgan hadislar nihoyat ko'p bo'lib, bu yerda ulardan bir nechini bayon qilib o'tamiz. Imom Buxoriy va Muslim Ibn Mas'ud radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni kishilar orasida oldi bilan qilinadigan hukm qon to'g'risida bo'ladi. Imom Abu Davud Ubada ibn Said radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mümin haram qonga petib qolmaganlar bo'lsa, ya'ni qasddan odam o'ltirib qo'ymaganlar bo'lsa, bo'yni ustun yaxshi holatda turdi. Namoda haram qonga petib qolgan bo'lsa, qiyin holatga tushib qoladi. Yana bir hadisda mundoq deb rivoyat qilindi. Alloh taolaning dargohida bir musulmonni o'ltirib qo'ygandan butun dunyoni yo'qotib qo'ygani yaxshiroqdir. Qasddan odam o'ltirgan kishining tavbasi qabul qilinadi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma qasddan odam o'ltirgan kishining tavbasi qabul qilinmaydi deb qaraydi. Bu haqda Imom Buxoriy Ibn Jubayrning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Kufiylik olimlar bu haqda ixtiloflashib qoldi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning qishig'iga berib, uningdan bu to'g'riliq so'ragan edim, u mundoq deb javob berdi. Kimki bir mo'minni qasddan o'ltirdigan, uning jazosi jahannam bo'ladi. U jahannamda mangu qoladi degan oyat Qur'onning ichida oxirida tushgan oyatdir. Hech nima, ya'ni hech qanday bir oyat uning hukmini amaldan qoldirmadi. Ya'ni bu oyatning hukmining amaldan qoldirilmaydiganligiga qaraganda uning tavbasining qabul bo'lmaydiganligi ehtimolga yaqindir. Salaf va xalaf olimlarining ko'p sondagilari qasddan odam o'ltiruvchining qilgan tavbasi qabul qilindi dedi. U odam chin ko'ngildan tavba qilsa, Alloh taologa yelinsa va yaxshi amal ibodat qilsa, Alloh taolo uning yomon ishlarini yaxshi ishlarga almashtirib beradi. O'ltirilgan kishini uning yomonliklarini o'rniga yaxshilik berish bilan rozi qiladi. Alloh taolo gunohlarni kechiradiganligi to'g'risida mundoq deydi. Ular Allah'a ikkinchi bir ma'budni sherik qilmaydi. Allah harom qilgan nahaq odam o'ltirish ishini qilmaydi. Zina qilmaydi. Kimki bu gunohlarni qiladigan, oxiratda u jazoga uchraydi. Qiyomat kuni uningga hassilab azob qilindi. U mangu azob ichida xorlangan holda qoladi. Faqat ularning ichidan bu dunyodagi chig'ida tavba qilgan, iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla bu holda qolmaydi. Allah ularning gunohlarini yaxshilikqa almashtirdi. Allah to'liq mag'firat qilg'uchidir va marhamat qilg'uchidir. Sura Furqon 68, 69, 70-oyatlar. Bu boshqa oyat hukmini amaldan qoldirgan oyatdir. Ibn Abbas deganidek bu oyat mushriklar to'g'risida tushgan. Yuqoridagi oyatlar mu'minlar to'g'risida tushgandir. Ya'ni mu'min odam o'ltirib tavba qilsa, uning gunohi kechirilmaydi. Ammo kafir odam o'ltirib ondan iymon etsa, uning gunohi kechiriladi. Deyish har ikki oyatning bosh oyog'idagi mazmunlarga uyg'un kelmaydi. Ey Muhammad, mening tilimdan aytqinki, gunohlarni qilaverib, o'zlariga jinoyat qilgan bandalarim, Allohning rahmatidan umidsizlanmanglar. Allah haqiqatan xohlagan odamning jimi gunohlarini mag'firat qiladi. Shubhisizki Allah nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir.
Sure Zumar 53. ayet. Bu kufurluq, şerik dinge şek keltirish, munofiqlik qilish, odam o'ldirish, fosiqlik qilish va undan boshqa barliq gunohlarga umumiydir. Kimki mushu gunohlardan birini qilib qo'yib, uning gunohiga tavba qilsa, Alloh taolo uning tavbasini qabul qiladi. Allah haqiqatan Allohga sherik keltirish gunohini mag'firat qilmaydi. Xolgan odamni uningdan boshqa gunohini mag'firat qiladi. Sura Nisa 48. oyatning bir qismi. Bu ayet şerikten başka günahlarga umumiydir. Qatillarning o'zlarining gunohlarini Allohning kechirdiganligiga cho'nqur umid bog'lashi uchun bu ayet qasdan odam o'ldirgan kishining hukmini tushuntirib kelgan oyatning 5-ida bir qitim va uning keyinda yana bir qitim bayon qilingan. İmam Buxoriy va Muslimning rivoyat qilgan hadisida Bani Isroildan bir kishining 100 kishini o'ldirganlik qissasi bor. O 100 kişini öldürüp bulup bir alimden bana tövbe var mı dep soraptı. O alim sen bilen tövbenin arlıqida kim tosalı bolalaydı dep onu Allah Taala ibadet kılgan bir şehirge birişke buyuruydu. Şunun bilen o şehirge qarab yolga çıkıp yolda ölüp kaptı. Andın onu rahmet perestleri elip ketipti. Yani onun tövbesi kabul kılınıptı. Allah Taala Bani İsrail'in işiden 100 kişini öldürgen kişinin tövbesini kabul kılgan yerde bu ümmetine işiden adam öldürgen kişinin tövbesini elbet kabul kılıdı. Çünkü Allah Taala onlarına yani Bani İsraillerinin üstündeki ağır mecburiyetlerini keçirivetti. Ve bizden peygamberimizni asan hak din bilen evetti. Kimki bir müminni kasten öldürdükken onun cezası cehennem buludu. Bu ayetle melsakada Ebu Hureyre raziyallahu anhu ve seleflerden bir türküm alimler mundaq deydi. Eğer Allah Taala o kişini cezalsa o kişinin cezası buludu. Her qandaq bir günah üçün kelgan tahdid shundoq bo'ladi va lekin u kishini jazodan saqlab qolgan yaxshi amal ibodatlarmi bo'lishi mumkin. İbn Abbas raziyallohu anhuma va uning bilan bir fikrdagi kishilar qotilga tavba yo'q degan bo'lsa, ko'p sondagi olimlar qotilni do'zaxdan qutuldiradigan amali bo'lmasa, u do'zaxga kirdi deydi. Biz bularning so'zlariga asosan qotilni do'zaxga kirdi deb faraz qilsaqmi, u do'zaxda mangu qolmaydi. Oyatdagi mangu qoladi degan so'z uzun turdi degan ma'noni ifodalab beradi. Oyatdagi mangu qoladi degan so'z bo'lsa, uzun turdi degan ma'noni ifodalab beradi. Zarradan kichik iymon bor kishining do'zaxda qilib qolmaydiganlik to'g'risida Imom Buxoriy va Tirmiziy payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Dilida zarradanmi kichik iymon bor kishimi jazman do'zaxdan chiqadi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohning yo'lida, ya'ni g'azotga atlangan vaqtinglarda haqiqatlab ish qilinglar. Ya'ni mu'min yoki kofirlikka aniq bo'lguncha o'ltirishga oldirib ketmanglar. Sizlarga musulmon bo'lganligini bildirib salom bergan odamga dunyoning mol-mulkini, g'animatni ko'zlab sen mu'min emassan demanglar. Ya'ni o'lishdan qo'rqib salom berding deb uni o'ltirib etmanglar. Allohning dargohida mundaqlarni o'ltirishdan sizlarni behojat qildigan nurg'un g'animatlar, ya'ni savob bor. Ilgari sizlarmi ana shundoq kafir edinglar. Keyin Alloh sizlarga iymonni iltifot qildi. Ularni o'zinglarga senishtirib, haqiqatlab ish qildinglar. Alloh sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Sura Nisa 94-oyat to'g'risida. Salom qilish islomning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. İmam Ahmad İkramadan İbn Abbas raziyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Salim jamoatidan bir kishi bir turkum sahobalarning qishidan qo'ylarini haydagach ularni salom qilib o'tdi. Shu chaqda sahobalar u bizga faqat bizning ziyon yetkazishimizdan saqlanish uchun salom qildi deyishdi. Ondan ular uni o'ltirib o'tib, uning qo'ylarini payg'ambar alayhisolamning qishiga ilib kelganda, ey mu'minlar, Allah yo'liga, ya'ni g'azotga atlangan vaqtinglarda haqiqatlab ish qilinglar. Ya'ni mu'min yoki kofirlikka aniq bo'lguncha o'ltirishga oldirib ketmanglar. Sizlarga musulmon bo'lganligini bildirib salom bergan odamga dunyoning mol-mulkini, g'animatni ko'zlab sen mu'min emassan demanglar. Ya'ni o'lishdan qo'rqib salom berding deb uni o'ltirib etmanglar degan oyat tushdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Imom Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'no mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishi o'ljining qishida edi. Ondan musulmonlar uning qishiga bordi. U kishi assalomu alaykum dedi. Musulmonlar uni o'ltirib o'tib o'ljisini elib oldi. Bu vaqtda Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Ibn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Oyatning dunyoning mol-mulkini degan so'zidan heliqi o'lji maqsad qilingandir.
İmam Ahmed Qahqah ibn Abdullah'dan onun atısının mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bizni Izom degan yerga avatdi. Men bir turkum musulmonlar bilan birga chiqdim. Ularning ichida Abu Qatoda, Haris ibn Rabi'a va Muhlim ibn Jusama ibn Qays bor edi. Biz yo'lga chiqib Izom degan yerning bir tuzlanligida turgan edik. Bizning qishimizdan Amir ibn Azbat Ashja'i bir to'gi bilan o'tdi. Uning yuk taqinlari va sut qochisi bor ekan. U bizning qishimizdan o'tganda bizga salom qildi. Biz jim turdik. Mahlam ibn Jusama uningga itilib berib, uni bir narsa bilan urib o'ltirib qo'ydi va uning to'gisini va yuk taqinlarini tortni ilib oldi. Biz payg'ambar alayhisalom qishga kelgan uning bo'lgan ishini xabar berdik. Shuning bilan biz to'g'riliq bu oyat tushdi. Hafiz Abu Bakr Bazzar ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bir qo'shinni bir yerga avatdi. U qo'shinda Miqdod ibn Asvad mo bor edi. Ular kofirlarning qishga kelganda kofirlarning hammasi tarab ketganligi, lekin mol mulki jiq bir kishining medirlamay qilib qolganligini ko'rdi. U kishi ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh deb iymon etdi. Miqdod uning etilib berib, uni o'ltirib qo'ydi. Ondan uning hamrohlarining ichidan bir kishi uningga ashhadu an la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadar rasululloh deb iymon etgan bir kishini o'ltirdingmi? Allohning nomi bilan qasamki, men berib bu ishni payg'ambar alayhissalom deyman dedi. Ondan ular payg'ambar alayhissalomning qishga kelganda, "Ey Allohning payg'ambari, bir kishi iymon etdi. Ondan Miqdod uni o'ltirib etdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom Miqdodni chaqiringlar dedi. U kirdi. Uningga "Ey Miqdod, sen ashhadu an la ilaha illalloh degan bir kishini o'ltirdingmi? Qiyomat kuni ashhadu an la ilaha illalloh oldinga kelsa qanday qilsan" dedi. İbn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi. Ondan Alloh taolo bu oyat nozil qildi. Payg'ambar alayhissalom Miqdodga mundaq dedi. Kofirlar ishida iymonini yo'shirib kelgan bir mu'min o'zining iymonini oshkor qilsa, sen uni o'ltirib etding. Senmi burun Makkaga chiqqanda iymonini yo'shiratding-ku. Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Allohning dargohida mundaqlarni o'ltirishdan sizlarni behojat qildigan nurg'un g'animatlar, ya'ni savob bor. Ya'ni Allohning dargohidagi halol rizq o'zining musulmonligini salom berish orqali isbotlab turgan kishiga, u bizga mol mulkini saqlab qilish uchun salom qildi deb tuhmat qilib, uni o'ltirib erishmoqchi bo'lgan mol mulkdan yaxshidir. Ilgari sizlarmi ana shundoq kofir edinglar, keyin Alloh sizlarga iymonni iltifot qildi. Ya'ni sizlarmi burun o'zining iymonini kofirlardan yo'shirgan hiliqi kishining holatida edinglar. Alloh taolo bu vaqtda mundaq dedi. Yod etinglarki, o'z vaqtida sizlar Makka zaminida oz sonliq bo'lib bo'za qilingan edinglar. Sura Anfal 26-oyatning bir qismi. Ilgari sizlarmi ana shundoq kofir edinglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Abdurazzoq Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Sizlarmi xuddi u padichi iymonini yo'shirgandek iymoninglarni yo'shiratdinglar. Ularni o'zinglarga sevishtirib, haqiqatlab ish qilinglar. Alloh sizlarning qilmishinglardan xabardordir. Said ibn Jubayr mundaq dedi. Bu oyat tahdid uchun kelgandir. Bismillahirrohmanirrohim. Mu'minlardan o'zrisiz, ama to'kur, kasalga o'xshash o'zrisi borlar, buningdan mustasno. Jihadga chiqmaganlar, Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qilguvchilar bilan barobar bo'lmaydi. Alloh mollarini, jonlarini tikib jihad qilguvchilarni jihadga chiqmaganlardan bir daraja ustun qildi. Bu ikki xil kishilar, ya'ni o'zrisi bo'lib jihadga chiqolmaganlar va jihadga chiquvchilarning hammasiga Alloh jannatni va'da qildi. Alloh jihad qilguvchilarga buyuk ajr ato qilib, ularni o'zrisiz turib jihadga chiqmaganlardan ortiq qildi. Alloh ularga baland martabalar, mag'firat va rahmat ato qildi. Alloh mag'firat qilg'uchidir, nihoyatda mehribondir. Sura Nisa 95-96-oyat to'g'risida. Jihad qilg'uchilar bilan jihadga chiqmay qilib qolganlarning barobar bo'lmaydiganlik to'g'risida. Imom Buxoriy Baroining mundaq deganligini rivoyat qildi. Mu'minlardan jihadga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihad qilguvchilar bilan barobar bo'lmaydi degan oyat tushganda payg'ambar alayhissalom Zaydni chaqirib, uni bu oyatni yozishga buyurdi.
ibn Ummu Maktum kelib o'zining ko'zining ko'r ekanligidan shikoyat qildi. Ya'ni mening ko'zim ko'rmas tursa, qandoq jihodga chiqa olayman dedi. Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. O'zirsiz, ama to'kur, kasalga o'xshash o'zirsiz borlar buningdan mustasno. Ya'ni Imom Buxoriy Sahih ibn Saidning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Marwan ibn Hakamni masjidda ko'rdim. Men uning qishig'iga berib o'ltirdim. Ondan Marwan ibn Hakam bizga mundoq deb so'zlab berdi. Zayd ibn Sabit mo'minlardan jihodga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihod qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi degan oyatni payg'ambar alayhissalom mening yezishim uchun o'qib berayotganda ibn Ummu Maktum payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib: "Ey Allohning payg'ambari, Allohning nomi bilan qasamki, agar men jihad qilishga qodir bo'la olsam, albatta jihad qilardim" dedi. U ama edi. Ondan Alloh taolo payg'ambariga vahiy qilish uchun farishta tushirdi. Payg'ambar alayhissalomning yo'tisi mening yo'tamning ustida edi. Payg'ambar alayhissalomning yo'tisi mening yo'tamni sundirib o'tadigandak darajada ig'irlashdi. Toki farishta payg'ambar alayhissalomga vahiyni yetkazib bo'lib qaytib ketguncha shundoq bo'ldi. Alloh taolo shu chog'da o'zirsiz, ama, to'kur, kasalga o'xshash o'zirsi borlar buningdan mustasno degan oyatni tushirganligini aytdi. Tirmiziy ibn Abbos radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Mo'minlardan jihodga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihod qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi. degan oyat Badrga chiqqanlar bilan uningga chiqmay qilib qolganlar barobar bo'lmaydi deganlik bo'ladi. Bu oyat Badr urushida tushgan edi. Abu Ahmad ibn Jahshi va ibn Ummu Maktum: "Ey Allohning payg'ambari, biz ikkimizning ko'zi ko'rmaydi. Bizga jihodga chiqmasligimiz uchun ruxsat bormidi?" dedi. Ondan bu oyat tushdi. O'zirsiz, ama, to'kur, kasalga o'xshash o'zirsi borlar buningdan mustasno. Alloh taolo jihod qiluvchilarni o'zirsiz jihodga chiqmay qolgan kishilardan bir daraja ustun qildi. Alloh mollarini, jonlarini tikib jihod qiluvchilarni jihodga chiqmaganlardan bir daraja ustun qildi. Ya'ni jihod qiluvchilarni mo'minlarning ichidan o'zirsiz jihodga chiqmay qolgan kishilardan ortiq qildi. Mo'minlardan jihodga chiqmaganlar Alloh yo'lida mollarini, jonlarini tikib jihod qiluvchilar bilan barobar bo'lmaydi. Bu oyat hamma umumiydir. Ondan Alloh taolo o'zirsiz, ama, to'kur, kasalga o'xshash o'zirsiz borlar buningdan mustasno degan oyat tushirib, oqsoq va kasalga o'xshash o'zirsi bor kishilarning jihodga chiqmasligini durust qildi va ularni o'zira egillarini umumiy oyatning hukmidan chiqarib etdi. Ya'ni yuqoridagi oyat hamma kishiga umumiylik edi. Keyingi oyat tushgan hamon qarg'u, oqsoq va kasalga o'xshash o'zirli kishilar yuqoridagi oyatning umumiy hukmi ichidan chiqarib etildi. Bu o'zirli kishilar jihodga chiqmay qilib qolsa hech gunoh bo'lmaydi. Balki ularning darajasi mujohidlar bilan o'xshash bo'ladi. Bu vaqtda Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhu dan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki, Madinada sizlar bilan birga yo'l yurmagan va jilg'alarni kesib o'tmagan, lekin savobda sizlar bilan o'xshash bo'ladigan kishilar bor. Buni anglaganda sahobalar: "Ey Allohning payg'ambari, ular Madinadami?" deb so'radi. Payg'ambar alayhissalom: "Ha, ularning o'zrisi bo'lg'achqa qilib qolgan" dedi. Bu ikki xil kishilar, ya'ni o'zrisi bo'lib jihodga chiqmaganlar va jihodga chiquvchilarning hammasiga Alloh jannatni va'da qildi. Ya'ni bu oyatda jihodning farz ayn emas, balki farz kifoya ekanligiga pokit bordir. Jihod farz ayn va farz kifoya deb ikki qism bo'ladi. Farz ayn bo'lsa, hamma kishilar qilmas bo'lmaydigan farzdir. Azaldan islom davlati bo'lib, musulmonlar hukm surib kelgan davlatlarni kofirlar besib olgan bo'lsa, bu holatda jihod qilish shu davlatga cho'ng kichik er ayol va atrofidagi davlatlarning musulmonlariga farz ayn bo'ladi. Qandoq kishi shu jihodga qatnashmasa yoki uni qo'llamasa qattiq gunohkor bo'ladi. Alloh taolaning qattiq jazosiga duchor bo'ladi. Ammo azaldan musulmon davlati bo'lmay, kofir davlati bo'lgan bo'lsa, buningga islomni yetkazish uchun jihod qilish farz kifoya bo'ladi. Bu jihodga musulmonlarning ba'zisi qatnashsa, qolganlar gunohkor bo'lmaydi.
alloh taolo ularni oliy jannatlarda gunohlarini va xatoliklarini kechirib o'tish, ularga yaxshilik qilish yuzidan rahmat va barakat tushirib berishdan iborat marhamatidan xabar berib mundoq deydi: alloh jihod qilg'uvchilarga buyuk ajr ato qilib, ularni uzrisiz turib jihodga chiqmaganlardan ortiq qildi. imom Buxoriy va imom Muslim Abu Said Xudriydan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: haqiqatan jannat Alloh taolo o'zining yo'lida jihod qiluvchilarga tayyorlagan. Har ikki darajaning oraliqi osmon zaminning kengligidek keladigan 100 xil daraja bor. Bismillahirrohmanirrohim. O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilindigan chog'da farishtalar ulardan dininglarning ishida qaysi holat edinglar deb so'raydi. Ular zaminda, ya'ni Makka zaminida biz dinni barpo qilishdan bo'zaq qilingan edik deydi. Farishtalar hijrat qilsanglar Allohning zamini kengra emasmidi deydi. Ana shu hijrat qilmaganlarning boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nim degan yomon joy. Faqat erlardan, ayollardan, bolalardan charsiz qolgan, ya'ni hijrat qilishga char topolmagan, yo'l bilmaydigan ojizlar buningdan mustasno. Ya'ni shularni Alloh afo qilg'ay. Alloh nihoyat afo qilg'uchidir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Kimki Alloh yo'lida hijrat qiladi ekan, u zaminda chiqish yo'li va kengchilik topadi. Kimki uydan Allohning va payg'ambarning tarbiyaga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh beradi. Nihoyat mag'firat qilg'uchidir va nihoyat mehribondir. Sur Nisa 97, 98, 99, 100-oyat to'g'risida. Hijrat qila oladigan kishilarning hijrat qilmay mushriklarning ichida turishidan to'sish to'g'risida. imom Buxoriy Muhammad ibn Abdurrahman Abu Asvadning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Madinadagi kishilarga bir qo'shin tayyorlash buyruq qilindi. Bu qo'shinga men tizimlandim. Bu Abdullah ibn Zubayrning xalifa bo'lgan zamonasida xalifalik talashib, Shamliqlar bilan urushish uchun tayyorlangan qo'shin edi. Ondan Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning ozod qilayotgan quli Ikramaga uchrashib qilib, uningga bu ishni dedim. U mening urushga chiqish uchun ismimni tizimlatganligimdan nihoyat qattiq norozi bo'lib mundoq dedi: Ibn Abbos radhiyallohu anhuma menga mundoq bir ishni deb bergan edi. Musulmonlarning ishidagi bir turkum kishilar payg'ambar alayhissalomga qarshi urush uchun mushriklarning sonini avotib, ular bilan birga urush qilishga keldi. Ya'ni Makkada maxfiy musulmon bo'lgan, hijrat qilishga qodir turib hijrat qilmay mushriklar bilan birga turgan kishilar Badr urushi bo'lganda ularning niyatida payg'ambar alayhissalomga qarshi urush qilish bo'lmasa-mu, kofirlar bilan birga majburlangan holatda kelgan edi. Ularning ishidan birisiga o'qya tegib o'ldi yoki ularning biri qilich bilan chepib o'ldirildi. Ondan Alloh taolo ularning hukmi to'g'risida bu oyatni tushirdi. O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilindigan chog'da. Ikramaning Muhammad ibn Abdurrahman degan bu so'zining maqsadi Alloh taolo garchi niyatida kofir bilan birga bo'lishni xohlamsa-mu, ularning sonini avtib, ularning qo'shinlariga qo'shilib kelgan musulmonlarni aybladi. Senmi bu qo'shinning sonini avtmagan, chunki ular Alloh taolaning yo'lida urush qilmaydi demakchidir. Zakhak mundoq deydi: Bu oyat payg'ambar alayhissalom bilan birga hijrat qilmay Makkada qolib qolgan Badr kuni mushriklar bilan birga payg'ambar alayhissalom bilan urush qilish uchun chiqqan, ondan urushda ulardan ba'zisi o'ldirilgan bir turkum munofiqlar to'g'risida tushdi. Bu oyat kofirlarning to'solg'i bo'lishi bilan diniy ishlarini to'liq ado qilolmasa-mu, hijrat qilishga qodir turib, hijrat qilmay kofirlarning orasida turgan barliq kishilarni o'z ichiga oladi. U kishi oyatning mazmunini va butun olimlarning o'rtaq qarashi bo'yicha aytganda o'ziga zulm qiluvchi, bir harom ishni qiluvchi hisoblandi. Chunki Alloh taolo mundoq deydi: O'zlariga zulm qiluvchilar, ya'ni hijratni tark etib kuffarlar bilan birga turg'uvchilarning jonlari farishtalar tarafidan ilindigan chog'da farishtalar ulardan dininglarning ishida qaysi holat edinglar deb so'raydi. Ular zaminda, ya'ni Makka zaminida biz dinni barpo qilishdan bo'zaq qilingan edik deydi. Farishtalar hijrat qilsanglar Allohning zamini kengra emasmidi deydi. Ya'ni shu hijrat qilmaganlarning boradigan joyi jahannamdir. Jahannam nim degan yomon joy. Abu Davud Samura ibn Jundubdan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi: Kimki mushrikning ko'z qarashiga
va uning planlariga qo'shilsa va uning bilan bir yerda yashasa, shaksiz u mushrikka o'xshash bo'ladi. Faqat erlardan, ayollardan, bolalardan chorasiz qolgan, ya'ni hijrat qilishga chora topolmagan, yo'l bilmaydigan ajizlar bundan mustasno. Bu Alloh taolaning o ajiz kishilardan ularning hijrat qilmaganligi uchun ularga qilinadigan malomatni ko'tarib o'tganligidir. Chunki ular mushriklarning qo'llaridan qutulishga qodir bo'lolmagan. Qodir bo'lgan bo'lsa-mu yo'lni bilmagan edi. Shun Alloh taolo ularning hijrat qilmagan gunohini kechirib o'tdi. Ana shularni Alloh afv qilg'ay. Alloh nihoyat afv qilg'uchidir, nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Imom Buxoriy Abu Hurayra radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bizga xutba namozini o'qib berib, "Sami Allohu liman hamida" deb bo'lib, sajda qilishdan burun, "Ey Alloh, Iyash ibn Abu Rabiyani qutqizgin. Ey Alloh, Salima ibn Hishamni qutqizgin. Ey Alloh, Valid ibn Validni qutqizgin. Ey Alloh, ojiz mu'minlarni qutqizgin. Muzar qabilasini qattiq tutqin. Ya'ni ularni qattiq azoblagin. Ey Alloh, ularni azoblaganda Yusuf alayhissalomning yillarida qahatchilik yillarini qilgan" dedi. Imom Buxoriy Ibn Abbos radhiyallohu anhu mana mundaq deganligini rivoyat qiladi. Anam bilan ikkimiz Alloh taolo malomat qilishni ko'tarib o'tgan o'zirli kishilarning qatoridan edik. Kimki Alloh yo'lida hijrat qildi ekan, u zaminda chiqish yo'li va kamchilik topadi. Bu hijrat qilishga va mushriklardan ayrilishga rag'batlantirishdir. Chunki mu'min mayli qayerga bormasin, shu joyda o'ziga mos keladigan makon topa oladi. Ibn Abbos radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Kamchilik topadi deganlik bir zamindan yana bir zaminga yo'tkilish degan bo'ladi." Zakhaq Rabi ibn Anas va Savri qatorliqlarmo yuqorqidek dedi. Bu oyatning ma'nosi haqida Mujohid mundaq deydi: "Hijrat qilgan kishi yomon ko'radigan narsasidan yiroq bo'ladi va rizqliq bo'ladi." Qatada mundaq deydi: "Alloh taolo u kishini ozg'unlikdan to'g'ri yo'lga va faqirlikdan boylikqa ilib chiqadi. Kimki uyidan Allohning va payg'ambarning tarafiga hijrat qilib chiqsa, ondan yo'lda o'lsa, uning ajrini cho'qim Alloh beradi. Ya'ni kimki uyidan hijrat qilish niyati bilan chiqsa, ondan shu safarda ustida o'lsa, haqiqatan uningga Alloh taolaning dargohida hijrat qilgan kishining savobi bo'ladi." Hamma ishlar niyatga bog'liq bo'lganligi to'g'risida Imom Buxoriy, Muslim va Nasa'iy qatorliq hadis rivoyat qiluvchi olimlar Umar ibn Xattobdan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Haqiqatda barliq amallarning to'g'ri xatoligi niyatga bog'liq. Shundaqla har qanday kishi o'z niyat qilgan narsaga erishadi. Kimki Alloh va Allohning rasuliga roziligi uchun hijrat qilgan bo'lsa, u hijratni shun topadi. Kimki bu dunyoda pul molga erishish yoki biror xotin olish uchun hijrat qilgan bo'lsa, uning hijrati niyat qilgan narsa uchun bo'ladi." Bu hadis hijrat va boshqa hamma ishlarga umumiydir. Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan 99 kishini o'ldirib o'tgandan keyin o'ziga "Sana tavba yo'q" degan kishini o'ldirib, sonni 100 qilgan. Ondan boshqa olimdan "Menga tavba bormi?" deb uningdan javobini olgandan keyin o'zini turayotgan shahardan Alloh taologa ibodat qiladigan boshqa shaharga qarab yo'lga chiqqan eliqi Isroillik kishi to'g'risida hadismi bu hadislarning biridir. U o'zining shahardan boshqa bir shaharga hijrat qilib mengib, yarim yo'lga kelganda o'lib qoladi. Uni rahmat faristalari bilan azob faristalari talashib qoladi. Rahmat faristalari u tavba qilib kelgan deydi. Azob faristalari u texi shaharga yetib bormagan deydi. Ondan ular ikki zaminning orliqini, ya'ni u kishining shahri bilan bormoqchi bo'lgan shaharning orliqini o'lchashga, uning jasadi bor joy ikki shaharning qaysiga yaqin bo'lgan bo'lsa, u shuningga tava bo'ladi. Alloh taolo bu bormoqchi bo'lgan shaharni yaqinlashishga va uning burungi shahardan yiroqlashishga buyurdi. Shuning bilan farishtalar uning jasadining hijrat qilib mangan tarafga bir g'arij yaqin ekanligini o'lchab chiqadi. Shuning bilan uni rahmat faristalari ilib ketdi. Yana bir rivoyatda u sakratdagi chig'ida hijrat qilmoqchi bo'lgan zamin tarafga maydis bilan surilgan deyilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Safarga chiqqan vaqtinglarda kofirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Kofirlar sizlarga haqiqatan ochiq dushmandir. Namoz o'qiyotgan fursatdan foydalanib sizlarni o'ldirishdan yonmaydi. Sura Nisa 101-oyat to'g'risida. Namozni qisqartirib qasr qilib o'qish to'g'risida.
Səfərə chiqqan vaqtlarda kafirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Bu oyat tushgan vaqtlarda bu ahvol ko'p yuz bergan edi. Hijratdan keyin islomning dastlabki mezgillarida ular ko'pincha safarlarida qo'rqinch ichida yo'l yuratdi. Ular faqat umumiylik g'azot qilish yoki xos qo'shin chiqarganlar safar qiladi. Imom Ahmad Yahla ibn Umayyaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Umar ibn Xattobga kafirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishidan qo'rqib, namozni qasr qilib, ya'ni 4 rakatni 2 rakat qilib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi degan oyatini o'qib, hozir Alloh taolo kishilarni xotirjam qildi. Ya'ni Alloh taolo oyatda safarga chiqqan vaqtlarda kafirlarning ziyon zahmat yetkazib qilishidan qo'rqqan bo'lsanglar, namozni qisqartib o'qisanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi, hech gunoh yo'q dedi. Endilikda Alloh taolo kishilarni xotirjam qildi. Hamda namozni qisqartib o'qish uchun o'zri bo'ladigan sababimiz yo'q bo'lgandan keyin namozni qisqartib o'qimasak bo'lmamdi deb so'radim. Umar menga mundaq dedi. Menmi sendek bu ishda hayron qilib, payg'ambar alayhissalomdan shu to'g'risida so'ragan edim. Payg'ambar alayhissalom mundaq deb javob berdi. Xotirjam bo'lgandami namozni qisqartib o'qishimiz Allohning sizlarga ato qilgan bir sadiqasidir. Sizlar Alloh taolaning sadiqasini qabul qilinglar. Abu Bakr ibn Abu Shayba Abu Hanzala Hizaining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Umardan safarda o'qiydigan namozning qancha rakat ekanligi to'g'risida so'ragan edim. Umar 2 rakat deb javob berdi. Ondan men Alloh taolo kafirlarning o'zinglarga ziyon zahmat yetkazib qo'yishdan qo'rqib degan tursa, biz hozir xotirjam tursak dedim. Umar shunday qilish payg'ambar alayhissalomning sunnatidir dedi. Imom Buxoriy Anas radhiyallohu anhu ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan Madinadan Makkaga yo'lga chiqdik. Payg'ambar alayhissalom hatto biz Madinaga qaytguncha namozni 2 rakatdan o'qidi. Men bu yerda Imom Buxoriy bilan Anasning oraliqida hadisni rivoyat qilgan Yahya ibn Abu Isoq degan kishi bor bo'lib, u hadisni Anasdan mundaq anglagan. Bu yerdagi men Yahya ibn Abu Isoq degan kishini ko'rsatdi. Sizlar Makkada turdinglarmi deb Anasdan so'radim. U Makkada 10 kun turdik deb javob berdi. Imom Ahmad Harisa ibn Vahib Xuzaining mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalom bilan peshin va asr namozini kishilar eng ko'p bo'lgan va xotirjam turadigan minodimi 2 rakat qilib o'qidim. Sahih Buxoriyning hadisida payg'ambar alayhissalom bizga minodagi xotirjam vaqtdami namozni 2 rakat o'qib berdi deb bayon qilgan. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sen müminler bilen cihatta birli bo'lib, ular bilan namoz o'qimoqchi bo'lganingda, ularning bir firqasi sen bilan birlikda namozga tursin. Qur'onlarini ehtiyot yusidan yenida tutsin. Sajdaga berib bo'lgandan keyin ular arqonlarga o'tib tursin. Ya'ni namoz o'qib bo'lgan firqa arqonlarda kuzatchilik qilib tursin. Ularning o'rniga namoz o'qimagan ikkinchi bir firqa kelib sen bilan birlikda, ya'ni arqonda namoz o'qisin. Düşmanlaridan ehtiyotchanlik bilan hushyor tursin. Düşmanlari bilan urushga tayyor turish yusidan qur'onlarini yenida tutsin. Kafirlar sizlarning qur'onlaringlardan, ashyoalaringlardan g'aflat qilishinglarni, shuning bilan sizlarga birdilla tuyuqsiz hujum qilishni orzu qiladi. Ya'ni düşmanlarning sizlarga hujum qilish fursatiga ega bo'lmasligi uchun hammanglar birla vaqtda yig'ilib namoz o'qimay, yuqorqi usul bo'yicha o'qinglar. Agar sizlarga yomg'ir sababli haraj bo'ladigan bo'lsa yoki kasal bo'lsanglar, bu chaqda qur'onlaringlarni qo'yib qo'ysanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ehtiyotchan va hushyor bo'linglar. Alloh haqiqatan kofirlar uchun xor qilg'uchi azob tayyorladi. Sura Nisa 102-oyat to'g'risida. Qo'rqinchli holatda o'qiladigan namozlarning bayoni to'g'risida. Qo'rqinchli holatda o'qiladigan namozning turi har xil bo'ladi. Chunki dushman gohi qibla tarafda bo'ladi, gohi uning boshqa tarafida bo'ladi. Namoz gohi 4 rakatlik bo'ladi, gohi namoz shamga o'xshash 3 rakat bo'ladi. Va gohi bomdod namozi va safardagi qasr namoziga o'xshash 2 rakat bo'ladi. Namoz gohi jamoat bilan o'qiladi va gohi urush qattiq qizib ketganda jamoat bilan
namoz o'qish mumkin bo'lmaydi. Ba'zida qibla yuzlangan va yuzlanmagan holatda, uloqqa mingan va piyoda yo'l yurgan holatda namoz o'qiydi. Ularning shu holatda namozda turib mingishi va urishni davomlashtirishi durust bo'ladi. Olimlarning ishida ular bu holatda namozni bir rakat o'qisa bo'ladi deganlarmi bor. İbn Abbas radhiyallohu anhuning tövəndik so'zi bunun pakitidir. Alloh taolo namozni sizlarning payg'ambarlarning tili orqali safarga chiqmaganda 4 rakat, safarda 2 rakat va qo'rqinchli holatlarda 1 rakat o'qishni farz qildi. Bu asarni Imom Muslim, Abu Davud va Nasa'iy va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Ahmad ibn Hanbal mo qo'rqinchli holatda namoz 1 rakat o'qiladi dedi. Munzir mundaq deydi: Ata, Jabir, Hasan, Mujahid, Hakam, Qatada, Hammad, Taus va Zakhaq qatorliqlardan mo shundoq bayon qilingan. Abu Asim Abadi Muhammad ibn Nasri Ma'ruzning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qo'rqinish bo'lgan chaqda bomdod namozini 1 rakat o'qisin bo'ladi. Ibn Hazm shundoq dedi. Ishoq ibn Rahuya mundaq deydi: Qilich bilan chepib urishayotgan chaqda ishorat bilan o'qigan 1 rakat namozmo kifoya qiladi. Agar uningga qodir bo'lolmasa, bir sajdamo kifoya qiladi. Chunki u Alloh taolani zikr qilishdir. Biz oldi bilan qo'rqinish namozining qanday o'qilganligini bayon qilishdan burun bu oyatning shu sababini bayon qilib o'tmoqchimiz. Imom Ahmad Abu Iyash Surqiyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan billa Asfon degan joyda edik. Mushriklar biz tarafga qarab keldi. Ularning boshlig'i Xolid ibn Valid edi. Ular bizning qibla tarafimizda edi. Payg'ambar alayhissalom bizga peshin namozini o'qib berdi. Mushriklar mundaq deyishdi: Ular shundoq bir holat ediki, agar biz ularga hujum qilishni xohlagan bo'lsak, tuyuqsiz hujum qila oldik. Hozir ularga asr namozining vaqti bo'ladi. Namoz ular uchun bolalaridan va o'zlaridan qimmatlidir. Biz ular namoz o'qiyotgan hujum qilaylik. Shuning bilan peshin bilan asrning oraliqida Jibril alayhisalom bu oyatni olib tushdi. Ey Muhammad, sen mu'minlar bilan jihatda billa bo'lib ular bilan namoz o'qimoqchi bo'lganingda namozning vaqtimi kirdi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga qurollarini ilishga buyurdi. Shuning bilan biz payg'ambar alayhissalomning orqasida ikki saf bo'lib turdik. Payg'ambar alayhissalom ruku qildi, biz ham ruku qildik. Payg'ambar alayhissalom rukudan beshini ko'tardi, biz ham beshimizni ko'tardik. Payg'ambar alayhissalom birinchi safdagilarimiz bilan birga sajda qildi. Ikkinchi safdagilarimiz sajdaga bormay o'rtirib ularni qo'g'didik. Ular sajdani qilib bo'lib o'rtirganda ikkinchi safdagilarimiz o'z o'rinlarimizda sajda qildi. Birinchi safdagilar bilan ikkinchi safdagilar o'zaro o'rin almashtirdi. Payg'ambar alayhissalom ikkinchi rakat uchun ruku qildi. Biz ham ruku qildik. Payg'ambar alayhissalom rukudan bosh ko'targanda biz ham beshimizni ko'tardik. Ondan payg'ambar alayhissalom bilan uning orqasidagi birinchi saf sajda qildi. Ikkinchi safdagilar sajda qilmay o'rtirib ularni qo'g'didik. Ondan ular tashahhudda o'ltirganda ikkinchi safdagilar sajda qildi. Payg'ambar alayhissalom salom berdi. Ya'ni bizning hammamiz namozni tamomladik. Abu Iyash yana mundaq dedi: Payg'ambar alayhissalom bu namozni Asfon degan yerda bir qitim, Salim jamoatining ziminda yana bir qitim o'qib berdi. Imom Buxoriy Ibn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom namozga turdi. Kishilar uning bilan birga turdi. Payg'ambar alayhissalom quloq qoqdi. Ular ham quloq qoqdi. Payg'ambar alayhissalom ruku qildi. Kishilar ham birga ruku qildi. Ondan payg'ambar alayhissalom sajda qildi. Ularma birga sajda qildi. Ikkinchi rakatga turganda payg'ambar alayhissalom bilan birga sajda qilgan kishilar qo'pib qarindoshlarini qo'g'didi. Ikkinchi rakatda ikkinchi turkum kishilar payg'ambar alayhissalom bilan birga sajda qildi. Kishilarning hammasi namozda turgan holatda bo'lsa-mu, lekin ba'zisini qo'g'didi. Bu hadisdan payg'ambar alayhissalomning namozda 2 rakat, orqasidagi sahobalarning 1 rakat o'qiganligini bilib olgan bo'ladi. Imom Ahmad Jabir ibn Abdullohning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sahobalarga qo'rqinch namozini o'qib berdi. Ular payg'ambar alayhissalomning oldida bir saf, keyin bir saf bo'lib turdi. Payg'ambar alayhissalom keyindagi safda turgan kishilarga bir ruku, 2 sajda qilib 1 rakat namoz o'qib berdi. Ondan oldingi safda turgan kishilar keyingi safdagi kishilarning o'rniga almashib turdi. Ondan payg'ambar alayhissalom ularga bir ruku va 2 sajda qilib 1 rakat namoz o'qib berib salom berdi. Payg'ambar alayhissalomning o'qigan namozi 2 rakat, sahobalarning 1 rakat bo'ldi. Ibn Abu Hatim Salimdan uning otasining mundaq deganligini rivoyat qildi.
Ey Muhammad, sen müminler bilen cihatta birli bolup, ular bilen namaz okumakça bolğanında, u qo'rqinch namozi haqida kelgan oyat bo'lib, payg'ambar alayhissalom ikki guruhning biriga bir rakat namoz o'qib berdi. Yana bir guruh dushmanlar tarafiga oldini qilib turdi. Dushmanlarga qarab turgan guruh kelib payg'ambar alayhissalomning keyinda namozga turdi. Payg'ambar alayhissalom ularga bir rakat namoz o'qib berib salom berdi. Shundan keyin har bir guruh qopib bir rakatdan namoz o'qidi. Yuqoridagi hadislardan bu qo'rqinch namozining 3 xil yo'l bilan o'qilganligini ko'rg'il bo'ldi. Ba'zi olimlar oyatning oshkora ma'nosiga asosan qo'rqinch namozida qurollarni ko'tarib turish vojibdir deydi. Alloh taolo tuvandagi oyat deydimi, bu so'zni dalil berdi. Agar sizlarga yomg'ir sababli haraj bo'lgan bo'lsa yoki kasal bo'lsanglar, bu chaqda qurollaringlarni qo'yib qo'ysanglar, sizlarga hech gunoh bo'lmaydi. Ehtiyotchan va hushyor bo'linglar. Ya'ni zarur bo'lganda qurollaringlarni darhol qo'linglarga olg'idek yerda turinglar. Alloh haqiqatan kofirlar uchun xor qilg'uchi azobni tayyorladi. Bismillahirrohmanirrohim. Namozdan farq bo'lganinglarda o'tirgan va yotgan holatlaringlarda Allohni yod etinglar. Alloh sizlarga dushmanlarga qarshi yordam berishi mumkin. Xotirjam bo'lgan chig'inglarda namozni butun shartlar bilan mukammal ado qilinglar. Shubhisizki namoz mu'minlarga vaqt belgilangan farz qilindi. Dushmanning orqasidan qo'g'lashga suslik qilmanglar. Agar sizlar qiynalsanglar, ularmi xuddi sizlarga o'xshash qiynaladi. Sizlar ular umid qilmaydigan narsani, ya'ni shahid bo'lishni, savobni va g'albini Allohdan umid qilsizlar. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Sura Nisa 103-104-oyat to'g'risida. Qo'rqinch namozidan keyin Alloh taolani ko'p zikr qilish to'g'risida. Hamma namozlarning orqasidan Alloh taolani zikr qilish yo'lga qo'yilgan. Shundoq turuqliq qo'rqinch namozining farzlarining yengil bo'lib qolganligi, ya'ni ba'zida bir rakat bo'lib qolganligi, birsining o'rniga almashib o'qsa bo'ldiganligi, boshqa chog'dagi o'qiladigan namozlarda qilishga bo'lmaydigan ishlar urushda qilishga ruxsat qilinganligi uchun Alloh taolo bu yerda qo'rqinch namozining orqasidan zikrni ko'p qilishga alohida buyurib mundoq deydi. Namozdan farq bo'lganinglarda, o'tirgan va yotgan holatlaringlarda Allohni yod etinglar. Alloh sizlarga dushmanlarga qarshi yordam berishi mumkin. Bu Alloh taolaning urush qilish cheklangan oylar to'g'risidagi bu oyatiga o'xshashdir. Bu oylarda ularning hurmatini saqlamaslik bilan Alloh cheklagan gunoh ishlarni qilish bilan o'zinglarga ziyon solmanglar. Sura Tavba 36-oyatning bir qismi. Zulm qilish bu oylardan boshqa oylardami to'salgan bo'lsa-mu, bu oyatning hurmati uchun Alloh taolo bu yerda bu oylarda zulm qilmaslikni alohida ta'kidladi. Xotirjam bo'lgan chog'inglarda namozni butun shartlar bilan mukammal ado qilinglar. Shubhisizki namoz mu'minlarga vaqt belgilangan farz qilindi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma namozning hajga o'xshash vaqti bor. Mujohid, Salim ibn Abdullah, Ali ibn Husayn, Muhammad ibn Ali Hasan, Muqatil, Sudi, Atiya, Avfi qatorliqlarimi bu vaqtda Ibn Abbas radhiyallohu anhumaga o'xshash bayon qildi. Yaralangan bo'lsa-mu dushmanni qo'g'lashga rag'batlantirish to'g'risida. Dushmanning orqasidan qo'g'lashga suslik qilmanglar, ya'ni ularmi sizlarga o'xshash yaralandi va o'ldirildi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: agar sizlarga shikastlik yetgan bo'lsa, ya'ni bu jangda sizlar yaralangan va shahid bo'lgan bo'lsanglar, dushmanlarga Badr jangida o'xshashlar shikastlik yetdi. Ya'ni ular yaralandi va o'ldirildi. Sura Al-Imron 140-oyatning bir qismi. Sizlar ular umid qilmaydigan narsani, ya'ni shahid bo'lishni, savobni va g'albini Allohdan umid qilsizlar. Undaq bo'lgan ekan, sizlar ularga qaraganda jihad qilishga bakrak haqliqdir. Sizlar Alloh taolaning hukmini yurgizish va uni ustun qilishga nihoyatda hevasmand bo'lishinglar kerak. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Alloh taolo osmon zamindagi barliq maxluqotlarini o'rnlashtirish va idora qilishda shar'iy hukmlarida hammani bilguchidir va hikmat bilan ish qilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim.
Ey Muhammad, seni kishilarning orasida Allohning ko'rsatkani bo'yicha hukm qilsin deb sana haqiqatan haq kitobni nazil qildik. Xoinlarning tarafini olmag'in. Allohdan mag'firat tilagin. Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilg'uchidir, nihoyat mehribondir. Gunoh qilish bilan o'zlariga xiyonat qiluvchilarning tarafini olmag'in. Xiyonatga odatlangan, gunohga cho'mgan kishini Alloh haqiqatan do'st tutmaydi. Ular xiyonatlarini insonlardan xijil bo'lib yo'shirdi. Allohdan xijil bo'lib yo'shirmaydi. Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni, ya'ni bo'xton chaplash, yolg'on guvohlik berish va yolg'on qasamni planlagan chaqda Alloh ular bilan birga edi. Ya'ni ularning ahvolini bilib turadi, so'zini anglab turadi. Ularning qilmishlarini Alloh tamoman bilguchidir. Sizlar shundoq kishilarsizlarki, hayoti dunyoda ularning, ya'ni o'g'ri va xoinlarning tarbiyini oldinglar. Qiyomat kuni kim Allohga qarshi ularning tarafini oladi, ya'ni Allohning azobini ulardan kim dafi qiladi yoki kim ularga homiy bo'ladi? Sura Nisa 105, 106, 107, 108, 109 oyat to'g'risida. Alloh taolaning nazil qilgan oyati bo'yicha hukm qilishga buyurganligi to'g'risida. Ey Muhammad, seni kishilarning orasida Allohning ko'rsatkani bo'yicha hukm qilsin deb sana haqiqatan haq kitobni nazil qildik. Imom Ahmad Ummu Salamaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Ansariylardan 2 kishi payg'ambar alayhisalomning qishig'a o'zlarining miros da'vosi to'g'riliq shikoyat qilib keldi. Ularning har ikkilisining pokiti yo'q edi. Payg'ambar alayhisalom ularga mundoq dedi: "Shaksiz mening qishimga da'volashib kelibsizlar. Haqiqatan men bir inson. Ba'zanlardan pokit keltirish jihatda usta bo'lishinglar mumkin. Men sizlarning oranglarda faqat sizlardan anglaganim bo'yicha hukm qilaman. Kimga qarindishining haqqidan bir narsa hukm qilib bersam, uni olmasin. Agar uni olsa, qiyomat kuni gadinda elib keladigan bir parcha o'tni bo'lib bergan bo'laman." Bu so'zni anglab o 2 kishi yig'ilishib ketdi va o ikkisining har biri "Mening haqqim qarindishim uchun bo'lsin" deydi. Payg'ambar alayhisalom mundoq dedi: "Agar undaq qilsanglar, berib mollarni adillik bilan bölüşga tirishib chek tashlanglar. Sizlarning har biringlar o'z hamrosi bilan o'zaro rozilik ilsin." Ular xiyonatlarini insonlardan xijil bo'lib yo'shirdi. Allohdan xijil bo'lib yo'shirmaydi. Munofiqlar o'zlarining yomonliklarini kishilarning ayblamaslik uchun yo'shirgan bo'lsa-mu, lekin Alloh taologa oshkora bo'lganligi uchun bu oyatda ularni ayblagandir. Chunki Alloh taolo ularning sirlarini va dillaridagini bilguchidir. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: "Ular Alloh rozi bo'lmaydigan so'zni, ya'ni bo'xton chaplash, yolg'on guvohlik berish va yolg'on qasamni planlagan chaqda Alloh ular bilan birga edi. Ya'ni ularning ahvolini bilib turadi, so'zini anglab turadi. Ularning qilmishlarini Alloh tamoman bilguchidir. Bu ular uchun qilingan bir tahdiddir. Sizlar shundoq kishilarsizlarki, hayoti dunyoda ularning, ya'ni o'g'ri va xoinlarning tarafini oldinglar. Ya'ni ularga bu dunyoda sirtqi ko'rinishga qarab hukm qiladigan kishilar oldida o'zlarining qo'llaridagi paketlarni ko'rsatish orqali g'alaba qozondi. Qiyomat kuni ularning qilgan ishlari va yo'shirgan narsalarining hammasini bildigan zot Alloh taolaning oldida qandoq bo'lib ketar? U kuni ularning da'vosini haqqa chiqarib berishga kim vakil bo'lar? Ularga u kuni hech kim vakil bo'la olmaydi, ham yordam qila olmaydi. So'ng Alloh taolo mundoq deydi: "Qiyomat kuni kim Allohga qarshi ularning tarafini oladi? Ya'ni Allohning azobini ulardan kim dafi qiladi yoki kim ularga homiy bo'ladi?" Bismillahirrohmanirrohim. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qilg'uchi, nihoyat mehribon ekanligini ko'radi. Kimki qasddan biror gunoh qilsa, uni o'zining zina qiladi. Ya'ni uning vabolini o'zi tortadi. Alloh hamman bilguchidir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Kimki bir kichik gunoh yoki bir cho'ng gunoh qilib qo'yib, uni begunoh odam chaplasa, u shu bo'xtonni va ochiq bir gunohni o'ziga yuklab olgan bo'ladi. Ey Muhammad, agar sen Allohning fazli va rahmati bo'lmasa edi, ulardan bir guruh odam cho'qim seni ozdirishni qasdlaydi. Ular faqat o'zlarini ozdiradi. Sana qilchi ziyon yetkazolmaydi. Alloh sana kitobni, ya'ni Qur'onni va hikmatni, ya'ni sunnatni nazil qildi.
Sana sen bilmegen narsalarni, ya'ni shariat ahkomlarini va g'ayb ishlarni bildirdi. Allohning sana fazli cho'ngdir. Sura Nisa 110, 111, 112, 113-oyat to'g'risida. Tövbe qilishga va gunohning kechirim qilinishini tilashga rag'batlantirish, gunoh qilgan yoki gunohni boshqalarga do'ngab qo'ygan odamga qilingan ogohlantirish to'g'risida. Alloh taolo mayli qandoq gunoh qilgan bo'lsin, gunohidan tövbe qilgan kishining tövbesini qabul qilganligidan xabar berib mundoq deydi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, u Allohning mag'firat qiluvchi nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Bu oyat to'g'risida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo bandalariga o'zining kechirdiganligini, jazo berishga aldirib ketmaydiganligini, sehiy rahmatining kengri ekanligini va gunohlarni kechirdiganligini bayon qildi. Har qanday odam kichik yoki cho'ng bo'lsin, bir gunoh qilsa, ondan Alloh taoladan gunohining kechirim qilinishini tilasa, uning gunohlaridan osmon, zamin va tog'lardan cho'ng bo'lsa-mu, u Alloh taolaning gunohlarini kechirguchi va nihoyat mehribon ekanligini ko'rdi. Imom Ahmad Ali radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomdan bir narsani anglasam, Alloh taolo menga u narsadan o'zi xohlagan bo'yicha manfaat berdi. Abu Bakr menga payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qilib berdi. Musulmon gunohdan birini qilib qo'yib, ondan tahorat ilib 2 rakat namoz o'qib, Alloh taoladan gunohini kechirishni tilasa, Alloh taolo uning gunohini kechirib o'tadi, deb bu 2 oyatni o'qidi. Kimki biror yomonlik yoki o'ziga biror zulm qilib qo'yib, ondan Allohdan mag'firat talab qilsa, taqvodirlar yomon bir gunoh qilib qolsa yoki o'zlariga zulm qilsa, Allohni yod etadi. Gunohlari uchun mag'firat talab qiladi. Gunohini kechiradigan Allohdan boshqa kim bor? Sura Al-Imron 135-oyatning bir qismi. Kimki qasddan biror gunoh qilsa, uni o'zining zina qiladi, ya'ni uning vabolini o'zi tortadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: bir odam yana bir odamning gunohini ustiga ola olmaydi. Sura Isro 15-oyatning bir qismi. Ya'ni bir kishi yana bir kishini qutuldira olmaydi. Har bir kishi qilgan amali nim bo'lsa, shu bo'yicha muomala qilindi. Bir odamning gunohini yana bir odam ustiga ola olmaydi. Alloh hammani bilguchidir, hikmat bilan ish qilguchidir. Ya'ni Alloh taolo bilimlik, adil, hikmat bilan ish qilguchi va shafqatli bo'lganligi uchun shundoq bo'ladi. Sana sen bilmagan narsalarni, ya'ni shariat ahkomlarini va g'ayb ishlarni bildirdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: shuningdek, ya'ni boshqa payg'ambarlarga vahiy qilgandek, amrimiz bo'yicha sen Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini uqmayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan bandalarimizdan xohlagan kishilarni hidoyat qilamiz. Shak shubsizki, sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. Bu osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasi o'ziga xos bo'lgan Allohning yo'lidir. Bilinglarki, hamma ish Allohga qaytadi. Sura Shura 52-53-oyatlar. Sen payg'ambar bo'lishdan ilgari Qur'onning sana nozil qilinishini umid qilmagan eding. Faqat Parvardigoring rahmat qilib, sen uni nozil qildi. Sura Qasas 86-oyatning bir qismi. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Allohning sana fazli cho'ngdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ularning yo'shirin suhbatining to'lisida xayriyat yo'qdir. Faqat sadiqaga yoki yaxshilikqa yoki kishilarni aplashtirishga amr qilgan kishilarning yo'shirin suhbati buningdan mustasno. Kimki u ishlarni Allohning roziligini tilash yo'sidan qiladi ekan, uningga buyuk ajr ato qilamiz. Kimki o'ziga mo'jizalar orqali to'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin payg'ambarga, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qiladi ekan, mu'minlarning yo'lidan g'ayriga agishadi ekan, uni o'z yo'liga qo'yib beramiz. Uni oxiratda jahannamga kirgizamiz. Jahannam nima degan yomon joy? Sura Nisa 114-115-oyat to'g'risida. Yaxshilik uchun bo'lgan maxfiy so'z to'g'risida. Ularning yo'shirin suhbatining to'lisida xayriyat yo'qdir. Faqat sadiqaga yoki yaxshilikqa yoki kishilarni aplashtirishga amr qilgan kishilarning yo'shirin suhbati buningdan mustasno. Imom Ahmad Aqabaning qizi Ummu Kulsumning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini angladim.
Kishilarning orliqini yaxshilash uchun yaxshi so'zni ko'ptirgan yoki yaxshi gapni qilgan kishi yolg'onchi hisoblanmaydi. Ya'ni kishilarning orliqini yaxshilash uchun yolg'ondan gaplarni qilgan bo'lsa, u kishi yolg'on aytgan hisoblanmaydi. Ummu Gulsum mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalomning tövendagi 3 ishdan boshqa ishda kishilarning yolg'on aytishiga ruxsat qilganligini anglamadim. Birinchi, urushda. Ya'ni urushda o'zlariga qayerga mang'anligini dushmanning yoki munofiqlarning bilib qolmaslik uchun bu tarafga mangamiz deb qo'yib boshqa tarafga mangsa yolg'onchi hisoblanmaydi. Yana bir rivoyatda zolim podsho yoki zolim hukumatga yolg'on aytsimi bo'ladi deb bayon qilingan. Ikkinchi, kishilarning orliqini yaxshilashda. Uchinchi, ayolning o'zaro qilishgan so'zlarida. Ya'ni ayol birisining ko'nglini uchun yolg'on aytsin bo'ladi. Masalan, birisi birisining bek yaxshi ko'rmasimi, men seni yaxshi ko'raman yoki chiroyli bo'lmasimi, sen bek chiroyli degan so'zga o'xshash. Ammo bir-biriga xiyonat qilish, aldash uchun yolg'on so'zlash durust emas. İmam Ahmad mundaq deydi: Aqabaning qizi Ummu Kulsum Payg'ambar alayhissalomga bay'at qilgan, Madinaga hijrat qilgan ayollardandir. Bu yerda bu hadisning ishonchli bir ayoldan rivoyat qilinganligini ta'kidlamoqchi. İmam Ahmad Abu Dardadan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi: Men sizlarga ro'zining, namozning va sadaqa qilganning darajasidan katta bir ishni xabar beraymi? Ular ha, ey Allohning payg'ambari dedi. Payg'ambar alayhissalom u ish yomonlashib qolgan ikki odamning orliqini yaxshilashdir. Ammo yomonlashib qolgan ikki odamning orliqini buzish ularni o'ltirganga o'xshashdir dedi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Kimki u ishlarni Allohning roziligini tilash yo'lidan qildikan, uningga buyuk ajr ato qilamiz. Payg'ambar alayhissalom bilan qarshilashgan va mu'minlarning yo'liga ergashmaganlarning oqibati to'g'risida. Kimki o'ziga mo'jizlar orqali to'g'ri yo'l aniq bo'lgandan keyin payg'ambarga, ya'ni uning amriga muxolifatchilik qiladi ekan, mu'minlarning yo'lidan g'ayriga ergashadi ekan, uni o'z yo'liga qo'yib beramiz. Ya'ni payg'ambar alayhissalom elib kelgan yo'lning haq ekanligi oshkor bo'lgandan keyin qasddan boshqa yo'lga menish va mu'minlarning yo'lidan boshqa yo'lga ergashish payg'ambar alayhissalom elib kelgan haqiqatga va mu'minlarning birlikka kelgan fikriga qarshilik qilish bo'ladi. Chunki mu'minlar birlikka kelgan masalalar xatolikdan xolidir. Alloh taolo u kishilarga o'zining bu so'zi bilan tahdid soldi. Uni oxiratda jahannamga kirgizamiz. Jahannam nimdega yomon joy? Bu haqda Alloh taolo mundaq deydi: Bu Qur'onni inkor qilganlarni men qo'yib etgan. Ularni to'ydirmasdan asta-asta halokatga yuzlantiramiz. Sura Qalam 44-oyat to'g'risida. Ular haqdan burilib ketgandan keyin Alloh ularning dillarini hidoyatdan burib etdi. Sura Sab 5-oyatning bir qismi. Ularni gumrohliklarida tangirqab yurishga qo'yib Sura Al-Imron 110-oyatning bir qismi. Ya'ni do'zax uning oxiratga o'rni qilindi. Chunki to'g'ri yo'ldan chiqib ketgan kishi uchun qiyomat kuni do'zaxdan boshqa bir yerga yo'l topilmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh farishtalarga aytidi: Zulm qilguvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mashargohga to'planglar. Ondan ularni do'zaxning yo'liga boshlanglar. Sura Saffat 22-23-oyatlar. Gunohkorlarni do'zaxni ko'rib, uningga kirdiganligiga jazm qiladi. Do'zaxdan qochadigan joy topolmaydi. Sura Kaf 53-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh o'ziga biror narsadan sherik keltirilishini, ya'ni mushriklik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqasini Alloh o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Kimki Allohga sherik keltiradigan, u haqiqatan qattiq ozg'on bo'ladi. Ular, ya'ni mushriklar, Allohni qo'yib faqat o'zlari tishi nomlar bilan atib olgan butlarga ibodat qiladi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qiladi. Allah shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Shayton aytdi: Men albatta sening bandalaringdan muayyan sondagilarni egallayman. Shundaqla cho'qim ularni ozdiraman. Ularni xom xiyol qildiraman. Ya'ni hayot uzun, qiyomat, hisob ilish yo'q degandek botil aqidalarni ko'ngliga solaman. Ularni cho'qim chahribaylarning butlarga nazar qilib, belgi uchun quloqlarini yerishga buyurayman.
Ularni cho'qim Allohning mahluqotini o'zgartirishga, ya'ni qullarni aqti qilish, ularga man o'ydirishga o'xshash ishlarga buyurayman. Kimki Allohni qo'yib shaytonni do'st tutgan, u dunyo va oxiratda ochiq ziyon tortgan bo'ladi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni beradi va ularni xomxiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onni va'da qiladi. Ana shularning boradigan joyi jahannamdir. Ular jahannamdan qochadigan joy topa olmaydi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turadigan jannatlarga kirgizamiz. Ular jannatda mangu qoladi. Allohning va'dasi haqdir. Allohdanmi rost so'zlik kim bor? Ya'ni Allohdanmi rost so'zlik hech ahdi bo'lmaydi. Sura Nisa 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122 oyat to'g'risida. Allah Taalaga sherik keltirishning kechirilmaydiganligi va mushriklarning amaliyotda shaytonga ibodat qildiganligi to'g'risida. Allah o'ziga biror narsaning sherik keltirilishini, ya'ni mushriklik gunohini albatta mag'firat qilmaydi. Buningdan boshqani Allah o'zi xohlagan odamga mag'firat qiladi. Bu oyatga munosabatli mazmun va hadislar bu suraning 5-dagi 48-oyatda bayon qilindi. Kimki Allah sherik keltiradigan, u haqiqatan qattiq ozgan bo'ladi. Ya'ni kimki Allah sherik keltiradigan, haqiqatan u haq yo'ldan boshqa yo'lga mangan, to'g'ri yo'ldan ezib yiroqlashib ketgan, o'zini o'zi halok qilgan, dunyo va oxiratda ziyon tortgan, shuning bilan dunyo oxiratning baxt saodatidan quruq qolgan bo'ladi. Ular ya'ni mushriklar Allohni qo'yib faqat o'zlari tishi nomlar bilan atib olgan butlarga ibodat qiladi. Bu oyat to'g'risida Juvaybar Zakhakning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mushriklar, farishtalar haqiqatan Alloh taolaning qizlaridir. Bizning ularga ibodat qilishimiz ularning bizni Alloh taolaga yaqinlashtirishi uchundir deydi. Shuning bilan ular farishtalarni ibodat qilgan bir narsa qilib oldi. Ular farishtalarni qizlar deb o'ylab qoldi va farishtalarni o'zlariga hukm qilguvchi qilib oldi. Uning agishdi. Ular farishtalarni biz ibodat qilgan Alloh taolaning qizlari dedi. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi. Aytib beqinglarchi, Lat, Uzza va 3-chi bo'lgan manatlar Alloh taolada kuch-quvvatga egami? Sura Najm 19-20 oyatlar. Ular marhamatlik Allohning bandalari bo'lgan farishtalarga qiz deb e'tiqod qildi. Sura Zuhruf 19-oyatning bir qismi. Ular Alloh bilan jinlarning orasida xudobachilik bor deb o'yladi. Sura Saffat 158-oyatning bir qismi. Faqat Allohning ibodatidan bosh tortgan shaytonga ibodat qiladi. Ya'ni shayton ularni ibodat qilishga buyuradi va ibodat qilishni chiroyli ko'rsatadi. Ular amaliyotda shaytonga ibodat qiladi. Alloh taolo insonlarni shaytonga ibodat qilmaslikqa tavsiya qilib bundoq deydi. Sizlarga payg'ambarlarim orqali ey odam bolalari, shaytonga cho'qinmanglar, u haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir deb tavsiya qilmadimmi? Sura Yasin 60-61-oyat to'g'risida. Va Alloh taolo qiyomat kuni mushriklarning dunyoda farishtalarga ibodat qildik degan da'vosini, farishtalarni inkor qilganligidan xabar berib mundoq deydi. Ular bizga cho'qinmaydi, balki jinga cho'qinadi. Ularning to'lisi jinga iymon keltiradi. Sura Saba 41-oyatning bir qismi. Alloh taolo shaytonni rahmatidan yiroq qildi. Shayton aytdi: "Men albatta sening bandalaringdan muayyan sondakilarni egallayman." Muqotil ibn Hayyan mundoq deydi: Her 1000 odamning 999 do'zaxda, biri jannatda bo'ladi. Shundaqla cho'qim ularni ozdiraman, ularni xom xiyol qildirman. Ya'ni hayot uzun, qiyomat elish, hisob elish yo'q degandek botil aqidlarni ko'ngliga solaman. Ya'ni keyincha tavba qilib olsangmi bo'ladi deganga o'xshash xom xiyollarni qildirman. Ularni cho'qim chahar paylaning, butlarga nazar qilib belgi uchun quloqlarini yerishga buyurayman. Ularni cho'qim Allohning mahluqotini o'zgartirib o'tishga, ya'ni qullarni aqti qilish, ularga man o'ydirishga o'xshash ishlarga buyurayman. Bu oyatning ma'nosi haqida Hasan ibn Abu Hasan Basri mundoq deydi: Shayton bu so'zdan kishilarning u yerlariga bir narsa chektirman, ya'ni har xil narsalarni badanlariga chekib olganini demakchidir. Alloh taolo shunday qilgan kishini rahmatidan yiroq qiladi, yiroq qilsin.
Sahih Buxoriyda Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Alloh taolo bendiga bir narsa chekuvchilarga va chektiruvchilarga, tuklarini yo'lg'uvchilarga, chiroyli bo'lish uchun tishlarining oraliqlarini ekeklatish orqali shalon qilg'uvchilarga, agar ayollarga soqol yoki burut unib qolgan bo'lsa, buni yulsa bo'ladi. Ammo qishin terish, qosh chektirish yoki yuzlarining boshqa yerlaridagi tuklarni terishga bo'lmaydi. Agar tishdagi kasal yoki biror qandoq ayb bo'lsa, davo qilsa, bu uning ichiga kirmaydi. Ve Allah Teala'nın mahlukatlarını o'zgartuvchilarga Allah la'nat qildi. Ya'ni bu ishlarning hammasi haromdir. Yana bir rivoyatda Abdullah shundoq qiluvchilarga o'zi la'nat o'qiydi. Abdullahning bu so'zi bir ayolga yetib bordi. U ayol kelib, "Sen undoq qiluvchilarga la'nat o'qibsan" deydi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu o ayolga mundoq deydi: "Men payg'ambar alayhisalom la'nat etgan kishilarga la'nat etmamdiman." U ayol men payg'ambar alayhissalomning "Ben la'nat o'qigan kishilar la'nat o'qinglar" deganini anglamagan-go deydi. Abdullah sen Allah Teala'nın payg'ambar sizlarga bergan ilonlar, payg'ambar cheklagan narsani cheklaninglar. Sura Hashr 7-oyatning bir qismi degan oyatni anglamaganmi deydi. Kimki Allohni qo'yib shaytonni do'st tutgan, u dunyo va oxiratda o'p-o'chiq ziyon tortgan bo'ladi. O ziyonning o'rnini to'ldirg'il bo'lmaydi. Shayton ularga yolg'on va'dalarni beradi va ularni xomxiyolga soladi. Ya'ni amalda ishga oshmaydigan orzularni ko'ngliga soladi. Shayton ularga faqat yolg'onlar va'da qiladi. Bu amaliyotdan berilgan xabardir. Chunki shayton o'zining yaqinlariga yolg'on va'da beradi va ularning dunyo oxiratda shaksiz g'alaba qozonadiganligini ularga xomxiyol qildiradi. Haqiqatan shayton yolg'on aytquchidir. Shayton ularga faqat yolg'onlar va'da qiladi. Alloh taolo bu vaqtda shaytonning va uning bagashkuchilarining qiyomat kunidagi ahvolidan xabar berib mundoq deydi: "Ish bitganda, ya'ni hisob tugab, jannatiylar bilan do'zaxiylar ayrilib bo'lganda, shayton Alloh haqiqatan sizlarga itoat qilg'uvchini mukofotlash, osiylik qilg'uvchilarni jazolashdan iborat rost va'dani qilgan edi. Va'dasiga vafo qildi. Men sizlarga o'lgandan keyin tirilish, savob, jazo deganlar yo'q deb yolg'on va'da qilgan edim. Va'damga xiloflik qildim. Sizlarga mening kufrga, gunohga, zo'rlig'ida hukmronligim bo'lgani yo'q. Men sizlarni faqat gumrohlikqa da'vat qilaman. Sizlar da'vatimni qabul qildinglar. Shuning uchun meni ayblamanglar. O'zinglarni ayblanglar. Men sizlarga yordam berib, sizlarni qutqiza olmayman. Sizlarmi menga yordam berib meni qutqiza olmaysizlar. Men sizlarning burun meni Allohga ibodatda sherik qilganliklarini e'tirof qilmayman. Shubsizki, zolimlar cho'qim qattiq azobga duchor bo'ladi deydi. Sura İbrahim 22-oyat. Ana shularning boradigan joyi jahannamdir. Ular jahannamda qochadigan joy topolmaydi. Mo'minlarning mukofoti to'g'risida Allah Teala baxtli, yaxshi kishilarning ahvolini va ularga oxiratda beriladigan iltifotlarini bayon qilib mundoq deydi: "Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarni ostidan o'stanglar eqib turgan jannatga kirgizamiz." Ya'ni ular chin dillari bilan ishondi. Buyurilgan yaxshiliklarga butun vujudi bilan amal qildi. Cheklangan yomon ishlardan yondi. Ular jannatda mangu qoladi. Allohning va'dasi haqdir. Allohdanmi rost so'zli kim bor? Ya'ni Allohdanmi rost so'zlik hech ahdi bo'lmaydi. Ya'ni so'zida va xabar berishda Alloh taoladan rostchil zot yo'q. Uningdan boshqa ibodatga loyiq zot yo'q va uningdan boshqa parvardigor yo'q. Payg'ambar alayhissalom xutbasida mundoq deydi: "Eng rostchil so'z shaksiz Alloh taolaning so'zidir. Eng yaxshi hadiya Muhammad alayhissalomning hadiyasidir. Eng yomon ishlar dinda yangidan paydo bo'lgan ishlardir. Yangidan paydo bo'lgan ishlarning hammasi bid'atdir. Hamma bid'at ozg'unlikdir. Hamma ozg'unlikning oqibati do'zaxdir." Bismillahirrohmanirrohim. Allah va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimki biror yomonlik qiladi ekan, bu uning uchun dunyo yoki oxiratda jazolandi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ayollardan mo'min bo'lib turib yaxshi ishlarni qilganlar jannatga daxil bo'ladi. Ularga qilcha zulm qilinmaydi. Ya'ni ularning qilgan amallarining savobi qilcha kamaytirilmaydi.
Yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirgan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalni xolis Alloh uchun qilgan, botil dinlardan buralgan holda Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi? Allah İbrahimni do'st tutdi. Osmonlardagi, zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir, bandalaridir, maxluqotlaridir. Allah hamma narsani to'liq bilguchidir. Sura Nisa 123, 124, 125, 126 oyat to'g'risida. Futuq qozonish orzu bilan emas, balki yaxshilar bilan bo'ldiganlik to'g'risida. Qatada mundoq deydi. Bizga mundoq deb bayon qilindi. Musulmonlar bilan ahli kitoblar o'zaro faxrlanib, ahli kitoblar bizning payg'ambarimiz va kitobimiz sizlarning payg'ambaringlar va kitobinglardan burun kelgan. Shunga biz Alloh taologa sizlardan bekrak yaqindirmiz deydi. Musulmonlar biz Alloh taologa sizlardan bekrak yaqindirmiz, chunki bizning payg'ambarimiz hamma payg'ambarlarning oxirgisi, kitobimiz bo'lgan Qur'on burunqi hamma kitoblarga hukmronlik qilguchidir deydi. Shuning bilan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Kimki bir yomonlik qildi ekan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ya'ni Alloh taolo musulmonlarning o'zlari bilan qarshilashgan boshqa dindagi kishilarga keltirgan paketlarini isbotladi. Sudi, Masruh, Zaghaq va Abu Salih qatorliqlardanmi shuning o'xshash rivoyat qilindi. Ham Avfi bu oyatning tushish sababi to'g'risida Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Samaviy dinlarga ishonadigan kishilar jidallashib qoldi. Tavratga ishonadigan yahudiylar kitobimiz Tavrat kitoblarning eng yaxshirog'i va payg'ambarimiz Musa alayhissalom payg'ambarlarning eng yaxshirog'i dedi. Injilga ishonadigan xristianlarmi shuningdek dedi. Musulmonlar bo'lsa islomdan boshqa haq din yo'q. Bizning kitobimiz ilgirki hamma kitobning hukmini amaldan qoldirdi. Bizning payg'ambarimiz butun payg'ambarlarning oxirgisi. Biz sizlarning kitoblaringizga ishonishga va bizning kitobimizga amal qilishga buyurildik dedi. Ondan Alloh taolo ularning orliqida hukm chiqarib mundoq deydi. Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Bu oyatning ma'nosi din degan diniy qiyofatga kirilish va orzu qilish bilan bo'lmaydi, balki u dillarga o'rnishish va amal ibodatda ifodalanish bilan bo'ladi. Bir narsaga erishishni umid qilgan kishi u narsani da'vo qilish bilan erisholmaydi. Bir kishi o'zininkini rost deb da'vo qilish bilanla toki uningga Alloh taolo tarafidan bir paket bo'lmoqcha uning so'zi rost deb qaralmaydi. Alloh va'da qilgan savob sizlarning quruq orzuyinglar va ahli kitobning quruq orzusi bilan qo'lga kelmaydi. Do'zaxdan qutulish sizlargami va ulargami orzu qilish bilan bo'lmaydi. Balki Alloh taologa bo'ysunish payg'ambarlari orqali yo'lga qo'yilgan dinga ergashish orqali bo'ladi. Alloh taolo bu oyatning keyinidilla mundoq deydi. Kimki bir yomonlik qildi ekan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Kimki zarrachilik yaxshi ish qiladi ekan, uning mukofotini ko'radi. Kimki zarrachilik yomon ish qiladi ekan, uning jazosini tortadi. Sura Zalzala 7-8 oyatlar. Bu oyat tushganda nurg'unlagan sahobalarga eg'ir kelganligi rivoyat qilindi. Ibn Abu Hatim Aisha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Allohning payg'ambari Qur'onning ichidagi sahobalarga eng eg'ir kelgan oyatni bilaman deganimda payg'ambar alayhissalom Aisha u qaysi oyat dedi. Men kimki bir yomonlik qiladi ekan, buning uchun dunyoda yoki oxiratda jazolandi degan oyatdir dedim. Ondan payg'ambar alayhissalom bir odamning qilgan yomonligi uchun berilgan jazosi bir mu'min bandaga kelgan yo'lda ketib puti qayrilib ketgan chog'liq musibatdir dedi. Said ibn Mansur Abu Hurayra radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi degan oyat tushganda bu oyat musulmonlar eg'ir keldi.
Payg'ambar alayhissalom ularga mundoq dedi: "Sizlar to'g'ri yo'lda manginglar. Eng to'g'risini topolmasanglar, unga yaqinlashinglar. Shaksiz bir musulmonga kelgan musibat, hattoki kirib ketgan bir tal tikan va puti qayrilib ketgan chaqliq bir musibatmi, uning qilgan gunohiga kaforat bo'ladi." U o'zi uchun Allohdan boshqa Allohning azobidan qutuldiradigan hech qanday do'st va hech qanday madadkor topolmaydi. Ali ibn Abu Talha Ibn Abbos radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qiladi. U tavba qilsa, Alloh uning tavbasini qabul qiladi. Ayollardan mu'min bo'lib turib, yaxshi ishlarni qilganlar jannatga daxil bo'ladi. Alloh taolo yuqorida yomon ishlarning jazosini, jazoga loyiq bo'lgan kishining u jazoni dunyoda, ya'ni yuqorida bayon qilingandek, u dunyodagi musibatlarga duch keladi. Bu jazoning yengilroqdir va oxiratda tetadiganligini bayon qildi. Biz Allohdan oxiratning jazosini tetiguchilardan bo'lib qilishimizdan panoh tilaymiz. Shundaqla gunohlarimizni kechirib o'tib, bizga dunyo va oxiratda xotirjamlik ato qilishini tilaymiz. Bu yerda iymoni bo'lsa, mayli u kishi er yoki ayol bo'lsin, ularga rahmat qilib, yaxshi ishlarini qabul qilganligini, ularni jannatga kirgizganligini va ularning qilgan yaxshiliklarining ajrini qilcha zulm qilmay to'liq berganligini bayon qildi. Yaxshi amallarni qilgan holda o'zini Allohga topshirgan, ya'ni Allohning amriga bo'ysunib, amalini xolis Alloh uchun qilgan, botil dinlardan buralgan holda Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi? Ya'ni u o'zining qilgan amal ibodatlarida Alloh taolaning uningga yo'l qo'yib bergan hukmlariga va o'zining payg'ambari orqali avatgan to'g'ri yo'l va haq dinga ergashib ixlosmand bo'lmasa va shariatga bo'ysunmasa, ya'ni uningda bu ikki xislat tepilmasa, u kishining qilgan amal ibodati to'g'ri bo'lmaydi. Amal ibodatning sirtqi ko'rinishi shariatga ergashish bilan to'g'rilansa, ichki jihatda ixlosmand bo'lish bilan to'g'rilandi. Amal qachonki bu ikki ishning biridan ayrilsa, u buzilib ketadi. Kimki ixlosni yo'qotsa, u munofiqdir. Munofiq bo'lsa, qilgan amalini kishilarga ko'rsatish maqsad qilgan kishidir. Shariatga ergashishni tashlasa, u ezib ketguchidir. Bu ikki xislat yaxshiliklari qabul qilinadigan va yomonliklari kechiriladigan mu'minlardan birla vaqtda tepiladi. Shun Alloh taolo mundoq deydi: "Ibrohimning diniga ergashgan kishidan diniy jihatda yaxshiroq odam bormi?" Ular, ya'ni Ibrohimning diniga ergashganlar, Muhammad alayhissalom va uningga qiyomat kunigacha ergashganlardir. Bu vaqtda Alloh taolo mundoq deydi: "Ibrohimga eng yaqin bo'lganlar shubhisizki Ibrohimning zamonida va uningdan keyin uningga, ya'ni uning yo'liga ergashganlardir. Bu payg'ambar, ya'ni Muhammad alayhissalomdir. Bu payg'ambarning ummati bo'lgan mu'minlardir. Alloh mu'minlarning madadkoridir." Sura Al-Imron 68-oyat. Ondan sana batil dinlardan haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi Ibrohimning diniga ergashgan. Ibrohim mushriklardan emas edi deb vahiy qildik. Sura Nahl 123-oyat. İbrahim alayhissalomning Allohning do'sti ekanligi to'g'risida. Alloh Ibrohimni do'st tutdi. Bu Ibrohim alayhissalomga ergashishga texim rag'batlantirishdirki, chunki Ibrohim alayhissalom kishilar ergashadigan dinning diniy peshvodir. U bandalar Alloh taologa yaqinlashadigan nuqtasining eng yuqorisiga yetgan edi. U ya'ni yaqinchilik darajalarining eng yuqorisi bo'lgan do'stlik darajasiga yetdi. İbrahim alayhissalomning shu darajaga yetishi Parvardigoriga qilgan amal ibodatlarining ko'pligidan qo'lga kelgandir. Alloh taolo Ibrohim alayhissalomning amal ibodatini to'liq qilganligi haqida mundoq deydi: "Ibrohim vafodor kishi edi. Bir gunohkor odam yana birovning gunohini ko'tarmaydi. Ya'ni birov boshqa birovning gunohi tufaylidan jazoga tortilmaydi." Sura Najm 37-38-oyatlar. O'z vaqtida Ibrohimni Parvardigori bir qancha amirlar, ya'ni shariat takliflari bilan sinadi. Sura Baqara 124-oyatning bir qismi. İbrahim haqiqatan yaxshi xislatlarni o'zlashtiruvchi, peshvo, Allohga itoatmand, botil dinlardan haq dinga buralg'uchi, ya'ni haq dinga e'tiqod qilg'uchi edi. U Allohga sherik keltiruvchilardan emas edi. Sura Nahl 120-oyat. Imom Buxoriy Amr ibn Maymunaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Muoz Yamanga kelganda ularga bomdod namozi o'qib berib, Alloh Ibrohim do'st tutdi degan oyatni o'qigan edi. Ularning ichida bir kishi qo'pib,
Undaqda İbrahim alayhissalomning onasi shodlanibdi dedi. İbrahim alayhissalom Alloh taolo yaxshi ko'radigan va rozi bo'ladigan amal ibodatni qilg'achqa Alloh taolo uni nihoyat yaqin ko'rib, uni o'zining do'sti deb atadi. Şuna İmam Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan hadisda payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligi rivoyat qilingan. Alloh taologa hamd sana aytib bo'lgandan keyin, ey xaloyiqlar, agar men yer yuzidan bir kishini do'st tutmoqchi bo'lsam, albatta Abu Quhofaning o'g'li Abu Bakrni do'st tutdim. Lekin sizlarning hamrohinglar, ya'ni İbrahim alayhissalom Alloh taoloning do'stidir. Yana bir rivoyatda mundoq deyilgan: shak shubhisizki Alloh taolo meni İbrahim alayhissalomni do'st tutgandek do'st tutdi. Osmonlardagi, zimindagi shaylarning hammasi Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir. Bandalaridir, mahluqotlaridir. Ya'ni hamma narsa Alloh taolaning mulkidir. Alloh ularning orasida xohlagancha hukm chiqaradi. Uning hukmini hech kim rad qila olmaydi, ham qarshi tura olmaydi. U zot katta, qudratli, adil, hikmatli ish qiluvchi va mehribon bo'lganligi uchun qilgan ishidan so'ralmaydi. Allah hamma narsani to'liq bilguchidir. Alloh taolaning ilmi hamma narsani o'z ichiga olgan, hech narsa uning ilmidan sirtda qolmaydi. Osmon zimindagi zarra chog'liq va uningdan kichik yoki cho'ng narsa bo'lsin, hech qaysisi Alloh taolaning bilishidan chetda qolmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, sendan ayollar to'g'risida fatvo so'raydi. Aytqinki, ular to'g'risida Alloh sizlarga fatvo beradi. Qur'onda sizlarga tilovat qilinadigan ayollarning marosiga oid oyatlarmi fatvo beradi. Shundoq yetimlar to'g'risida fatvo beradiki, ularning tayin qilgan marosini bermaysizlar. Ularning marosi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erga bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo beradi. Bo'za qilingan bolalarning haqqini berishinglar va yetimlarga haqqani bo'lishinglar haqida fatvo beradi. Ayollarga va yetimlarga qanday yaxshilik qilsanglar, shubhisizki Alloh uni bilib turadi. Ya'ni shuning asosan Alloh sizlarni mukofotlaydi. Sura Nisa 127-oyat to'g'risida. Yetim qizlarning hukmi to'g'risida. İmam Buxoriy Ayşe radhiyallohu anhaning Alloh taolaning ey Muhammad, sendan ayollar to'g'risida fatvo so'raydi. Aytqinki, ular to'g'risida Alloh sizlarga fatvo beradi. Qur'onda sizlarga tilovat qilinadigan ayollarga marosiga oid oyatlarmi fatvo beradi. Shundaqla yetimlar to'g'risida fatvo beradiki, ularning tayin qilgan marosini bermaysizlar. Ularning marosi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erga bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo beradi. degan oyati haqida mundoq deganligini rivoyat qiladi. Qishida yetim qiz bor kishi u qizga igdorchilik qiladigan merosxo'rdir. Haqiqatan u qizning hurmatchilik mol-mulki bo'lsa-mu, u qiz uningdan sherik bo'ladi. U kishi qizni ilishga qiziqadi va uning boshqa birisining ilib u kishining mol-mulkiga u qiz sherik bo'lgandek sherik bo'laverishini yomon ko'rdi. Shunga u kishi u qizni boshqa birisi bilan to'y qilishdan to'sidi. U kishi to'g'risida yuqoridagi bu oyat tushdi. Ibn Abu Hatim Aysha radhiyallohu anhaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Bu oyatdan keyin yana bir suraning 5-idagi agar yetim qizlarga o'ylanib adil muomalada bo'la olmasliklaringlardan, ya'ni tarbiyanglarda biror yetim qiz bo'lib, uningga shu qizga barobar turadigan qizga beriladigan mahrni berolmasliklaringlardan qo'rqsanglar, Sura Nisa 3-oyatning bir qismi. degan oyatdan keyin kishilar yetim qizlar to'g'risida payg'ambar alayhissalomdan fatvo so'rashdi. Buningga qarta Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Aysha radhiyallohu anha mundoq deydi: Bu oyatga Alloh taolo Qur'onda sizlarga tilovat qilingan deb keltirgan narsadan suraning 5-idagi Alloh taolaning agar yetim qizlarga o'ylanib adil muomalada bo'lolmasliklaringlardan, ya'ni tarbiyanglarda biror yetim qiz bo'lib, uningga shu qizga barobar turadigan qizga beriladigan mahrni berolmasliklaringlardan qo'rqsanglar, Sura Nisa 3-oyatning bir qismi degan oyatda maqsad qilingandir. Ularning marosi qo'limizdan chiqib ketib qoladi deb ularni erg bermaysizlar. Ya'ni mundaq qilmasliklaringlarga fatvo berdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Aysha radhiyallohu anha mundoq deydi: Sizlarning biringlar o'zining tarbiyasi ostidagi yetim qizning mol-mulki oz va chiroyi sat bo'lsa, uni ilishdan voz kechadiganligi uchun yetim qizlarning mol-mulki va chiroyliklariga qiziqib ularni olmoqchi bo'lgan kishilar ularga to'liq to'yliq bermaguncha ularni ilishdan to'sildi. Bu so'z Sahih Buxoriy va Muslimda keltirilgandir.
Bunun xulası məzmuni mundaq. Bir kişinin tərbiyəsində yetim qız bolsa, yəni atası ölüb qalğan qızını birisi öz tərbiyəsiga alsa, o kişinin o qızını elishi halal boludu. Bəzida o kişi o qızını elishqa qiziqidi. Allah Taala o kişini o qızga o'xshab ketadigan qizlarga beriladigan to'yliqni berishga buyurdi. Agar u undaq qilmasa, ya'ni o qizga boshqalarga beriladigan to'yliqning barobarida to'yliq bermasa, uningdan boshqa qizni olsin. Haqiqatan Allah Taala uning rizqini kenglik qilib berdi. Bu surning beshidagi birinchi oyatning ma'nosidir. Ba'zida o kishi yetim qiz sat bo'lganligi uchun uni ilishga qiziqmaydi. Undaqda o kishining o'zi bilan yetim qizning oralig'idagi mol-mulkka boshqa birisining sherik bo'lishidan qo'rqib, yetim qizni boshqalar bilan to'y qilishdan cheklashni Alloh taolo osh qizga ega bo'lg'ichini to'sdi. Bu haqda Ibn Abu Talha, Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning shundoq yetimlar to'g'risida fatvo beridiki, ularning tayin qilgan marosini bermaysizlar degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Islom kelishdan ilgari zamonda u tarbiyasi ostida yetim qiz bor kishi kiyimini uning ustiga tashlab qo'yadi. Shuning bilan bir kishi menga o qiz bilan to'y qilishga qodir bo'la olmaydi. Agar yetim qiz chiroyli bo'lsa, kiyimini tashlab qo'ygan kishi uningga qiziqsa, uning bilan to'y qilib, qizning mol-mulkini yavolatdi. Agar o qiz sat bo'lsa, yetim qizning toki o'lguchilik boshqalar bilan to'y qilishini cheklaydi. U o'lgan hamon uning mol-mulkiga marosxo'rlik qiladi. Allah Taala buni harom qilib to'sdi. Bo'za qilingan bolalarning haqqini berishinglar. Ular islom kelishdan burungi zamonda kichik bolalarga, qiz ayollarga miros bermaydi. Shu Allah Taala mundaq qilishdan to'sib va har biriga tegishli mirosni bayon qilib mundaq deydi. Bir erga ikki ayolning hassisi tegidi. Sura Nisa 11-oyatning bir qismi. Mayli kichik yoki cho'ng bo'lsin. Said ibn Jubayr va uningdan boshqalarmi bu oyatning ma'nosi haqida mo'shuningdek dedi va yetimlarga haqqani bo'lishinglar haqida fatvo berdi. Bu oyatning ma'nosi haqida Said ibn Jubayr mundaq deydi. U yetim qiz chiroyli va mol-mulki ko'p bo'lsa, sizlar uni amranglarga ilib va ezilgandek chiroyli bo'lmasmi va mol-mulki bo'lmasmi uni amranglarga ilib ezizlanglar. Ayollarga va yetimlarga qandoq yaxshilik qilsanglar, shubhisizki Alloh uni bilib turadi. Ya'ni shuning asosan Alloh sizlarni mukofotlaydi. Bu yaxshi ishlarni qilishga va buyruqqa bo'ysunishga rag'batlantirishdir. Chunki Alloh taolo ularning hammasini bilguchidir va uningga to'liq mukofot berguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuz o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishish uzilib ketishdan yaxshi. İnsanlarning tabiatiga bexillik singib ketgan. Agar ayollaringlarga yaxshilik qilsanglar, ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh sizlarni mukofotlaydi. Alloh haqiqatan qilmishinglardan xabardordir. Qancha tirishsanglarmi, ayollaringlarga muhabbatda va dilning moyilligida barobar muomalada bo'lishga hargiz qodir bo'la olmaysizlar. Shuning uchun birisiga butunlay moyil bo'lib, ikkinchisini eri bordekmi emas, yo'qdekmi emas, isib qo'yilgan ayoldek tashlab qo'ymanglar. Agar bu jihatdagi qusurlaringlarni tuzatsanglar, ya'ni ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh albatta sizlarga mag'firat qiladi, rahim qiladi. Agar ikkisi uzishib ketsa, Alloh o'z fazli bilan ularning birisini ikkinchisidan behojat qiladi. Allohning fazli kengdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Sura Nisa 128, 129, 130-oyat to'g'risida. Erning ko'ngilsiz bo'lib qolganligiga munosabatli hukmlar to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda ayolning ahvollaridan xabar berdi. Bu ahvol shulardan iboratki, gohi ayoldan yuz o'rgan, gohi ayol bilan yarashib qolgan va gohi ayolidan ayrilib ketadigan ahvollardir. Birinchi holatda ayol erining o'zidan yuz o'rishidan qo'rqsa, erining ustiga vojib bo'lgan o'zining chiqimini, kiyim berish yoki uy tutib berish va uningdan boshqa haqlarining hammasini yoki uning ba'zisini erning zimmasidan saqit qilib olsa, ermi uning qo'shilsa, bu ikkisiga hech qanday gunoh bo'lmaydi. Bir ayol erining o'zini taloq qilib dishidan ensirsa, erining uni qo'yib etmaslik sharti bilan u ayol erining ustidagi yuqorida so'zlangan haqlarining hammasini yoki ba'zisini saqit qilib olsa bo'ladi. Ya'ni men yuqoridagi haqlarning hammasini yoki ba'zisini sendan talab qilmayman, meni qo'yib etmagan deb kelsa bo'ladi.
Bu kelishimda ularning har ikkisiga hech qanday gunoh bo'lmaydi. Ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishish uzilib ketishdan yaxshi. İnsanlarning tabiatiga bexillik sig'ib ketgan, ya'ni yarashib ayrilib ketgandan yaxshidir. Abu Davud Tayalisi İbn Abbas radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Savda payg'ambar alayhisalomning o'zini taloq qilishdan qo'rqib, "Ey Allohning payg'ambari, meni taloq qilmaslar. Men kunimni Aisha radhiyallohu anha o'tinib beray. Mening navbatim kelgan kuni sizlar Aisha radhiyallohu anhaning uyida bo'lsizlar" dedi. Payg'ambar alayhisalom shunday qildi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuzi o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. İbn Abbas radhiyallohu anhu mundaq deydi: "Bu ikkisi bir narsaga kelishsa durust bo'ladi." İmam Buxoriy va Muslim Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Zam'aning qizi Savda qirib qolganda, o'zining navbati kelgan kunni menga o'tinib berdi. Shuningdek, keyin payg'ambar alayhisalom Savdaning navbati kelganda mening qishimda bo'ldi. İmam Buxoriy Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kishining amrida uning bilan ko'p bir yerda bo'lolmaydigan bir qari ayol bo'lib, u kishi undan ayrilib ketishni xohlaydi. U ayol men to'g'riliq sening xohlaganingcha bo'lsin, ya'ni sen menga yaqinlashmasangmi mayli, lekin meni taloq qilib etmagin dedi. Shuning bilan bu oyat tushdi. Agar biror ayol erining ko'ngilsiz bo'lishidan yoki yuzi o'rishidan andish qilsa, ularning o'zaro kelishishi hech gunoh emas. Kelishishning ayrilib ketishdan yaxshi ekanligi to'g'risida. Kelishish uzilishib ketishdan yaxshi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'no mundaq deganligini rivoyat qiladi. Er kishi ayoli bilan ayrilib ketish bilan ketmaslikning uning o'z ixtiyoriga qo'yildi. Agar er kishi ayoliga ko'ngilsiz bo'lib qilib, boshqa bir ayolni uningdan ustun ko'radigan bo'lsa, u erning ayolidan ayrilib ketgani yaxshidir. Lekin oyatning ma'nosida mundaq mazmun chiqadi. Xuddi Zam'aning qizi Savda o'zining navbat kunini Aisha radhiyallohu o'tinib berish orqali payg'ambar alayhisalomdan ayrilib ketmay, o'zini uning ayollari qatorida ko'rishga kelishganda, boshqa ayollarning erining ustidagi ba'zi haqlaridan kechishi orqali erning uni taloq qilmaslikka kelishishi ular uchun butunlay ayrilib ketgandan yaxshidir. Payg'ambar alayhisalomning shunday kelishishi ummatiga shu ishning durust bo'lganligini bildirishdir. Alloh taolo er ayolning yarashib qilishi, ajrashib ketishdan yaxshi ko'riladi. Kelishish uzilishib ketishdan yaxshi, balki Alloh taolo taloqni yomon ko'radi. Agar ayollaringlarga yaxshilik qilsanglar, ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh sizlarni mukofotlaydi. Alloh haqiqatan qilmishinglardan xabardordir. Qancha tirishsanglarmi, ayollaringlarga muhabbat va dilning moyilligida barobar muomalada bo'lishga hargiz qodir bo'la olmaysizlar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Ubayda Salmani, Mujahid, Hasan Basri va Zakhak ibn Muzahim qatorliqlar mundaq deydi: "Ey insonlar, sizlar ayollaringlarning orasida hammishda barobar bo'la olmaysizlar. Sizlar ayollaringlarning qishida bir kundan turib, ularning o'ttirisida adillik qila olsanglar, ko'ngillaringlarning ma'lum birsiga bekrak moyil bo'lishida sizlarga hech gunoh yo'q." İmam Ahmad, Abu Davud, Tirmizi, Nasa'i va Ibn Majah qatorliqlar Aisha radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom ayollari orasida, ya'ni kechida ularning qishida yetish ishlarida adillik qiladi. Ondan mundaq deydi: "Ey Alloh, bu mening qila oladigan adil taqsimotimdir. Ya'ni men kechini bo'lishda adillik qila olmayman, ammo sen o'zing ega bo'ladigan, men ega bo'la olmaydigan ishda menga malomat qilmagin." Ya'ni dilimning ayollarimdan birini bakrak yaxshi ko'rishga va berilib ketishga sen ega bo'lasan, men ega bo'la olmayman. Agar ularning biriga bakrak muhabbat bog'lab qolsam, buning uchun menga malomat qilmagin. Shuning uchun birisiga butunlay moyil bo'lib, ikkinchisini eri bordekmi emas, yo'qdekmi emas, isb qo'yilgan ayoldek tashlab qo'ymanglar. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Hasan, Zakhak, Rabi ibn Anas, Sudi va Muqatil ibn Hayyan qatorliqlar mundaq deydi: "Uni eri bordekmi emas, eri yo'q taloq qilingan ayoldekmi emas, tashlab qo'ymanglar." Abu Davud Tayalisi Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhisalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi:
Bir kishining ikki ayoli bo'lsa, u uning biriga bakrak e'tibor bilan muomala qilsa, qiyomat kuni uning bir yeni yo'q holati keladi. Agar bu jihatdagi qusurlaringlarni tuzatsanglar, ya'ni ularga zulm qilishdan saqlansanglar, Alloh albatta sizlarga mag'firat qiladi, rahim qiladi. Ya'ni agar sizlar ishlaringlarni tuzatsanglar, agar ayollaringlarning kechida yetishga odillik qilsanglar, hamma ahvollarda Alloh taoladan qo'rqsanglar, Alloh taolo sizlarning ba'zi ayollaringlarga dillaringlarda moyil bo'lib qolganliklaringlarni sizlardan kechirib o'tadi. Agar ikkisi uzishib ketsa, Allah öz fəzli bilan ularning birisini ikkinchisidan behojat qiladi. Uchinchi holatda ayrilib ketish holatidir. Alloh taolo bu oyatda agar u ikkisi ayrilib ketsa, Alloh taolo ayolga uningdan yaxshiroq bir erni berish bilan, erga uningdan yaxshiroq bir ayolni berish bilan u ikkisini bir-biridan behojat qilganligidan xabar berdi. Allohning fazli kengdir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Sizlardan ilgari kitob berilganlarga, ya'ni Yahudiylar va Nasoralarga va sizlarga Allohga taqvodorlik qilishni tavsiya qildik. Agar kofir bo'lsanglar, kufringlar Allohga ziyon yetkazolmaydi. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohning mulkidir, maxluqotidir. Alloh maxluqotdan behojatdir, madiyaga loyiqdir. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Hamma ishni boshqarishga Alloh yetarlikdir. Ey insonlar, agar Alloh xolisa sizlarni yo'q qilib, o'rninglarga boshqalarni keltirdi. Alloh buning qodirdir. Kimki qilgan amali bilan dunyoning ne'matini tilaydi ekan, uningga aytib qo'yganki, dunyo va oxiratning ne'mati Allohning dargohidadir. Banda o'z Parvardigoridan dunyo va oxiratning ne'matini tilasin. Allah bandalarining so'zlarini anglab turg'uchidir. Bandalarining amallarini ko'rib turg'uchidir. Sura Nisa 131, 132, 133, 134 oyat to'g'risida. Alloh taologa taqvodorlik qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining osmon zaminlarning egisi va u ikkisida hukm chiqaruvchi zot ekanligidan xabar beradi. Shunga o'ziga ibodat qilish bilan taqvodorlik qilish lozimligini ta'kidlab mundaq deydi. Sizlardan ilgari kitob berilganlarga, ya'ni Yahudiylar va Nasoralarga va sizlarga Allohga taqvodorlik qilishni tavsiya qildik. Agar kofir bo'lsanglar, kufringlar Allohga ziyon yetkazolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda Musa alayhissalomning o'zining odamlariga mundaq deganligidan xabar berdi. Agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kofir bo'lib ketsanglarmi, Allohga qilchi ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Alloh albatta hammadan behojatdir, madiyalashga loyiqdir dedi. Sura İbrahim 8-oyatning bir qismi. Payg'ambarni inkor qildi, iymondan yuz o'rdi. Alloh ularning iymoniga muhtoj emasdir. Alloh maxluqotdan behojatdir, madiyaga loyiqdir. Sura Tag'obun 6-oyatning bir qismi. Osmonlardagi va zimindagi shaylar Allohningdir, ya'ni Allohning mulkidir, maxluqotidir. Hamma ishni boshqarishga Alloh yetarlikdir. Ya'ni Alloh taolo har bir insonning nima qilganligini va hamma narsani kuzatuvchi va guvoh bo'lg'uchidir. Ey insonlar, agar Alloh xolisa sizlarni yo'q qilib o'rninglarga boshqalarni keltirdi. Alloh buning qodirdir. Alloh taolo sizlar uningga osiylik qilgan chaqinlarda sizlarni yo'q qilib o'tib, o'rninglarga boshqa kishilarni almashtirishga qodirdir. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Agar sizlar Allohning toatidan yuz o'risanglar, Alloh sizlarning o'rninglarga boshqa bir qavmni almashtirdi. Ular sizlarga o'xshash bo'lmaydi, balki Allohga itoat qiladi. Sura Muhammad 38-oyatning bir qismi. Dunyo va oxiratning ne'mati bordir. Agar Alloh taoladan dunyo oxiratning ne'matini so'rasang, Alloh taolo seni behojat qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ba'zi kishilar, ey Parvardigorimiz, bizga nasibimizni bu dunyodan bergan deydi. Halbuki uning oxiratda yaxshilikdan hech nasibi yo'qdir. Sura Baqara 2-oyatning bir qismi. Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'zisini beramiz. Sura Shura 20-oyatning bir qismi. Biz dunyoni ko'zlaganlar ichidan xohlagan odamga uning xolig'ini emas, bizning xolig'imizni beramiz. Ondan uni oxiratda jahannam bilan jazolaymiz.
Jahannamga u xorlangan, Allohning rahmatidan quvlangan holda kirdi. Kimki oxiratni ko'zlaydi ekan va mu'min bo'lib oxiratga loyiq amallarni qiladi ekan, bundaq odamlarning qilgan amali Allohning dargohida qabul bo'ladi. Bularning va ularning har ikkisiga Parvardigoringning ato qilganidan beramiz. Parvardigoringning ato qilgani hech odamdan man'iy qilinmaydi. Ularning ba'zisini ba'zisidan qolgan qandoq ustun qilganligimizga qarag'in. Ahiret derecelerideki farq albatta texim çoğundur ve üstünlük cihetteki farq ziyade çoğundur. Sıra 18. ayetten 21. ayetkice. Şuna Allah Teala mundaq deydi. Allah bendelerinin sözlerini anlap turğucudur. Bendelerinin emellerini körüp turğucudur. Bismillahirrahmanirrahim. Ey müminler, Xudalık üçün guvahlık berişte özаңlarının ve ata-analarının yoki tuqqanlaringlarning ziyniga guvahlık berishga to'g'ri kelgan taqdirdimi adolatni barpo qilishga tirishinglar. Guvahlık berilguchi boy bo'lsa uning ra'y qilmasdin yoki faqir bo'lsa uning ich ag'ritmasdin. Hamon adil guvoh bo'linglar. Allah sizlardan ularga yaqindir. Ya'ni ularning manfaatining nimada bo'lganligini obdan biladi. Nefs xohishinglarga agishib haqiqatdan burilib ketmanglar. Agar tilinglarni to'lg'isanglar, ya'ni guvohlikdagi pokitni burmasanglar yoki guvohlikdan bosh tortsanglar, mundaqda Alloh haqiqatan sizlarning qilmishinglardan xabardor bo'lib turguchidir. Adolatni bir Sura Nisa 135-oyat to'g'risida. Adolatni barpo qilish va guvohlikda adil bo'lish to'g'risida. Allah Teala bu ayette mümin bendelerini adaletini turg'izishga ve adaletini chetnab ketmaslikka. Ularni Allah Teala'nın yolida malomatxo'rning malomatidan qo'rqmaslikka ve bu yo'lda o'zaro yordamlashishga buyurdi. Yoki faqir bo'lsa uningga ich ag'ritmasdan hamon adil guvoh bo'linglar. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi. Xudolik uchun to'g'ri guvoh bo'linglar. Sura Taloq 2-oyatning bir qismi. Yani guvohlik berish Allah Teala'nın razılığını izlash uchun bo'lsin. Shu chaqda o guvohlik to'g'ri va adil bo'lgan bo'ladi. Shu Allah Teala mundaq deydi. O'zinglarning va ota-onanglarning yoki tuqqanlaringlarning ziyniga guvohlik berishga to'g'ri kelgan taqdirdami, nafs xohishinglarga agishib, haqiqatdan burilib ketmanglar. Guvohlik berilguchi boy bo'lsa, uningga ra'y qilmasdan yoki faqir bo'lsa, uningga ich ag'ritmasdan, hamon adil guvoh bo'linglar. Yani xohishinglar tarafbozlik va kishilarning sizlarni yomon ko'rishi sizlarni ishlaringlarda adolatsizlik qilib silishinglarga sababchi bo'lmasin. Sizlar har qanday ahvolda adolatparvar bo'linglar. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi. Biror qavmga bo'lgan o'chmanlikinglar ularga adil bo'lolmasliklaringlarga sabab bo'lmasin. Dushmaninglarga adil bo'linglar. Bu ya'ni ularga o'chman turib adil bo'lishinglar taqvolikqa eng yaqindir. Sura Maida 8-oyatning bir qismi. Abdullah ibn Ravahaning Xaybarda Yahudilarga degan so'zi buningga munosabatlikdir. Payg'ambar alayhissalom Abdullah ibn Ravahani Xaybarlik Yahudilarning qishig'a ularning mevalarini va ziroatlarini mo'ltirlab kelish uchun avatidi. Yahudilar uning o'zlariga rahim qilishi, ya'ni meva ziroatlarining son miqdorini azaltishi uchun uningga pora bermoqchi bo'ladi. Bu Yahudilarga Allohning nomi bilan qasamki, haqiqatan men sizlarning qishinglarga insonlarning ichida men eng yaxshi ko'radigan kishi Payg'ambar alayhissalomning qishdan keldim. Men sizlarni maymun va cho'chqalarni o'chkirgandan bekrak o'ch ko'raman. Mening Payg'ambar alayhissalomni yaxshi ko'rganlikim va sizlarni o'chkirganlikim mening sizlarga adillik qila olmasligimga sababchi bo'la olmaydi deydi. Yahudilar mushundoq adolat bilan osmon zaminlar barpo bo'lgandir dedi. Bu to'g'risidagi hadisni Alloh xolisa oldimizdagi surada bayon qilamiz. Agar tilinglarni to'lg'isanglar, ya'ni guvohlikdagi pokitni burmasanglar yoki guvohlikdan bosh tortsanglar, yo'shirganlikmi bosh tortganlik bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Guvohlikni yo'shirmanglar. Kimki uni yo'shirdi ekan, haqiqatan uning dili gunohkor bo'ladi. Sura Baqara 283-oyatning bir qismi. Payg'ambar alayhissalom mundaq dedi. Eng yaxshi guvohchi uningdan so'rilishdan burun guvohlik bergan kishidir. Ya'ni guvohlik berish lozim bo'lgan vaqt kelganda uningdan birdan so'rasimi to'g'ri guvohlik bergan kishidir. Birdan so'ramasimi to'g'ri guvohlik bergan kishidir. Shunga Alloh taolo guvohlikni burumlagan va uni yo'shirgan kishiga o'zining bu oyati orqali tahdid soldi.
Allah haqiqatan sizlarning qilmishinglardan xabardor bo'lib turg'uchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey mu'minlar, Allohga, Allohning payg'ambariga va Alloh uningga nozil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgirki Alloh nozil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nozil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Kimki Allohni, Allohning farishtalarini, kitoblarini, payg'ambarlarini va oxirat kunini inkor qiladi ekan, u qattiq ozg'on bo'ladi. Sura Nisa 136-oyat to'g'risida. İman etib bo'lgandan keyin, ya'ni iymon etishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mo'min bandalarining iymonining hamma tarmoqlariga, ya'ni uning hamma shaxchilari va ruknlariga ishonishga buyurdi. Bu hargizmi bir qatim qilgan ishni, ya'ni qaytadan qilish emas, balki uni texmi to'liqlash va uni davomlashtirganlikdir. Xuddi mo'min har qanday namozda bizni to'g'ri yo'lga boshlagan Sura Fatiha 6-oyat. Ne o'qishga buyurganga o'xshash o'ziga va payg'ambariga ishonishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey Isoga iymon etgan kishilar, Allohdan qo'rqinglar. Allohga va uning payg'ambari Muhammad alayhissalomga iymon etinglar. Sura Hadid 28-oyatning bir qismi. Allah onunğa nazil qilgan kitobga, ya'ni Qur'onga va ilgari Allah nazil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nazil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Bu ilgirki kitoblarning hammasini o'z ichiga oladi. Qur'onni tushirganligi nazzala degan so'z bilan ifodalanadi. Chunki Qur'on bandalarning hayoti turmushidagi ishlarning ehtiyojiga qarab bo'linib tushirilgan. Ammo burunqi kitoblar biroqli tushgan. Ve ilgari Allah nazil qilgan kitoblarga, ya'ni Qur'ondan ilgari nazil qilingan samoviy kitoblarga iymon keltiringlar. Ya'ni burunqi kitoblarni biroqli tushirganligi uchun anzala degan so'zni keltirdi. Kimki Allohni, Allohning farishtalarini, kitoblarini, payg'ambarlarini va oxirat kunini inkor qiladi ekan, u qattiq ozg'on bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. İman etgan, andın kafir bo'lgan, andın iman etgan, andın kafir bo'lgan, andın küfürde ezbeyligen, ya'ni shu küfür bilan o'lgan kishilarni Allah mağfiret qilmaydi va ularni to'g'ri yo'lga, ya'ni jannatga yetaklaydi. Ey Muhammad, munofiqlarga bishorat berginki, ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ular mu'minlarni qo'yib, kafirlarni do'st tutadi. Ular kafirlarning qishidan izzat va qudrat talab qiladi, ya'ni kuffarlarning do'stligidan izzat va g'alaba tilamdi. İzzet ve kudretinin hammasi Allah'a xosdir. Allah kitobda, ya'ni Qur'onda sizlarga nazil qildi ki, sizlar Allohning oyatlarini inkor qilayotgan va masxir qilayotganligini anglagan chaqanglarda ular, ya'ni Allohning oyatlarini masxir qilayotgan kafirlar boshqa paranga kirishmaguncha ular bilan birga o'ltirmanglar. Bo'lmasa gunohda ularga o'xshash bo'lib qolsizlar. Allah haqiqatan munofiqlarning va kafirlarning hammasini oxiratda jahannamga to'playdi. Sura Nisa 137, 138, 139, 140-oyat to'g'risida. Munofiqlarning ahvollari va ularning oqibati to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda iymon etib, ondan uningda yenib olgan, ondan qayta iymonga qaytgan va uningda yana yenib olib, o'lgicha o'zining ozg'unligida davomlashgan kishiga tavba yo'qligidan, shundaqla Alloh taolaning uni kechirmaydiganligidan va u yashayotgan ozg'unlikdan to'g'ri yo'lga chiqadigan bir chiqish yo'li bermaydiganligidan xabar berdi. Ya'ni shuni kufri bilan o'lgan kishilarni Allah mağfiret qilmaydi va ularni to'g'ri yo'lga, ya'ni jannatga yetaklamaydi. İbn Hatim İbn Abbas radhiyallohu anhumaning Alloh taolaning ondan kufrda azbaylagan degan oyatining ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular kufrda azbaylagan degan oyatning ma'nosi haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular o'zlarining kufrligida o'lgichilik davomlashdi. Bu haqda Mujahidmi shundoq deydi: Ey Muhammad, munofiqlarga bishorat berginki, ular qattiq azobga duchor bo'ladi. Ya'ni munofiqlar mushu sifatli kishilardandir. Chunki ular iymon etib, ondan kafir bo'ldi. Shuning bilan ularning dillari pechatlab etildi. Alloh taolo ular mu'minlarni qo'yib kafirlarni do'st tutadi deb sifatladi. Ya'ni ular haqiqatan kafirlarga do'stlikni yoshirin yetkazadi. Va kafirlar bilan birga bo'lsa, haqiqatan biz sizlar bilan birga biz iymon etib qo'yib mu'minlarni mazoq qilamiz deydi.
Allah Taala ularning kafirlarni do'st tutganligini ayblab mundaq deydi. Ular kafirlarning qishidan izzat va qudrat talab qilamdi. Ya'ni kuffarlarning do'stligidan izzat va g'alaba tilamdi. İzzet ve kudretinin hammasi Allah'a xosdir. Allah Taala bütün izzetning sheriki yo'q bir Allah'a ve Allah izzet ata qilgan kishilarga xos ekanligini bildirdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi. G'alba Allohga, Allohning payg'ambariga va mu'minlarga mansub. Lekin munofiqlar g'albining Allohning dushmanlariga emas, do'stlariga mansub ekanligini bilmaydi. Sura Munafiqun 8-oyatning bir qismi. Buningdagi maqsad izzatni Allohning tarafidan izlashga, amal ibodat qilishga, yuzlanishga va dunyo oxiratda g'alabaga erishadigan mo'min bandalarning sifiga qo'shilishga rag'batlantirishdir.